Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindaşlar, anlayatqanlar Muhammed ibn Sulayman Magribi'nin Cemul Fawaid, Hadisler Toplumu namlı kitabı. Biz 3 jilitni oqib tugit bolgandik. İnşallah tövende huzurunlarga 4-nji jilitni sunuşqa başlaymiz. 4-nji jilitda 3571-nji hadisden 4675-nji hadisgacha huzurunlarga sunumuz. Bu kitap burun aytganimizdek Sutuq Buğraxan Ma'arif Neşriyat tarafidan 2010 yılı neşr kılıngan. Bu kitapta tövendeki 15 hadis kitaptan elingan hadisler var. Birincisi Sahih Buhari, ikincisi Sünen Tirmizi, üçüncüsü Sahih Muslim, dördüncüsü Sünen Ebu Davud, beşincisi Sünen Nesai, altıncısı Sünen İbn Mace, yedincisi Muatta Malik, sekizincisi Sünen Darimi, dokuzuncusu Musned Ahmed, 10-ncisi El-Kebir, 11-ncisi El-Tebrani'nin El-Evset, 12-ncisi Tebrani'nin Es-Sagir, 13-ncisi Musned Ebu Ya'la Mevsili, 14-ncisi Musned Bezzar, 15-ncisi Zavadi Rezin. Biz oğugan vaqtda şu kitapta palanında pokonda deplam kitapның ismini dep mangdoq. 3-nji tomның ahırdan başlap hadislerin numarını demedik. Hadisning ravisini ve hadisning metnisini dep manglatmız. Bu kitapningki bu kitapda köp uçraydigan bir qism hadis atalgılarini her qismni başlagan vaqtda dep kelyapmiz. Allah Taala onun paylı ilmini ziyada qilsin. Bu kitapda köp uçraydigan hadis atalgılarini qısqacha tushuntirib o'tgandan keyin hadisning o'ziga boshlab ketamiz inshaalloh. Birinchisi sanad. Sanad deganlik hadisshunosdan toki hadisning tekstiga tutashqich oraliqdagi raviylar zanjiri bo'lib, bu sanad deyiladi. Sahih deganlik birinchidan sanadi muttasil, bir-biriga izchil tutashgan bo'lgan, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan toki hadisshunoschi bo'lgan sanad zanjirining hammasidagi raviy mazkur hadisni o'zidan burunqi raviydan bevosita olgan. Ikkinchidan hamma raviylari balog'at ketgan va aqloshi joyida ixlosmand musulmon bo'lgan. Üçüncüden hamma raviylari hadisni pishiq yod elish yoki yezib qoldirish qobiliyatiga ega bo'lgan. To'rtinchidan hadis shoz bo'lmagan, ya'ni ishonchli bir raviyning hadisi uningdan ishonchliroq yana bir raviyning yoki bir qancha raviyning hadisiga zid bo'lmagan. Beshinchidan hadisning sahihligiga ta'sir etkazadigan biror illat qusur bo'lmagan, ya'ni mazkur 5 shart topilgan hadis sahih deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinadi. Hasan Sahih hadisning barliq shartlari topilgan, faqat 3-nji shart hisoblangan, pishiq yod elish qobiliyati bir oz tuvan bo'lgan raviy tarafidan rivoyat qilingan hadis hasan deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinadi. Sahih va hasan. Agar hadis 2 yoki uningdan ko'p sanadlar rivoyat qilingan bo'lsa, mazkur hadis bir sanadi e'tibori bilan sahih, ya'ni bir sanad e'tibori bilan hasan deganlik bo'ladi. Shunga bundaq hadis bir vaqtda sahih va hasan deyiladi. Navada hadisning sanadi bir bo'lsa, bundaq hadis bir qism kishilar tarafidan sahih, ya'ni bir qism kishilar tarafidan hasan deb qaralgan deganlik bo'ladi. Bu turdagi hadisga amal qilinadi. Zaif. Hasan hadisning shartlaridan birasi topilmay qilib, hasan darajasiga yetolmagan biror har qanday bir hadis zaif deyiladi. Zaif hadislarning darajalari sanatdagi biror raviyning yoki bir qancha raviyning shartiga to'liq loyiq bo'lmasligiga ergashib farqli bo'ladi. Bu turdagi hadis intayin zaif bo'lmasa, bir qism olimlarning qarashicha ma'lum shart asosida amal qilishga bo'ladi. Tafsilot uchun hadis haqida qisqa tushuncha degan temaga murojaat qiling. Intayin zaif hadisning sanadida yoki tekstida uning zaifligiga sabab bo'lgan bir qancha illat topilsa, mazkur hadis intayin zaif deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Biz bu kitobni o'qigan vaqtimizda zaif yoki intayin zaif bo'lgan hadislarni o'qimay atlab o'tib ketdik. Asasen sahih yoki hasan bo'lgan hadislarni o'qidik. Sanadi sahih. Aslida bir hadisshunos bu hadisning sanadi sahih degan bo'lsa, sahih hadisning oldingi 3 shartiga to'liq kafolat qilinganligini, lekin oxirgi 2 shart isbotlashga kafolat qilmaganligini ko'rsatdi. Biroq hadis tadqiqot ilmida tanilgan biror hadisshunos bu hadisning sanadi sahih degan, ammo bundaq deyishning illatini bayon qilmagan bo'lsa, bu holda mazkur hadisning tekstimi sahih bo'lgan bo'ladi. Sanadi hasan. Sanadi sahih hadisning sanadining shartlariga to'shmaydigan, faqat hasan hadisning sanadining shartlariga to'shadigan hadis sanadi hasan deyiladi.
Sanadi zaif. Hadisning sanadida zaiflikka sabab bo'lgan biror illat topilsa, mazkur hadis sanad zaif deyiladi. Sanadi intayin zaif. Hadisning sanadida zaiflikka sabab bo'ladigan bir qancha illat topilsa, mazkur hadis sanadi intayin zaif deyiladi. Biz bu kitobni o'qigan vaqtimizda sanadi zaif yoki sanadi intayin zaif bo'lgan hadislarni o'qimay atlab o'tib ketdik. Muallaq hadisshunosdan toki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamgacha bo'lgan oraliqdagi butun sanad yoki sahobagacha bo'lgan oraliqdagi butun sanad va yoki tabiingacha bo'lgan oraliqdagi butun sanad ko'tarib o'tilib rivoyat qilingan hadis muallaq deyiladi. Aslida bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Ammo Buxoriy va Muslimda kelgan muallaq hadislarda dedi, aytdi degandek keskin lafz bilan kelsa, sahih hadisning hukmi beriladi. Deyildi, aytildi degandek ehtimolli lafz bilan kelsa, unda hadis tekshirilib, ondan baho beriladi. Mursal hadisning sanadida tabiindan ilgirki kishi, ya'ni sahoba tushib qolgan. Ya'ni bir tabiin mazkur hadisni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degenicha o'zi bevosita boshlab ketgan bo'lsa, mundaq hadis mursal deyiladi. Aslida bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Ammo ba'zi shartlar asosida amal qilinadigan mursal hadislar bor. Mu'zal sanatda 2 yoki uningdan ko'p kishi orqa-orqadan tushib qolgan hadis mu'zal deyildi. Bu turdagi hadis zaif hadislarning bir turidir. Shunga biz bu turdagi hadislarni o'qimay atlab o'tib ketdik. Munqati sanat mayli beshidan yoki o'ttirisidan va yoki oxiridan bo'lishdan qat'iy nazar uzilib qolsa, ya'ni oradan biror ravi tushib qolsa, bundaq hadis munqati deyiladi. Bu turdagi hadis zaif hadislarning bir turidir. Mudallas sanatdagi biror ayibning yoshirilib, uning sanadining tashqi holatining chiroyli ko'rsatilishi mudallas deyiladi. Bu turdagi hadis zaif hadislarning bir turidir. Matruk hadisning sanadida yolg'on e'tiqodlikqa bayqilgan biror ravi bo'lib qolsa, bundaq hadis matruk deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Şunu biz o'qigan vaqtimizda mu'zal, munqati, mudallas, matruk hadislarning hammasini, munkar, mustarab, shoz hadislarning hammasini o'qimay atlab o'tib ketdik. Undaqda munkar hadis deganlik, hadisning sanadida ko'p xatolashgan yoki beparvolik qilgan va yoki fosiqlikka oshkorlanib qolgan biror ravi bo'lib qolsa, bundaq hadis munkar deyiladi. Uningdan boshqa yana hadisi zaif birining rivoyati ishonchlik birining rivoyatiga zid bo'lib qolsa-mu, uning hadisi munkar deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Mustarab bir-biridan farqli bir qancha shaklda rivoyat qilingan, ammo daraja kuchi jihatda hamma shakli tanishib qoladigan, lekin mazmuni bir-biriga zid bo'lgan, qaysining kuchli ekanligini ayirib bo'lmaydigan hadis mustarab deyiladi. Bu turdagi hadisni tekshirib, biror rivoyatning yana bir rivoyatning kuchli yoki sog'lom ekanligi bilinsa, amal qilinadi, bo'lmasa amal qilinmaydi. Shoz ishonchlik birining rivoyat qilgan hadisi uningdanmi ishonchlik birining hadisiga zid bo'lib qolsa, bundaq hadis shoz deyiladi. Bu turdagi hadisga amal qilinmaydi. Quddusi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Parvardigori Alloh taolodan bizga rivoyat qilib bergan. Lafzi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga, ma'nosi Alloh taologa oid bo'lgan hadis Quddusi deyiladi. Bu turdagi hadismi hadislarga baho berish qoidasi bo'yicha sahih, hasan, zaif, mavzu qatorliq turlarga bo'linadi. Marfu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga oid so'z yoki ish harakat yoki ma'qullik va yoki biror sifat tasvirlangan hadis marfu deyiladi. Bu turdagi hadismi hadislarga baho berish qoidasi bo'yicha sahih, hasan, zaif, mavzu qatorliq turlarga bo'linadi. Marfu biror sohaga oid so'z yoki ish harakat va yoki ma'qullik tasvirlangan tekst mavquf deyiladi. Bu turdagi rivoyatlarmi hadisga baho berish qoidasi bo'yicha sahih, hasan, zaif, mavzu qatorliq turlarga bo'linadi. Maqtu biror tabiinga yoki uningdan keyingi kishiga oid so'z yoki ish harakat tasvirlangan tekst maqtu deyiladi. Bu turdagi rivoyatlar hadislarga baho berish qoidasi bo'yicha sahih, zaif, mavzu qatorliq turlarga bo'linadi. Muttasil sanadi marfu yoki mavquf holatda tutashgan hadis muttasil deyiladi. Bu turdagi hadislarga baho berish qoidasi bo'yicha sahih, hasan, zaif, mavzu qatorliq turlarga bo'linadi. Yuqorida bayon qilingan mazmunlar hadis ilmiga munosabatli sohalarning asosiy qismini o'z ichiga oladi. Biz faqat o'qirmanlarimizning bilib olishiga tegishli muhim masala va atalg'ularni qisqa tushuntirib o'tdik. Kitobxonlarimizning har bir hadisni o'qish jarayonida shu hadisga berilgan bahoni nazardan saqit qilmasligini va shuningga qarta foydalanishni umid qilamiz. Alloh taoladan bu kitobni dunyo va oxiratimiz uchun foydali qilib berishini chin dilimizdan tilaymiz. 2010-yil Istanbul.
Bismillahirrahmanirrahim. Anlayatqanlar Muhammad ibn Sulayman Maghribining Jammul Fawaid, ya'ni Hadislar to'plum nomli kitobining 4-jildi. Haj safarida to'silib qilish, hajga ulgurolmaslik, fidya berish va shartlikka chiqilish. Abu Davudning rivoyatida Hajjaj ibn Amr al-Ansari radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kimning bir yeri sunib ketsa yoki oqsab qolsa, ihromdan chiqib keyingi yili haj qilsin deganligini rivoyat qiladi. Ikrima mundaq deydi: "Men Ibn Abbos bilan Abu Hurayradan bu to'g'riliq so'ragan edim. U ikkisi Hajjajning rivoyati rost" dedi. Razinning rivoyatida Amr ibn Said Nahaydan mundaq rivoyat qilinadi: "Men umriga ihrom bog'lab, zot shuquq degan yerga kelganda yilon chaqib oldi. Hamrohlarim bu masalani so'raydigan biror kishi uchirtib qolarmiz degan umidda yo'lga chiqdi. Yo'lda Ibn Mas'ud bilan uchrashib qolib, masalani undan so'ragan edi. U qurbonlik qilinadigan mol yoki mol olg'idek pulni Makkaga avassun. Sizlar uning bilan bir kunning ma'lum vaqtini ihromdan chiqish uchun belgilanglar. Qurbonlik mol bo'g'izlangandan keyin ihromdan chiqsin. Ammo kelar yili umrining qazosini qiladi" deb javob berdi. Malikning rivoyatida Sulaymon ibn Yasar mundaq deydi: "Said ibn Uzaba Mahsumi Makka yo'lining bir yerida ihromlik ketib o'tib, ulug'idan yiqilib tushdi va ig'ir zaxmlandi. Shuning bilan yaqin atrofdagi suvning bo'yiga tushganlardan qanday qilish haqida fatvo so'ramoqchi bo'ldi va Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Zubayr, Marvan ibn Hakam radhiyallohu anhumlarni ko'rib, ularga bo'lgan ahvolni aytdi. Ular birdak uning davolanishi va fidya berish kerakligi, agar yaxshilanib qolsa, umr qilgandan keyin ihromdan chiqishi, ondan kelar yili qayta haj qilib, cham yetkidek moldan birini elib kelib qurbonlik qilish kerakligi to'g'risida fatvo berdi." Malikning rivoyatida Ayyub ibn Abu Tamima Sixtiyanidan rivoyat qilinadiki, Basralik bir odam o'z beshidan o'tgan mundaq bir voqeani aytib bergan. Makka qarab yo'lga chiqib, bir yerga borganda putim sinib ketdi. Men ihromdan chiqishga fatvo so'rash uchun Makkaga odam avatdim. Abdullah ibn Abbos, Abdullah ibn Umar va boshqalar Makkada ekan. Ularning hech qaysisi mening ihromdan chiqishimga ruxsat qilmabdi. Shuning bilan o'zim tushgan yerdagi suvning bo'yida 7 oy turib, saqaygandan keyin umr qilib, ondan ihromdan chiqdim. Malikning yana bir rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi: "Haj yo'lida kasal sababini to'sib qolgan kishi Baytullohni tavob qilib, Safa bilan Marva orasida sa'i qilmoqcha ihromdan chiqmaydi. Kiyim kiyish yoki dori ichishga majbur bo'lib qolsa, fidya berib, ondan shunday qilsa bo'ladi." Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Hudaybiya yili Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umr uchun yo'lga chiqib, Hudaybiyaga kelganda Ka'baga kirishdan cheklandi. Shuning bilan chechin tushirdi. Ayollarga yaqinchilik qildi va qurbonlikni bo'g'izladi. Ondan keyingi yili qayta umr qildi." Buxoriyning muallaq rivoyat qilgan yana bir hadisda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Badal, ya'ni qazo haj qilish ihromda turib cheklangan ishlarni qilib, hajni buzgan kishiga vojib bo'ladi. Ammo bir odam o'zra yoki uningdan boshqa ishlar sababidan yo'lda to'silib qolsa, ihromdan chiqadi, lekin yurtiga qaytmaydi. Agar qurbonlik elib kelgan bo'lib, uni Makkaga avatishga amal topolmasa, to'silib qolgan yerida bo'g'izlaydi. Agar Makkaga avatish amali bo'lsa, qurbonligi joyiga, ya'ni Makkaga yetib berib bo'g'izlangan qadar ihromdan chiqmaydi." Razinning rivoyatida Najiya ibn Jundub Aslami dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Mushriklar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni haramda qurbonlik qilishni to'sgan vaqtda, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qashiga kelib, ey Allohning elchisi, qurbonlikni menga qo'shib qo'ygan. Men elib berib Baytullohning yanida bo'g'izlab beray desam, Baytulloh qanday elib borasan deb so'radi. Mushriklar yetib bora olmaydigan jiloqlar orqali elib boraman dedim. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qurbonlikni menga qo'shib qo'ydi. Men qurbonlikni elib berib Baytullohning yanida bo'g'izladim." Malikning rivoyatida kimki dushman tufaylidan yo'l to'silib qolsa, to'silib qolgan yerda qurbonlikni bo'g'izlaydi, chechin tushirdi va ihromdan butunlay chiqadi. Bunda qilishning qazosini qilmaydi. Menga yetishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va sahobalari Hudaybiyada to'silib qolganda Baytullohni tavob qilmay va qurbonlik mollar bo'g'izlangan joyga, ya'ni haramga yetib bormay turib, chashlarini tushirib,
qurbonliqni bo'g'izlab ihromdan butunlay chiqqan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalardan yoki o'ziga hamroh bo'lganlardan hech kimni umrining qazosini qilishga yoki uning faoliyatlaridan biror ishni qaytadan qilishga buyurmagan. Malikning rivoyatida Sulaymon ibn Yasar mundaq deydi: Abu Ayyub Ansari radhiyallohu anhu haj qilish niyatida yo'lga chiqib, Makkaning yo'lidagi Naziya degan joyga borganda minadigan tugunlarni yutirib qo'ydi. Shu sababdan Umar ibn Xattobning yeniga Qurbon hayitining birinchi kuni aran keladi va ahvolni aytdi. Umar radhiyallohu anhu uningga umra qilib, ondan ihromdan chiqqan. Kelar yili umring yer bersa haj qilib qurbonga loyiq qurbonlik qilgan dedi. Malikning yana bir rivoyatida Sulaymon ibn Yasar mundaq deydi: Habbar ibn Asvad Qurbon hayitining birinchi kuni yetib keldi va bu vaqtda Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qurbonlikni bo'g'izlab o'tdi. Habbar: "Ey mu'minlarning amri, biz kunlarni xato sanab, bugunni Arafat kuni, ya'ni Zulhijja oyining 9-kuni deb hisoblabmiz" dedi. Umar radhiyallohu anhu: "Hamrohlaring bilan birga Makkaga borib tavob qilinglar. Qurbonliqinglar bo'lsa, bo'g'izgandan keyin chechinglarni tushirib yoki qisqartib, anni yurtinglar qaytinglar. Kelar yili qayta haj qilinglar va qurbonliq mol elib kelib bo'g'izlanglar. Kim qurbonlik qila olmasa, hajda 3 kun, o'z yurtiga qaytganda 7 kun ro'za tutsin" dedi. Razinning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Alloh taolaning agar dushman yoki kasallik sababidan haj yoki umrini ado qilishda to'sqinlik uchirsanglar, u holda nima o'ng'ay bo'lsa, ya'ni tuga, kala, qo'ydan nimani topa olsanglar, shuni qurbonlik qilinglar degan oyat haqida to'xtalib, tuga, kala, qo'y va o'chkining erkak yoki chisidan iborat 8 turlik moldan qaysini topa olsanglar, shuni qurbonlik qilinglar deganlik bo'ladi degan. Rasulning yana bir rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan yuqorqi oyatdagi nima o'ng'ay bo'lsa degan iboraning ma'nosi haqida so'ralgan edi. U bu iboradan tuga yoki kala va yoki 7 qo'y ko'z tutilgan. Bir tuyoq qo'yni mustaqil qurbonlik qilish men uchun 10 kun ro'za tutish yoki 6 odam bilan birlashib o'zi bilan 7 bo'ladi. Bir tuyaga sherik bo'lishni yaxshiroq deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Abu Layla Ka'b ibn Ujraning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hudaybiya kunlari beşimni pit besib ketgan holda tursam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menimga kelib, "Pitlaring seni qiynayotamdi?" deb so'radi. Men "Ha" dedim. Payg'ambar alayhissalom "Chechingni tushirayotgan" dedi. Ondan mushu vaqtda "Sizlardan kimki kasal, ya'ni chechin tushirsa ziyon qiladigan kasal, yoki beshida illat, ya'ni bosh og'riqi, pitga o'xshash bo'lib beshini tushirmasa, fidya qilish yuzasidan 10 kun ro'za tutsin, yoki 6 miskinga 3 soat sadaqa bersin, yoki biror mol qurbonlik qilsin" degan oyat nozil bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga 3 kun ro'za tutgan yoki 6 miskinga 3 soat sadaqa bergan va yoki nima oson bo'lsa shuni qurbonlik qilgan dedi. Buxoriyning yana bir rivoyatida Ka'b ibn Ujraning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam pitlarning yuzimga tushib ketayotganligini ko'rib, "Pitlaring seni chiqayotamdi?" deb so'radi. Men "Ha" degan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda chechingni tushirayotgan dedi. U vaqtda biz taqiqchi Makkaga kirish niyatida bo'lib, Hudaybiyada ihromdan chiqadiganligimiz aniq bo'lmagan edi. Shuning bilan Alloh taolo fidya berish haqida oyat nozil qildi. Davomi yuqorqi hadisga o'xshash. Muslimning yana bir rivoyatda bir paraq 3 soatdan deyilgan. Buxoriyda Abdullah ibn Maqalning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men Ka'b ibn Ujra radhiyallohu anhuning yanida o'ltirib, uningdan fidya to'g'riliq so'ragan edim. U fidya hukmi menga xos, lekin sizlarga o'rtoq bo'lib nozil bo'lgan. Beşimni pit besib ketgan holda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'i ilib berildim. Payg'ambar alayhissalom meni ko'rib, "Sana yetgan aziyatning bu og'ir yetganini o'ylamabdiman, yoki sana bu qadar aziyat yetganligini o'ylamabdiman. Qurbonlik uchun bir qo'y topa olamsan" dedi. "Yo'q" deb javob berdim. "Undaqda 3 kun ro'za tut, yoki 6 miskinning har biriga yarim soat bug'doy sadaqa qilgan" dedi. Abu Davud'dagi yana bir rivoyatda "Chechimni tushirdim va qurbonlik qildim" deb kelgan. Muslimning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Subaa binti Zubayrning qishig'iga kirib, "Haj qilmoqchimisan?" deb so'radi. U "Shunday qilmoqchi edim, lekin bakli mijozim yo'q" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
Şundaqdımı әди ihram bağlagan və ey Allah, sen meni to'xtatib qo'ygan yerda ihramdan chiqaman deb shartlik niyat qilgan dedi. Subaa u chaqda Miqdodning nikohi edi. Nasoiyning rivoyatida Salim bundoq deydi. İbn Ömer radhiyallohu anhuma hajda shart qo'shishni rad qilib bundoq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnati sizlarga yetarlik emasmi? Kimki to'silib qolib haj qila olmasa, Ka'bani tavob qiladi. Ondan Safa bilan Marvaning aloqini sa'iy qilib bo'lgandan keyin ihromdan butunlay chiqadi. Keyingi yili u odam qayta haj qiladi va qurbonlik mol bo'g'izlaydi. Agar qurbonlik qilishga qurbi yetmasa, ro'za tutadi. Mekke'ga kirish, Mekke'dan chiqish va muhassab degan joyga qo'nish. Tabronining rivoyatida İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makka kirgan chaqda Tan'im degan yerda ikki parcha ihromlik kiyimni almashtirdi. Haysami bu hadisni Tabrani rivoyat qilgan bo'lib, sanadida Ibn Luhay'a ismli arxil baho berilgan biri bor deyilgan. Nasoiyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkaga fathadagi ustunki davondan kirib, chiqishda tuvanki davondan chiqdi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkaga qarab yo'lga chiqqan chaqda Masjid-i Shajarada namoz o'qiydi. Makkadan qaytganda Zulhulayfadagi vadada namoz o'qib, kechini shu yerda o'tkazdi. Abu Davudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Fathi degan Makkaga, Fathili Makkaga, Makkaning yuqori tarafidagi Kadaa degan yo'ldan umra qilgan yili Makkaning to'g'ri tarafidagi Kuda yo'lidan kirdi. Hisham ibn Urva mundaq degan. Urva har ikki yo'ldan kiradi, ammo ko'pincha vaqtda Kuda yo'lini tanlaydi. Chunki Kuda yo'li uning uyiga texim yaqin edi. Buxoriyning rivoyatida Nafi'dan rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq degan. Zulhulayfadagi masjidning o'rnida bir tup samura darxi bor bo'lib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam umra yoki haj uchun safar qilganda shu daraxtning ostida aram oladi. U shu yo'l tarafda yuz bergan biror urushdan yoki umra va yoki hajdan qaytganda Aqiq vodisining ichi bilan yurib, vodidan chiqqandan keyin vodining sharq tarafiga to'g'ri keladigan Shehillikda tugusini cho'ktirib, tong atqicha aram oladi. Aram olgan u yer na hozir toshdan so'nilgan masjidning, na uning ustidagi masjidning qishida emas edi. U yerda vodining chiqish ig'izi bor bo'lib, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma shu yerda namoz o'qiydi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qum yig'ilib qolgan shu yerda namoz o'qigan edi. Keyin kelkin kelib, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma namoz o'qigan yerni tosh tuproq bilan tindirib o'tdi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning nafiqqa aytib berishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ravha tepalikidagi masjidning tuvan tarafidagi kichik masjidning o'rnida namoz o'qigan ekan. Ravha Madinaga qarab yo'lga chiqqanda 2 kunlik yiroqlikdagi bir mahalla. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qigan yeriga belgi qilib qo'yg'achqa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namoz o'qigan yeri sen hozir masjidga kirib namoz o'qigan yerning o'ng tarafiga to'g'ri keladi deydi. U masjid Makka yo'linishiga nisbatan yo'lning o'ng tarafida bo'lib, uning bilan cho'ng masjidning orasi bir tosh etim musofasi yoki shu atrofda keladi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma yana Ravhaning oxirgi tarafidagi tepalikka qarab namoz o'qiydi. U tepelik Makka yo'linishiga nisbatan Ravhaning oxirgi qismi bilan shu tepalikning o'ttirisidagi masjidning tuvan tarafidagi yo'lning bo'yig'icha keladi. Gerçi u yerda bir masjid bino qilingan bo'lsa-mu, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma u masjidda namoz o'qimay, masjidning orqasida va so'l tarafida qoldirib, masjidning qibla tarafiga to'g'ri keladigan eliq tepalikka qarab namoz o'qiydi. U Ravha mahallasidan peshin namozini o'qimayli yo'lga chiqib, eliq tepalikka qarab namoz o'qigan joyga kelib, ondan peshin namozini o'qiydi. Makkadan qaytganda tong yorishdan 1 soat burun
va yoki tong otishga oz qolganda shu yerga kelib qolatdi. Bomdod namozigacha to'xtab orom oladi va bomdod namozini shu yerda o'qiydi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma so'zini davomlashtirib bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ruvaysaga boradigan yo'lning o'ng tarafidagi yo'g'on bir tip daraxtning ostida orom oladi. Yo'lning oldi tarafi toki Ruvaysaning 2 mil birisidagi tepalikgacha so'zilib yotgan va keng ketgan tuzanlik edi. Shoxlari sunib ichiga egilib qolgan bo'lsa-mu, gavdasi yana tik turgan bu daraxtning atrofini qum davullar o'rab turibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Makka ketayotganda Arj degan yerning tuvan tarafiga to'g'ri keladigan suv oqinining bir chetida yo'l bo'yidagi daraxtlarning yanida namoz o'qigan edi. Shu yerdagi masjidning yanidagi qumliq tepalikka chiqsang, u yerda 2-3 qabrning borligini ko'rasan. Qabrlar yo'lning o'ng tarafida bo'lib, ustiga tosh devlab qo'yilgan edi. Nafi bunday deydi. Abdullah ibn Umar havoning issiqligiga qaramay Arj mahallasidagi kun qayrilgandan keyin yo'lga chiqib, peshin namozini shu masjidga berib o'qiydi. Abdullah ibn Umarning aytib berishicha, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yo'lning so'l chetidagi Harsha tog'ining old tarafiga joylashgan daraxtlik o'ymonga tushib orom oladi. Bu daraxtlik o'ymon Harsha tog'ining bir peshiga tutishib ketgan bo'lib, uning bilan yo'lning orasi bir o'q etimi atrofida edi. Abdullah ana shu daraxtlarga yo'lga eng yaqin va eng egiz daraxtlarga qarab namoz o'qiydi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma so'zini davomlashtirib bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Madina tarafdan kelib o'tib, Safravat tepaligidan tushgandan keyin Marru Zahronga eng yaqin jilg'ining ichiga Makka yo'liniga nisbatan yo'lning so'l tarafiga tushgan qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam tushgan yer bilan yo'lning orasi bir tosh etimi atrofida keladi. Uningdan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Zutuva degan yerga tushib, kechini shu yerda o'tkazdi. Tong saharda yo'lga chiqib, bomdod namozini Makkaga kirganda o'qiydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namoz o'qigan yer qiyolikning ustidagi to'pilik bo'lib, hozirgi masjid bino qilingan yer emas, balki uning tuvindagi qiyolik to'pilik edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zi turgan yerdagi tog' bilan Ka'ba tarafdagi egiz tog' eg'izidan qibla tarafga yuz keltirib namoz o'qigan edi. Shunday bo'lganda, keyin shu joyga bino qilingan masjid toshliq to'pilikning bir tarafiga solingan masjidning so'l tarafida qoladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bu masjidning so'l tuvan tarafidagi qora toshliq to'pilikning ustida namoz o'qigan edi. Agar shu toshliq to'pilikdan 10 gaz yoki shu atrofda yer tashlab turib, o'zing bilan Ka'ba tarafdagi tog'ning eg'izidan Ka'ba tarafga qarab namoz o'qisang, dal Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namoz o'qigan yerda o'qigan bo'lasan. Buxoriyning muallaq rivoyat qilgan bir hadisida Ibn Umar radhiyallohu anhuma Zutuva degan yerda qo'nib, tong otganda Makkaga keladi. Makkadan qaytgandimi Zutuvaga borib, shu yerda qo'nadi va Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning shunday qilganligini so'zlab beradi. Buxoriyda Nafi'ning bunday deganligi rivoyat qilindi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma haramga yaqinlashganda talbiya aytishdan to'xtab, Zutuva degan yerda qo'nadi. Bomdod namozini o'qib bo'lgandan keyin g'usl qiladi va Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning shunday qilganligini so'zlab beradi. Muslimning rivoyatida Nafi' bunday deydi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma muhassabda qo'nishni sunnat deb qaraydi va Qurbon hayitining 4-kuni peshin namozini muhassabda o'qiydi. Abu Dawudning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam peshin, asr, shom va xufton namozini Fathada o'qib, kechini shu yerda o'tkazadi va saharda Makkaga keladi. Ravi bunday deydi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma shunday qiladi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bunday deydi. Muhassabda qo'nish haj faoliyatlaridan emas, lekin Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shu yerda qo'nib o'tgan. Muslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha bunday deydi. Abtah Batha degan jilg'ida qo'nish sunnat emas. U safarga chiqish uchun texim muvofiq yer bo'lganligi uchun Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shu yerda qo'ngan. Muslimning rivoyatida Sulaymon ibn Yasar Abu Rafi'ning bunday deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Minadan qaytganda meni Abtahga tushishga buyurmagan edi. Lekin men o'zim u yerga kelib chedir tikdim. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shu yerga tushib qo'ndi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Qurbon hayit kuni attigini Minada turib, "Ata
Bani Kinana varısıga, yani Quraysh müşriklari küfrsiz çoğulturuşun qasamiyat qilishgan o'ringa tushimiz dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu so'z orqali muhassabni ko'z tutgan edi. Chunki Quraysh kafirlari bilan Bani Kinana qabilasi Bani Hashim bilan Bani Abdul Muttalib qabilasiga qarshi ittifoq tuzib, toki u ikki qabila Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni o'zlariga topshirib bermaguncha ular bilan qudbaji bo'lmaslik va ilm berim qilmaslik kelishib qasam ichishgan edi. Muslimning rivoyatida Ala ibn Arzami radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muhojirlar haj faoliyatlarini o'rnab bo'lgandan keyin Makka da 3 kun turdi deganligini rivoyat qiladi. Muslimning yana bir rivoyatida Ala ibn Arzami radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Minadan qaytgandan keyin muhojirning Makka da 3 kun turish haqqi bor deganligini anglagan edim. Uning bu so'zidan xuddi muhojirning undan ortiq turish haqqi yo'qdek ma'ni chiqib turadi." Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhu mundaq deydi: Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma Makkadan ayrilib Qudaydaga kelganda Makkadan xabar keldi. Shuning bilan u orqasiga qaytib Makkaga ihromsiz kirdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah valhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jamul Fawaid hadislar to'plami nomli kitobining haj faoliyatlari bo'limi. Vakolatdan haj qilish va kichik bolaning haj qilishi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bundoq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Fazl ibn Abbasni tugisiga mingashtirib olgan edi. Yo'lda Hasam qabilasilik bir ayol kelib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan fatvo so'radi. Fazl u ayolga qargan edi, u ayolmi Fazlga qarashga boshladi. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Fazlning yüzünü başqarak burab qo'ydi. O ayol: "Ey Allohning payg'ambari, Alloh taolo bandalarga haj ibodatini farz qildi. Dadam tugining ustida o'tira olmaydigan darajada qatib qoldi. Shunga men dadamning o'rniga haj qilsam bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ha, bo'ladi" deb javob berdi. Bu ish vido shajri bo'lgan edi. Ahmadning rivoyatida mundaq deyilgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Fazl ibn Abbasqa: "Ey qarindishimning o'g'li, kim bugun quluqi, ko'zi va tilini Alloh taolo harom qilgan ishlardan saqlasa, uningga mag'firat qilinadi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi: Bir odam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib, "Mening bir hamshiram haj qilishga va'da qilgan edi, lekin haj qila olmay o'lib ketdi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Agar uning ustida qarz bo'lgan bo'lsa, sen uni ado qilamsan" deb so'ragan edi. U odam: "Ado qilatdim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Undaqda hamshiraning Alloh taologa bo'lgan qarzini ado qilgan, chunki uning qarzi ado qilinishga eng haqlidir" dedi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir odamning: "Ey Alloh, Shubrima nomidan buyruqingga bo'ysunib keldim" deganligini anglab, "Shubrima degan kim?" deb so'radi. U odam: "Mening bir tuqqanim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen o'zing uchun haj qilganmiding?" deb so'radi. U odam: "Yo'q" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Avval o'zing uchun haj qil, ondan Shubrima nomidan haj qilasan" dedi. Muslimning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ravha degan yerda bir karvon bilan uchrashib qolib, "Sizlar kim?" deb so'radi. Ular: "Biz hajga ketayotgan musulmonlarmiz. Sen o'zing kim bo'lasan?" deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Men Alloh taolaning elchisi bo'laman" dedi. Karvon ichidan bir ayol kichik bolani Payg'ambar alayhissalomga ko'rsatib turib, "Bu bola hech qilsa bo'lamdi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Bo'ladi, shunday qilsa sangim savob bo'ladi" deb javob berdi. Təşriq günlərində təkbir aytish, Payg'ambar alayhissalomning xutbalari, qancha qatim haj, qancha qatim umr qilganligi va uningdan boshqa faoliyatlar. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Umar radhiyallohu anhu Minadagi chidirining ichida takbir aytdi. Uning ovozini anglagan masjid jamoatimi uning qarshib takbir aytdi. Ulardan keyin bozordagilarmi takbir aytishga boshlaydi. Shunday qilib, Mina jarangliq takbir sadolari bilan zilzila keladi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda
İbn Ömer radhiyallohu anhuma teşrik günleri Minada her namazdan keyin shundaqla mayli to'shakda yoki chidirda bo'lsin, mayli o'ltirgan yoki manganda bo'lsin, ish qilib hammali vaqtda takbir aytadi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Ibn Ömer radhiyallohu anhu ma ikkisi Zulhijja oyining avvalgi 10 kunida bozorlarga chiqib takbir aytadi. Ularning ovozini anglagan boshqalarmi ularga aytishdi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Ibn Ömer va Abu Hurayra radhiyallohu anhuma ikkisi Zulhijja oyining avvalgi 10 kunida bozorlarga chiqib takbir aytadi. Ularning ovozini anglagan boshqalarmi ularga aytishdi. Nasaining rivoyatida Abdurrahman ibn Muaz radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Minada xutba so'zladi. Alloh taolo quloqlarimizni shu darajada eshitgan ediki, biz qonavlarimiz turib, uning nima da'vat qilganini anglay oldik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam jamoatga haj faoliyatlarini o'rgatib, shaytonga tosh etish faoliyatiga kelganda, so'zmoq, rakatga teshidek kichik toshlarni etinglar dedi va muhojirlarni masjid Xayf masjidining oldi tarafiga, ansarlarni masjidning keyin tarafiga tushishga buyurdi. Abu Davudning rivoyatida Abdurrahman ibn Muaz Ansari sahabalardan birining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Minada xutba o'qidi va hammalarni o'zi tushgan, o'zi ko'rsatgan o'ringa tushishga buyurdi. U qiblaning o'ng tarafini ishorat qilib, muhojirlar bu tarafga tushsin dedi. Ondan qiblaning so'l tarafini ishorat qilib, ansarlar u tarafga tushsin, qolganlar mushularni cho'ldab o'rinlashsin dedi. Abu Davudning rivoyatida Hermas ibn Ziyad Bahili mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Qurbon hayit kuni Minada Azba degan tugisining ustida turib jamoat xitob qilayotganligini ko'rdim. Azba Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tugisining ismi bo'lib, uning yana Qasva, Jad'a degandek ismlari bor. Ya'ni bularning hammasi birla tugining ismi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abu Najih dadisi orqali Bani Bakr qabilasining ikki kishining mundaq deganligini rivoyat qildi. Tashriq kunlarining o'ttirlarida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning xutba o'qiyotganligini ko'rdik. Biz uning tegisining yanida edik. Bu Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Minada o'qigan xutbasi edi. Abu Davudning rivoyatida Rafi ibn Amr Muzani mundaq deydi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Minada chashka vaqtida bo'z qechirining ustida o'ltirib xutba o'qiganligini ko'rdim. Ali radhiyallohu anhu uning so'zlarini Iroqdagilarga anlatadi. Ba'zi kishilar o'ltirib olgan, yana ba'zi kishilar o'rib turib olgan edi. Ba'zilarning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Aqabada mundaq deganligini rivoyat qiladi. Zaman Alloh taolo osmon va zaminni yaratgan kundagi iziga tushib aylanishga boshladi. Shubhasizki, Allohning dargohida, ya'ni Allohning kitobi Lavhul Mahfuzda oylarning soni 12 bo'lib, ulardan Rajab, Zulqa'da, Zulhijja va Muharram qatorliq 4 urush qilish harom qilingan hurmatli oylardir. Shubhasizki, osmon va zamin yaratilgandan tortib, qamariy oylarning soni Allohning dargohida, ya'ni Lavhul Mahfuzda 12 dir. Ulardan 4, ya'ni Zulqa'da, Zulhijja, Muharram va Rajab urush qilish harom qilingan oylardir. Bu to'g'ri dindir. Ya'ni mazkur 4 oyda urushning harom qilinishi Allohning to'g'ri dinidir. Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan, Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zingizlarga ziyon solmanglar. Oyni orqa surish, ya'ni urush harom qilingan oyni boshqa bir oyga o'zgartib, yilning 12-ni 13 oyga ko'paytirish kufrni ziyorat qilishdir. Ular bir yili safar ayni alov qilsa, ikkinchi yili Muharram ayni harom qiladi. Ana shu keyinlik surishdir. Ey insonlar, kimda birisining amonati bo'lsa, uni egasiga qaytarsin. Ey insonlar, shayton oxir zamongacha diyoringlarda mavjud bo'lishdan haqiqatan umid uzdi. Lekin u sizlarning kichik gunohlarini ko'zga ilmasliklaringizga rozi bo'ladi. Shuning uchun diningizga yezi bo'lib, kichik gunohlardan saqlaninglar. Tabarani El-Kabir'da Kulsum ibn Jubayr'dan rivoyat qilingan bir qissada mundaq deyilgan. Siffin urushida Ammarni o'ltirgan kishining aytishicha, u Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning Aqaba kuni xutba o'qiganda mundaq deganligini anglagan ekan. Qonlaringlar va mollaringlar bir-biringlarga xuddi sizlarga mushu oy, mushu yer va mush kun
de urush qilish harom bo'lgandek haramdir. Agah bulunlarki, mendin keyin bir-biringlarning gavdalariga chepib, kafir bo'lgan holatda u dunyoga qaytmanglar. Bu qissada yana mundoq deyilgan. U odamningmi ro'shan azg'un odam yo'q. Chunki u odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning anglaydiganini anglab turib, Ammarni o'ldirgan. Tirmizining rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 3 qitim hech qilgan bo'lib, ikkisini hijratdan burun, birini hijratdan keyin umri bilan birga qilgan edi. Payg'ambar alayhissalom bu ajda 63 ta qurbonlik to'gi elib kelgan edi. Qolgan qurbonlik to'gilarini Ali radhiyallohu anhu Yamandan elib keldi. U to'gilarning orasida Abu Jahildan o'l ilingan va burniga kumushaliq silingan bir to'gimi bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu bilan to'gilarni bo'g'izlab bo'lgandan keyin har bir to'gidan bir parcha go'sht pishirilishini topshirdi va pishgan go'shti yeb sho'rpisidan ichdi. Muslimning rivoyatida Qatada rivoyat qildiki, Qatadadan rivoyat qilinadiki, Anas mundoq degan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 4 qatim umra qilgan bo'lib, haj bilan birlikda qilgan umradan boshqasini Zulqa'da ayta qilgan. Ya'ni Hudaybiyadan yoki Hudaybiya zamonida ihrom bog'lab qilingan umra Zulqa'da, ikkinchi yil qilingan qazo umra Zulqa'da, Hunayn urushida ilingan g'animat tarqatilgan chog'da Ji'ronidan ihrom bog'lab qilingan umrami Zulqa'da qilgan edi. Oxirgi umrini haj bilan birlikda qilgan. Tirmizining rivoyatida Muharrish Ka'bi mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ji'rona degan yerdan umraga ihrom bog'lab Makkaga kechida kirdi va umrini tamomlab shu kechida qaytib chiqdi. Shuning bilan kechini xuddi Ji'ronada o'tkazgandek bo'ldi. Ertasi kun qayrilgandan keyin Sarf chilg'isidan o'tib Muzdalifa yo'li bilan yurib ketdi. Shunga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu qatimliq umra hajini ko'pincha kishi bilmaydi. Abu Davudning rivoyatida Muharrish Ka'bining mundoq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ji'ronaga yetib borgandan keyin masjidga kirib, Alloh xohlagan miqdorda namoz o'qidi. Ondan ihrom bog'lab tugisiga mindi va Sarf chilg'isiga qarab yurib ketdi. Madina yo'liga chiqibla xuddi kechini Makkada o'tkazgandek odamdek saharda Makkaga kirib bo'ldi. Malikning rivoyatida Hisham ibn Urva dadasidan rivoyat qilib mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 3 qatim umra qilgan bo'lib, birini Shavval oyida, ikkisini Zulqa'da oyida qilgan edi. Abu Davudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 2 qatim umra qilgan bo'lib, biri Zulqa'da oyida, yana biri Shavval oyida edi. Muslimning rivoyatida Urva ibn Zubayr mundoq deydi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma ikkimiz Aisha radhiyallohu anhaning hujrasining temiga yo'nib o'tirdik. Aisha radhiyallohu anhaning misvaq qilayotganligi anglab turadi. Men, "Ey Abu Abdurrahman, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Rajab oyida umra qilganmi?" deb so'radim. U, "Ha" dedi. Men darhol, "Ey ana, Abu Abdurrahmanning nima deganligini angladingmi?" dedim. Aisha radhiyallohu anha, "Nima deydi?" dedi. Men, "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Rajab oyida umra qilgan da'vatida" dedim. Aisha radhiyallohu anha, "Alloh taolo Abu Abdurrahmanni kechirsin. Allohning nomi bilan qasamki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Rajab oyida umra qilmadi. Ibn Umar hamma umrida uning bilan birga edi" dedi. Ibn Umar Aisha radhiyallohu anhaning so'zlarini anglab tursimi, hech qanday ifoda bildirmadi. Abu Davudning rivoyatida Abu Waqid Laysining bir o'g'li dadasining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning vidolish hajida ayollarga bu hajdan keyingi joyinglar bo'ronlarning ustida bo'lsin. Ya'ni bundan keyin haj qilish sizlarga farz emas, uyinglarda o'ltiringlar deganligini anglagan edim. Ahmad, Bazzar va Mavsili Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollaridan Zaynab binti Jahsh bilan Savda binti Zam'adan boshqa hammasi haj qiladi. Bu ikkisi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shu so'zini anglagandan keyin hech qanday ular bizning o'rnimizdan qo'zg'ay olmaydi. Ya'ni biz qayta haj qilmaymiz, deydi.
İshaq ibn Sulayman özü rivayet qilgan hadisda u ikkisining Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bu ajdan keyingi joyinglar bo'ronlarning ustida bo'lsin. Ya'ni bundan keyin haj qilish sizlarga farz emas. Uyinglarda o'ltiringlar degan so'zdan keyin hech qanday uloq bizni o'z o'rnimizdan qo'zg'almaydi deganligini naql qilgan. Buxoriyning rivoyatida Ibrohim dadasi orqali bo'sining mundaq deganligini rivoyat qildi. Umar radhiyallohu anhu oxir qatim qilgan hajida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollarining haj qilishiga ruxsat berib, Osman ibn Affon bilan Abdurrahman ibn Avfni ularga qo'shib avatgan edi. Buxoriyning rivoyatida Sumama ibn Abdullah ibn Anas mundaq deydi. Anas radhiyallohu anhu uzuq to'lika ortilgan tugisiga minib, ya'ni ayrim tugiga minmay hajga chiqdi. U bexillikdan emas, balki kamtarlikdan shunday qilgan edi. U boshqalarga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuk taq ortilgan tugiga minib haj qilganligini, yuk taq ortilgan boshqa tugisning yo'qligini so'zlab bergan edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Anlayotganlar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jamul Fawaid hadislar to'plam nomli kitobi. Makka va Ka'baning fazilati. Uning hurmatini qilmaslikning harom bo'lishi, Zamzam, u yerdagi azon, Ka'baning yopiqi va suv tarqish haqidagi hadislar. Muslimda Abu Zar radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan zamin yuzida tunji qatim qurilgan masjid qaysi deb so'rasam, u Haram masjidi dedi. Uningdan qolishi deb so'rasam, Masjid Aqsa deb javob berdi. U ikkisining orasida qancha yil farq bor deb so'rasam, u 40 yil dedi. Tirmiziyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hajar Aswad, qora tosh jannatdan tushganda sutdan oqalat edi. Odam bolalarining gunohlari uni qaraytib o'tdi. Tirmiziyning yana bir rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Hajar Aswad haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, qiyomat kuni Alloh uni ko'radigan ikki ko'zi va so'zlaydigan tili bor holat keltirdi. U tili bilan o'zini haq ixlos bilan sevganlarga guvohlik beradi. Tirmiziyning yana bir rivoyatida Ajib mundaq deydi. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan ekan. Ruknul Yamani va maqomi Ibrohim jannatga qizil yoqutlardan ikkisi bo'lib, Alloh taolo u ikkisining nurini o'chirib o'tgan. Agar ikkisining nurini o'chirib o'tmagan bo'lsa, u nur kun chiqish bilan kun peshining orasini yo'ritib o'tgan bo'ladi. Al-Kabirda Tabrani Abdullah ibn Amrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Hajar Aswad osmondan Abu Qubays tig'ining ustiga tushdi. U go'yo xirsaldak oppoq va suvsizlik edi. U yerda 40 yil turgandan keyin Ibrohim alayhissalom qurib chiqqan Ka'baning ulug' qo'yildi. Muslimning rivoyatida Anzala Aslami Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Jenim ilkida bo'lgan zot bilan qasamki, Maryam o'g'li, ya'ni Isa alayhissalom haj yoki umra va yoki har ikkisini birlikda ado qilish uchun Ravha ko'chasida cho'qim talbiya aytadi. Muslimning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Azraq vodisini o'tib ketib, bu qaysi vodi deb so'radi. Hamrohlari bu Azraq vodisi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam men Musa alayhissalomning davondan bom ovoz bilan Alloh taolo talbiya aytib shotqalqini ko'rgandek bo'layotiman dedi. Ondan Arsha davoniga yetib kelib, bu qaysi davon deb so'radi. Hamrohlari bu Arsha davoni dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam men Yunus alayhissalomning puchsiga yongdan to'qilgan to'n kiyib, shulvuri qo'rma qo'ziqdan to'qilgan semiz qizil tugining ustida talbiya aytayotganligini ko'rgandek bo'layotiman dedi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uxlab o'tib qimildab ketdi. Uyg'ongandan keyin, "Ey Allohning elchisi, uyqungda bekmi qimildab ketding? Ilgari bunday bo'lib boqmagan eding" desak, haqiqatan g'alati tush ko'ribdiman. Ummatimdan bir turkum kishi Baytullohga panohni olgan, Quraysh birining sababi bilan Baytullohni chiqib o'tishni ko'zlab yo'lga chiqdik.
Beyza degan joyga kelganda hammasini yer yutib ketibdi dedi. Biz ey Rasululloh, yo'lda boshqa insonlarning bor emasmi deb so'ragan edik. Payg'ambar alayhissalom shundoq ularning orasida bilib turib qasddan chiqqanlar, majburiy chiqqanlar va ular bilan munosabati bo'lmagan yo'lovchilarim bo'lib, Alloh taolo hammasini birlikda bir-biridan farqlashtirdi dedi. Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anhaning mundoq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qo'shin Ka'bani o'ratish niyatida yo'lga chiqib, Bayza degan joyga yetib kelganda, ularning hammasini yer yutib ketdi dedi. Men, ey Allohning rasuli, yer nimishqa ularning hammasini yutib ketdi? Albatta ularning ichida tijoratchilar va ularga munosib odamlar bo'lib qolgan tursa deb so'rasam, ularning hammasini yer yutib ketdi. Keyin ular niyatlariga yarasha tirildirildi dedi. Tirmiziyning rivoyatida Safiya radhiyallohu anhaning mundoq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam insonlar bu uyga davomli urush ochdi. Hatto bir qo'shin Ka'bani o'ratish uchun yo'lga chiqib, Bayza degan joyga yetib kelganda hammasi yerga yutirildi. Ulardan hech kim qutulmaydi dedi. Men, ey Allohning rasuli, ularning orasidagi urush qilishni yoqtirmagan kishilarcha deb so'rasam, u javoban Alloh qiyomatda ularni niyatlariga yarasha tirildirdi dedi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Saffan radhiyallohu anhu mu'minlarning onasi Ummu Salama radhiyallohu anhadan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundoq deganligini rivoyat qildi. Dushmanga qarshi turg'udek kuchi, odam soni va qurol yarog'i bo'lmagan bir xalq Baytullohga kirib panohlanadi. Zo'r bir qo'shin ularga qarshi otlandi. Bu qo'shin Bayza degan yerga yetib kelganda ularni yer yutib ketdi. Ravilardan Yusuf ibn Mahak mundoq deydi. Dal shu kunlarda Sham xalqi Makka qarab kelayotdi. Abdullah ibn Saffan Allohning nomidan qasamki, ular bu qo'shin emas degan. Abu Davudning rivoyatida Shayba ibn Osman Ka'bada o'zining yanında o'tirgan Shaqiqqa mundoq dedi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu sen o'tirgan mush yerda o'tirib, men Ka'baning mulkini faqatlarga taqsim qilib etmoqchi bu yerdan chiqmayman dedi. Men undaq qila olmaysan, ya'ni undaq qilsang bo'lmaydi dedim. U Rasululloh shunday qilaman dedi. Men yana undaq qila olmaysan dedim. U nimishqa deb so'radi. Men chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr radhiyallohu anhu bu mallarni ko'rgan edi, lekin uni chiqarmagan edi. Halbuki ular bu malga sendan bekrak ehtiyojli edi dedim. Buni anglagan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qo'rqunicha Ka'badan chiqib ketdi. Buxoriyning rivoyatida Abu Va'ilning mundoq deganligi rivoyat qilinadi. Shayba ikkimiz Ka'baning ichidagi o'rindiqda o'ltiratdik. U Shayba mundoq dedi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mush yerda o'ltirib, men u yerdagi oltin va kumushning hammasini paqalarga tarqatishni keldim dedi. Men ikki do'stim, ya'ni payg'ambar alayhissalom bilan Hazrat Abu Bakr undaq qilmagan-go desam, u undaqda men o'z kisiga akshaman dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Shurayh Adavi Makkaga qo'shin avatgan Amr ibn Saidga mundoq dedi. Ey Amr, menga ijozat bersang, men sana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Makka fathi bo'lgan kunining aytib aytgan so'zini aytib beray. U so'zlayotganda ikki ko'zim uni ko'rgan, so'zini ikki qo'lqim anglagan va dilim xotirlagan edi. U oldi bilan Alloh taologa loyiq hamdu sana va go'zal madhiyalar aytib, ondan Makkada urush qilishni insonlar emas, balki Alloh taolo harom qilgan. Shunga Alloh taologa va oxirat kuniga iymoni bor har qanday insonning bu yerda qon to'kishi va bu yerning dal-daraxtini kesishi halol emas. Agar bir inson payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga urush qilish ruxsat qilinib ekan-go desa, uningga Alloh haqiqatan o'z payg'ambariga ruxsat qilgan, lekin sizlarga ruxsat qilmadi denglar. Alloh menga kunduzning ozg'ini vaqtida urush qilishga ruxsat qildi. Bugun uningda urush qilishning harom ekanlik hukmi burunqidagi aslab qaytdi. Bu yerga hozir bo'lganlar so'zlarini bu yerda bo'lmaganlarga yetkazsin dedi. Abu Shurayhdan Amr sana nima dedi deb so'ralgan edi. Abu Shurayh mundoq dedi. U, ey Abu Shurayh, men uni sendan yaxshiroq bilaman. Haram masjidi osiylik qilishini, qon davosini qochib ketishini va buzg'unchilik qilgandan keyin qochib ketishini panohiga ololmaydi dedi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo haqiqatan Makkada urush qilishni harom qildi. Uningda urush qilish mendan burun hech kimga halol bo'lmagan, mendan keyinmi hech kimga halol bo'lmaydi. Alloh uni menga faqat kunduzning ma'lum soatida harom qilib berdi.
Uningdan o'tchib kuylanmaydi. Daldarixi kesilmaydi. O hayvonlari va uchirqishlari ürkütüp ötülmeydi. Şişip qalğan narsa ele olinmaydi. İgisiga qaytırıp beriş üçün eliş bunundan müstesna dedi. Men, yani İbn Abbas, ey Allah'ın Resulü, çık bunun sırtı da alal bolsun, biz onu zergerlikte ve öylerimizden doğrusu işiltimiz diyen edim, o çıgını oruş alal dedi. Halid İkrime'nin mundaqtigelikini rivayet kılıdı. O hayvanlarını ve kuşlarını ürkütüp etmesikin nemelikin bilemsen, o ularının saydap turgan yerden qoğulu bitip, saydaqın egerlebiliştir dedi. Ebu Davud'un rivayetinde Abdullah ibn Ubeşi radiyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaqtigelikini rivayet kılıdı. Kimki yavuçılan darıqıdan bir tüp kesse, Allah onu davzaqqa beş taşlaydı. Ebu Davud 5239. hadis. Elbani sahih degan. Buxariyning rivayetida Said ibn Jubayrning mundaqtigeligi rivayet qilindi. İbn Ömer radiyallahu anhumanın putuğu neyzinin uç gelip gitip, putu özengege çaplaşıp kaldı. Men ulugumdan düşüp, onun putunu özengeden acıttı aldım. Bu iş minada bulgan idi. Bu işten haber tapkan Heccac, İbn Yusuf, İbn Ömer'ni yoklap geldi. O emdil söz başlap, sana musibet yetkizgen adamını bilgen bolsak, dep duruşağa İbn Ömer onun sözünü bilip, bana başkası emas, belki sen musibet yetkizdin, dedi. Heccac nime? Ben qandaqsınki sana musibet yetkizdim, dep soradı. İbn Ömer, sen kural götürülmeydiğen bu ulug günde kural götürdün veya kural elip yürüyüş bolmaydiğen aramga kural elip girdin, dedi. Müslim'nin rivayetinde Cabir radiyallahu anhu mundaq deydi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Mekke'de kural götürüş hiç bir onlara halal emas degelikini anlagan edim. Tirmizi'nin rivayetinde Abdullah ibn Adi ibn Amra Zuhri mundaq deydi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin Azvara degan joyda to'xtab, Allohning nomi bilan qasamki, sen haqiqatan Allohning zimindagi eng yaxshi va Allohga eng suyumli joysan. Agar sendan majburiy chiqarilmasam edim, hargiz chiqmagan bo'lardim deganligini angladim. Tirmizining rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkaga xitob qilib, sen meni yaxshi ko'rgan eng go'zal yurtsan. Qavmim meni sendan chiqarib o'tmagan bo'lsa, men senden başka şehirde yaşamam bulatdım, dedi. Tirmizi'nin rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhumanın yanımındaki bilelik rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah, Kurayş halkının ecdatlarına azabını tesdiqan edin. Bunun keyinkilerini mükafatlıgın, yani nimetin ata kılgın, dedi. Malik'nin rivayetinde Muhammed İbni İbran Ensari dadısının mundaq degelikini rivayet kıldı. Men Mekke yolidagi cho'ng bir daraxtning ostiga tushib aramada o'tatdim. Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhu kelib, "Nima sababdan bu daraxtning ostiga tushding?" deb so'radi. Men "Saydash uchun tushdim" dedim. U "Uningdan boshqa maqsad tushmadingmi?" deb so'radi. Men "Yo'q, saydashdan boshqa maqsad tushmadim" dedim. Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhu mundaq dedi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qo'li bilan sharq tarafini ko'rsatib turib, Minadagi ikki tog'ning orasida Sirar ismli bir jilg'i bor. U jilg'ining ichida bir tut daraxt bor bo'lib, u daraxtning ostida 70 payg'ambarning kimlik kesilgan, ya'ni shu yerda tug'ilgan deganligini anglagan edim. Nasai'ning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga zamzam suvi qo'yib bergan edim. U o'rtirib ichdi. Muslimning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge zemzem suyu koyup bergen edim. O örtürüpse içti. O Beytullah'ın qaşidagi vaqtidimi su so'ragan edi. Bir chelak suv ekilib berdim. Razinning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hudaybiya zulsulisi bo'lgan vaqtda Qurayshlik bir odamni Hudaybiyaga zamzam elib kelishga buyurdi. U odam zamzamni elib keldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suvni Hudaybiyadan Madinaga elib ketdi. Tirmizi'nin rivayetinde Ayşe radhiyallohu anha haj kunlarida yanada zamzam suvi elib yuratdi va Peygamber sallallohu alayhi ve sellem'ning shunday qilganligini aytdi. Tabarani al-Kabirda Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Peygamber sallallohu alayhi ve sellem yer yuzidagi suvlarning eng yaxshisi zamzam suvi bo'lib, u
Açqa taam keselge şifa buladı. Yer yüzki sularının en nachiri Əvzirəməvtinin bərhut cılğıski sudur. O xuddi çeketki pütüdək əgir-bügür bulup, ettigini şaqırab baxsa keşkirgiçe qurup gididu. Yani su akmaydı. Tabrani el-Kebir'de Ebu Tüfeyn'in mındaqda gelikini rivayet kıldı. Men İbn Abbas radiyallahu anhumanın biz zemzemni toyğuzğuçı dep ataydık. Çünkü zemzem ballarımızın en yaxşı gızası idi deganligini anlagan edim. İbn Majah'nın rivayetinde Cabir radiyallahu anhu mındaqdaydı. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin zemzem suyu nimeni maqsad qilib içilse, şununla paydalıq buludu deganligini anladım. El-Kebir'de Cübeyr ibn Mut'im mındaqdaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin açqışını Osman ibn Talha'ya tutquzub, bu açqışını məxfi saqlagan dedi. Kabe'nin açqışı şu məxfi saqlanıdı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem qarindaşlar, anlayatqanыңlar Muhammed ibn Sulayman Maghribi'nin Cem'ül Fevaid Hadisler Toplumunun Allah kitabının Həcc faaliyetleri bölümü. Kabe'nin kurulması, bina kılınışı, onun yıkıtılışı ve şununla münasebetli işler. Bukhari'nin rivayetinde Ebu Said Hudri radiyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ya'cuc ve Ma'cuc payda bolğandan keyin həcc ve ömür faaliyetleri davamlaşıdı degan. Abdurrahman Şöbədin mundaq rivayet kıldı. Beytullahni həcc tavabi qilish to'xtamag'icha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Buxoriyning yana bir rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivayet kılındı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana qavmining Ka'bani yanglab salganda İbrahim aleyhisselam salgan vaqtidagi uldun kichiltib salganligini bilamsan dedi. Men, ey Rasulullah, sen onu İbrahim aleyhisselam salgan ulning ustiga qurib chiqmamsan deb so'radim. U qavming kufrdan yanglab qutulmagan bo'lsaydi, albatta shunday qilardim dedi. Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Aisha radhiyallohu anha hadisni Rasulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den anlagan bo'lsa, men Rasulullah Beytullahning hicr tarafdagi ikki burjikini Kabe İbrahim aleyhisselamның qurgan uluğa asasen yasalmaganlık sebebinden silinmagan ekan deb o'ylayman. Buxorining yana bir rivoyatida Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menga agar qavming kufrda yangi ayrilmagan bo'lsaydi, albatta men Ka'bani buzib, uni İbrahim aleyhisselam qurgan uluning ustiga qayta bino qilgan bo'lardim. Chunki Quraysh uni asli o'rnidan kichik qilib silib qo'ygan. Men Ka'baga arqa shikdan birini qo'ygan bo'lardim dedi. Buxorining yana bir rivoyatida Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den etim Ka'baning bir tarafdagi pakartamning ismi. Ka'baga tavami yo'q emasmi deb so'ragan edim. U ha Ka'baga tava dedi. Undaq bo'lsa Qurayshlar uni nimishqa Ka'baga qo'shib etmagando deb so'radim. Iqtisodiy yetishimga shundoq qildi dedi. Men yana uning ishkini nima sababdan uncha egiz qilgando deb so'radim. U qavming Ka'baga o'zlari xohlagan odamni kirgizib, xohlamagani kirgizmaslik uchun shunday qildi. Agar qavming jahiliyatda yangi qo'l uzmagan bo'lsa-edi, Ka'bani chuvib qayta salatdim va etimni Ka'baga qo'shib, Ka'ba ishkini yer bilan tang qilgan bo'lardim. Lekin men ularning dillarining buningga qarshi chiqishidan ansirayman dedi. Yana bir rivoyatda Aisha radhiyallohu anhaning men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hicr Ka'baga tavam emasmi deb so'radim deganligi naql qilingan. Buxorining yana bir rivoyatida Yazid ibn Ruman Urvadan mundaq rivoyat qiladi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Aisha radhiyallohu anhadan "Ey Aisha, agar qavming jahiliyatda yangi qo'l uzmagan bo'lsa edi, albatta men Baytullohni chiqishga buyurib, uningdan chiqaritilgan yerlarni qo'shib, ishkini yer bilan tang qilib soldiratdim. Ondan uning sharq va g'arb tarafiga birdan ishib qo'yg'izatdim" dedi. Mana bu so'zlar Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhumaning Ka'bani yiqitib qaytadan silishiga sabab bo'lgan. Buxorining yana bir rivoyatida Yazid ibn Ruman mundaq deydi. Ibn Zubayr Ka'bani o'rib, uningdan chiqarib o'tilgan yerlarni qo'shib, qayta solgan chaqda men bor edim. U yerdan İbrahim aleyhisselam qo'ygan tugul o'kullardek tashlar chiqqan edi.
Ravilardan Jarir mundaq deydi. Men Yaziddan İbrahim alayhissalom qo'ygan ul qayerda ekan deb so'radim. U "Sana uni ko'rsatib qo'yay" dedi. Men uning orqasidan ijirning ichiga kirdim. U bir yerni ko'rsatib, "Mana bu yer" dedi. Men ijirdan boshlab 6 gaz yerning Kabe'ga tabe ekanligini mo'ljalladim. Muslimning rivoyatida Ataning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Yazid ibn Muaviyaning zamonida Shamliklar Makkaga hujum qilib, Kabe'ga o't qo'yib etdi. Ibn Zubayr taki haj mavsumi yetib kelguncha Kabe'ni sho'pitib tashlab qo'ydi. Uning maqsadi hojlarni Shamliklarga qarshi kuch kiritish va ularga qarshi urush qo'zg'ash edi. Hojlar haj faoliyatlarini tugatib Makkadan qaytadigan vaqtida u hojlarga xitob qilib: "Ey xaloyiq, menga Kabe to'g'risida maslahat beringlar. Men uni o'rib qaytsilib chiqaymi yoki uning buzilib ketgan yerlarini tuzab remont qilib qo'yaymi?" dedi. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhuma menchi bo'lganda Baytullohni chaqmay, uning buzilgan yerlarini remont qilib qo'ygan. İnsanlar musulmon bo'lgan chaqda ko'rgan Kabe'ga, uning shu chaqdagi tashlariga va Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambar qilib avatilgan chaqda bar bo'lgan belgi ishoratlarga chaqilmagan dedi. Ibn Zubayr radhiyallohu anhuma uyinglar kuyib ketsa, uni yangidan yasamoqcha ko'ngillar aram topmaydi-yu. Rabbinglarning uyi kuyib ketsa, qandoq aram topadi? Men Rabbimga 3 kun istixora qilib, ondan qarorimni beraman dedi. Aradan 3 kun o'tdi. Ibn Zubayr Kabe'ni qayta selish qaroriga keldi. Xalq Kabe'ni buzish uchun ustiga chiqqan tunji kishiga osmondan balo tushishidan ansirab, uni qarorini yenish qo'ndidi. Lekin aradan biraylan Kabe'ning ustiga chiqib, toshlarni pastga tashlashga boshladi. Xalq uningga hech nima bo'lmaganligini ko'rib, bas-basda ishga kirishib ketdi va Kabe'ni yer bilan bir qilib qo'ydi. Ibn Zubayr Kabe'ning binosi silinib bo'lguncha qibla bo'lib turish uchun atrofga to'rik tiklab parda tortib qo'ydi. Va men Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning agar bu qavm kufrdan yangi qo'l uzmagan bo'lsa, Kabe'ga hijrdan 5 gaz yer qo'shib, ummatimning biridan kirib, yana biridan chiqish uchun 2 ish qo'ygan bo'lardim. Uning ustiga menda uni qayta silib chiqqidek iqtisodmi yo'q deganligini anglagan edim. Menda bu ishga yetkidek iqtisod bor. Men hech kimdan qo'rqmayman dedi. Ravi so'zini davomlashtirib bundoq deydi. Ibn Zubayr Kabe'ga hijrdan 5 gaz qo'shdi va u yerdan Ibrohim alayhissalom qo'ygan uldan birini o'tirib chiqardi. Xalq u ulni ko'rdi. Ibn Zubayr Kabe'ni shu ulning ustiga bino qildi. Kabe'ning asli uzunligi 18 gaz edi. Uningga keyin qo'shilgan yerni oz ko'rib, yana 10 gaz qo'shib kengaytdi. Ondan biridan kirib, yana biridan chiqish uchun 2 eshik bekitdi. Ibn Zubayr qatl qilingandan keyin Hajjaj ibn Yusuf Abdul Malik ibn Marvonga maktub yo'llab, Ibn Zubayrning Kabe'ning burunqi o'lini Makka xalqidan adil kishilarga ko'rsatib turib, shu ulning ustiga qo'yib chiqqanligini xabar qildi. Abdul Malik uning javob xat yozib, "Biz Ibn Zubayrning qilmish atmishlarining hech biriga sherik bo'lmadik. Uning uzatgan yerini sho'pet qo'ygan. Hech bir ijirdan Kabe'ga qo'shgan yerini elitib, asl o'rniga qaytargan va u ochgan eshikni itib etgan" dedi. Shuning bilan Hajjaj Kabe'ni o'rib, burunqi o'rniga asosan qayta soldi. Muslimning yana bir rivoyatida Abdullah ibn Ubayd mundaq deydi. Haris ibn Abdullah xalifa Abdulmalik ibn Marvanning qishiga elchi bo'lib keldi. Abdulmalik uningga: "Men Abu Hubayb, ya'ni Ibn Zubayrning Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini angladim" degan so'zlari yolg'onmikin deb o'ylayman dedi. Haris: "Undaq emas. Men bu hadisni Aisha radhiyallohu anhadan angladim" dedi. Abdulmalik: "Nima deganini anglading?" deb so'radi. Haris mundaq dedi: "Men Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini anglagan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga shubhasizki qavming Kabe'ning binosini kishiltib soldi. Agar ular mushriklikdan yangi qo'l uzmagan bo'lsa edi, Kabe'ni chuvib, ular tashlab qo'ygan yerlarni qo'shib qayta salatdim. Men bilan kelgin. Men sana ular tashlab qo'ygan yerlarni ko'rsatib qo'yay. Mendan keyin qavming Kabe'ni qayta silib qolsa ko'rsatib qo'yarsan" dedi va menga 7 gazga yaqin yerni ko'rsatib qo'ydi. Valid ibn Ata munolarni qo'shib rivoyat qilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga, ya'ni Aisha radhiyallohu anhaga, men Kabe'ning sharq va g'arb tarafiga yer bilan tanqilib 2 ish qo'yatdim. Qavmingning Kabe'ning ishkini nima uchun yerdan egiz ko'tarib solganligini bilamsan dedi. Yo'q desam, ular cho'ngchilik qilib, o'zlari xohlagan kishilardan boshqalarni kirgizmaslik uchun shunday qilgan.
Agar boshqa bir odam Ka'baga kirmoqchi bo'lsa, ular uni ixtiyora qo'yib beradi-da, u odam peshtaxtdan o'rlab Ka'baga kiray deganda uni ittirib o'tadi. U odam yerga yiqilib tushadi dedi. Abdulmalik Arisqa: "Sen Rasululloh Oysha roziyallohu anhaning mushundoq deganligini anglaganmisan?" deb so'radi. Aris: "Ha" deb javob berdi. Abdulmalik qo'lidagi assi bilan yerni sizib o'ltirib, birdam o'ylanib olgandan keyin Ibn Zubayrning zimmasiga olgan ishiga tegmasam bo'libdi-ekan dedi. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qavmining Ka'baning ishkini nima uchun yerdan egiz ko'tarib tashlaganligini bilamsan deb so'radi. Men, yana Oysha, yo'q desam, ular cho'ngchilik qilib, o'zlariga xohlagan kishilardan boshqalarni kirgizmaslik uchun shunday qilgan. Agar boshqa biri Ka'baga kirmoqchi bo'lsa, ular uni ixtiyora qo'yib beradi-da, u odam peshtaxtdan o'rlab Ka'baga kiray deganda uni ittirib o'tadi. U odam yerga yiqilib tushadi dedi. Muslimning yana bir rivoyatida Abu Qaza'dan mundaq rivoyat qilinadi. Abdulmalik ibn Marvan Ka'bani tavaf qilib o'tib tuyuqsizlar: Allah Taolaning Ibn Zubayrga la'nat qilsin. Allah Taala Ibn Zubayrga la'nat qilsin. Chunki u mo'minlarning onasi Oyshaning nomini yolg'on to'qib, men Oyshadan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning: "Ey Oysha, agar qavming kufrdan yangi qo'l uzmagan bo'lsa edi, men Baytullohni buzib, uningga hijrdan yer qo'shib qaytib solatdim. Chunki qavming Baytullohni asli o'rnining ishlatibdi deganligini angladim" davoldi dedi. Buni anglagan Haris ibn Abdullah ibn Abu Rabi'a: "Ey mo'minlarning amri, bundoq demagin. Chunki men mo'minlarning onasi Oyshaning mushundoq deganligini anglagan edim" dedi. Abdulmalik: "Bu so'zni Ka'bani chiqishdan burun anglagan bo'lsam, Ka'bani buzib etmay, Ibn Zubayr salgan pet qo'yib qo'ygan bo'lardim" dedi. Buxoriyning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Ka'ba Qurayshlar tomonidan bino qilinayotgan vaqtda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan tog'asi Abbos radhiyallohu anhu tosh to'shib berdi. Abbos Payg'ambar alayhissalomga tambilingni selib mo'rangga qo'yib olgan, tosh mo'rang betib ketmasin dedi. Payg'ambar alayhissalom tambilini selib mo'rsi qo'ygandan keyin birdan o'shidan yo'qitib yerga yiqilib tushdi va ikki ko'zi osmonga chekchiyib qarab qoldi. Bir ozdan keyin o'shiga kelib tambilim degunicha tambilini kiyib oldi. Buxoriyning yana bir rivoyatida mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom 5 bo'lib yiqildi. Shuningdan keyin u yalang'och holatda ko'rinib boqmadi. Buxoriyning yana bir rivoyatida Amr ibn Dinar va Ubaydullah ibn Abu Yazidning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zamonida Baytullohning cho'risida hech qanday tam yo'q bo'lib, kishilar Baytullohni cho'rib namoz o'qiydi. Umar radhiyallohu anhu musulmonlarning xalifasi bo'lgandan keyin uning atrofiga tam soldi, lekin u tam pakar edi. Keyin Ibn Zubayr egizatdi. Tabrani al-Awsatda rivoyat qilgan hadis sanadida har xil baho berilgan ikki ravi bor ekan, shunga asoslanib deb kutamiz. Tabranining al-Kabirda rivoyat qilgan hadisida Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu mundaq deydi: Ka'ba ziminidan 2000 yil burun bino qilingan bo'lib, u vaqtda kichikgina oppoq ko'pikdek ko'rinadi. Arishmi u chaqda texsuning ustida edi. Yer shari Ka'baning ostida bo'lib, xuddi qozonga o'xshaydi. Keyin shuningdan yeyildi, ya'ni hozir qaltiq keldi. Haytami bu hadisni Tabarani rivoyat qilgan bo'lib, raviylari sahih hadisning raviylaridir degan. Imom Ahmad va Tabarani rivoyat qilgan yana bir hadisda Abu Tufayl radhiyallohu anhu Ka'baning jahiliyat davridagi bino qilinish ahvolini so'zlab berib, bundoq dedi: Quraysh xalqi Ka'bani chiqib, tog' jilg'lardan mo'rinlarda ko'tarib kelgan toshlar bilan bino qilishga boshladi va egizligini 20 gaz ko'tardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ajyat jilg'isidan tosh ko'tarib kelayotdi. Uning ustida yungdan to'qilgan uzun va tor ko'ynak bor edi. Ko'ynigining bir tarafini mo'rsiga artib qo'ymoqchi bo'ldi. Lekin kiyim kichik bo'lg'achqa avirti ko'rinib qoldi va "Ey Muhammad, avirtni yapqin" degan ovoz keldi. Shuningdan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yalang'och ko'rilib boqmadi. Tabaranining al-Kabirda rivoyat qilgan hadisida Urvaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Ka'baga o't qo'yilgandan keyin yo'g'on bir chaq paydo bo'ldi. Ibn Zubayr radhiyallohu anhu
Agar biringlarning uyi mushundaq bo'lib qolgan bo'lsa, uni yanglab solmoqcha ko'ngillar aram topmaydi, dedi. Hadisning davomi Ataning hadisi, ya'ni 3700-hadis bilan o'xshash bo'lib, yuqorida o'qib bo'ldik. Buning yana mundaq deyilgan. Ibn Zubayr Ka'baning tegini Ibrohim alayhissalom qo'ygan ulg'ich ko'lidi. Lom timirni Ka'baning qaysi tarafidan tiqsa, hamma tarafi tang langshib ketadi. Ibn Zubayr Ka'bani to'liq chiqib, hijrdan azroq yer qo'shib, temini qo'pardi. Ka'baning chiqishdan burun uzunlik 18 gaz edi. Uning qo'shilgan yer yana oz ko'rildi. Ibn Zubayr o'g'illaridan biri. Yana 9 gaz qo'shgan dedi. Uningdan sirt 3 tal tuyruq qo'yildi. Abdulmalik hokimiyatni qo'lga olgandan keyin Ibn Zubayr qatl qilindi. Abdulmalik Ajjazga Ibn Zubayr yangidan ochgan ishkin taqotishni, Ibn Zubayr hijrdan qo'shib qo'ygan yerlarni chiqib o'tib, Ka'baning asli holatiga keltirishni topiladi. Hajjaj Abdulmalikning deganida qildi. Baytullohning bugungi shakli Hajjajning hijr tarafdan eliyotgani hisob qilmaganda Ibn Zubayr qurgan piti turmoqda. Nasaining rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Ka'bani ikki pochqa inchik kelgan habashlik biri xarob qiladi deganligini rivoyat qilgan. Imom Ahmadning rivoyatida Said ibn Sam'anning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhuning Abu Qatadaga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buni so'zini aytib berganligini angladim. Hijri Asvad bilan maqomi Ibrohimning oraliqida bir kishiga bay'at qilinadi. Baytullohni faqat uni buzdiganlarla buzdi. Uni buzdiganlar o'ttirib chiqqanda arablarning aloqat ko'zlanganligidan gap assangmi bo'ladi. Ondan keyin habashiylar, qora tanliklar kelib, Baytullohni qayta yasoqli bo'lmaydigan darajada vayron qilib o'tdi. Uning astidagi boyliqni chiqarib oldiganlarmi ana shu bordir. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Negerlar sizlarga chaqilmasizlar, sizlarmi ularga chaqilmanglar. Chunki Ka'baning boyliqini shadapochoq negerdan boshqa chiqarmaydi deganligini rivoyat qiladi. Imom Ahmad va Abu Ya'laning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu Umar ibn Xattobdan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Makka aholisi Makkadan chiqib ketadi. Nihoyat oz qismini hisob olmaganda Makkadan o'tadiganlar yoki u yerni bildiganlar qolmaydi. Keyin Makka yana odamga liq to'lib, avatlashib ketadi. Yana bir mezgildan keyin kishilar Makkada yana chiqib ketadi va mangu qaytib kelmaydi. Imom Ahmadning rivoyatida Abdullah ibn Amr mundaq deydi: Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini angladim. Haramda zulm qiladigan Qurayshlik bir odam chiqdi. Tarozining bir tarafiga uning gunohlari, yana bir tarafiga barliq inson va jinlarning gunohlari qo'yilsa, uning gunohlari ig'ir besib ketadi. Haysami bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan bo'lib, raviylari Sayyidning raviylaridir degan. Imom Ahmadning rivoyatida Said ibn Amr mundaq deydi: Abdullah ibn Amr hijr, ya'ni yetimning ichida o'ltirgan Ibn Zubayrning qishiga kelib, "Ey Ibn Zubayr, Allohning haramida zulm qilishdan qat'iy saqlan, chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haramda zulm qiladigan Quraysh bir odam chiqdi. Tarozining bir tarafiga uning gunohlari, yana bir tarafiga barliq inson va jinlarning gunohlari qo'yilsa, uning gunohlari ig'ir besib ketadi deganligini anglaganligimga guvohlik beraman" dedim. Ibn Zubayr: "Ey Ibn Amr, sen shu kishi bo'lib qolmaslikka diqqat qilgin, chunki nurg'un kitob o'qiding, ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning suhbatlariga daxil bo'lding" dedi. Abdullah ibn Amr uning javoban: "Men seni guvohlikka tortamanki, shu topda men jihad qilish uchun Sham qarab yo'lga chiqdim" dedi. Haysami bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan bo'lib, raviylari Sayyidning raviylaridir degan. Imom Ahmadning yana bir rivoyatida Saq ibn Said dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma Ibn Zubayrning qishiga kelib, "Ey Ibn Zubayr, Alloh taolaning haramida haddidan eshib zulm qilishdan saqlangan. Chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shubhasizki haramda Quraysh qabilasidan bir zolim chiqdi. Uning gunohlari barliq insi jinning gunohlarini besib tushidi deganligini angladim" dedi. Ibn Zubayr: "Sen shu kishi bo'lib qolmaslikka tirishgan" dedi. Haysami bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan bo'lib, raviylar ishonchlidir degan. Imom Ahmad va Bazzarning rivoyatida
Osman ibn Affan radhiyallohu anhu qo'rshoqqa chiqib qolganda Abdullah ibn Zubayr uningga: "Men sana isil tugularni tayyorlab qo'ydim. Shu tugular bilan Makka ketishni xohlamsan? Xohlaganlar sen bilan birga ketsa bo'ladi" dedi. Osman radhiyallohu anhu: "Yo'q, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Makkada Quraysh qabilasidan Abdullah ismli bir katta va zulm bilan o'tirg'i chiqdi. Uning gunohlari barliq inson va jinlarning gunohlarining yarmiga teng keldi deganligini anglagan edim" dedi. Haysami bu hadisni Imom Ahmad rivoyat qilgan bo'lib, raviylar ishonchlidir. Bu hadisni Bazzarim rivoyat qilgan degan. Bazzarning rivoyatida Oisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men Ka'bani o'rishib kelgan pil qo'shinining qo'mondoni bilan pil boquvchisi ikkisining ko'r va palach holatda Makkada tilanchilik qilayotganligini ko'rdim. Bazzarning yana bir rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Xayf masjidida 70 payg'ambarning qabrisi bor deganligini rivoyat qilgan. Ahmad, Tabarani va Bazzarning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qabristonlikning endi o'tib ketib, qo'li bilan qator ketgan qabrlarni ishorat qilib turib, bu nima degan ratiq qabristonliqqa degan edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah va alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Maqribining Jam'ul Fawaid hadislar to'plami nomli kitobining haj faoliyatlari bo'limi. Madinaning fazilati, haram ekanligi va shuningga munosabatli masalalar. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Madina haramdir. Kim uningda bidat paydo qilsa yoki bidatchini o'z panohiga olsa, uningga Allohning, malaikalarning va butun insonlarning la'nati bo'ladi. Qiyomat kuni uning farz yoki nafl ibodatlarining hech biri qabul qilinmaydi. A'mashdanmi mushuni o'xshash rivoyat qilingan bo'lib, uningda qiyomat kuni degan ibora kelmagan va mundaq bayon qilingan: Musulmonlarning hammasi amonlik berish huquqiga ega bo'lib, eng to'g'ri tabiatdagi musulmonmi boshqalarga amonlik bera oladi. Kim bir musulmon bilan bo'lgan ahdini buzsa, uningga Allohning, malaikalarining va butun insonlarning la'nati bo'lsin. Qiyomat kuni uning farz va nafl ibodatlaridan hech nima qabul qilinmaydi deyilgan. Abu Davudning rivoyatida Abu Assan Ali radhiyallohu anhudan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuqoridagi hadisining davomida yana mundaq deganligini rivoyat qiladi: Madinaning o'tcho'pi o'rilmaydi. U hayvonlari va qushlari urkitib o'tilmaydi. Yutib ketgan narsani ikkisi qaydirib berishdan boshqa maqsadda ilolishga bo'lmaydi. Urush qilish uchun qurol ko'tarish yoki dal-daraxtlarni kesishga bo'lmaydi. Ammo tugini o'tlatishga bo'ladi. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Zayd radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qilgan: Shubhasizki, İbrahim alayhissalom Makkani harom cheklangan rayon deb chakarladi va uning uchun duo qildi. Buxoriyning yana bir rivoyatida mundaq deyilgan: İbrahim alayhissalom Makka uchun duo qildi. İbrahim alayhissalom Makkani harom deb chakarlagandek, menmi Madinani harom deb chakarladim. İbrahim alayhissalom Makkaga duo qilgandek, menmi Madina xalqining o'lcham tarozilarining barakatiga duo qildim. Muslimning rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: İbrahim Makkani harom deb chakarlagandek, menmi Madinaning ikki soyliqi orasini harom deb chakarladim. Ravi mundaq deydi: Birarimizning qo'lida qanti bo'g'ilgan qush ko'rib qolsa, Abu Said uni tortib olib qo'yib o'tdi. Muslimning rivoyatida Amir ibn Said mundaq deydi: Dadam Said ulug'iga minib, Aqiq degan yerdagi sariga yetib borganda, bir qulning daraxtga kesayotganligini yoki daraxt burmoqlarini qiqayotganligini ko'rib, uning qo'lidagi narsani tortib oldi. U saroydan qaytib kelayotganda, qulning xo'jayinlari uning qo'llaridan elib olgan narsalarni ularga yoki qulga qaytarib berishni so'ragan edi. Said: Rasululloh menga g'animat qilib bergan narsani qaytarib berishdan Alloh saqlasin deb ularning talabini rad qildi. Abu Davudning rivoyatida Tav'amaning azodgardisi Salih Saidning azodgarisidan mundaq rivoyat qiladi: Said ibn Abu Waqqas
Medinelik bir qulning Madina daraxtlarini kesayotganligini ko'rib, narsa keraklarni tartib oldi va uning xo'jayiniga mundaq dedi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Madina daraxtlarini kesishini cheklab, kim Madina daraxtlarini kesganlarni tutib olsa, uning narsa keraklarini tartib olsin" deganligini anglagan edim. Abu Davudning yana bir rivoyatida Sulaymon ibn Abu Abdullah mundaq deydi: "Men Sa'd ibn Abu Waqqasning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaning haram deb chaqirilgan doirasida o'g'layotgan bir qulni tutib olib, uning kiyim-kechaklarini soldirib olganligini ko'rdim. Uning xo'jayinlari Saidning kiyimlarini qaytarib berishni so'ragan edi. U javoban: "Shubhasizki, Allohning Rasuli sallallohu alayhi vasallam bu yerni haram deb chaqirdi va kim Madinada o'g'lagan birini tutib olsa, uning kiyimlarini soldirib olsin" dedi. Shuning uchun Rasululloh menga halol qilib bergan g'animatni sizlarga qaytarib bermayman. Agar xohlasanglar, olgan narsamning pulini to'lab beray dedi. Abu Davudning yana bir rivoyatida Jabir ibn Abdullah payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qildi: Rasulullohning chegarasi ishdagi daraxtlarning yapirmoqlarini qiqishqa, shoxlarini kesish bo'lmaydi, ammo yengil irg'itishga bo'ladi. Muslimning rivoyatida Mahrining ozodgardisi Abu Saiddan mundaq rivoyat qilindi: Madinani qurg'oqchilik va qahatchilik bosib ketgan bir yili Abu Said Xudri radhiyallohu anhuning qishig'i kelib, "Mening bolalarim ko'p, qiyin ahvolda qoldik. Shunga bola chaqamni palonchi yezga o'tkib ketmoqchi bo'lyapman" dedim. Abu Said menga: "Undaq qilma, Madinadan ayrilma. Bir qatim biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan yo'lga chiqdik." Ravi mundaq dedi: "Yodimni qilishicha, Abu Said Usfan degan yerga yetib kelganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qancha kechib turdi" dedi. Aramızdan ba'zilar: "Allohning nomi bilan qasamki, bizning bu yerda hech qanday ishimiz yo'q. Bola chaqalarimiz aroqimizda, ya'ni Madinada qoldi. Ularning ahvolidan xavotirlanyapmiz" deyishdi. Bu gap payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazilgan edi. U ajoyib hadis gaplarni anglayapman-ku. Dinim ilkida bo'lgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar xohlasanglar, to'gamning tayyorlanishini buyurayman, toki Madinaga yetib borguncha uning yukini tushirmayman. Ya'ni Madinaga borguncha tugidan tushmayman dedi. Arqadallah: "Ey Alloh, İbrahim alayhissalom Makkaning cheklariga rioya qilib, uni haram deb chaqirdi. Menmi Madinaning ikki tig'ining orasini cheklariga rioya qilib, haram deb chaqirlayman. U yerda nahaq qon to'kilmaydi. Urush uchun qurol ko'tarilmaydi. U yerdagi dal-daraxtlarning hurmoqlari mol chorvalarining qo'rsiqini to'yg'usidan boshqa maqsadda qilmaydi. Ey Alloh, Madinamizni barakatli qilgin. Ey Alloh, savob va mutlarimizga, ya'ni tarozi mezonlarimizga barakat ato qilgin. Ey Alloh, savob va mutlarimizga barakat ato qilgin. Ey Alloh, Madinamizga barakat ato qilgin. Ey Alloh, har bir barakatga ikki barakatni qo'shib ihson qilgin" deb duo qilib, "Jinim ilki bo'lgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Madinaning har bir bog' va yo'l ig'izlarida ikkidan farishta bor bo'lib, sizlar qaytib borguncha ular uni, ya'ni Madinani qo'llab turadi" dedi. Ondan atrofdagilarga "Yo'lga chiqinglar" deb buyruq qildi. Biz qo'zg'alib Madina qarab yo'lga chiqdik. Allohning nomi bilan qasamki, biz Madinaga kirib, yuklarimizni tushirmay, Bani Abdullah ibn G'atfan qabilasining tuyuqsiz hujumiga uchradik. Halbuki ularning Madinaga bundan burun hujum qilishga hech qanday sabab yo'q edi. Muslimning rivoyatida Amir ibn Said tadsidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Men Madinaning ikkisining orasidagi dal-daraxtlarning kesilishini va o hayvonlarning o'ldirilishini harom qildim. Agar kishilar bilsa edi, ular uchun Madina eng yaxshidir. Kimki Madinani o'z rag'bati bilan tashlab ketadi ekan, Alloh uning o'rniga uningdan yaxshi birini Madinaga yerlashtirdi. Kimki Madinada qiyinchilik va acharchilik sabr qilsa, qiyomat kuni men uning shafoatchisi va guvohchisi bo'laman." Amir ibn Said ibn Abu Waqqas tadsidan rivoyat qilgan yana bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuqoridagi o'xshash deganligi, oxirida yana kimki Madina xalqiga yomonlik qilish niyatida bo'lsa, Alloh uni jahannamning o'tida xuddi qo'g'ishini o'tda yoki tuzli suvda eritgandek eritib o'tadi deganligi naql qilingan. Muslimning yana bir rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Shunday bir zaman keladiki, kishi urug' tuqqan va yaqinlariga yuringlar, Madinadan chiqib o'zaro alovatga erishaylik" deydi. Agar ular bilsa edi, Madina ular uchun eng xayrlidir. Jinim ilkida bo'lgan Allohning nomi bilan qasamki, Madina xalqidan kim Madinani tashlab chiqib ketar ekan,
Allah Taala onun orniga Madinaga uningdan yaxshi kishini yerlashtirdi. Bilib qo'yinglarki, Madina temirchining ko'rigiga o'xshaydi. Temirchining ko'rigi temirdagi dotni chiqarib tashlagandek, Madinamo o'zining ichidagi yomon odamlarni chiqarib tashlamaguncha qiyomat qoyim bo'lmaydi. İmam Ahmed'nin rivayetinde Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq degelikini rivayet kıldı. Kim Medine halkını korkutsa, mening yurkimni korkutgan hesaplanadi. Tabarani'nin Al-Awsat ve Al-Kabir'da olgan rivayetinde Ubada ibn Samit radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq degelikini rivayet kıldı. Ey Allah, kim Medine halkıga zulüm kılsa ve korkutsa, Senim onu korkutqin. Onunğa Allah'ның, mələikələrinin və bütün insanların lənətləri bolsun. Onun fərz və nəfil ibadətləri qəbul qılınmaydı. Buxarinin rivayətində Cabir radiyallahu anhudan mundaq rivayət qılındı. Bir bədavi özünün İslam'a kirganligini bildirib, Peyğəmbər sallallahu alayhi və sallamga bayat qıldı. Ertesi bezgekki giribtir bolğanlıq kilib, bəyitimni qaytırıb bergen deb tələb qıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun telefonu 3 qatim rad qilgandan keyin Madina temirchining ko'rigiga o'xshash bo'lib, o'zidagi askalarini tozalab, yaxshilarni ayirib qoladi dedi. Buxariyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men Yesrib deb atiladigan, barliq shaharlardan ustun keladigan, insonlarni xuddi temirchining ko'rigi temirning disini tozalagandek tozalaydigan shaharga hijrat qilishga buyurildim. Bu Medine şehridir. Tirmizi'nin rivayetinde İbn Ömer radıyallahu anhuma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini rivayet qildi. Kim Medine'de ölüşü amal qila olsa, Medine'de ölsün. Yani Medine'de yaşasın. Çünkü men o şehirde ölgen kişiye şefaat qilaman. Malik'nin rivayetinde Malik radıyallahu anhu Yahya ibn Said'nin mundaq deganligini rivayet qildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de o'ltirdi. U o'ltirgan yerning qishida bir qabr ko'lini atatdi. Bir odam qabrga qarab, "Mü'minning atadigan joyi nimasiga yomon" dedi. Buni anglagan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Yomonlik qilgan gap qilasan?" deb so'radi. U odam, "Ey Rasululloh, men qabrni ko'z tutmadim, balki Alloh yo'lida shahid bo'lishning bu yerda yetishdan xayrlikroq bo'lganligini maqsad qildim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Alloh yo'lida shahid bo'lishdan afzal o'lim yo'q" dedi. Ondan Medine'ni ko'z tutgan holda 3 qatim men qabrimning yer yuzi ichida faqat mush yerda bo'lishini bek marzu qilaman dedi. Buxariyning rivoyatida Zayd ibn Aslam dadasidan Umar roziyallohu anhuning "Ey Alloh, menga yo'lingda shahid bo'lishni nasib qilgan, shundaqla o'limimni payg'ambaringning shahrida qilgan" deb duo qilganligini rivoyat qilgan. Yana bir rivoyatda bunday deyilgan: Hafsa radhiyallohu anha bu qandoq bo'ladi deb so'ragan edi. Umar radhiyallohu anhu Alloh xolasa buni menga nasib qiladi, yana menga shahidlikni beradi dedi. İmam Ahmedning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib kelganda Madinada vabo kelsa yomg'ir ketib ekan. Madinaliklarning qizitma kesligi duchor bo'lganligi bildirildi. Abu Bakr ve Bilal radıyallahu anhumalarmı vabaga giriptir bo'ldi. Dadam Abu Bakr radıyallahu anhu kesel bulup qo'ygan chog'da mundaq deydi: "Ger astan her kishi so'rar aman esellik, va lekin bakmu yaqindir anga o'lim kesellik." Bilal radıyallahu anhu mundaq deydi: "Ah, qo'narmanmu ajiba yana bir kecha, ashu chig' va sumbul qizargan dalada, ah İçermemmu suğlarıydım bir gün, görmemmu Şam nefil tağları buyuda." Şam ve Tafil Mekke'deki 2 toprak. Bilal yana, "Ey Allah, Utbe ibn Rabi'a, Şeybe ibn Rabi'a ve Umeyye ibn Halaf qatarlıq kafirlar lanat qılgan" deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularning azaplarından xabar tepib, "Ey Allah, Medine'ni bizga Mekke'dek, hatta onundan bekrak suyumliq qilib bergin. Ey Allah, Medine'nin avasını sap qılgın, Medine'nin ölçüm tarazlarida bizga barakat ato qılgın, Medine'deki vaba kesilini Ju'faga ko'chirgin" deb duo qildi. Ravi mundaq deydi: "Ju'fada tug'ilgan balaga ketmay turibla tepkislik giribtir bo'lib o'lib ketdi." Buxariyning rivoyatida Bilal 2 beytdan keyin "Ey Allah, Şeybe ibn Rabi'aga va Umayya ibn Halafga la'nat qilganki, ular bizni o'z yurtimizdan vabo kesili bor yerga qo'yib o'tdi" deb duo qilgan.
Ondan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem: "Ey Allah, Mekkeni bizge suyumluk kılgan edin. Medineni şundaq suyumluk kılgan. Hatta onundan bekerek suyumluk kılgan. Ey Allah, tarazi mizallarımızı berkatip kılgan. Medinenin avasını biz için sap kılıp bergen. Onundaki tepkisini cöfaya köçürgen" dep dua kıldı. Ayşe radhiyallahu anha mundaq dedi: "Biz Medine'ye kelgende Medine yeryüzü yokulmak kesel en kang yamırgan yer eken. Buthan çılgısının suyu yep-yeşil rangda akatdı. Yani suyun rengi ve təmi buzulup ketken idi." Malik'nin rivayetinde Ayşe radhiyallahu anha Amir ibn Quhayr'ın mundaq beyt okuldığını rivayet kıldı. "Ölmey durup göründü gözümge ölüm, korkunçak görüdü kündemin ölüm." Buxariyning rivayetinde Enes radhiyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq degelikini rivayet kıldı: "Ey Allah, Mekke'ye ata kılgan berketinin iki esini Medine'ye ata kılgan." Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'nun mundaq degeliki rivayet kılındı: "Kişiler meyvelerinin baş burnunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldığı ilip geletdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meyvelerini kuluğa ilip: Ey Allah, meyvelerimiz berketlik kılgın, Medine şehrimizin berket ata kılgın, tarazi mizanlarımızı berketlik kılgın. Ey Allah, şübhesiz ki İbrahim aleyhisselam senin kulun, dostun ve peygamberindir. Ben mi senin kulun ve peygamberin? İbrahim aleyhisselam sana Mekke'nin menfaati için dua kıldı. Ben mi sana onun duasının okşunu Medine'nin menfaati için kılman ve Mekke'ye ata kılganının yani bir esini Medine'ye ata kılsan tilayman" dep dua kıldı. Ondan meyve ikisinin en küçük oğlunu çağırıp dua kılıngan meyvelerini şununla beretti. Buxariyning rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen: "Medine'nin yol eğizlerinde perişler var. Şuna Medine'ye vaba ve deccal kirelmeydi." Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen: "Mesih Deccal şerq taraftan çıkıp Medine'ye girmekçi boladı ve Uhud dağının arkasına düşüdü. Ferişler onun yüzünü şantırıp buraydı da o aşırı alak boladı." Buxariyning rivayetinde Ebu Bekir radhiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen: "Mesih Deccal'ның korkusu Medine'ye kirmeydi. Çünkü o zamanlarda Medine'nin 7 dervası bulup her bir dervazda 2 ferişte boladı." Buxariyning rivayetinde Enes ibn Malik radhiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degen: "Deccal'ның yeryüzüde Mekke ve Medine'den başka destinge yer kalmaydı. Çünkü perişler yol eğizlerde qatar tizilip bu iki şehrini qo'daydi. Ondan Medine öz halkı bilan 3 qatim tevrip ketidi. Neticede Allah barliq kafir ve munafiqni sirtqa Deccal'ның arkasına çıkarıp ötüdü." Müslim'nin rivayetinde Enes radhiyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuqoridagi o'xshash hadis so'zlab bergan ve yana mundaq degan: "Deccal Jurf sorluqqa kelib, Chidir uylarini qurdi. Ondan barliq munafiq er ayol uning oldiga chiqdi." Tabarani al-Awsatda mundaq rivayet qildi: Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu mundaq deydi: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem: Ey Medine halkı, qutuluş gününü yad etinglar" dedi. Ve bu sözün 3 qatim tekrarladı. Ular: "Ey Resulullah, qutuluş günü degen nima?" deb so'radi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem: "Deccal subab çağı kelip düşüdü. Medine'nin barliq ayol kafir, mushrik ve munafiqlari onun çağırqaga avaz qo'shib Medine'den qışa chiqdi. Shundala müminler ulardan qutuldi. Ana shu kun qutuluş günüdür" dedi. İmam Ahmed Deccal'ның aldığı çıqıdığanlarının köprek ayollardır degan ibarəni qo'shib rivayet qilgan. Müslim'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'nun aytishicha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin öylere İhab yoki Yahab degan yerga yetib boradi degan. Buxariyning rivayetinde Sa'd ibn Musayyab Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini rivayet qilgan: "Medine halkı Medine'ni yaxshilik ustida tashlab ketadi ve Medine'de uzuq izlab yurgan yetuk hayvan ve qushlardan boshqa hech nima qolmaydi. En ahırda toplanılan Muzaynalik 2 podaş çıkıp Medine'ye barmoqchi bo'ladi. O ikkisi qo'ylarni aydigan peti yetib keladi ve Medine'nin adamsiz qolganligini ko'radi. Ular vada davına barganda yerga düşüp öldü." Malik'nin rivayetinde Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan mundaq rivayet kılındı: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine en yaxshi vaqtda terk etildi.
Ahvol shu darajaga berib yetib bordi-ki, it bo'rilar masjidga kirib, uning to'riklariga yoki munbarga siyib qo'ydi dedi. Sahobalar: "Ey Rasululloh, u chaqda meyvelar kimga qoladi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam javoban: "Yovvoyi hayvon va qushlar qoladi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Xuddi yilon usiga yig'ilgandek, imonmu Madinaga yig'iladi." Muslimning rivoyatida Jabir ibn Samura radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqatan Alloh Madinani Toba, pak shahar deb atadi deganligini anglagan edim. İmam Ahmad ve Ebu Ya'la'nın rivayetinde Bara ibn Azib mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimki Medine'ni Yesrib deb atsa Allah'tan kechirim so'rasin, chunki uning ismi Tabedir. Uning ismi Tabedir dedi. Rezilning rivayetinde Saidning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk g'azosidan qaytganda urushga chiqmay Medine'da qolib qolgan bir bo'lik mu'minlar uni kutish uchun oldiga chiqdi. Yo'ldan changtuzdan ko'tarilib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hamrohligidagi ba'zi kishilar burunlarini etib oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuzini etib olgan narsani qayirib o'tib, "Jinim ilkida bo'lgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Madinaning changtuzini har qanday kasalga shifo bo'ladi" dedi. Ravi mundaq deydi: "Mencha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mo'xo kasali bilan oq kasalni ko'z tutgan bo'lishi mumkin." Malikning rivoyatida Abdurrahman ibn Qasim mundaq deydi: Ömer ibn Xattobning ozodgarisi Aslam menga mundaq so'zlab berdi. Makkaning yo'lida ketib o'tib, Abdullah ibn Ayyash Mahsumiyni yo'qlab o'tdim. Uning yanidagi xurmo sharbatini ko'rib, Ömer ibn Xattob bu sharbatni bakmi yaxshi ko'rdi dedi. Ayyash yo'g'on qochidan biriga sharbat to'ldirib, Ömer radhiyallohu anhuga olib keldi. Hazrat Ömer qochini qo'liga olib, burniga yaqinlashtirdi-da, beshini ko'tarib, "Isil sharbat ekan" dedi va ozroq ichib, o'ng tarafidagi odamga berdi. Abdullah ibn Ayyash Mahsumi qaytmoqchi bo'lib orqaga burilgan edi. Hazrat Umar uni chaqirib, "Sen Makkaning Madinadan xayrlikroq ekanligini aytdingmi?" deb so'radi. Abdullah, "Men Makkaning Alloh taolaning harami ekanligini, Allohning u yerning bexatar yo'q qilganligini va Allohning uyining shu yerda ekanligini aytdim" dedi. Umar ibn Xattob, "Men ulug' Allohning uyi va harami to'g'riliq gap qilmadim. Sen Makkaning Madinadan xayrlikroq ekanligini aytdingmi?" dedi. Abdullah, "Men faqat Makkaning Alloh taolaning harami ekanligini, Allohning u yerni bexatar yurt qilganligini va Allohning uyining shu yerda ekanligini aytdim" dedi. Umar radhiyallohu anhu yana, "Men ulug' Allohning uyi va harami to'g'riliq gap qilmadim" dedi. Abdullah orqasiga burilib chiqib ketdi. İmam Ahmad ve Tabarani'nin rivayetinde Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Madina haqiqatan yomg'ir oz yog'gan yer deganligini angladim. Bu vaqt shayx bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuh. Muhterem qarindoshlar, anglayotganlar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning hadislar to'plami Jamil Sagaid nomli kitobining ayj faoliyatlari bo'limi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning masjidi, uni ziyorat qilishning fazilati va Madinaning belgilik o'rinlari. Tirmiziyning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Faqat buni 3 masjidni ziyorat qilish yoki ularda namoz o'qish uchun safarga chiqiladi. Ular Masjid-i Haram, mening bu masjidim va Masjid-i Aqsa. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Mushu masjidimda o'qilgan bir namoz Haram masjididan boshqa har qanday masjidda o'qilgan 1000 namozdan afzaldir." Muslimning rivoyatida buni ibora qo'shib naql qilingan. Chunki men payg'ambarlarning oxirgisiman. Mening masjidimmi masjidlarning oxirgisidir. İmam Ahmedning rivoyatida Abdullah ibn Zubayrdan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Mening bu masjidimda o'qilgan bir namoz
Mescid-i Haram'dan başka mescidlerde okulan mıng namazdan afzaldır. Mescid-i Haram'da okulan bir namaz bu mescidimde okulan 100 namazdan afzaldır. Bazılarının rivayetinde mundaq deyilgan. Mening mescidimde okulan bir namaz Mescid-i Haram'dan başka mescidlerde okulan mıng namazdan afzal. Mescid-i Haram'da okulan bir namaz mening mescidimde okulan namazdan 100 есе artıq. Tabaranining Al-Kabir'dagi rivoyatida Abdullah ibn Zubayrdan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Bu mescidimde okulan bir namaz Mescid-i Haram'dan başka mescidlerde okulan mıng namazdan afzal. Mescid-i Haram'da okulan bir namaz mening mescidimde okulan mıng namazdan afzal. İbn Majahning rivoyatida Jabirdan rivoyat qilinadi ki Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan. Mening mescidimde okulan bir namaz Mescid-i Haram'dan başka mescidlerde okulan mıng namazdan afzal. Mescid-i Haram'da okulan bir namaz başka mescidlerde okulan 100 mıng namazdan afzal. Ebu Ya'la'nın Mevsili'de rivayet kılınışça Ayşe radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mening mescidimde okulan bir namaz Mescid-i Haram'dan başka mescidlerde okulan mıng namazdan yaxshiroq deganligini rivoyat qilgan. Ebu Ya'la Mevsili'de Ebu Said Hudri radhiyallohu anhu'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir aylanni uzib qo'yib, "Nega bormoqchi bo'lyapsan?" deb so'radi. U odam Baytul Muqaddasga bormoqchiman degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening bu masjidimda o'qilgan bir namoz Masjid-i Haramdan boshqa masjidlarda o'qilgan 100 namozdan afzal dedi. Muslimning rivoyatida Abu Said Hudri radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollardan birining hujrasida ekan, men uning qishiga kelib, "Ey Allohning rasuli, ikki masjidning qaysi oyatlangan taqvo ustiga qurilgan?" deb so'radim. U bir siqim shig'il toshni olib yerga shashgandan keyin Madina masjidini ko'rsatib turib, "Sizlarning mushu masjidinglar" dedi. Nasaining rivoyatida Ibn Abu Said Hudri radhiyallohu anhu dadisining mundaq deganligini rivoyat qiladi. İşte adam ayette tilg'ilingan dastlabki kunidan iborat taqvo ustida qurilgan masjid to'g'risida da'tilash qilib qoldi. Ularning biri u Masjid Quba desa, yana biri u Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mushu masjidi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu munozarani anglab, "U mening mushu masjidimdir" dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayradan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Hujram bilan munbirimning orasida jannat bog'chalaridan biridir. Hujram bilan munbirimning orasi jannat bog'chalaridan biridir. Munbirim ko'lim Havzi Kavsarning ustidadir." Nasaining rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Munbirimning putlari dasigan joy jannatdandir." Bazılarının rivayetinde Said ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Hujram bilan munbirim yoki qavram bilan munbirimning orasi jannat bog'chalaridan biridir." Tabaranining Al-Awsatdagi rivoyatida Abu Said Hudri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Munbirim jannat darvozalaridan birining ustidadir. Munbirim bilan Oyshaning hujrasining orasi jannat bog'chalaridan biridir." Tabaranining Al-Awsatdagi rivoyatida Aisha radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning masjidning mushu to'riki udulida bir o'rin borki, musulmonlar u yerning qadr qimmatini bilsa edi, shu o'rinni namoz o'qish uchun cheklashgan bo'ladi deganligini naql qildi. Uning yanında bir top sahabe ve bir qism muhacirlarning bolalari bor edi. Ular: "Ey mu'minlarning onasi, u qayer?" deb so'ragan edi. Aisha radhiyallohu anha ularga ochiq ifoda bildirmadi. Ular Aishaning qoshida birer soatlik o'tirgandan keyin chiqib ketdi. Lekin Ibn Zubayr qilib qoldi. Ular shu o'rinni Ibn Zubayrga aytib berish mumkin deb o'ylashdi va uning qayerda namoz o'qiyotganini ko'rish uchun masjidga kirib, uni saqlashga boshladi. Ibn Zubayr bir vaqtdan keyin chiqib masjidga kirdi va o'g'li Amir ibn Abdullah ibn Zubayr qarab namoz o'qigan to'rikning qoshida namoz o'qidi. Shundan e'tiboran u to'rik chek tashlash to'riki deb atalishga boshladi. Atiq ravi mundaq deydi:
U Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kabrisi bilen munbar arasık törüktür. Onun oğun tarafida munbergisi bolgan aralıkta 2 törük. Onun bilen munbar arasında 2 törük. Onun bilen oylar arasında 2 törük var bulup, u müştörüklerin dal oturысы deydi ve çektaşlaş törüke dep atılattı. Müslim'nin rivayetinde İbn Ömer radıyallahu anhuma mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kubani bazı ulaqlıq, bazı piyade ziyaret kılattı. Müslim'nin rivayetinde İbn Ömer radıyallahu anhuma yana mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Quba mescidi ulaqlıq yoki piyade kiletti ve 2 rekat namaz okuydu. Tirmizi'nin rivayetinde sahabelerden Usayd ibn Zubay, Suhayr Ensari Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini rivayet qiladi. Quba mescidida o'qilgan namozga umr qilganning savobi beriladi. Müslim'nin rivayetinde Enes ibn Malik'te rivayet qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. Uhud shundaq bir tog' ki u bizni yaxshi ko'radi. Bizmi uni yaxshi ko'ramiz. Buxariyning rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet qilinadi ki Ömer radıyallahu anhu mundaq degan. Men Aqiq vadisida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq deganligini angladim. Bu kecha Parvardigorim tarafdan biri kelib, menga bu muborak shilg'ir namoz o'qigan va haj ishida umrga niyat qildim degan dedi. Abu Davudning rivayetida Malik radıyallahu anhu mundaq deydi. Medinaga qaytib kelayotgan har qanday kishi Muarras degan yerda Shamining yetishi namoz o'qib o'tsin. Chunki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning shu yerda qo'nib va namoz o'qib o'tganligini angladim. Qurbanlik qilish. Tirmizida Mixnaf ibn Sulaym mundaq deydi. Arafatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birlikte turattık. Peygamber aleyhisselam ey halayiq, kuchi yetgan bir aile yilda bir qatim qurbanlik va atira qilish kerak. Sizlar atiraning nima ekanligini bilamsizlar? Atira sizlar Rajabiya deb atalgan, ya'ni Rajab oyining o'rimtik atab bo'g'izgan qurbanlikdir dedi. İbn Majah'ning rivayetida Abu Hurayradan rivayet qilinadi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan. İmkoniyati yer berib turib qurbanlik qilmaganlar masjidimizga yaqinlashmasin. Tirmizining rivayetida İbn Abbas radıyallahu anhumadan rivayet qilinadi ki biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan birga safarda edik. Hayit kuni kelib qoldi. Shuning bilan bir kalini 7 kishi, bir tuguni 10 kishi sheriklashib qurbanlik qildik. Malikning rivayetida Ammar ibn Sayyidning Ata ibn Yasardan rivayet qilishicha Abu Ayyub Ansari mundaq degan. Burun ham o'zimiz ham oilamiz uchun bir qo'y qurbanlik qilatdik. Kunlarning o'tishi bilan kishilar birdan ko'p qurbanlik qilish orqali faxrlangan bo'lib qoldi va qurbanlik kishilarning faxrlanish obyektiga aylanib qoldi. Razinning rivayetida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Bir qurbanlikqa jamoat ishidan bir qancha kishi sherik bo'la olmaydi. Ammo jamoat oila ishidan bir qancha kishi sherik bo'lsa bo'ladi. Müslimning rivayetida Jabir mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haj qilgan yili ayollar uchun bir kala qurbanlik qildi. Müslimning rivayetida Jabir yana mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qurban hayit kuni ayoli Aisha radhiyallohu anha uchun bir kala qurbanlik qildi. Nasai'ning rivayetida Bara ibn Azib mundaq deydi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning barmoqlari bilan ishorat qilib turib, menmi barmoqlarim bilan Peygamber aleyhisselam'ning qanday qilganligini ko'rsatib qo'yman. Lekin mening barmoqlarim uninkidan qisqaroq. Mundaq dedi. Bir ko'zi ko'r, to'kur yoki kasalliklik aniq bilinib turgan va yilik qurib ketgan o'riq qo'ylarni qurbonlik qilish joiz emas. Buxariyning rivoyatida Bara ibn Azib mundaq deydi. Tağam Abu Burda qurbanlik melini Eid namozdan burun bo'g'izgan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sening qo'ying qurbanlik bo'lmay go'sht bo'pti dedi. Abu Burda ey Rasululloh, menda yeshiq to'shmagan o'g'liq bor dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shuni qurbanlik qilgan, lekin sendan boshqalarning undaq qilishi bo'lmaydi dedi. Ondan so'zini davomlashtirib, kimki qurbanligini Eid namozdan burun bo'g'izlaydi ekan, u o'zi yeyish uchun bo'g'izlangan molga aylanib qoladi. Eid namozdan keyin bo'g'izlaganlar qurbanligini to'liq ado qilgan va musulmonlarning odatiga uyg'un ish qilgan bo'ladi. Tirmizining rivoyatida
Bara ibn Azib bundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Qurban Hayit günü bizge xutba okup, "Hayit namazı bolmasın qurbanlık qilgani bo'g'izlamanglar" dedi. Tag'am o'rnidan turib, "Ey Rasululloh, bugun qurbanlik go'shtining mo'lliqidan to'qchilik bo'lib ketadigan kun. Shunga men qurbanligimni bugun sahardala oilam, jamaatim va qo'shnilarimning boldiroq eg'isiga uchun bo'g'izlayotgan edim" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem boshqani qurbanlik qilgan dedi. Tag'am, "Ey Rasululloh, mening sut emadigan bir o'g'ilqim bor. Uning go'shi 2 tuyoq qo'yga teng keladi. Shuni bo'g'izlaymi?" deb so'radi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bo'ladi. "U sening ikki qurbanligining əvzlidir, amma senden keyin o'g'lab qurbanlik qilinsa, qurbanlik ado topmaydi" dedi. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinede Eid namazını o'qib berdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni qurbanlikni bo'g'izlab bo'ldi deb o'ylab, o'zlarining qurbanlikni namozdan burun bo'g'izlab etdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qurbanlikni Eid namozdan burun bo'g'izlab etganlarning qaysidan qurbanlik qilishini va o'zidan burun hech kimning qurbanlik molini bo'g'izlamasligini aytdi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qurbanlikni Eid namozini o'qigan yerda bo'g'izlaydi. Ravi Ibn Umar radhiyallohu anhudan shunday qiladi dedi. Malikning rivoyatida Nafi'dan rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qurbanlik Eid namozi o'qilgan kundan keyingi 2 kun ichida bo'g'izlansin bo'ladi degan. Imom Malik "Menga Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mushunday qiyalki yetdi" degan. Muslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qurbanlik uchun mingizlik putlari, qo'rsoqlari va ko'zlarining atrofiga qora qo'y keltirishga buyurdi. Shunday qo'y keltirilgan edi, menga "Ey Aisha, pichoqni olib kelgin" dedi. Arqullah uni bir tash surkab bilgin dedi. Deganini qildim. Ondan pichoqni qo'liga olib qo'shqanni tutib yotqizdi va Allohning ismi bilan bo'g'izlayman. "Ey Alloh, buni Muhammadning oila tavobatlaridan va barliq ummatidan qabul qilgin" dedi. Ondan qo'yni bo'g'izladi. Abu Davudning rivoyatida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Bismillahi vallahu akbar. Bu qurbanlik mening va qurbanlik qilmoq ummatlarimning nomidan" dedi. Abu Davudning rivoyatida Abu Saiddan mundaq rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mingizlik ko'zlari, tumishqi va putlari qora qo'chqorni qurbanlik qiladi. Ba'zilarning rivoyatida Abu Saiddan mundaq rivoyat qilinadi. Eid kuni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 2 tuyoq mingizlik char qo'chqor keltirildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularning birini yatqizib, "Bismillah, bu senden edi. Muhammed ve onun oila tavobatlaridan yana sen qaytarildi" dedi. Ondan yana birini yatqizib, "Bismillah, ey Alloh, bu senden edi. Seni bir deb bilgan ummatlarim nomidan yana sen qaytarildi. Seni bir deb bilgan ummatlarim nomidan yana sen qaytarildi" dedi. Mevsili Al-Kabir ve Al-Awsatda Abu Talha radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan rivoyatda mundaq kelgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikkinchi qo'shqorni yatqizib, "Bu ummatim ishidan menga ishongan va meni tasdiqlaganlarning nomidan" dedi. Nasaining rivoyatida Enes ibn Malik mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mingizlik char qo'shqordan ikkini qurbonlik qiladi. Bo'g'izlashdan burun "Bismillah" deydi va takbir o'qiydi. Men uning tizini qo'shqorlarning biqiniga niqtab turib, o'z qo'li bilan bo'g'izlaganligini ko'rdim. Tabarani Al-Kabirda Nu'man ibn Abu Fatimaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men mingizlik ko'zlari cho'ng qo'shqordan birini qurbonlik qilish uchun setib oldim. Peygamber sallallohu alayhi vasallam uni ko'rib, "Ibrohim alayhissalom qurbonlik qilgan qo'shqormi mush qo'shqorga o'xshaydi" dedi. Buni anglagan ansarlardan biri mushuning o'xshash qo'shqordan birini Peygamber sallallohu alayhi vasallam uchun setib oldi. Peygamber alayhissalom u qo'shqorni qurbonlik qildi. Razinning rivoyatida Abu Musadan rivoyat qilinadiki, u qizlarini o'z qurbonliklarini o'z qo'llari bilan bo'g'izlashga, qizi bilan qurbonlikning biqiniga niqtab turib, bo'g'izlashdan burun "Bismillah" deyish va takbir o'qishga buyurgan. Muslimning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam qurbonlik qilgan kishining qurbonlik go'shini 3 kundan ortiq saqlab yeyishni to'sqan. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Waqid mundaq deydi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam qurbonlik go'shini 3 kundan ortiq saqlab yeyishni to'sdi. Abdullah ibn Abu Bakr mundaq deydi. Men buni Amraga aytgan edim, u mundaq javob berdi. Abdullah to'g'ri aytibdi. Men Aisha radhiyallohu anhaning mushundoq deganligini anglagan edim.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanında çöl bedavileri kurban ettim bir neçe gün burun kelip yardım talep kıldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cemaatke özüňlarga 3 günlük göçüp kalıp kalgynyny sadaq kılыңlar dedi. Ondan keyinki kurban etlerden birde sahabeler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge ey Resulullah, bäzer kurbanlyk malyň terisini suw tolum ýasap, ýygyny eýitip saklaýdyken diýenidi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Undak bolsa nim bopdy?" dedi. Ular "Sen kurbanlykyň göşüni 3 günden köp ýeşdin tosgan edin" goýup soraşdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Men çölden ýardam talap kılıp kelgen bedawiler üçin şundak kılgan edim. Endi ýegenler ýep aşkyny halsaňlar saklap ýaňlar, halsaňlar sadaq kılыңlar" dedi. İbn Majah'nın rivayetinde Ayşe radhiyallahu anha mundak diýdi. Biz kurbanlyk mallarynyň pakalçaklaryny saklap goýatdyk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu 15 günden keyin ýetdi. Buhari'nin rivayetinde Qasim ibn Habbab'dan rivayet kılındı ki Ebu Said mundak diýen. Bir seferden qaytyp gelgenimde tuqqanlarym aldymga göç keltirdi we bu kurbanlyk göşümez dedi. Men bu göşni elitdiňlar, men bunu ýemeýmen dedim. O yerden çıkıp kırnışım Ebu Katada'nın kaşığı vardım ve bolgan ahvalyny ettim. Ravi Ebu Katada Said'nin ana bir kardeşi bulup Bedir gazysyna gatnaşkanlardan biri dedi. O sen seferge çıkıp ketkenden keyin kurbanlyk ýaşap 3 günden köp saklap ýeşik boldyganlyk hakynda ýene emir berildi dedi. Nesai'nin rivayetinde Ebu Said Hudri radhiyallahu anhu mundak diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlyk ýaşyny 3 günden arty saklaşdyň çekildi. Rawi mundak diýdi. Qatada ibn Nu'man bir seferden qaytyp gelip ana bir tukkan we Bedir gazysyna gatnaşkan kardeşi Ebu Said'ninki bardy. Onun aldy kurbanlykdan aşkan geç keltirildi. Qatada ibn Nu'man Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundan toskan emesmidi dep sorady. Ebu Said sen seferge çıkıp ketkenden keyin ýene emir çykdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlyk göşüni 3 günden artyk ýeşdin tosgan edi. Keyin hem 3 günden artyk ýesek hem eşik bagyny saklap goýsak bolganlygy maksat berdi dedi. Ebu Davud'un rivayetinde Nubeyş'den rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundak diýen. Kurbanlyk göçden ömmeýliniň egiz tegiş üçin sizleriniň kurbanlyk göçüni 3 günden artyk saklap ýeşdin tosgan edik. Allah subhanahu wa ta'ala sizlerge moşuluk ata kıldy. Bundan keyin halagyňlarça ýep içiňler, aşkyny saklap ýaňlar ýa-ki pekar meskilleri tarkyp berýäňler, sowak berýäňler. Şunu unutmaňlar ki bu günler ýep içiş we Allah Taalaňy zikir kılış günleridir. Müslim'nin rivayetinde Ummu Seleme radhiyallahu anha rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundak diýen. Kurbanlyk kılmakçy bolganlar Zulhijje aýy kirgenden başlap taki kurbanlykyny buguzlukça çaç ýa-ki tırnakyny almasyn. Bu işe bap meşägesi bolsun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ez kardeşler anlavatqanlar Muhammed ibn Suleyman Maghribi'nin Cem'ül Fevaid Hadisler Toplumu namlı kitabının Hac Faaliyetleri bölümü. Ovlaş. Buhari'nin rivayetinde Adi ibn Atim'den mundak rivayet kılındı. Ey Resulullah, men ovçılık terbiyelegen itimni Bismillah dep ovu koyup bermen. Bunun hükmü kandak boludu? Dep sorusam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem itimni Bismillah dep koyup etken bolsaňmy İşte ovlagan hayvanını öldürüp onundu yiyen bolsa sen onundu yiyemegen. Çünkü it onu özü için ovlagan boludu dedi. Men yana ey Resulullah men itimni koyup berip arqysyn o ýerige barganda onun ýanynda ýene bir itiniň barlygyny görmen we onu o ikisiniň qaýsynyň ovlaganyny bilelmeýmen desem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onundu yiyemegen. Çünkü sen öz itiniňi Bismillah dep koyup beresen başga iştga onda kılalmaýsan dedi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de yana uçi uçluk, oturu tom kaltek bilen o ovlaşynyň hükmüni soradym. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eger oğu atkan kaltek onun uçi tekken bolsa onu ýeýsäň boludy. Eger uçi tegmey togrusy tegip ölüp kalgan bolsa ýemegen. Çünki o besi ýok kaltek bilen öldürilgen haýwanyň hükmüne kirdi dedi. Buhari'nin bir rivayetinde Adi ibn Atim radhiyallahu anhu rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundak diýen. Bismillah dep koyup bergen itiniň owunu ovlagan bolsa onu ýigin. Eger itiniň ovlagan haýwandy ýigen bolsa sen onu ýemegen. Çünki o öz üçin ovlagan bolady. Eger Bismillah dep koyup bergen itiniň başga işlary koşulyp ketken bolsa onu ýemegen. Çünki
sen ulardan qaysining ovulganligini bilmaysan. Agar sen ovga o'q etib, o'q ayvonini bir yoki 2 kundan keyin topgan bo'lsang, uningda sen atgan o'qyadan boshqa narsaning izi bo'lmasa, uni yegin. Agar suv tushib ketgan bo'lsa, uning o'qingda yoki suvda tunishib o'lganligini bilmaydiganliging uchun uni yemagin. Buxoriyning yana bir rivoyatida Abu İdris Aizullah rivoyat qiladi-ki, Abu Sa'laba Xushani radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qashqa kelib, ey Rasululloh, biz ahli kitob qavmining zaminida yashayotimiz. Ularning qochquvchilari tamoq yeymiz. Uningdan boshqa men o'qiya o'gitilgan ishlarim bilan o'g'i chiqaman. Bulardan qaysining bizga halol yoki harom ekanligini aytib bergan bo'lsang" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgandek ahli kitob zaminida yashayotibsan. Agar ularning qochilaridan boshqa qoch topa olsang, shu qochi degan. Agar boshqa qoch topa olmasang, ahli kitobning qochini yuyib, ondan tamoq yesang bo'ladi. Endi o masalasiga kelsak, o'qiya bilan o'g'ilgan narsani bismillah deb yegin. O'g'i o'gitilgan itning o'g'ilgan narsani avval bismillah deb onda yesang bo'ladi. O'g'i o'gitilgan itning o'g'ilgan narsani jini chiqib ketishdan burun bo'g'ilashga ulgura olsang, uni yesang bo'ladi. Ulgurolmasang yemagin dedi. Yana bir rivoyatda, yani Abu Davudning rivoyatida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "O'gitilgan itning o'g'ilgan hayvonni yesang bo'ladi" dedi. Abu Sa'laba Xushani bo'g'izlash ulgurilmasam bo'lamdi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'ladi dedi. Abu Sa'laba Xushani agar it uningda yegan bo'lsa deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'ladi dedi. Abu Davudning rivoyatida Abu Sa'laba Xushanidan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "O'zing ovulgan hayvonni 3 kundan keyin topa olsang yoki sening o'qingdan boshqa narsa ko'rmasang, u hayvon buzilib qolmaganlar bo'lsa, yesang bo'ladi." Muslimning rivoyatida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'gitilgan itning ovulgan ovini 3 kundan keyin topa olsang, yesang bo'ladi. Agar u purab qolgan bo'lsa, uni yemagin degan. Malikning rivoyatida Imom Malik bundoq rivoyat qiladi: "Menga aytishicha, Said ibn Abu Waqqasdan o'gitilgan it o'ltirib qo'ygan ov hayvoni to'g'riliq so'ralganda, Ibn Abu Waqqas agar u iti o'ni o'ltirib bo'lgandan keyin shu it yoki boshqa narsa o'ni yeb, aran bir parcha ishib qolgan bo'lsa-mu, shuni yesang bo'ladi" deb javob bergan. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Mughaffal Muzani bundoq deydi: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'g'a sheg'il tashishdan to'sdi va uning bilan ya o o'g'lig'ili ya dushmanni yarlandirish bo'lmaydi. U faqat ko'zni qo'yib, tishni sundira oladi" dedi. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah bundoq deydi: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni Qurayshning Shamdan kelgan tijorat karvonining ko'zishga avatdi. Biz 300 kishilik otli qo'shin bo'lib, amirimiz Abu Ubayda ibn Jarrah edi. Dengiz bo'yida yarim oy saqladik. Bu jarayonda yeydigan narsalarimiz tugab ketib, daraxt yupurmoqlarini yedik. Shuning uchun biz keyingi vaqtlarda yupurmoq qo'shini deb ataldik. Bir kuni dengiz qulduqlari qirg'oqqa Anbara deb atalgan yo'g'on bir baliqdan birini chiqarib qo'ydi. Biz yarim oy bo'yicha shu baliqning go'shtini yeb, yig'ida bezinimizni mayladik. Shuning bilan qaytadan aslimizga kelib, xeyli kuchlanib qoldik." Abu Ubayda baliqning qo'rg'ilaridan birini elib yerga tikladi. Ondan oramizdagi eng egiz bo'yliq odam bilan eng yo'g'on tugini tepib, u odamni tugiga mindirdi. U odam tugiga mingan holda baliqning qo'rg'isi ostidan o'tib ketdi. Baliqning ko'z so'ngida bir qancha kishi o'ltira oldi. Biz uning ko'z o'risidan bir necha ko'za yasab, ko'za yog'iga oldik. Yanimizda bir xurjun xurma qolgan edi. Abu Ubayda har birimizga bir siqimdan xurma berdi. Xurma az qolgan siri bir taldan berishga boshladi. Uum tukkanida yo'qlikning dardini xil obdal tatdiq. Muslimning rivoyatida Jabir bundoq deydi: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Ubayda Jarrohni bizga amr qilib, Qurayshning karvonini ko'zishga avatdi. Bizga xurma berdi. Uningdan boshqa bergidek narsami topilmagan edi. Abu Ubayda safarda bizga bir taldan xurma berdi." Ravi bundoq deydi: "Men Jabir ibn Abdullahdan bir tal xurma qanday yedinglar deb so'rasam, u bundoq dedi: Biz xurmani xuddi kichik boladek shumatdik. Ondan uning ustiga suv ichirdik.
Su bizning bir kunlik ozuqimiz bo'ladi. Ba'zida asıllarımız bilan daraxt yopirmoqlarini qiqib, soğuqchilab yeydik. Shundoq mangancha dengiz sohiliga yetib bordik. Dengiz to'lqini xuddi qum dövsidek yo'g'on bir narsani qirg'oqqa surib qo'ydi. Yaqin berib qarasak, Anbar deb atalgan yo'g'on beliq ekan. Abu Ubayda dastlab bu o'libdi, yesak bo'lmaydi dedi. Ko'p o'tmay qarorini o'zgartib, biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Alloh yo'lida avatgan elchilarimiz, uning ustiga sizlarni qiynab ketdinglar. Shunga buni yesanglar bo'ladi dedi. Shuning bilan 300 kishilik qo'shin u beliqni bir oy bo'yicha yeb xilali atlanib qoldik. Beliqning ko'z o'risidan necha ko'z yog' yig'ib oldik. Uningdan öküzdek cho'nliqdan go'sht kesib oldik. Abu Ubayda bizning 13 kishini uning ko'z o'risiga o'ltirg'izib qo'ydi. Ondan uning qo'rg'usidan birini tiklab qo'yib, eng egil tugini egalladi. Tuga qo'rg'uning ostidan bemalol o'tib ketdi. Go'shtning ishib qolganini surlab olib oldik. Medine qaytib borgandan keyin bo'lgan ahvolni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aytib berdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u Allohning sizlarga bergan rizqi. Yeninglarda uning go'shtidan bormi, bo'lsa bizni tetib boqayli dedi. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga uning go'shtini yetkazib berdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni yedi. Nasai'ning rivoyatida uning yana bir rivoyati bunday deyilgan. Chidiqsiz ochliqqa duch keldik. Bir odam 3 tuyoq tugi bo'g'izladi. Ko'p o'tmay ochliq yana boshladi. Yana bir odam 3 tuyoq tugi bo'g'izladi. Keyin qo'shinliklar yana och qoldi. Bir odam yana 3 tuyoq bo'g'izladi. Undan keyin Abu Ubayda radhiyallohu anhu tugi bo'g'izlashga ruxsat qilmadi. Muslimning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizdan 300 kishilik qo'shin tashkillab bir yerga avatdi. Biz yuk taqillarimizni, o'shnilarimizni evatmoqdik. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullohdan yana bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 300 kishidan tarkib topgan alohid qo'shin tayyorlab, Abu Ubayda ibn Jarrohning qo'mondonligida bir yerga avatdi. Ozuq-to'likimiz oz qolgan vaqtda Abu Ubayda hammamizning ozuqini bir xo'rjonga yig'di. Kunlik ozuqimizni u o'lashtirib berdi. Ba'zi kunlari bir taldan xo'rma tegatdi. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdulloh bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam alohid qo'shin tayyorlab dengiz sohiliga avatdi. Men shularning ichida edim. Bu hadisni boshqalarga yuqorqi hadisga o'xshash rivoyat qilgan bo'lib, Vahib ibn Kaysanning rivoyatida qo'shin beliqning go'shini 18 kun yedi degan ibora qo'shib rivoyat qilingan. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullohdan bunday rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam alohid qo'shin tayyorlab Juhayna tarafga avatdi va ularga bir kishini amr qilib belgiladi. Davomi yuqorqi hadislarga o'xshash. Buxoriyning yana bir rivoyatida bunday deb kelgan. Yo'lning ma'lum bir yeriga kelganda ozuq-to'likimiz tikkil turdi. Abu Ubayda qo'shindagi hammasining yemak-ichmakni bir yerga yig'ishga buyurdi. Yolg'on narsaning hammasi ikki xalta qo'rma chiqdi. Buxoriyning yana bir rivoyatida Qays ibn Said radhiyallohu anhuning dadasiga bunday deganligi naql qilingan. Men qo'shin bilan birga edim. Ularning qo'rsiqqa chiqib menga tugi so'ygan deyishdi. Men bir tugi so'ydim. U tugining go'shtiga qo'rsoqqa chiqib boshladi. Menga yana tugi so'ygan deyishdi. Men yana bir tugi so'ydim. Ondan yana aç qoldik. Ular yana so'ygan deyishdi. Men yana bir tugi so'ydim. 4-chi qatim yana so'ygan deyishdi. Lekin men Qays tugi so'yishdan cheklangan edim. Malikning rivoyatida Umar ibn Xattobning azatkarisi Said Jari bunday deydi. Men Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumadan bir-birini o'ltirib qo'ygan yoki sovuqda o'lib ketgan beliqning hukmini so'ragan edim. U yeyishga bo'ladi deb javob berdi. Keyin bu savolni Abdullah ibn Umar ibn Asdan so'ragandim, u o'xshash javob berdi. Termiziyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: kimki itini ovlash yoki podisini qo'g'dash uchun boqmay, boshqa maqsadda boqatgan, har kuni uning savobidan 2 qiyrat kemaydi. Termiziyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: kimki podillarni yoki ekinzorlikni qo'g'dash yoki ovlashdan boshqa maqsadda it boqsa, uning savobi har kuni 1 qiyrat kemib ketadi. Ahmadning rivoyatida Abu Hurayradan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: kimki ekinzorlikni saqlash yoki podillarni qo'g'dash yoki ovlashdan boshqa maqsadda it boqsa, har kuni uning savobidan 1 qiyrat kemib ketadi. Sulaym bunday degan: esimni qilishcha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 1 qiyrat Uhudga tanglagan edi.
Buxoriydagi yana bir rivoyatda bundaq deyilgan: kimki ekinzorligini saqlash yoki ovlash va yoki podlarni qo'llashdan boshqa maqsadda it baqsa, har kuni uning savobidan bir qirat kemib ketadi. Zuhri bundaq deydi: bu hadis Ibn Umar radhiyallohu anhu maga yetkazilgan edi. U Allah Abu Hurayraga rahmat qilsin, chunki uning tilg'oyi bor edi dedi. Yana bir rivoyatda 2 qirat kemib ketadi deb kelgan. Mal so'yishning qoida usullari. Müslimning rivoyatida Shaddad ibn Avs mundaq deydi: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning 2 jumla so'zini anglab ketib oldim. U mundaq dedi: shubhasizki Allah har qanday ishda yaxshi muomalada bo'lishni buyurdi. Agar jonliq narsani o'ltirmoqchi yoki mol bo'g'izlamoqchi bo'lsanglar, uni yaxshi usul bilan bir taraf qilinglar. Ya'ni uni qiynab etmanglar. Mol bo'g'izlamoqchi bo'lganinglarda molning qiynalib ketmasligi uchun pichoqni yaxshi bilinglar. Tirmiziyning rivoyatida Abu Vaqid Laysi mundaq deydi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga kelganda Madinaliklar tugining lo'kisi bilan qo'yning quyrug'ini tirik turg'izib kesib yeydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni ko'rib, tirik hayvonning kesilgan parcha tapqa, ya'ni o'zi o'lib qolgan hayvonning bir parchasiga o'xshaydi. Shunga uni yeyish bo'lmaydi dedi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: uyda boqqan molni bo'g'izlashga kuchi yetmasa, uni o hayvonga o'xshash o'ltirishga bo'ladi. Quduq qishib ketgan tugining qayeriga kuchi yetsa, shu yerga pichoq urish kerak. Hazrat Ali, Ibn Umar va Oysha radhiyallohu anhumlarmi shunday deb qaraydi. Ibn Abbas yana mundaq deydi: mol faqat bo'yin va bo'g'izlandi. Ibn Umar, Ibn Abbas va Anas radhiyallohu anhumlar mundaq deydi: mal kekirdak tarafdan bo'g'izlanayotganda beshi uzilib ketsa hech vaqasi yo'q. Kadindan bo'g'izlangan mal beshi uzilib ketsin yoki ketmasin halol bo'lmaydi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Said rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'g'az mal bo'g'izlansa, qo'rsiqdagi bolasini bo'g'izlangan bo'ladi degan. Abu Davudning rivoyatida Abu Said mundaq deydi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deb bo'g'izlangan molning qo'rsiqdan chiqqan bolasining hukmini so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xohlasanglar yanglar dedi. Musaddad: ey Rasululloh, biz qo'y, kala, tugi so'yimiz. Ba'zi ularning bolalari chiqib qoladi. Uni tashlab o'tamdiq yoki yesak bo'lamdi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xohlasanglar yanglar, chunki onasining bo'g'izlanishi buningga kifoya qiladi dedi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: tugi bo'g'izlanganda uning qornidagi bolasimi bolasi to'liq itilib, terisiga tuk chiqib bo'lgan bo'lsa, bo'g'izlangan bo'ladi. Onasining qornidan chiqarilgandan keyin qo'rsiqqa qonni chiqarish uchun qayta bo'g'izlandi. Buxoriyning rivoyatida Abaya ibn Rifa'a ibn Rafi, buvisi Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Zulayfada birga edik. Hammamizga oshib ketgan edi. Shuning bilan g'animat elingan tuga va qo'ylardan bir nechini so'ydik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'shinning sal orqasida edi. Aldirab ketganimizdan qozon esib, go'shtni pishirishga boshladik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetib kelib, qozonni o'rtishga buyurdi. Qozonlar o'rtildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 10 qo'yni bir tugiga hisoblab g'animatlarni taqsim qildi. Shu asnoda tugidan birisi qochib ketdi. Bizda ot az bo'lg'achqa tugini qo'lgan bo'lsa-mu tutolmadi. Oradan bir aylan tugiga qotib o'qatdi. Shuning bilan Alloh u tugining jinni oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu hayvonlarning ichida yovvoyi hayvonlarga o'xshash qochadiganlar bor. Agar mushunaq ahvolga duch kelsanglar, bu odamga o'xshash qilinglar dedi. Men: ey Rasululloh, ayati dushmanga duch kelishimiz mumkin. Yanimizda pichoqmi yo'q? Mol so'yishga to'g'ri kelib qolsa, qumush bilan bo'g'ilsak bo'lamdi deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning nomini tilqilib turib, qancha qarg'udak narsa bilan bo'g'izlangan molning go'shtini yesanglar bo'ladi. Ammo chesh yoki tirnoqni qo'llanish bo'lmaydi. Buni sizlarga tushuntirib qo'yay. Tishliginim ustixon, tirnoq bo'lsa, abashliklarning pishqadur dedi. Abu Davudning rivoyatida Adi ibn Atim mundaq deydi: men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: ey Rasululloh, agar birarimiz
O oğlap yenide pichaq bolmasa, onu bisliq taş ve asi yerindisi oxşaş narsalar bilan öldürse bolamdı deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nimani xohlasang shuning bilan qon chiqargan, ammo Allohning ismi atalmay qolmasin dedi. Buxoriyning rivoyatida Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Sal'iy tog'ida baqadan qo'ylarimiz bor edi. Qo'yib qarayotgan bir dedikimiz qo'ylardan birining jon tashiyotganligini ko'rib bir toshni chaqib qirliq tarafi bilan qo'yni bo'g'izgan ekan, men buning hukmini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'ramoqchi yoki so'rab kelish uchun birini aytmoqchi go'shtni yemay turinglar dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning go'shtini yeyishga buyurdi. Abu Davudning rivoyatida Ata ibn Yasar Bani Arisa qabilasilik bir kishidan rivoyat qiladi-ki, u kishi Uhud tog'ining bir jilg'isida bo'g'oz tugidan birini o'tlatayotgan ekan, tuga tuyuqsiz jon talashib boshlabdi. U kishi tugini bo'g'izlashga bir narsa topolmay, qo'ziqni tugining kekirligiga tiqib, qinini iqitibdi. Ondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qashig'i berib ahvolni aytgan ekan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning go'shtini yeyishga buyuribdi. Nasai'ning rivoyatida Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu mundaq rivoyat qilindi. Bir bo'ri qo'ylardan birini tishlayotdi. Odamlar bisqitash bilan uni bo'g'izladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning go'shtini yeyishga buyurdi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Darda radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir yerga bog'lanib, qaraq elib o'tirilgan hayvonning go'shtini yeyishni to'sdi. Razilning rivoyatida mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'ri elib qo'yib, hayot qilishidan umid uzilgandan keyin qutuldirilgan molning go'shtini yeyishni to'sdi. Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Bir qavm payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, boshqa bir qavm bizga go'sht elib keladi. Ularning moli bo'g'izganda Allohning ismini tilga oldigan yoki olmaydiganligini bilmaymiz. Qanday qilishimiz kerak?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sizlar bismillah deb yanglar" dedi. Buni so'rg'ishlar yangidan musulmon bo'lganlar edi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhudan Arab xristianlari bo'g'izlagan molning go'shtini yeyish bo'lamdi deb so'ralgan edi. U "Yesanglar bo'ladi" dedi. Ondan sizlardan kimki ularni do'st tutsa, u ana shulardan sanaladi degan oyatni o'qidi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Arabiylar, ya'ni badaviylar maqtanish uchun bir-biri bilan besishib so'ygan tugining go'shtini yeyishdan to'sgan. Malikning rivoyatida Aql ibn Abu Talibning azatgarisi Abu Murra mundaq deydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan pichoqqa aran ulgurgan qo'yning ba'zi yerlari harakat qilsa, uning go'shtini yeyishga bo'ladigan yoki bo'lmaydiganligi haqida so'ragan edim, u yeyishga bo'ladi deb javob berdi. O'xshash savolni Zayd ibn Sabitdan so'ragan edim, u o'lib bo'lgan hayvonlarmi ba'zi harakat qilib qoladi dedi va uning go'shtini yeyishdan to'sdi. Ahmadning rivoyatida Muaviya ibn Qurra dadasidan rivoyat qilib bundaq deydi. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Rasululloh, men qo'y bo'g'izlaganda uning ichi og'ritib bo'g'izlayman, ya'ni uni qiynab etmayman" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen qo'yga ichi og'ritsang, Alloh taoloam sana rahim qiladi" dedi. Bazarning rivoyatida Muaviya ibn Qurra dadasidan bundaq rivoyat qiladi. "Ey Rasululloh, qo'y bo'g'izlaganda uning bakmi ichi og'riydi" degan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen qo'yga ichi og'ritsang, Alloh taoloam sana ichi og'ritadi, ya'ni rahim qiladi" dedi. Tabrani al-Kabirda Abu Umamadan rivoyat qildiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundaq degan: "Kimki qushqashchaqliq narsa bo'g'izlasimi, uning rahim qilsa, qiyomat kuni Alloh uning rahim qiladi." Tabrani al-Kabir va al-Awsatda Ibn Abbas radhiyallohu anhuning bundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'lda ketib o'tib, bir kishining qo'yning ko'ksiga dastlab turib, pishqini bilayotganini ko'rdi. Qo'y pichoq bilayotgan odamga qo'rqinchli qarab turardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Qo'yni yetqizishdan burun pishqini bilib olsang bo'lmabdi, yoki sen bu qo'yni 2 qatim o'ltirmoqchi bo'ldingmi?" dedi. Tabrani al-Kabirda Ali ibn Abdullah Baraqining bundaq deganligini rivoyat qiladi. Mekkada bir ayol mendan fatvo so'ramoqchi bo'lgan edi. Men u ayolga Abdullah ibn Umarni ko'rsatib, u kishidan so'ragan dedim. U ayol Abdullah ibn Umar tarafga qarab mangdi. Men u ayolning nima so'raydiganiga qiziqib, orqasidan mangdim. U ayol: "Ey Abdullah,
Çekertkenin hükmünün qandaq bolduğanlığı haqqında fatva bergen bolsaň dedi. Abdullah ibn Ömer çekertki faktor, yani yeşil boludu dedi. Bugün müşahiş bolsun. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindaşlar, anlavatqanыңlar Muhammed ibn Süleyman Maghribi'nin Cem'ül Fevaid min Camil Usul ve Mecmu'uz Zevaid namlı kitabı. Uygurca hadisler toplum namlı isim bilen tercüme kılıngan. Hazır biz ecbaliyetler bölümü kitap barımız, davamlaştırımız. Göşe aram, mekruh ve mubah bolgan hayvanlar. Abu Davud'un rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhuma mundaqdaydı. Cahiliyet devrinde yaşaganlar bazı narsalarni yep, bazı narsalarni paskını sanap yemeydi. Allah subhanahu wa ta'ala peygamberine öğretip kitabı Kur'an'ı nazil kıldı ve halal bilen haramni aniq ayırıp berdi. Şundan tartip Allah halal kılgan narsalar halal, haram kılgan narsalar haram hesaplandı. Tilga alinmagan narsalarni Allah afu kıldı, yani mubah kıldı. Ondan İbn Abbas, ey Muhammed, Mekke kuffarlarına aytqanki, sana vahiy qilingan ahkamlar içinde özü ölüp kalgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shi, cho'shqa nejis yemeklarga odatlanganlik uchun go'shi paskinidir. Ve Allah'tan gayrının ismi aytib bo'g'izlangan gunoh maldan boshqani har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qoldi desa, hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Parvardigoring mag'firat qiluvchidir, bandalarga mehribondir degan oyatni o'qidi. Abu Davudning yana bir rivoyatida Qabisa ibn Ulub dadasidan rivoyat qilib bunday deydi. Bir kishi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga men ba'zi tamoqlarni yeyishdan cheklanib qolaman dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga undaq dargumanda bo'lmagan, undaq qilaversang halol yemekliklardan gumonlangan xristianlardek bo'lib qolasan dedi. Muslimning rivoyatida Sulaymon Shaybani o'zining Abdullah ibn Abu Avfadin mundaq anglag'ligini rivoyat qildi. Xaybarga harbiy yurish qilganda qo'shindagilar och qolgan edi. Xaybar fath qilingan kuni bir top eshakni g'animat oldik va ularni so'yib qozonlarga soldik. Go'sht pishay deb qolganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zakarchi qozonlarni o'ritinglar, eshaklarning go'shtini yemanglar dedi. Buni anglagan ba'zilar g'animatning 5dan birini baytulmolga ayirmadik, shunga yeyishni to'sdi desa, yana ba'zilar buningdan keyin eshak go'shti yeyishdan butunlay cheklandik dedi. Nasaining rivoyatida Enes radıyallahu anhu mu yuqorqi o'xshash rivoyat qilgan bo'lib, uning yana Alloh taolo va uning rasuli sizlarni eshak go'shti yeyishdan to'sdi, chunki u nejisdir deyilgan. Muslimning rivoyatida Ibn Abbas radıyallahu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eshak kishilarning naskeraklarni to'shadiganlik uchun nasli qurib ketmasligini ko'z tutganmi yoki Xaybar kuni eshak go'shti yeyishni butunlay cheklaganmi, sababini bilmadim. Buxoriyning rivoyatida Amr ibn Dinar mundaq deydi. Men Jabir ibn Zayd radıyallahu anhuga ba'zilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning eshak go'shtini yeyishdan to'sqanligini aytib dedim. O mundaq dedi. Basrada Hakim ibn Amr G'ifari mu shunaq degan edi. Lekin büyük alim Ibn Abbas uning so'ziga qarshi chiqib, "Ey Muhammad, Makka kuffarlariga aytqinki, sana vahiy qilingan ahkamlar ichida o'zi o'lib qolgan narsa yoki eqib chiqqan qon va yoki cho'shqa go'shti. Cho'shqa nejis yemekliklarga odatlanganligi uchun cho'shqa go'sht paskinidir. Ve Allah'tan gayrının ismi aytib bo'g'izlangan gunoh maldan gayrini har qanday odam uchun harom ko'rmayman. Kimki ulardan, ya'ni yuqorqi harom qilingan narsalardan noiloj va ixtiyorsiz holda hayotini saqlab qoldi desa, hech gunoh bo'lmaydi. Chunki Parvardigoring mag'firat qiluvchidir, bandalarga mehribondir degan oyatni o'qidi. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullahdan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xaybar kuni eshak go'shtini yeyishdan to'sib, ot go'shtini yeyishga ruxsat qilgan. Ahmadning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nishonga ilib tosh yoki o'q va shuning o'xshagan narsalar bilan o'ltirilgan hayvonning go'shtini yeyishdan cheklagan. Bundan boshqa nejis narsalarni yeydigan hayvonlarning go'shtini yeyish va sutini ichishni cheklagan. Abu Davudning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nejis narsalarni yeydigan hayvonlarga minishdan to'sgan. Buxoriyning rivoyatida Zahdam mundaq deydi. Biz Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning yanida edik.
Jarim cemaatidan bo'lgan bu qabila bilan qarindoshlik munosabatimiz bor edi. Dasturxonga to'qi go'shidan qilingan tomoq keltirildi. Aramızda chiroyi qizil bir odam bor edi. U odam o'ziga keltirilgan tomoqqa qo'l uzatmay o'ltirdi. Abu Musa uningga tomoqni yegan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mush tomoqni yeganini ko'rgan edim dedi. U odam men to'qining jinsilarini yavat qalqin ko'rib, bakmi yerganib ketgachga, shundan beri to'qi go'shi yemaklikka Alloh nomidan qasam qilib yotgan edim dedi. Abu Musa tomoqqa yaqin kelgan. Men sana bir vaqani aytib beray. Men Ash'ariylardan bir qancha kishini Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga olib keldim dedi va so'zini davomlashtirdi. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Shibildan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelarining go'shini yeyishni to'sgan. Ahmadning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma Allohning qilichi deb nom olgan Xolid ibn Validdan bunday rivoyat qiladi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayoli Maymuna radhiyallohu anhaning hujrasiga kirdim. Maymuna ibn Abbas ikkimizning ammachisi edi. Maymunaning hujrasida hamshirasi Uqayd binti Aris Najddan kavob qilib pishirib elib kelgan kela go'shi bor ekan. Maymuna radhiyallohu anha u go'shni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga qo'ydi. Lekin go'shning naddan kelganligi va yoki qaysi hayvonning go'shi kelganini aytmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'lini go'shni sunib turishiga vujurdagi ayollardan biri Maymunaga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga buning qanday go'sh ekanligini, naddan kelganligini aytmadinglar-ku dedi. Shuning bilan ey Rasululloh, bu go'sh kilarning go'shi dedi. Bu gapni olgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam go'shdan qo'lini tortdi va ey Rasululloh, kila go'shi harammi deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haram emas, lekin bizning yurtimizda bo'lmaganlikdan tabiatim yeyishni yoqtirmaydi dedi. Shuning bilan men go'shni oldimga tortib yeyishga boshladim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga qarab turibdi. U meni to'smadi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bunday deydi. Men Maymunaning uyida edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Xolid ibn Valid kirdi. Ularning oldiga ikki ziqqa o'tkazilib, kavob qilib pishirilgan ikki dona kela keltirilgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni ko'rib tukurishga boshladi. Xolid ey Rasululloh, buningni yergandingmi qandoq deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shundoq dedi. Muslimning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhumaning rivoyatida yuqoriga o'xshash naql qilingan va oxirida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelar halol, shuni insanlar bo'ldi, lekin men buni yeb ko'rgan emas degan. Muslimning yana bir rivoyati kelishicha, men uni yemayman, lekin sizlarni yeyishdan cheklamayman degan. Muslimning yana bir rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Bir arabiy kelib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ey Rasululloh, men kelar ko'p zamonda yashayman. Ailemning asosi tamqimi shu dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning javob bermadi. Biz arabiyaga qayt so'rgan dedik. U qaytlab so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana javob bermadi. Shuncha qatim so'rgan edi. Payg'ambar alayhisalom ey arabiy, shaksizki Alloh taolo Bani Isroilning avlodlaridan bir qabila odamga la'nat qilib yoki g'azablanib, ularning shaklini yer yuzida mang'adigan hayvonga o'zgartirayotgan. Bu jonliq shuning jumlasidan bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun men uni yemayman. Ammo boshqalarning yeyishdan to'smayman dedi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayoli Habiba radhiyallohu anha: "Ey Alloh, yo'ldashim Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan, dadam Abu Sufyondan, qarinishim Muaviyadan bahramon bo'lishimga nasib qilgin" deb duo qilgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sen Allohdan taqdir qilinib bo'lgan va kutilib bo'lgan ishlarni, taqsim qilinib bo'lgan rizqlarni so'rading. Sen so'ragan narsalar vaqt kelmasa oldin yuz bermaydi. Vaqt kelganda bir daqiqam kechikmaydi. Ya'ni Alloh taqdir qilgan bo'yicha bo'ladi. Shunga Alloh taoladan qabr azobi va do'zax azobidan saqlanishni tilasang, sen uchun texim xayrlik bo'ladi dedi. Shu asnoda bir kishi: "Ey Rasululloh, Alloh ba'zi insonlarning suratini o'zgartirib to'ng'iz maymun qilib qo'yganmi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Alloh taolo bir qavmni aloq qilsa yoki azob qilsa, ularning naslini cho'ltik qurutadi. Lekin to'ng'iz va maymunlar burundan tartibli bor edi" dedi. Tirmiziyning rivoyatida Ibn Abu Ammar bunday deydi. Men Jabir radhiyallohu anhudan sirtlarni o'lash bo'lamdi deb so'rasam, u ha deb javob berdi. Uni yesak bo'lamdi deb so'rasam, yana ha deb javob berdi. Buni, ya'ni sirtlarni yesi bo'lganligini Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdimi deb so'rasam, u yana ha deb javob berdi.
Tirmizining rivoyatida Hisham ibn Zayd cho'ng dadasi Anasdan bunday rivoyat qiladi. Biz Marri Zahran degan joyda bir toshqin ko'rib qoldik. Sahobalar toshqinning orqasidan qo'g'ildi. Men uningga yetishib tutib oldim va Abu Talhani qashiga olib keldim. Abu Talha uni qirliq tosh bilan bo'g'izlab, bir putini mendan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga evatdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni yedi. Ravi mundaq deydi. Men Anasdan payg'ambar alayhissalom toshqin go'shtini yedimi deb so'rasam, u qabul qildi dedi. İbn Majahning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlarga ikki o'lik narsaning go'shi bilan ikki xil qon halol qilindi. Ikki o'likning birisi beliq, yana birisi chekatga, ikki qonning birisi jigar, yana birisi tol. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abu Awfa mundaq deydi: Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga 6 ta yoki 7 qatim urush qatnashdik. Bu jarayonda payg'ambar alayhissalom bilan birga chekatga yegan edik. Razinning rivoyatida Jabir va Anas radhiyallohu anhulardan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chekatkilarga beddua qilib: "Ey Alloh, ularning cho'nglarini o'ltirgan, kichiklarni aloq qilgan, tuxumlarini buzib, uning naslini quritib etgan. Ularning og'izlarini bizning yemak-ichmaklarimiz va rizqlarimizni yiroq qilgan. Muhaqqaqki sen duoni anglag'uchi va ijobat qilg'uvchisan" dedi. Bunu anlagan bir kishi: "Ey Rasululloh, Allohning askarlaridan bir turkumning zamindan yo'qib kichik duo qilib o'tamsan" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chekatga kirgan dengizdagi bir xil cho'ng baliqning og'zidan etib chiqqan maxluqdir dedi. Bazzarning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ldirishga ruxsat qilgan va fosiq deb atagan qog'ini yeganlarga hayronman. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, u yegil bo'lmaydigan nejis narsadir. O'ldirishga tegishlik va o'ldirmaslikka tegishli jonliqlar. Muslimning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haj yoki umra uchun ihromga kirib bo'lganlar qog'a, sa, chayon, chashqon va g'oljir itdan iborat 5 turlik jonliqni o'ldirsa gunoh bo'lmaydi degan. Abu Davudning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mayli ihromda bo'lsin yoki bo'lmasin, bu 5 xil jonliqni o'ldirsa gunoh bo'lmaydi degan. Ahmadning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yılan, chayon, chashqon, g'oljir it, sa, yirtqich hayvonlarni o'ldirsa bo'ladi. Qog'ini o'ldirib o'tmay bir narsa etib o'rkitsa bo'ladi degan. Nasoiyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: 5 xil jonliq borki, ularning hammasi ziyondoshdir. Shun ularni mayli ihromda bo'lsin yoki ihromda bo'lmasin o'ldirishga bo'ladi. Ular g'oljir it, qog'a, sa, chayon, chashqon qatorliqlardir. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud mundaq deydi: Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan bir o'nkirdi birlaydik. Shu asnoda Mursalat surasi nozil bo'ldi. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning og'zidan so'rini anglab o'ltirdik. Qushdim tut bir yılan o'sidan chiqdi. Biz uni o'ldiraylik deb o'rnimizdan tursak, yılan qechib o'sib kirib oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u sizlarning o'ltirishinglardan qutuldi. Sizlarmi uning chaqilishidan qutuldinglar dedi. Nasoiyning rivoyatida Abu Ubayda dadasi Ibn Mas'uddan rivoyat qilib mundaq deydi: Arafat kirgan kechasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga edik. Bir yılanning shapsini anglab qoldik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni o'ldiringlar deb buyruq qilib turishiga yılan bir to'shikka kirib oldi. Biz yog'och tiqib to'shikni bir oz ochdik. Ondan qo'rma xazonga o't yoqib, isini to'shikka kirgizdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Alloh uni sizlarning o'ldirishinglardan, sizlarnimi uning chaqilishidan saqladi dedi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning munbar ustida xutba o'qib mundaq deganligini angladim. Yılanlarni o'ldiringlar. Bo'libmi dumbisi oq, ikki siziqli yılan bilan o'q yılanlarni o'ldiringlar. Chunki bu ikki yılan insonning ko'zini ko'r qiladi, omilini tushiradi. Abdullah mundaq deydi: Men bir yılanni o'ldirish uchun qo'lab o'tdim. Abu Lubab meni ko'rib, uni o'ldirmagan dedi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yılanlarni o'ldirish buyurgan tursa desam, u keyincha uyga kirib oladigan yılanlarni o'ldirishni to'sgan edi dedi. Malikning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhaning azobgarisi Saiba mundaq deydi:
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öykü kirvaldıgan ilanlarını öldürüştün tostu ve dümbüsü işkisizlik ilan bilen ok ilanını öldürüşkü buyurdu. Çünkü bu iki xil ilan insanın gözünü görmeyden kılıp koydu. Amilini çürütüdü. Müslim'nin rivayetinde Hişam ibn Zühra'nın azatkerisi Abu Sa'ib mundaqdaydı. Men Abu Sa'id Hudri'nin yanına bardım. O namazı qatqan eken. Namazını tügütüp bolğuçy sakladım. Şu esnada öýüniň bulundyky şahşym işidim bir şäp geldi. Qarasam bir ilan turupdy. Men onu öldürmekçi bolup orundan turgan edim. Abu Sa'id jim olduryşga işaret qildi. Şoň bilen men jim oturdum. O namazını tügetkenden keyin qorodyky öýlerden birini işaret qılıp turup, "A öýdüň gördüňmi? Öýüni gördüňmi?" dedi. Men "A gördüm" dedim. Abu Sa'id o öýde ýaňa toýgulan bir ýigit olturatdy. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge Handak uruşa çykganda o ýigit şu wagtda Peygamber aleyhissalamdan ruhsat sorap öýge kelip gitdi. Bir güni işte ýene ruhsat sordy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onuň ruhsat berip, "Kural ýarakyň elwagyn Beni Qurayza Yahudilerinin saňamanlyk kılıp goýuşdan süremen" dedi. O ýigit neýisini elip öýüne aldyk gelgende aýalynyň iki işiniň oturysy turgalygyny görüpdi. İki işiniň oturysy turgalygyny görüpdi. Birdilla küllemçilik tutup kulaky neýizini aýalyk atmakçy bolgan eken aýaly "Neýzaň tart, awal öýe kirip men talaga çykyp ötken närseniň nimelikini görüp bakmansan" depdi. Ýigit öýe kirip garsa çoň bir ilan töşekde tulganyp ýatgydyk. O ilany neýzik sanjyp, oýluk elip çykyp neýzini ýerek tutup goýupdy. Amma ilany onuň goýjun kupdy. O ikisinden qaýsynyň tüz ölgenligi enek emas. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qışga kelip ahwalyny ýetkizdik we "Ey Rasulullah, Allah dua kılgın. Bizge o balany qaytyryp tirildirip bersin" dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Qarindyşyňlara ysgyklar aýtdyňlar. Medinede musulman jinler bar. Ulardan birersini görseňler 3 günlük möhlet beriňler. Andan keyin kirip galsaňlar onu öldürýärdiňler. Çünki o şeytandır" dedi. Müslim'nin ýene bir rivayetinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq digen: "Bu öýlerge sizlerden başgalar, ýani jinlerimi kirip alady. Eger ulardan birersini görseňler 3 katym agahlandyryňlar. Eger ýene çykyp ketmese öldürýärdiňler. Çünki o kafirdir" dedi. Andan olarga berip qarindyşyňlaryny dafn kılýardyňlar dedi. Abu Davud ning rivayetinde İbn Mesud radhiyallahu anhu rivayet kılındy ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq digen: "Yılanlarning hemmisini körgen ýerlerde öldürüňler. Yılanyň intikam edişden korkanlar, müşteriplik ularny öldürmänler menden emas." Abu Davud'un rivayetinde İbn Mesud mundaq digen: "Kümüş parçasy okşap ketýän ýylandan başga hemme ýylany öldürüňler." Abu Davud mundaq diýdi: "Bir kişinin maňa söýlep berişi kümüşge okşaş akylan ägir bügür maňmay tüzmaňa diken. Eger onuň digini rast bolsa, bu o ýylanyň en görnürlik alamaty eken." Abu Davud'un ýene bir rivayetinde Abu Hurayra radhiyallahu anhu rivayet kılındy ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq digen: "Biz ýylanlaryny öldürüşke başlagandan beri ulara aram bermedik. Kimki ýylanyň intikam edişden ensirep onu öldürmese, o bizden emas." Abu Davud ning rivayetinde İbn Abbas Abdülmuttalib radhiyallahu anhudan mundaq rivayet kılındy: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Zemzem qudukyny tazmakçy edik. Lekin onunda kümüş parçasy kiçik ýylanlar bar eken, qanday qylymyz diýen edim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olaryny öldürüşke buyurdy." Müslim'nin rivayetinde Amir ibn Said tadsyda rivayet kılıp mundaq diýdi: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salmyny öldürüşke buyurdy we ony nejis mahluklar kataryndan sanady." Müslim'nin rivayetinde Abu Hurayra radhiyallahu anhu rivayet kılındy ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq digen: "Kimki salmyny bir uruşda öldürse, onunğa mundaq ýaxşylyk. Kimki 2 uruşda öldürse, onunğa mundaq ýaxşylyk. Kimki 3 uruşda öldürse, onunğa mundaq ýaxşylyk." Yani her katımda aldın katımdan köprek, aldın katımda azrak ýaxşylyk bar. Ýene bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin mundaq digenlikini nakıl kılıngan: "Kimki salmyny bir uruş bilen öldürse, onuň 100 ýaxşylyk ýazydy. 2-nji uruşda öldürse, birinçisini az ýaxşylyk ýazydy. 3-nji uruşda öldürse, 2-nji katymlykdan az ýaxşylyk ýazydy." Nesai'nin rivayetinde Said ibn Musayyab mundaq rivayet kıldy: "Kolda as tutalgan bir ayal Aişe radhiyallahu anhanyň qaşyky kirdi. Aişe bu nime dep sorgan idi, o ayal mundaq jogap berdi: "Buni salmy öldürüş üçin elip aldım. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge İbrahim aleyhissalam otga taşlanganda salmydan başga barlyk jalyklar otny öçürüşke gatnaşdy" dedi ve onu öldürüşke buyurdy. Dümbüsi 2 aksızlık ilan bilen ok ilandan başga ilanyny öldürüşden tosdy ve bu 2 xil ilan insan gözüni korkulayıp amilini çürütüdi dedi.
El-Kebir'de İbn Abbas'tan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salmını Kabe'nin içine kirib alsam öldürünler degan. Abu Davud'un rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhuma mundaqaydı. Bir çaşqan çıraqning pelikini söylep gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturgan jaynamaz üstüge tashladı ve jaynamazdan bir tengenin o'rnidagi yerini ko'ydirib o'tdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uxlashdan burun chiroqlaringlarni o'chirtinglar, chunki shayton bu jonliqlarni mushundoq qilishlarga buyuruydi va bu orqali sizlarni ko'ydirib tashlaydi dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Bani Isroildan bir jamoat ushtumsi yo'qolib ketdi. Ularning nima bo'lganligi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Mencha ular chashqondan boshqa aylanib ketmagan bo'lishi mumkin. Chunki chashqonga tugusti bers ichmay qo'yishdi bers ichidi. Müslim'in rivayetinde Abdullah ibn Mesud bundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem itlarni öldürüşkü buyurdu. Biz Medine'nin içi ve sırtida bir it koymay öldürdük. Hatta sahralık bir ayol ergeçtirip ketayotgan itni öldürüp etdik. Müslim'in rivayetinde İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o iti, padişah iti ve kalıtöge itiden başka itlarının hemmesini öldürüşkü buyurgan. Ravi bundaq deydi. İbn Ömer radıyallahu anhumaga Abu Hurayra'nın deyişçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ikinzarlıkını saklaş için bakkan itnimi öldürürsün toskan iken deyilgen idi. İbn Ömer radıyallahu anhuma çünkü Abu Hurayra'nın teröğü yeri var idi dedi. Tirmizi'nin rivayetinde Abdullah ibn Mughaffal'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer itlarımı başkalıklara okşaş bir bütün ümmet bulmagan bolsa, ularını umumiylik öldürüp düşüp buyurgan boladı. Şundaqtımı ularının işidin tom qarı bulganlarını öldürünler degen. Müslim'nin rivayetinde Meymuna radıyallahu anha mundaq deydi. Resulullah'ın növbeti bana kelgen kunlarning biri edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ruhi naha tushgan holatda o'rnidan turdi. Men ey Resulullah, bugün taң atqandan beri tushkun ko'rinsan go degan edim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam bugün kecha men bilan uchrashishga va'da bergan edi, lekin kelmadi. Allohning nomidan qasam qilamanki, uning hozir qadar va'dasi xiloflik qilganini bilmayman dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu kuni kechgacha tushkun holatda yurdi. Kech bo'lganda uning ishiga chidamizning ostiga kuchuk keldi va u kuchukni chiqarib tushga buyurdi. Küçük çıkartılgandan keyin qo'li bilan suv elib kelib, küçük yotgan yerga sepdi. Shu kun kechda Jibril alayhissalom uning bilan uchrashish uchun keldi. Payg'ambar alayhissalom "Sen tunugin ko'rishni va qilgan eding, ammo kelmading-go" deb so'radi. Jibril alayhissalom "To'g'ri deding, ammo biz it yoki surat baraga kirmaymiz" dedi. Ertasidan boshlab Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam faqat cho'ng bog'larni saqlaydigan itlarni qo'yib, kichik bog'larga qaraydigan itlarni o'ldirishga buyurdi. Nesai'nin yana bir rivayetinde hatta küçüklerini öldürüşkü buyurdu deb kelgan. Abu Davud'un rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kümüle, hasalarisi, öpüp ve gurulay qatarlıq 4 xil canlıqni örtün tutgan. Bugün bir şey olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'du. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşler, anlavatqınlar Muhammed İbn Süleyman Mağribi'nin Hadisler Toplum namlıq kitabı. Biz həcc fəaliyyətləri bölümünün ən axırki babı Aqiqa, Fara və Atira qurbanlıqları kelgan davamlaşdırırız. Abu Davud'un rivayetinde Samura İbn Cundub radıyallahu anhu'dan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Yangi tug'ilgan har qanday buvoq o'z aqiqasi uchun so'yilgan malga go'rak qo'yilgan bo'ladi. Buvoq tug'ilib 7-kuni mal so'yilib, malning qani buvoqning beshiga suriladi va buvoqning chechi tushiriladi." Qatada radıyallahu anhu'dan qonning balaning beshiga qanday surilganligi so'ralgan edi. U mundaq dedi: "Jahiliyet davrida malning yo'ngidan azroq ilinib, bo'g'zidan etilib chiqqan qoniga melinatdi. Ondan buvoqning beshiga yoki taki qon sirg'ib tushishi surilatdi. Ondan buvoqning beshi yuyilib, chechi tushiriladi." Bu hadisning arabchasida yudamma degan ibora bor bo'lib, qon suriladi degan ma'ni ifodalaydi. Ammo bu ish jahiliyat davrining odatlaridandir. Hadisshunoslarning qarashicha, hadisdagi yudamma degan ibora aslida yusamma bo'lib, ism qo'yiladi degan ma'ni ifodalaydi. Lekin hadis raviylaridan birining xatolik sababidan yudamma bo'lib qolgan. Bu hadisni Albani sahih degan. Abu Davud'un rivayetinde Abdullah ibn Burayda dadasidan mundaq anlaganligini rivayet qiladi.
Cahiliyet devrida birarsimizning bolasi tug'ilsa, uning uchun bir qo'y so'yib, uning qinini bolaning beshiga suratdik. Islom dini kelgandan keyin bir qo'y so'yib, bolaning chechini tushiradigan va uning beshiga za'fa surib qo'yadigan bo'ldik. Nasaining rivoyatida Ummu Kurzidan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: O'g'il bola tug'ilsa 2 qo'y, qiz bola tug'ilsa 1 qo'y aqiqa qilish kerak. So'yiladigan qo'y mayli erkak yoki kishi bo'lsin, sizlarga hech ziyni yo'q. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan va Husayn radhiyallohu anhumaning har biriga birdan qo'chqar aqiqa qildi. Nasaining rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan va Husayn radhiyallohu anhumaning har biriga 2 dan qo'chqar aqiqa qildi. Razilning rivoyatida mundaq deb kelgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasanning qulqiga sura ixfosini o'qidi va uni xurmo bilan eg'izlantirdi. Tirmiziyning rivoyatida Ali ibn Abu Talib mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan uchun aqiqa qildi va ey Fatima, buning chechini tushirib, chashning eg'irligi baravarda kumush sadiq qilgan dedi. Fatima radhiyallohu anha Hasanning chechini tushirib tortgan edi, bir tanga yoki uningdanmi azroq eg'irlik teng keldi. Bazarning rivoyatida Anas ibn Malik'dan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hasan bilan Husayn tug'ilib 7-kuni ularning chechini tushirishga va chechining og'irligida kumush sadiq berishga buyurdi. Ular shunday qildi, lekin aqiqaga so'yish uchun mol topolmadi. Ahmadning rivoyatida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ozodgardisi Abu Rafi mundaq deydi: Ali radhiyallohu anhuning cho'ng o'g'li Hasan tug'ilganda onasi Fatima radhiyallohu anha uning aqiqasi uchun 2 qo'chqor so'ymoqchi bo'lgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni aqiqa qilmay Hasanning chechini tushirib, chechining og'irlik miqdori kumushni Alloh yo'lida sadaqa qilishga buyurdi. Keyin Husayn tug'ilganda Fatima radhiyallohu anha shunday qildi. Aysimi bu hadisni Imom Ahmad va Tabaroniy rivoyat qilgan bo'lib, Hasan hadisdir degan. Malikning rivoyatida Ja'far ibn Muhammad dadasidan rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizi Fatima radhiyallohu anha bolalari Hasan, Husayn, Zaynab, Ummu Kulsumlarning chechini tortib, shuning og'irligida kumush sadiq bergan edi. Tabaronining Al-Awsatdagi rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Yangi tug'ilgan bola uchun shu 7 turlik ishni qilish sunnatdir. Tug'utning 7-kuni uning ism qo'yish, yuyib tozalash, o'g'il bo'lsa xatni qilish, qiz bo'lsa qulqini teshish, aqiqasi uchun mol so'yish, chechini tushirish, molning qinini buvoqning beshiga surtish va uning chechining og'irligida kumush yoki oltin sadiqa qilish. Tabaronining Al-Kabirdagi rivoyatida Atiya Afi ismli zeb kishi vakin shon bo'lsa atma yo'q o'tib ketdik. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasi orqali bo'lsa mundaq rivoyat qildi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan aqiqa haqida savol so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom bu so'z aqiqani yoqtirmaganda qildi va uning yana bir ma'nosini ko'rsatgan oldi. Alloh taolo huquqni, ya'ni ota-onaga qarshi chiqishni yaxshi ko'rmaydi. Kimki bolasi tug'ilib, mol bo'g'izmoqchi bo'lsa, o'g'li uchun o'xshash 2 tuyoq, qiz uchun 1 tuyoq qo'y bo'g'ilsa bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana fara tunji botloqni bo'g'izlash to'g'risida savol so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom u aqishdir. Lekin botloqni so'ngaklari qetib, atlanib, cho'ng bo'g'icha, hatto 2-3 yoshga kirishib beqib, andan muhtoj tulxutundan birga bagining yoki Alloh yo'lida yuk to'shish uchun ishlatganing, uning qizil atbiti so'yayotganingdan va tugangni botloq azobi qo'yib, o'zingni susiz qo'yganingda yaxshi dedi. Abu Davudning rivoyatida Abu Malih Nuyshaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: Ey Rasululloh, jahiliyat davrida har yil Rajab oyida atira, Rajab oyiga atab qo'yilgan mol qildik. Bizni qanday qilish buyursan deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Qaysi oy bo'lishidan qat'iy nazar Alloh yo'lida mol bo'g'izlasanglar bo'ladi. Ulug' Alloh uchun yaxshilik qilinglar va faqir miskinlarga taom beringlar dedi. O kishi yana: Ey Rasululloh, jahiliyat davrida biz fara, ya'ni tuga yoki qo'yning tunji bolasini keyin tug'iladigan mollarning barakatli bo'lishini tilab bo'g'izlash. Yani fara qilatdiq dedi. Payg'ambar bu vaqtda qanday yo'lroq berasan deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Har soimaga 1 fara keladi.
Tabiatki saime bir yılning ko'pincha vaqtini yayloqda o'tkazadigan va soni 100 ga yetib boradigan tuga yilqisi. Bu botliq anasini emib cho'ng bo'lib, yuk to'shaydigan bo'lganda so'yib, go'shini sariq qilsang bo'ladi dedi. Ravilardan Nasr bu jumlani hojilarni mindiraligidak bo'lganda so'yib, go'shini sariq qilsang bo'ladi degan shaklda naql qilgan. Ravilardan Xolid Abu Qalabaning go'shini yo'lovchilarga tarqatib bergan shunday qilish texim afzaldir degan shaklda naql qilganligini rivoyat qilgan. Xolid yana bunday deydi: "Men Abu Qalabadan faraq qilish uchun yilqidagi tugining soni necha yetish kerak deb so'rasam, 100 ga deb javob berdi." Abu Davudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha bunday deydi: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har 50 to'yaq qo'yish uchun bir qo'yni faraq qilib berishga buyurgan edi." Aisha radhiyallohu anhaning rivoyat qilishicha, u Aisha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning her 50 to'yaq qo'yish uchun bir qo'yni faraq qilib berishga buyurganligini anglagan ekan. Bu hadisni Abu Ya'la rivoyat qilgan bo'lib, ravilari sahih hadisning ravilaridir degan isim. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhuning rivoyat qilishicha, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam faraq va atira deb atalgan mol yo'qdir degan. Ravi bunday deydi: Faraq degan tugining tunji bo'tliqi bo'lib, jahiliyat davrida butlarga atab bo'g'izlanadi. Atira bo'lsa har yili Rajab oyida bo'g'izlangan mol edi. Abu Davudning rivoyatida Abu Davud bunday deydi: Ba'zilarning aytishicha, faraq tugining tunji bo'tliqi bo'lib, jahiliyat davrida kishilar uni bo'tlariga atab bo'g'izlaydi va go'shini yeb, terisini daraxtga esib qo'yadi. Atira bo'lsa Rajab oyining oldingi 10 kuni bo'tlariga atab bo'g'izlangan mol edi. Bu bab mishat tugidi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Hadislar to'plami nomli kitobi. Qasam bölümü. Müslimning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud rivoyat qilinadi ki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki bir musulmonning malini elish uchun qasddan yolg'on qasam ichsa, qiyomat kuni Allohning g'azabiga yo'liqqanlar qatorida turg'iziladi. Abdullah bu hadisni tugatib turishiga Ash'as ibn Qays kirdi. U Abu Abdurrahman sizlarga nima so'zlab berdi dedi. Uningga munolarni so'zlab berdi deyilgan edi. U to'g'ri debdi. Hatto mening haqqimda oyat nozil bo'lgan edi. Yamandagi bir parcha zamin haqida bir odam bilan talash tortish qilib qoldik. Men u odamni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga olib bordim. Payg'ambar alayhi salom menga u zaminning sening ekanligini bildiradigan bir isboting bormi yo'q dedi. Men yo'q dedim. Payg'ambar alayhissalom undaqda bu odam qasam ichidi dedi. Men u yolg'ondan qasam ichib qo'yishchi desam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimki bir musulmonning malini elish uchun qasddan yolg'on qasam ichsa, qiyomat kuni Allohning g'azabiga yo'liqqanlar qatori turg'iziladi dedi. Shu chog'da Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'ini badalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibaga erisha olmaydi. Qiyomat kuni Allah ularni xo'sh qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlardan poklamaydi. Ular qattiq azob qiladi degan oyat nozil bo'ldi. Abu Davudning rivoyatida Ash'as ibn Qaysdan bunday rivoyat qilinadi. Kindi qabilasidan bir odam bilan Hazramavtlik bir odam Yamandagi bir parcha zamin to'g'riliq jadal qilishib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga keldi. Hazramavtlik odam: "Ey Rasululloh, buning dadasi mening zaminimni egilib oldi. Yer elimi buning dadasining qo'lida" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda biror isboting bormi deb so'radi. U: "Yo'q, lekin men uning qasam ichishini talab qilaman. Alloh taolo biladiki, u yer mening, lekin buning dadasi u yerni tortib oldi" dedi. Kindilik odam qasam ichmoqchi bo'lib turishiga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimki bir musulmonning malini o'zining qilib olish uchun yolg'ondan qasam ichadi ekan, qiyomat kuni Alloh taolaning huzuriga cho'loq oldi keladi dedi. Buni anglagan kindilik o'zimin bu odamning edi dedi. Muslimning rivoyatida Abu Umamadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimki yolg'on qasam qilib bir musulmonning haqqini olib olsa, Alloh taolo uningga do'zaxni vojib qilib, jannatni harom qiladi dedi. Bilaylan, agar elib olgan narsasining miqdori nihoyat oz bo'lishi deb so'ragan edi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam misvak yog'chidan kichikgina bir parcha elib olsam o'xshash dedi.
Buxariyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'pincha vaqtda qalblarni o'zgartirib turadigan zotning nomi bilan qasam qilamanki, deb qasam qiladi. Nasaining rivoyatida Juhayna qabilasidan Qutayla ismli bir ayoldan bunday rivoyat qilinadi. Yahudilardan biri payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib, sizlar Allohga sherik keltirib, boshqa narsalarni iloh qilib olasizlar. Masalan, qasam qilgan vaqtinglarda Alloh xolisa va sen xolasang, Ka'baning haqqi uchun deysizlar, dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahabalarga, agar qasam ichmoqchi bo'lsanglar, Ka'baning egisi va Rabbi bo'lgan Alloh bilan qasam qilaman. Alloh xolisa, ondan sen xolasang, danglar, dedi. Tirmiziyning rivoyatida Said ibn Ubaydidan mundaq rivoyat qilinadi. İbn Ömer radhiyallohu anhuma bir kishining Ka'ba bilan qasamki deganini anglab mundaq dedi. Allohdan boshqasi bilan qasam qilish bo'lmaydi. Chunki men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kimki Allohdan boshqasi bilan qasam qiladi ekan, kafir bo'lgan yoki Allohga sherik keltirgan bo'ladi deganligini anglagan edim. Buxariyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Dadam Ömer ibn Xattab bir karvon bilan ketib o'tib, dadasining nomini tilga ilib qasam qilib o'tdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning yetishib kelib, bilib qolinglarki, Alloh taolo sizlarni ajdodinglarning nomi bilan qasam ichishdan to'sdi. Kimki qasam qilmoqchi bo'ladi ekan, Alloh taoloning nomi bilan qasam qilsin yoki bo'lmasa jim tursin, ya'ni qasam ichmasin, dedi. Yana bir rivoyatda Umar radhiyallohu anhu mundaq degan: Alloh taoloning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan shu gapni anglagandan keyin dadamning nomini tilga olib, o'zimmi qasam ichmadim, boshqalarning qasam ichganligini angladim. Ibn Majahning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kishining dadasining nomi bilan qasam ichganligini anglab mundaq dedi: Dadanglarning nomi bilan qasam ichmanglar. Alloh taolaning nomi bilan qasam qilgan kishi rasul bo'lsin. Allohning nomi bilan qilingan qasamga rozi bo'linglar. Kimki Allohning nomi bilan qilingan qasamga rozi bo'lmaydi ekan, u Allohning iymonliq bandalar qatoridan bo'la olmaydi. Abu Davudning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Ota-onanglarning yoki butlaringlarning nomi bilan qasam qilmay, faqat Allohning nomi bilan qasam qilinglar. Ham Allohning nomi bilan qasam qilganda rostchil, samimiy bo'linglar. Abu Davudning rivoyatida Ibn Burayda dadasi rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimki omonatning nomi bilan qasam qiladi ekan, u bizning emas, degan. Nasaining rivoyatida Abdullah ibn Burayda dadasidan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Men islomdan adojida bo'lib ketayki, deb qasam qilgan kishi agar bu so'zni yolg'ondan degan bo'lsa, o'zi aytgandek islomdan adojida bo'lib ketadi. Agar u so'zni chin ko'ngilda aytgan bo'lsa, u islomga sog'lom holatda qaytolmaydi, ya'ni haqiqiy musulmon bo'la olmaydi. Abu Davudning rivoyatida Jabir ibn Abdullahdan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Mushu munbirimning qishida o'l misvak chog'liq narsa uchun bo'lsa-mu yolg'on qasam qilgan kishi o'ziga do'zaxdan joy hozirlagan bo'ladi yoki uning do'zaxga kirishi vojib bo'ladi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Hurayradan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kimki bir ish uchun qasam qilgandan keyin Alloh xolisa desa, u ishni qilib solgan taqdirda qasam buzilmaydi. Buxariyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sulaymon alayhissalom: Men bugun kecha 90 ayolimning hammasini aynib yurib birga bo'laman. Ularning har biri Alloh yo'lida jihad qilgan birdan chavandar to'qib berdi, dedi. Uning bir do'sti Alloh xolisa degan dedi. Lekin u demedi. Darvaqa shu kechasi Sulaymon alayhissalom ayollarining hammasi bilan birga bo'ldi. Lekin bir ayoldan boshqasi homildor bo'lmadi. Homildor bo'lgan ayolimi nimjon bola tug'di. Muhammadning jini ilkil bo'lgan zotning nomi bilan qasam qilamanki, agar Sulaymon alayhissalom Alloh xolisa degan bo'lsa, ayollarining hammasi Alloh yo'lida jihad qilgan birdan chavandor tuqqan bo'ladi. Nasaining rivoyatida
Abdurrahman ibn Samura'da rivoyat qilinishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: agar bir ishni qilish yoki qilmaslik to'g'risida qasam qilib, keyin uning aksini to'g'ri ko'rsanglar, qilgan qasamlarga kafarat berib, to'g'ri ko'rganinglarni qilinglar. Sulaymon alayhissalomning ba'zi rivoyatda 60, ba'zi rivoyatda 70, ba'zi rivoyatda 90 va ba'zi rivoyatda 100 xotini borligi va ularning hammasi bilan birga bo'lganligi, lekin uning Alloh xohlasa deganligi naql qilingan. Muslimning rivoyatida Abu Musa Ash'ari mundoq deydi: men Ash'arilik bir necha kishi bilan birga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, berib, bizga mingirek tugib berishni talab qildik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men sizlarga bir narsa bera olmayman, ham sizlarga bergulik ulug'im yo'q dedi. Biz Alloh xohlagan bir muddatga kutib turdik. Ko'p o'tmay payg'ambar alayhissalomga tarafdan g'animat tugilar kelishga boshladi. Payg'ambar alayhissalom bizni chaqirib, lo'kilari oq tugidan 5 tuyoq berishga buyurdi. Tugilarni elib ketayotganimizda aramizdan ba'zilar biz payg'ambar alayhissalomning qasamidan g'aflatda qoldirsak, bizga barkat berilmaydi deyishdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga qaytib berib: "Ey Rasululloh, biz sendan tugi talab qilib kelgan edik, biroq sen bizga tugi bermaslik qasam qilgan eding. Keyin bizga tugi berding, qasamni unutib qoldingmi qandoq?" degan edik. Payg'ambar alayhissalom: Allohning nomi bilan qasam qilamanki, ulug' Allohning o'rinlashtirishi bilan bir ishga qasam qilib bo'lgandan keyin boshqa ishni qilgan qasamimni xayrli deb qarasam, qasamimga kafarat berib, yaxshi deb qaralgan shu ishni qilaman. Sizlar xotirjam ketaveringlar, bu tugilarni sizlarga Alloh taolo berdi dedi. Buxoriyning rivoyatida Abdurrahman ibn Abu Bakrdan mundoq rivoyat qilinadi. Dadam Abu Bakr bir qancha kishini mehmonga chaqirdi. Mehmonlar kelganda menga: "Mehmonlarni sen kutib turgin, men payg'ambar alayhissalomning qashiq berib kelay. Men kelguncha mehmonlarning tomqini berib bo'lgan" dedi. Men tomoqlarni elib kelib, ularni yeyishga taklif qildim. Lekin ular "Sohibxon qani?" deb so'radi. Yana taklif qilib, "Qani yanglar" dedim. Ular "Sohibxon kelmish yemaymiz" deb degili unimadi. Men Abu Bakr kelib tomoq yeganlarni ko'rsa, hammamizga xafa bo'ladi dedim. Ular yana yegili unimadi. Abu Bakrning men xafa bo'lganligini bilganligim uchun uning kelishiga bir yerga mukib oldim. Abu Bakr "Nima ishlarni qildinglar?" deb so'radi. Bo'lgan ahvol uningga aytib berildi. Abu Bakr: "Hey Abdurrahman" deb meni chaqirishga boshladi. Men uning chiqmay jim turib oldim. Yana chaqirdi, yana jim turib oldim. 3-qatimda: "Ey Nadon, qasam qilib o'taman, agar ovozimni anglayotgan bo'lsang, bu yoqqa chiq" dedi. Shuning bilan mukib olgan yerimdan chiqib, "Mening hech gunohim yo'q, xohlasang mehmonlaringdan so'ragin" dedim. Mehmonlar: "Abdurrahman rost aytdi, u bizga tomoq olib kelgan edi, lekin biz yemadik" deyishdi. Abu Bakr: "Meni saqlab o'ltirdinglarmi? Qasam qilamanki, men bugun kechda tomoq yemayman" dedi. Mehmonlar: "Allohning nomidan qasamki, sen boshlab bermasang biz yemaymiz" deb turib oldi. Abu Bakr: "Men hayotim bo'yicha bugünkidek yomon o'tgan kechini ko'rib boqmagan edim. Sizlarning holinglarga voy. Nemishqa bizning tomoqimizni yemaysizlar? Ey Abdurrahman, tomoqni elib kel" dedi. Tomoq keltirilgan edi, qo'lini tomoq uzatdi va "Bismillah. Birinchisi, ochiqimdan qirib solgan qasam shaytondan edi" dedi va tomoqni yeyishga boshladi. Boshqalarmi uningga ergishib tomoqqa qo'l uzatdi. Muslimning rivoyatida mundoq deb kelgan: Ertesi Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qashiq berib: "Ey Rasululloh, ular qasamida turdi, lekin men qasamini buzdim" dedi va bo'lgan ahvol so'zlab berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Aksiya sen ularning ishidan va'ziga eng vafo qildig'ini va eng xayrlisan" dedi. Ravi mundoq deydi: Abu Bakrning qasamini buzganlik uchun kafarat berganlik to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'q. Buxoriyning rivoyatida Abdurrahman ibn Abu Bakr mundoq deydi: Alloh taolaning nomi bilan qasam qilamanki, biz tomoqdan bir luqma olsak, uning o'rniga texim ko'payib ketadi. Mehmonlar to'yg'uchi edi. Abu Bakr tomoqning texim ko'payib ketganini ko'rib, ayoliga: "Ey Bani Firasning hamshirasi, bu qanday gap?" deb so'ragan edi. Ayoli: "Ey Murabbim, Allohning nomiga qasam qilamanki, tomoq burunqidan 3 yaş ko'payib ketdi" dedi. Abu Bakr tomoqni yedi va qilgan qasamni ko'z tutgan holda shaytonning kasobidan bo'ldi dedi. Ondan yana bir luqma yeb qolgan tomoqni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga olib mangdi. Tomoq ertasiida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga qo'yildi. Bir qavm bilan aramizda kelishim bor bo'lib, muddat to'shib qolgan edi. Biz tarafdan 12 kishi edik. Har birimizning yanida ular tarafdan bir kishi o'ltiradi.
Her birimizin yanında qancha kishi borligini Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Hammaydan o'tirib shu tomoqdan to'yg'uchi edi. İbn Majah'ın rivayetinde Abu Hurayradan rivayet kılınıyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Qasam qilguvchining qasami qasam qildirguvchining niyatiga bog'liqdir." Müslim'nin rivayetinde Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet kılınıyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qasaming senin qasam qildirguvchining tasdiqlashiga bog'liqdir degan. Buxoriyning rivayetinde Ayşe radıyallahu anha mundaq deydi: Allah sizlarni sahvarlik bilan qilgan qasamlar uchun javobgarlik tortmaydi. Lekin sizlarni qasddan qilgan qasamlar uchun javobgarlik tortadi degan oyat Allohning nomi bilan qasam qilamanki shundoq, Allohning nomi bilan qasam qilamanki undaq emas deganga o'xshash tilga odat bo'lib qolgan bo'yicha qasam qilganlar haqida nozil bo'lgan. As-Sagirda Bahz ibn Hakim dadisi orqali bu rivoyat qilib bundaq deydi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okuya etivatkan ve birbiriga Allah'ın namından qasam qilamanki deljaga tekkizding, Allah'ın namından qasam qilamanki qarg'a tekkizolmading deb qasam qilishayotgan bir necha kishini uchratdi. Ular Peygamber aleyhisselamni ko'rib o'q etishdan to'xtab qoldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularga etishni davomlashtiringlar, chunki merganlarning qasamlari sahvarlik bilan bo'ladi. Bunda qasamni buzish yoki kafarat berishning hojati yo'q dedi. Ebu Davud'un rivayetinde Süveyd ibn Anzala radıyallahu anhu mundaqdaydı: Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yanıga berish uchun yo'lga chiqdik. Vail ibn Ujrmu biz bilan birga edi. Yo'lda dushmanlardan biri uni tutib oldi. Boshqalar qasam qo'yishdan tap tortdi. Men u mening qarindishim bo'ladi deb qasam qildim. Shuning bilan ular Vailni qo'yib berdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin qishga yetib borganda bo'lgan ahvolni aytgan edim. Peygamber aleyhisselam to'g'ri qilibsan. Çünkü Müslümanın qarindishidir dedi. Ebu Davud'un rivayetinde İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan bunaq rivayet kılındı. İki kişi davalışıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldığı geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davagardan davasını ispatlığıdak delil görürsün talep kıldı. Ama davagardan delili yok idi. Şunun bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaplardan qasam qilishni talep kıldı. Javobgar o'zidan boshqa hech bir iloh bo'lmagan ulug' Allohning nomi bilan qasam qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam javobgarga: "Sen aslida da'vogarga haqsizlik qilganding, lekin la ilaha illalloh so'zidagi ixlosing uchun Alloh seni mag'firat qildi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Allah Ta'ala'nın nomi bilan qasam qilamanki, biringlarning o'z oilasining ziyni uchun qilgan qasamni cho'ntirilishi, uning qasamini buzib, Allah Ta'ala tarafidan farz qilingan kafaratni to'lashidan og'ir gunohdir. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deydi: Kimki bir ish haqida qayt qasam qilgandan keyin qasamni buzsa, u bir qul azod qiladi yoki 10 miskinni kiyindirdi. Eğer birlik qatam qasam qilgandan keyin qasamini buzgan bo'lsa, u 10 miskinga bir mutdan bug'doy beradi. Eğer bundaq qilishga qurbi yetmasa, 3 kun ro'za tutadi. Bir mut ig'liq o'lcham bo'lib, taxminan 550 gram o'ta. Qasam bölümü mush yerda oxirlashdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'da. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem kardeşler, anlavatqanlar Muhammed ibn Süleyman Mağribi'nin Hadisler Toplumu namlı kitabı. Nezir bölümü. Nesai'nin rivayetinde Ebu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Atab nezir qilmanglar, çünkü atab nezir qilish taqdirdan hech nima o'zgartirmaydi. U nezir faqat bexillarning melini chiqarishga yaraydi. Müslim'nin rivayetinde Ebu Hurayra radıyallahu anhu'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: Atab nezir qilish Allah Taala taqdir qilmagan hech qanday narsani insonga ilib kelmaydi, lekin taqdirga udilishib qoladi. Bexilning burun birimganlarimi mushu nezir orqali berilib qoladi. Al-Kabirda Ibn Umar radıyallahu anhuma mundaq deydi: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizni nezir qilishni to'sdi. Agar bir narsani nezir qilish uchun ahd bergan bo'lsak, bergan ahdimizga cho'qim vafo qilishga buyurdi. Abu Davudning rivoyatida Jabir ibn Abdullahdan mundaq rivoyat qilindi: Makka fathi bo'lgan kuni bir odam: "Ey Rasululloh,
Allah Taala sana Mekke fethini nasip qilsa, Baytul Muqaddasda 2 rakat namoz o'qishni atab nazar qilgan edim deganida, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mushu yerda o'qigan dedi. U odam gapini takrorladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana mushu yerda o'qigan dedi. 3-qatim takrorlagan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xohlaganini qil dedi. Muslimning rivoyatida Ziyad ibn Jubayr mundaq deydi. Bir kishi Ibn Umar radhiyallohu anhumaga: "Ibn Umar, men bir kuni ro'za tutishni atab nazar qilgan edim. Bu kun Qurbon hayit yoki ro'za hayit kuniga to'g'ri kelib qoldi. Qanday qilaman?" degan edi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma Alloh subhanahu va taolo atagan nazarga vafo qilishga buyurdi. Lekin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hayit kunlarida ro'za tutishni to'sdi deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xutba so'zlab o'tib, kunga bir yerda o'yir turgan bir odamni ko'rdi va u kim deb so'radi. Jamoat: "Ey Rasululloh, u Abu Isroil bo'ladi. U o'yir turishga, o'ltirmaslikqa, saydimaslikqa, gap so'z qilmaslikqa va ro'za tutishga nazar qildi" deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning aytib qo'yinglar, ahdidan yenib o'ltirsin, saydisin, gap so'z qilsin, lekin ro'zasini tamomlasin dedi. Malikning rivoyatida Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning u odamni kafarat berishga buyurganini anglamadim. Balki uni Allohga ibodat qilish hisoblangan ahdi nazrini davomlashtirib, uning aksiga gunoh hisoblanganlarni tashlashga buyurdi. Muslimning rivoyatida Uqba ibn Amir mundaq deydi. Mening qiz qarindishim Baytullohga yalang oyoq minib berishni atab nazar qilgan ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu to'g'riliq fatvo so'rab kelishimni talab qildi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'rasam, ham piyoda ham uloqqa minib mansun dedi. Abu Dawudning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan yana bir hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayol uloqqa minsun va birdiga qurbonlik qilsin degan. Abu Dawudning yana bir rivoyatiga kelishicha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolni uloqqa minishga va qurbonlik qilishga buyurgan. Abu Dawudning rivoyatida Sabit ibn Zahhak mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrida bir odam Buvana degan bir joyda tugi bo'g'izlashni atab nazar qilgan edi. U odam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, men Buvana degan bir joyda tugi bo'g'izlashni atab nazar qilgan edim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningdan jahiliyat davrida bu joyda kishilar cho'qinadigan butlardan birisi bormidi deb so'radi. U "Yo'q" dedi. Payg'ambar alayhissalom yana "U joyda ularning biror bayram bo'lamdi" deb so'radi. U "Yo'q" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda atagan nazaranga vafo qil, Allohga qosilik qilish va o'z ilkida bo'lmagan narsani sadiq qilish to'g'risida atalgan nazarga vafo qilishga, ya'ni uni o'rinlashga bo'lmaydi dedi. Abu Dawudning rivoyatida Amr ibn Shoyib darsarqiliq bo'lsa rivoyat qilib bunday deydi. Bir ayol Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, men seni qarshilab tap chelishni atab nazar qilgan edim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atagan nazaring vafo qilgan dedi. U ayol: "Ey Rasululloh, men falon joylarda qon qilishni atab nazar qilgan edim" dedi va jahiliyat davrida qon qilinadigan joylarni zikr qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen u joylarda butlar uchun qon qilmoqchimi?" dedi. U ayol: "Yo'q" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda atagan nazaring vafo qilgan dedi. Nasaining rivoyatida Oysha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Gunoh ishlar uchun atab nazar qilinmaydi. Agar shunday qilingan bo'lsa, uning qasamning kafaratiga o'xshash kafarat beriladi." Malikning rivoyatida Qosim ibn Muhammad mundaq deydi. Bir ayol Ibn Abbos radhiyallohu anhuning yoniga kelib, "Men o'g'limni qurbonlik qilishni atab nazar qilgandim" dedi. Ibn Abbos "O'g'lingni qurbonlik qilma, qilgan qasaming kafarat bergin" dedi. Ibn Abbosning yonidagi yashagan bir kishi buningga, ya'ni bundaq yomon ishga qanday kafarat keladi deb so'radi. Ibn Abbos uningga Alloh taolo Qur'onda sizlardan ayollarni zahar qilganlarning, ya'ni ayollarni onalarimizning uchlariga o'xshash kishilarning ayollari ularning onalari emasdir. Faqat ularni tuqqan ayollarla ularning onalaridir. Halbuki ular zihar qiluvchilar albatta yomon so'zni, yolg'on so'zni qiladi. Alloh shak shubaksizki tavba qiluvchini afv qiluvchidir, mag'firat qiluvchidir dedi va ko'rguningdek oyatning davomida kafaratni belgiladi dedi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Abu Bakr ammasining cho'ng onasining Quba masjidiga piyoda berishni atab nazar qilganligini, lekin bu nazarni ado qilishdan burun o'lib ketganligini naql qildi. Abdullah ibn Abbos uning ammasining cho'ng onasining o'rnida Quba masjidiga piyoda berish kerakligi to'g'risida fatvo berdi. Bu bob mishat tugadi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhterem kardeşler, anlavatınızla Muhammed bin Süleyman Mağribi'nin Cem'ül Fevaid min Camil Usul ve Mecmu'uz Zevaid, yani Cem'ül Fevaid namlı kitabı. Bu Uygurca'da hadisler toplum namlı isim bilen 9 tomluk neşir kılıngan. Nikah bölümüne kelgen toqda almıştırımız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin öylünüşü. Müslüm'ün rivayetinde Ayşe radhiyallahu anha'da rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onunğa mundaq degen: "Men oda 3 kecha tushimda seni ko'rdim. Tushimda farishta seni bir parcha ipekning ichida mening yanimga ilib kelib, bu sening ayoling" deydi. "Men sening yuzingni ochatdim. Qarasam, ichidagi ayol sen bo'lib chiqatding. Shuning bilan men agar bu tush Alloh tarafidan bo'lsa, Alloh bu tushni amalga oshirdi" deydi. Tirmizidagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: "Farishta bu sening dunyo va oxiratdagi ayoling" deydi. Buxariyning rivoyatida Urvadan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Aisha radhiyallohu anhani amriga elish uchun Abu Bakr radhiyallohu anhuga so'z ochganda, Abu Bakr radhiyallohu anhu "Men sening qarinishing tursam" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Sen Allohning dini va kitobida mening qarinishim, ya'ni qon qarindosh emas. Shunga u Aisha menga halol" dedi. Buxariyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den "Ey Resulullah, bana aytib baqqan, sen bir va'daga tushsang va u va'daning bir tarafida yeyilgan, yani bir tarafida yeyilmagan chatqanlik ko'rsang, tugillaringni qaysi yatqanlikda o'tlatsan" deb so'radim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Albatta yeyilmagan chatqanlikda o'tlataman" deb javob berdi. Aisha radhiyallohu anha bu so'z orqali Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning ayollar ichida faqat o'ziningla yotliq bo'lib boqmagan qiz ekanligini, boshqa ayollarning hammasining juvon ekanligini aks ettirmoqchi bo'lgan edi. Buxariyda yana bir rivoyatda Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meni nikohga olganda men 6 yoshda edim. Keyin biz Madinaga kelib Bani Haris ibn Hazrat mahallasiga o'rnashdik. Madinaga kelgandan keyin tap kesil bo'lib qolib, sochlarim tushib ketgan edi. Kasaldan saqayganda qaytadan o'sib yelkamga tushdi. Bir kuni do'stlarim bilan lingir taqtaq o'ynayotdim. Onam Roman kelib meni chaqirdi. Men onamning oldiga bordim. U meni nima maqsadda chaqirganligini bilmaydim. Onam mening qo'limdan tutgan peti bir uyning oldiga olib keldi. Bekmi tizmanganligimiz uchun nafsim yetishmay qolgan edi. Eshik oldida bir oz dam olib olgandan keyin onam suv olib yuzimni va beshimni surtdi. Ondan meni o'yliga olib kirdi. O'ylida ansarlardan bir top ayol bor ekan. Ular "Xayrlik, barakatlik va muborak bo'lsin" deydi. Onam meni ularga topshirib berdi. Ular usti beshimni tuzashtirishga boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chashka vaqti bilan kirib keldi. Men shu chog'da bir oz qo'rqishga boshladim. Ayollar meni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga topshirib berib chiqib ketdi. Shu chog'da 9 yoshda edim. Buxariyning rivoyatida Hisham dadasida rivoyat qilib mundaq deydi: Xadicha radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib chiqishdan 3 yil burun vafot bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom uning vafotidan keyin 2 yilga yaqin vaqtini o'tkazib, ondan Aisha radhiyallohu anhani 6 yosh vaqtida nikoh oldi va u 9 yoshga kirganda bir to'shakka bosh qo'ydi. Yana bir rivoyatda Aisha radhiyallohu anha mundaq degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan 9 yil birga yashadim. Abu Dawudning rivoyatida mundaq deyilgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni 7 yosh vaqtimda nikoh qilgan edi. Razinning rivoyatida Munular qo'shib rivoyat qilingan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Aisha bilan to'y qilganda sut sovuq qilindi. Payg'ambar alayhissalom atrofdagi ayollarga "Sutni ichinglar, do'stinglarga Aisha demas ichkizinglar" dedi. Ayollar tortinib biz ichmayli degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ochlik bilan yolg'onni bir qo'saq yig'ib olmay, "Sutni ichinglar" dedi. Shuning bilan ayollar sutni ichdi. Buxariyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma dadasi Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Badr g'azotida qatnashgan sahobalardan Xunmas ibn Uzafa Aslami Madinada vafot bo'lib, ayoli Afsa Hazrat Umarning qizi tul qoldi. Men Hazrat Umar Osmon radhiyallohu anhu yo'liqib, uningga Afsani nikoh qilish to'g'risida so'zlashdim va "Agar xohlasang Afsani senga yotliq qilib qo'yay" dedim. U "Men o'ylashib ko'ray" dedi. Oradan bir qancha kun o'tgandan keyin u "Men hali o'ylanmay turish qaroriga keldim" dedi. Ondan Abu Bakr radhiyallohu anhu yo'liqib, "Agar xohlasang Afsani senga yotliq qilib qo'yay" desam, u menga lamjim demedi. Shuning bilan uningga Osmonga norozi bo'lgandim, bakrak norozi bo'ldim.
Bir qancha kundan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Afsani nikohga olish taklifini berdi. Shuning bilan Afsani payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nikohlab berdim. Shuningdan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu menga yo'liqib, "Sen menga Afsaga o'ynashni o'xshash so'zlashganda men lamjim demaganim uchun ichingda toza achchig'ing kelgandi" dedi. "Men shundoq bo'ldi" dedim. Abu Bakr, "U chaqda sening so'zingga javob qaytarmasligimning sababi shuki, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Afsani nikohga olish to'g'risida tilga olganligini biletdim. Uning mag'fiyatini oshkorlashni xohladim. Agar uni payg'ambar alayhissalom nikoh olmagan bo'lsa, albatta men olatdim" dedi. Muslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundoq deydi: Zayd ibn Harisaning qo'yib bergan ayoli Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anhaning iddat to'shqandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Zaydga "Sen berib uni nikohimga almoqchi bo'lganligimni aytgan" dedi. Zayd yo'lga chiqib Zaynabning yoniga keldi. Zaynab xamir yig'irib o'tirdi. Zayd u chog'dagi ahvolni tasvirlab bundoq deydi: "Uni ko'rganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni nikohga almoqchi bo'lganligi uchun ko'nglim shundoq ulug' bir ayolga aylandiki, hatto uning qarashig'imi petin olmadim. Shuning bilan keynimga bo'lib, uning orqamga qilib turib, "Ey Zaynab, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam seni amriga almoqchi bo'lib, binochilikka vatdi" dedim. Zaynab radhiyallohu anha Alloh taolo bu vaqtda bir hukm chiqarmoqchi, hech narsa demayman dedi-da namoz o'qirdi. Bu vaqtda oyat nozil bo'lgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelib Zaynab radhiyallohu anhaning yoniga ruxsatsiz kirdi. Abu Davudning rivoyatida Ummu Habiba radhiyallohu anha Ubaydulloh ibn Jahshning nikohida edi. U eri bilan Abastonga hijrat qilgan bo'lib, eri Abastonda vafot topgandan keyin Abastonning podshohi Najoshi uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga atliq qilib, payg'ambar alayhissalomning nomida mahrak uchun uningga 4000 kumush tanga to'yliq berdi va Shurahbil ibn Asana degan kishiga qo'shib, Abastondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qashig'a Madinaga avatdi. Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundoq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'shin boshlab Xaybarga keldi. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Xaybarning sipilini fath qilib berdi. Fathdan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yahudiylarning kattibishi Ubay ibn Axtabning qizi Safiyaning go'zal bir qiz ekanligi, uning yaqinda to'y qilganligi, lekin erining bu urushda o'lganligi xabar qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni asirlar ishini tanlab oldi. Biz u yerdan chiqib Saddur Ravha degan yerga yetib borganda Safiya hayzdan paklandi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning bilan shu yerda bir to'shakda bo'ldi. Ondan kichik bir parcha teri daston ustiga "Hays" degan tomoq tayyorlab, "Menga hamrohlaringni chaqirgan" dedi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Safiya radhiyallohu anhaning to'y ziyofati bo'ldi. Ondan biz u yerdan Madina qarab yo'lga chiqdik. Qarasam payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugining orqasiga to'ndan birini yepib, ondan tugisining yanida tizilib o'tirib berganini, Safiya radhiyallohu anhaning uning tuzog'ida dastlab turib tugi minganini ko'rdim. Yana bir rivoyatda mundoq deyilgan. Muslimdagi rivoyatda mundoq deyilgan: Dihyaning nasibasiga o'ljidan chiroyli bir cho'kan to'g'ri kelganda, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Dihyaga 7 nafar qul berib uni sotib oldi va Ummu Sulaym radhiyallohu anha jabdush uchun topshirdi. Ravi mundoq deydi: Faraz qilishimcha Anas radhiyallohu anhu u cho'kan Ummu Sulaym radhiyallohu anhaning uyida iddat tutish uchun uning topshirilgan edi degan. U cho'kan dal Safiya radhiyallohu anha edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni nikoh olganda to'y ziyofati uchun xurmo, suzma va yog' tayyorlagan edi. Yer yuziga dastonda qo'yilgan yog'ning iqib ketmaslik uchun katak-katak qilib ko'landi. Ondan tera dastonlar kataklar ustiga selinib, suzma may qatorliqlar dastonga keltirildi. Kishilar ziyofatdan yeb to'ygandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u cho'kanni nikohlab olganmidi yoki didik qilgandigandi? Agar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning yuzini yapsa, nikohlab olgan bo'ladi. Yuzini yapmasa, didik qilgan bo'ladi deyishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u vaqtda mindigan vaqtida uning yuzini yapdi. U cho'kan payg'ambar alayhissalomning orqasiga mingashdi. Kishilar buningdan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning u cho'kanni nikohlab olganligini uqdi. Madinaga yaqinlashganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugini chaptirdi. Biz ham chaptirdik. To'satdan tugi teyilib ketib, payg'ambar alayhissalom ayoli bilan birga tugiga yiqilgan edi. U darhol o'rnidan turib ayolining yuzini yapdi. Ayollar bu ishni ko'rib, "Alloh bu yahudi xotinni bizdan yiroq qilg'ay" deyishdi. Abu Davudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundoq deydi: O'lja taqsim qilinganda Bani Mustalaq qabilasidan Juvayriya
Harisning qizi Sabit ibn Qaysga yoki uning tog'asining o'g'liga taqsim qilindi. U ayol ishlab ma'lum miqdorda pul tepib berish badaliga o'zini ozod qilish haqida xo'jayini bilan kelishdi. U ko'rganlik kishining ko'z ishidek darajada chiroyli ayol edi. Bir kuni u ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan yordam so'rab keldi va eshikda o'tirdi. Men o ayolni ko'ribla kundashikimdan uning eshik oldida turishini yoqtirmadim. Chunki u ayolning go'zal jamolini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xuddi men ko'rib turayotganidek ko'rdiganligini bilatdim. U ayol: "Ey Rasululloh, men Juvayriya binti Haris bo'laman. Mening bu ahvolga tushib qolishimning sababini obdan bilasan. Men Sabit ibn Qays ibn Shammasga taqsim qilingan edim. Uning bilan ishlab pul topib berib o'zimni azod qilishga kelishdim. Shunga sendan yordam so'rab keldim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningdan yaxshiroq biror ishni qilishga qanday qaraysan deb so'radi. U ayol: "Ey Rasululloh, u qanday ish degan edi?" Payg'ambar alayhissalom: "Men sening qarzingni to'lab seni nikohimga olay" dedi. U ayol: "Bo'ladi, men qo'shilaman" dedi. Kishilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Juvayriyani nikohga oldiganligini anglabla qo'llaridagi asirlarni bular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qudubajilari bo'lib qopti deyishib azod qilib etdi. Biz o'z qavmiga bu ayoldek manfaat yetkazgan biror ayolni ko'rmadik. Mush ayolning sababidan Bani Mustaliq qabilasining asirga tushgan 100 oila azod qilib o'tildi. Buxoriyning rivoyatida Oisha radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilinadi. Javinning qizi Umayma nikohdan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kirgizilganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning yiqilishida Alloh taologa yig'sig'anib seni panoh tilayman dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga sen buyuk Allohdan panoh tilading, oilangning yoniga qaytib ketgin dedi. Buxoriyda yana bir rivoyatda munaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolning yoniga kelgandan keyin o'zingni menga bag'ishlagan dedi. U ayol qaysi bir xonish o'zini avom xalqdan birisiga bag'ishlagan dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni pastga tushirish uchun qo'lini uzatgan edi. U ayol Alloh taologa sig'inib sendan panoh tilayman dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sen haqiqatan panoh tilashga loyiq zotdan panoh tilading dedi. Ondan bizning yanimizga qaytib chiqib: "Ey Abu Usayd, Umaymaga Raziqiyya deb atilgan raqtdan 2 qo'r kiyimlik berib, oilasining yoniga olib qo'ygan" dedi. Buxoriydagi yana bir rivoyatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Umayma binti Sharahilni nikohga olgan deb kelgan va oxiri yuqorqi o'xshash bayon qilingan. Sahl ibn Saidning yuqorqi bilan o'xshash hadis rivoyat qilingan bo'lib, uning rivoyatining oxirida mundaq kelgan. Sahabelar o ayolga bu kishining kim ekanligini bilamsan deb so'raganda, o ayol yo'q dedi. Sahabelar bu bo'lsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zini nikohga olish uchun sen bilan so'zlashga kelgan edi dedi. U ayol men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga otliq bo'lgandek talaylik ayol emas ekanman dedi. Ahmadning rivoyatida Sharik radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, u ayol o'zini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bag'ishlaganlardan edi. Nasaining rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Sahabelar: "Ey Rasululloh, nikohingga ansarlarning ayollaridan olmamsan" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ansarlarning ayollarining kunnashki bek kuchlik dedi. Bu bab mishat tugidi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, anlayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobi Uyg'urchada hadislar to'plami nomli qism bilan 9 tomlik qilib nashr qilingan. Biz nikoh bo'limini boshlagan 9 tomlashtiramiz. Uylanishga targ'ib qilish, choy ichirish, nikohdan burun qizni ko'rish va nikoh odablari. Muslimning rivoyatida Al-Qamar radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men Abdullah ibn Mas'ud bilan Minoda ketib o'tdim. Yo'lda Osman ibn Affan radhiyallohu anhu uchrab qolib, ikkisi so'zlashishga boshladi. Hazrat Osman: "Ey Abu Abdurrahman, sana yosh qizdan birini elib bermaylimi? O'tgan kuchdan kunlaringni eslasa ajab emas" dedi. Abdullah radhiyallohu anhu: "Sen mundaq deysan, ammo payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: ey yoshlar jamoasi, aranglardan o'ynish qodir bo'la oladiganlar o'ylansin. Chunki o'ynish ko'zni aromga qarashdan, avratni aromdan aloqadan saqlaydi. O'ylanishga qodir bo'la olmaganlar ro'zsin, chunki ro'za shahvatni kesadi" degani dedi. Nasaining rivoyatida Ma'qil ibn Yasar mundaq deydi: "Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib,
Men Isilzade ve 100 obro'liq bir ayolni topqandim. Biroq u tug'mas ekan, uning o'ylanaymi deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni o'ylanishdan to'sdi. Ikkinchi qatim yana keldi, yana to'sdi. Uchinchi qatim kelgan edi, yana to'sdi va tug'umchan va kuyimchan ayollarga o'ylaninglar. Chunki men sizlarning soninglarning ko'pligi bilan faxrlanaman dedi. Buxoriyning rivoyatida Said ibn Jubayr mundaq deydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma mendan o'ylandingmi deb so'radi. Men yo'q dedim, u o'ylangan. Chunki bu ummatning yaxshilari ko'p, xotini bo'lganlari o'ylangan. Chunki bu ummatning yaxshilari ko'p, xotini bo'lganlaridir dedi. Buxoriy. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Amrdan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Dünya vaqtlik ne'matdir. Dunyoning eng afzal ne'mati salih ayoldir. Razinning rivoyatida Abu Najih mundaq rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayoli yo'q er miskindir dedi. Sahabelar pul meni ko'p bo'lsa-mu miskin hisoblanamdi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam pul meni ko'p bo'lsa miskindir dedi. Ondan eri yo'q ayolmi miskindir dedi. Sahabelar pul meni ko'p ayolmi miskin hisoblanamdi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam pul meni ko'p bo'lsa miskindir dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bir ayol bilan o'ylanishdan burun uning pul-meli, jamiyat nasabi, husn jamoli va din diyonati qatorliq 4 narsaga qaraladi. Sen diyonatli xotin olganki, Alloh seni o'z fazlidan boy qiladi. Buxoriyning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Men o'ylangan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga qandoq ayol olding deb so'radi. Men cho'kan oldim dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nima uchun o'ynashib ko'nglashqida qiz olmading dedi. Buxoriyning yana bir rivoyatida undaq deyilgan: Sen bilan tang o'ynashqida qiz olsang-chi dedi. Ibn Majahning rivoyatida Abdurrahman ibn Salim, ibn Utba, ibn Uvaym, ibn Saida Ansari dadasi orqali buvisidan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: O'ylanmoqchi bo'lsanglar qiz elinglar, chunki qizlarning og'zi texim tatliq, balayotqisi texim tug'umchan keladi, ham ular oz narsaga qanoat qiladi. Muslimning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir ayolni ko'rdida darhol teri ashlayotgan ayoli Zaynab radhiyallohu anhaning yoniga berib, uning bilan birga bo'ldi. Ondan sahabalarning yoniga chiqib, xotin kishi ba'zida xuddi shaytondek kelib ketadi. Qaysi biringlar biror xotinni ko'rib shahvat qo'zg'alsa, darhol o'z ayoli bilan birga bo'lsin, chunki bu uning ichidagi shahvatni bosadi dedi. Bazarning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: O'ylaninglar, chunki ayollar sizlarga mol, boylik, ya'ni uy, barkat elib keladi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir-biringlarning savdosini buzmaslikqa, biringlar almoqchi bo'lgan qizga almoqchi bo'lgan yigit elish niyatidan voz kechmagicha yoki boshqalarning elishiga ochiq ruxsat qilmoqcha so'z ochmaslikqa buyurdi. Muslimning rivoyatida Adi ibn Atamdan mundaq rivoyat qilinadi: Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida xutba so'zlab, kimki Allohga va Allohning rasuliga itoat qilsa, to'g'ri yo'l topadi. Kimki ularga osiylik qilsa, azido degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Sen nima degan nachar xatibsan? Ularga demay, kimki Alloh va Allohning rasuliga osiylik qilsa, azido degan dedi. Abu Davudning rivoyatida Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga biror ehtiyojimizni bayon qilishdan burun o'qiladigan xutbani o'gitib, barliq yaxshi sifatlar bilan madihlanish Allohga xosdir. Barliq ishlarimizning muvaffaqiyatli bo'lishi uchun Allohning yordamini istaymiz. Barliq gunohlarimizdan kechirim qilinishini Allohdan tilaymiz. Nafs xohishimizning yomonligidan Allohga sig'inib panoh tilaymiz. Istilining yaxshiligidan Alloh hidoyat qilgan kishini hech kim ozdirib olmaydi. Istilining pasibligi va haq oldida
takabburlik qilish tufaylidan Alloh to'yiq yo'lga giribtor qilgan kishini hech kim to'g'ri yo'lga yetaklayolmaydi. Yegani Allohdan boshqa cho'qinishga loyiq hech bir ilohning yo'qligiga, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning Allohning bandasi va elchisi ekaniga guvohlik beraman. Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Odam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan va ulardan, ya'ni Odam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Bir-biringlardan narsa so'raganda nom bilan so'raydigan Allohdan qo'rqinglar. Sizlar rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Alloh haqiqatan sizlarni, ya'ni butun ahvolinglarni kuzatib turuvchidir. Ey mo'minlar, Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar. Ey mo'minlar, Allohdan qo'rqinglar, to'g'ri so'zni qilinglar. Alloh sizlarning amallaringizni tuzaydi, ya'ni sizlarni yaxshi amallarga muvaffaq qiladi. Gunohlaringlarni mag'firat qiladi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qilsa, zo'r muvaffaqiyat qozongan bo'ladi, dedi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Tashahhudsiz, ya'ni Allohdan boshqa ilohning yo'qligiga va Muhammad alayhissalomning Allohning bandasi va elchisi ekanligiga shahodat keltirmay turib, o'qilgan har qanday xutba cho'loq qo'lga o'xshaydi. Abu Davudning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biringlar biror ayolga uylanmoqchi bo'lsa, u ayolning o'zini jalb qiladigan taraflarini ko'rish imkoniyati bo'lgan taqdirda uni ko'rishga tirishsin dedi. Men bir qizni nikohimga olmoqchi bo'ldim va yoshirinib turib, uning meni o'ziga jalb qilgan va nikohimga erishtirib bo'lgan taraflari, masalan, yuz, ko'zi ne ko'rgandan keyin uni nikohimga oldim. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu bunday deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yanida edim. Bir kishi kelib, ansorilardan bir ayol uylanganligini aytgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen u ayolning chiroyiga inchiklab qaradingmi?" deb so'radi. U: "Yo'q" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ma'ng berib ko'rib kel, chunki ular, ya'ni ansorilarning ko'zlari bir qandoq keladi" dedi. Ba'zining rivoyatida Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, u Oysha ansorilardan birining to'yidan qaytib kelganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Oysha, to'yda tantana qildinglarmi? To'yda tantana qilmadinglarmi? Ansorilar o'yin tomoshani yaxshi ko'rgan xalqdir" degan. Malikning rivoyatida Zayd ibn Aslam radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: Biringlar o'ylansa yoki dedek setib olsa, uning ko'kolisidan tutib turib, Allohdan barkat ato qilishni tilasin. Agar to'ki setib olsa, lo'kisidan tutib turib, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilasin. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dars orqali bo'sidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunday deganligini rivoyat qildi. Biringlar to'y qilsa yoki xizmatchi setib olsa, ey Alloh, haqiqatan men sendan uning yaxshiligini va sen uning vujudiga o'rlashtirayotgan mijoz xulqining yaxshiligini so'rayman. Uning yomonligidan va sen uning vujudiga o'rlashtirayotgan mijoz xulqining yomonligidan sana sig'inib panoh tilayman desin. Agar tugi setib olsa, uning lo'kisidan tutib turib, Alloh taologa sig'inib, shaytondan panoh tilasin. Nasoiyning rivoyatida Hasan Basriydan bunday rivoyat qilinadi. Aql ibn Abu Talib Jasm qabilasilik bir ayolga uylandi. Biraylan uni tabriklab, huzur alovatlik va ko'p farzandlik hayot kechiringlar degan edi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdek Alloh to'yinglarni xayrlik va muborak qilsinlar dedi. Abu Davudning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ylanganlarni tabriklamoqchi bo'lsa, Alloh taolo buni san xayrlik va barakatli qilsin, ikkinglarni yaxshilik ustiga jam qilsin deydi. Muslimning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha bunday degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni Shavvol oyida nikohga oldi va Shavvol oyida men bilan bir yostiqqa bosh qo'ydi. Payg'ambar alayhissalomning ayollaridan kim uning oldida mendek atorliq bo'la oladi? Ravi bunday deydi. Oysha radhiyallohu anha jamoatdagi ayollarning Shavvol oyida to'y qilishni yaxshi deb biladi. Muslimning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan:
Ayoli bilan bir yerda bo'lmoqchi bo'lgan kishi bir yerda bo'lishdan burun Allohning nomi bilan boshlayman. Ey Alloh, bizdan shaytonni yiroq qilgin. Bizga ato qilgan farzandimizdan shaytonni yiroq qilgin desa va shu jumada u ikkisiga biror farzand ato qilinsa, u bolaga shayton hargiz ziyon yetkazilmaydi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ayolim o'ziga sunilgan yot qo'llarni rad qilmaydi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda uningni ayrilgan qo'yib bergin dedi. U odam oylik bitay desam nafsimning o'qutining voz kecholmasligidan ansirayman dedi. Payg'ambar alayhissalom undaqda qo'yib berma dedi. Nesai'nin rivayetida Ali radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qizi Fatimani yotliq qilganda uningga to'yliq sifatida bir mahmal to'shak, bir tulum ichchiq po'piklari bilan to'ldirilgan bir yostiq bergan. Buxoriyning rivoyatida Misvar ibn Mahrama radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Ali radhiyallohu anhu Abu Jahilning qizini nikoh olmoqchi bo'lgan edi. Bu xabarni anglagan Fatima radhiyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, qavming seni qizdiri uchun ularning erlariga ochiqlanmaydi deyishyotdi. Qarag'ana Alimi Abu Jahilning qizini nikoh olmoqchi bo'lyotdi dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rnidan turib tashahhud aytdi. Uning tashahhud aytgan ovozini men angladim. Ondan men Abul As ibn Rabiqa bir qizimni berdim, chunki u meni tasdiqlagan edi. Fatima mendan bir parchadir. Men uningga aziyat yetishni xohlamayman. Alloh taolaning nomi bilan qasamki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizi bilan Allohning dushmanining qizi bir kishining nikohi bo'la olmaydi dedi. Shuning bilan Ali radhiyallohu anhu Abu Jahilning qiziga o'yinish niyatidan voz kechdi. Muslimning rivoyatida Misvar ibn Mahrama radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam munbarga chiqib mundaq degan: Hisham ibn Mughira jamoat qizlarini Ali ibn Abu Talibga yotliq qilish uchun mendan ruxsat so'radi. Men ularning undaq qilishiga ruxsat qilmayman. Chunki ruxsat qilmayman. Ammo Ali ibn Abu Talib mening qizimni taloq qilib o'tib, ondan ularning qizini olishni xohlasa, shunday qilsin. Fatima mendan bir parchadir. Uni xavotirlantirgan ish meni mo xavotirlantirdi. Uningga aziyat beradigan har qanday ish menga aziyat beradi. Nikahda valilar va guvohchilar rozi qilish va qilini tepish. Tirmiziyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Qandoqli bir ayol valisining ruxsatisiz erga tegsa, uning nikohi batildir. Nikohi batildir. Ya'ni inovatsiz. Agar er kishi bu ayol bilan bir to'shakda bo'lsa, yaqinchilik qilganlik uchun ayolga mehr haqqi berish kerak. Valilar o'zaro ixtiloflashib kelisholmasa, davlatning munosabatli xodimlari bundoq valisi belgilayolmaganlarning valisi bo'ladi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Musa radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam valisiz nikoh o'qilmaydi degan. Ibn Majahning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Ayollar ayollarga vali bo'lib, erga berilmaydi. Ayol kishi o'ziga o'zi vali bo'lib, erga tegalmaydi. Chunki faqat fohish ayollarla o'zini o'zi erga beradi. Malikning rivoyatida Imom Malik Said ibn Musayyibdan Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hech bir ayol valisining yoki oilasilar ichida so'zi o'tadigan birarsining va yoki davlatning munosabat xodimlarining ruxsatisiz yotliq bo'la olmaydi. Abu Davudning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Xo'jayinining ruxsatsiz uylangan har qanday qul zina qilgan hisoblanadi. Malikning rivoyatida Abu Zubayr Makkidan mundaq rivoyat qilinadi: Kishilar bir er va bir ayolning guvohligi bilan o'qilgan bir nikoh haqida da'volashib, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning huzuriga kelgan edi. Umar radhiyallohu anhu: "Bu maxfiy nikohdir. Men bundoq nikohga ijozat bermayman. Agar men bu hukmni xalq orasida balduroq e'lon qilgan bo'lsam, har ikkilisini rejimga olgan bo'lardim" dedi.
Malikning rivoyatida Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: Tul ayolning yatliq bo'lish yoki bo'lmaslik qarori valisining qaroridan kuchlidir. Ammo qizlarni yatliq qilishdan burun ularning roziligini olish kerak. Qiz bolaning javob bermay sukut qilishi rozilik bildirganidir. Muslimning rivoyatida qiz bolani yatliq qilishdan burun o'zining roziligini olish kerak. Qiz bolaning javob bermay sukut qilishi rozilik bildirganidir deyilgan. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bundoq rivoyat qilinadi. Texiyatliq bo'lmagan bir qiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, dadasining o'zi xohlamaydigan birga majburiy yatliq qilganligini aytgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u qizga nikohni buzish yoki qabul qilish ixtiyorligini berdi. Tirmiziyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: Diyonati va axloqi sizlarni mamnun qilg'udak biror kishi sizlardan qiz so'rab kelsa, qizinglarni uning yatliq qilinglar. Agar undoq qilmasanglar, natijada yer yuzida tugatkisiz fitna fasod teriladi. Nasaining rivoyatida Ibn Burayda dadasidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bundoq deganligini rivoyat qiladi: Dunyoni suydiganlar har ishda pul molga hammadan e'tibor beradi. Buxariyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan bundoq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Badr urushida qatnashgan Abu Uzayfa radhiyallohu anhu ansorilardan bir ayolning azatkarisi bo'lgan Salim radhiyallohu anhuni baqib olib, uni qarinishi Valid ibn Utbaning qizi Indiyaga o'ylab qo'ygan. Razinmu yuqorqi hadisning o'qishini rivoyat qilgan bo'lib, uning davomida bundoq deyilgan: Quraysh xalqi Abu Uzayfaning bu qilmishini ayblab, qarindishining qizini azatkarisiga yatliq qilgan bormi deyishgan edi. Abu Uzayfa: Mening bilishimcha bu azatkarda qizdanmi yaxshiroq dedi. Shuning bilan Quraysh xalqi Abu Uzayfaning ishidan bakrak bu so'zga hayron qoldi. Imom Tabrani va Bazzarning rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: Shubhasizki, sizlarning Rabbinglar birdir, otanglar birdir. Arabning ajamdan, ajamning arabdan, qizil tanlikning qora tanlikdan, qora tanlikning qizil tanlikdan, taqvodorlikdan boshqa hech bir ortiqchilik yo'qdir. Bazzarning rivoyatida bundoq deb kelgan: Shubhasizki, sizlarning Rabbinglar birdir, otanglar birdir. Sizlarning otanglar Odam alayhissalomdir. Odam alayhissalom bo'lsa, tuproqda yaratilgandir. Ibn Majahning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: O'zinglarga loyiq ayollarni tanlanglar. O'zinglarni xilinglardan o'ylaninglar. O'zinglarning xilinglardan o'ylaninglar va qizlaringlarni o'zinglarning xilinglardagi kishilarga yatliq qilinglar. Bu ishga vaqt bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullohi ve berekatuh. Muhtaram qarindoshlar, anglayotganlar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobi. Ya'ni hadislar to'plami. Biz nikoh bo'limida ketayotgan, davomlashtiramiz. Mehr haqqi, to'y ziyofati va chaqirga yerga berish. Nasaining rivoyatida Sahl ibn Said Sa'idi radhiyallohu anhu dan bundoq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yaniga bir ayol kelib, "Ey Rasululloh, men o'zimni sana bag'ishlamoqchiman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolga toza inchiklab qarab o'tgandan keyin beshini egdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'zi to'g'riliq bir narsa demganligini ko'rgan ayol berib o'ltirdi. Sahabalardan birisi o'rnidan turib, "Ey Rasululloh, agar u ayolga ehtiyojing bo'lmasa, uni menga yatliq qilib qo'ygan" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Senda uningga mehr haqqi bergidek bir narsa bormi?" deb so'radi. U kishi hech narsa yo'q dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda ota-onaning yoniga berib bir narsa izlab baq dedi. U kishi ota-onasining qashiq berib qaytib keldi va "Ey Rasululloh, hech narsa topolmadim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Tömür üzük bo'lsin tepib kel" dedi. U kishi yana ketib qaytib keldi va "Ey Rasululloh, tömür üzükni topolmadim. Ammo ustimda yo'gimi tambilim bor. Uningga tambilimning yarmini beray" dedi. Sal mundoq deydi. Haqiqatan uning shu tambildan boshqa hech nimasi yo'q edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "U ayol sening tambilingni nima qilsin? Agar tambilni bu ayol kiysa, sen yomon qalasan. Agar sen kiysang,
u ayolning ustida kiyim qilmaydi dedi. Shuning bilan u kishi o'ltirdi. U xil uzun o'tirgandan keyin qaytib ketish uchun o'rnidan turdi. Buni ko'rgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni chaqirtib, "Sen Qur'on suralaridan qaysilarini bilasan?" deb so'radi. U "Falon tustan suralarni bilaman" deb sanab berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Bularni yoqqa bilamsan?" deb so'radi. U "Ha" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Bu surlarni yotqib bilganligingning badaliga u ayolni sana yotliq qilib qo'yaman" dedi. Nesai'ning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Abu Talha radhiyallohu anhu Ummu Sulaym radhiyallohu anhaga o'yinish taklif qo'ygan edi. Ummu Sulaym radhiyallohu anha "Ey Abu Talha, sendek odamning taklifi rad qilinmaydi. Biroq men musulmon, sen bo'lsang kafir. Shunga mening san'atlik bo'lishim durust emas. Ammo sen iymon etsang, aytgan iymoning mening mahraqqim bo'lsin. Men sendan ochiqchasini talab qilmayman" dedi. Shuning bilan Abu Talha iymon etdi. Uning iymoni Ummu Sulaymning mahraqqi bo'ldi. Sabit ravi bundaq deydi. Men bütün ömrümdə məhraqı Ummu Sulaymninkidən esil bir ayolni ko'rib baxmadım. Chunki uning to'yliqi iymon etish bo'lgan edi. Abu Talha Ummu Sulaymdan farzandlik bo'ldi. Nesai'ning rivoyatida Abu Salama mundaq deydi. Men Aisha radhiyallohu anhadan mahraqi to'g'risida so'ragan edim, u mundaq dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarining mahraqi uchun 12 yerim o'qiya bergan edi. Bu 500 tengaga to'g'ri keladi. Tirmizining rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq degan: "Ey xaloyiq, ayollarning mahraqini yuqori qilib olmanglar. Chunki bu, ya'ni mahraqini yuqori qilib olish dunyoda sharafli ish bo'lgan bo'lsa yoki Allohning dargohida taqvolik sanaladigan biror ish hisoblansa edi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu ishni sizlardan burun qilgan bo'ladi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ayollari yoki qizlarining mahraqini 12 o'qiyadan oshirayotganini bilmayman." Nasaidagi yana bir rivoyatda ayollarning mahraqi ko'payib ketsa, erlarning ko'nglida ayoliga qarata o'chmanlik paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Hatto men sening sababingdan ustimga ko'tarilmaylik darajada ig'lik ortib oldim deb misolida degan ibora qo'shib naql qilingan. Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu Madinaga hijrat qilib kelganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Said ibn Rabi Ansari radhiyallohu anhu qirnash qilib qo'ygan edi. Saidning ayoli bor bo'lib, u Abdurrahmonga ayoli va mol dunyosini teng bo'lish taklifini berdi. Abdurrahman radhiyallohu anhu xotin bolalaring va mol dunyolaringga Alloh barakat ato qilsin. Menga bozorni ko'rsatib qo'ygan dedi va bozorga chiqib qurut seriqmay setib azol paydo oldi. Bir qancha kun o'tgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni usti beshi xushbo'y narsalarni surib olgan holda ko'rdi-da, "Ey Abdurrahman, biror yangilik bo'ldimi?" deb so'radi. Abdurrahman Ansarlardan bir ayol o'ylandim dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Mahraq uchun nima berding?" deb so'radi. Abdurahman "Bir o'kcha oltin berdim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda bir tuyoq qo'y bo'lsin so'yib ziyofat bergin" dedi. Buxoriyda yana bir rivoyatda mundaq deb kelgan: "Men ansarilarning eng biyi pul melimni 2 bo'lib yerimni sana beray. 2 ayolim bor. Ko'rib baqqan, qaysini yoqtirsang shuni talaq qilay. Iddati to'shqandan keyin uni nikohga olgin" dedi. Abdurrahman radhiyallohu anhu "Alloh sana barakat ato qilsin" dedi. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Men ansarilardan bir ayol o'ylandim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "U ayolni ko'rdingmi? Chunki ansarlarning ko'zlari bir qandoq keladi" dedi. U kishi "Ko'rdim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Mahraq uchun qanchalik berding?" deb so'radi. U kishi "4 o'qiya berdim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "4 o'qiya berdingmi? Sizlar kumushni xuddi bu tog'dan yumib oldigandek ishiltisizlar. Bizda hozir sana bergidek bir narsa yo'q. Biroq seni qo'shin bilan birga birerga avassak shu yerdan ilingan o'zidan sana tegib qolsa ajab emas" dedi. Tirmizining rivoyatida bir kishi Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mahraqni belgilamasdan bir ayolga o'ylanib, u ayol bilan birga bo'lmay turib o'lib ketgan kishi haqida fatvo so'ragan edi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu u ayolga ağaç sanallarga berilgan miqdorda mahraqi beriladi. Uningdan oz berishkimi, jiq berishkim bo'lmaydi. U ayol iddat tutadi. Uningga mirosmi beriladi deb fatvo berdi. Buningga Maqil ibn Sinan Ashja'i o'rnidan turib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizning qabiladan bo'lgan
Berbe binti Vaşık isimlik ayol hakkında seninkiga o'xshash hukm chiqargan edi dedi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu bu so'zdan to'liq xursand bo'ldi. Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Ubaydullah ibn Umarning qizi, bu qizning onasi Zayd ibn Xattobning qizi bo'ladi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning bir o'g'liga mehr haqqini tutishmay turibla yattiq bo'lgan bo'lib, bir to'shakda bo'lishdan burun o'lib ketdi. Shuning bilan qizning onasi qizining mehr haqqini talab qildi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma shariatda qizingga mehr haqqi berilmaydi. Agar beriladigan bo'lsa edi, to'liq bergan va uningga o'val qilmagan bo'ladi dedi. Qizning onasi bu so'zni qabul qilmay Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuni bu masalani ayirib qo'yish chaqirdi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu qizga mehr haqqi berilmaydi, ammo miros beriladi deb hukm qildi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma bundaq deydi: Eridan ajrashgan har qanday ayolga eri tarafidan turmushini ma'lum muddat qamdug'dek narsa bilish kerak. Ammo mehr haqqi belgilangan va nikohdan keyin eri bilan bir yerda bo'lmay turib, ajrashgan ayolga belgilangan mehr haqqining yarmi berilsa bo'ladi. Malikning rivoyatida Said ibn Musayyibdan rivoyat qilinadiki, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu nikohdan keyin eri bilan xos hujraga kirgan ayolning nikohdan burun belgilangan bo'lsa-mu, mehr haqqining yarmi to'liq berilishi kerakligiga hukm chiqargan. Buxoriyning rivoyatida Uqba ibn Amir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Shartlar ishda ado qilsanglarga eng tegishli bo'lgani to'y qilganda ayol tarafning sizlarga qo'ygan shartlaridir." Tabranining Al-Kabirdagi rivoyatida Ibn Sirin mundaq deydi: Ali radhiyallohu anhuning o'g'li Hasan radhiyallohu anhu bir ayolga uylanganda, u ayolning mehr haqqi uchun 100 direk yo'llagan bo'lib, har bir direkda 1000 tanga bor edi. Tabaranining Al-Awsat va As-Sag'irdagi rivoyatida Maymun Kurdi dadasidan mundaq rivoyat qiladi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning 1, 2 yoki 3 qitim emas, balki 10 qitimdak mundaq deganligini anglagan edim. Har qanday bir odam mayli oz yoki ko'p bo'lsin, belgilangan mehr haqqini berish niyati yo'q turib, bir ayolga uylansa, u ayolni oldigan bo'ladi. Agar u ayolning haqqini to'liq ado qilmasdan o'lib ketsa, qiyomat kuni Allohning oldiga zinoxo'r sifati bilan boradi." Buxoriyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Zaynab radhiyallohu anha uylanganda bir qo'y so'yib ziyofat bergan bo'lib, boshqa ayollarga uylanganda bergan ziyofatning hech birida bundaq qilmagan edi. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Mehmonlarga non bilan go'sht tarqitildi. Tomoqning ko'pligidan mehmonlar yeb bo'lolmay oshirib qo'ydi. Muslimning yana bir rivoyatida mehmonlarga non bilan go'sht tarqitildi. Tomoqning ko'pligidan mehmonlar yeb bo'lolmay oshirib qo'ydi deyilgan. Buxoriyning rivoyatida Mansur ibn Safiya, onasi Safiya binti Shayba radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollardan biriga uylanganda 2 mut arpa bilan ziyofat bergan edi. Malikning rivoyatida Yahya ibn Said mundaq deydi: Anglashimcha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nonmi, go'shtmi bo'lmagan ziyofatni bergan ekan. Buxoriyning rivoyatida Sahl ibn Said radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: Abu Usayd Saidi radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni to'yga chaqirdi. Texi shu kuni kelin bo'lgan ayol Sahl bilan birlikda mehmonlarga xizmat qilyotdi. Kelinining u kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nima ishkizganini bilamsizlar? U ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ichish uchun kechida ayrim bir qochoq xo'rim sharbat tayyorlagan ekan. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Kim to'yga chaqirilgan bo'lsa, basin. Ro'zlar bo'lmasa, tamoqni yesin. Ro'zlar bo'lsa, sahibxonga duo qilsin. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Boylar chaqirilib, kambag'allar tashlab qo'yilgan to'y ziyofati eng nachar ziyofatdir. Kimki chaqirilgan yerga bormasa, Alloh va Allohning rasuliga osiylik qilgan bo'ladi. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Keladiganlar chaqirilmay, kelmaydiganlar chaqirilgan to'y ziyofati eng nachar ziyofatdir. Buxoriyning rivoyatida Nafi mundaq deydi: Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning chaqirilgan to'yga beringlar deganligini angladim.
İbn Ömer radıyallahu anhuma rozlar bolsunmu, mayli to'y ziyofati yoki boshqa ziyofat bo'lsin, chaqirılgan yerning hammasiga baratdi. Müslimning rivoyatida İbn Ömer radıyallahu anhumadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Paqalchoq pishirilgan ziyofatga chaqirilsanglarmi, beringlar." Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radıyallahu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimki bir yerga chaqirilsa, shu yerga borsin. Ro'zlar bo'lsin, sayfanga rahmat tilab, ro'zlar bo'lsa, sayfanga rahmat tilab duo qilsin. Ro'zlar bo'lmasa, tamoq yesin." Müslimning rivoyatida Abu Hurayra radıyallahu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ro'zlar biringlar tamoq chaqirilsa, men ro'zlar edim desin." Müslimning rivoyatida Abu Mas'ud Ansari mundaq deydi: "Ansarlarning ichida Abu Shuayb ismli bir odam bor bo'lib, uning qassoblik qiladigan bir quli bor edi. Bir kuni Abu Shuayb payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ko'ribla, uning chiroyidan qo'rsqini ochganligini sezdi-da, xizmatchisiga: "Tiz bo'l, bizga 5 kishi tomoq tayyorlagin. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni 5 kishining birisiga chaqiraman" dedi. Xizmatchi tomoq tayyorlagandan keyin u kishi payg'ambar alayhissalomni 5 kishining birisiga chaqirdi. Mehmonlarga chaqirilgan biraylar erishib birga keldi. Darvoza oldiga kelganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Bu kishi bizga erishib bu yerga keldi. Xohlasang uning kirishiga ruxsat qil, xohlasang qaytib ketsin" dedi. U: "Yo'q, qaytib ketmasin, u sizlar bilan birga kirsin" dedi. Müslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Eronlik bir qo'shnisi bor bo'lib, u odam sho'rpini bakmi mezilik qiladi. Bir kuni u odam sho'rp qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni chaqirg'ili keldi. Payg'ambar alayhissalom Oysha radhiyallohu anhani ishorat qilib turib, "Uni chaqirdingmi?" deb so'radi. Eronlik "Yo'q" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda men bormayman" dedi. U odam yana kelib chaqirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana "Uni chaqirdingmi?" deb so'radi. Eronlik yana "Yo'q" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda men bormayman" dedi. Eronlik 3-chi qatim chaqirg'ilib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Uni chaqirdingmi?" deb so'radi. Eronlik "Ha" dedi. Shuning bilan ikkisi darhol o'rinlaridan turib, Eronlik qo'shnisining uyiga orqa-orqadan kirib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Anglayotganlar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid, ya'ni hadislar to'plami nomli kitobi. Nikoh bo'limi. O'yinishga to'salg'i bo'ladigan omillar va emildoshlik. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma nasabdan bo'lgan 7 kishi va qudubojilik munosabatdagi 7 kishi bilan o'yinish harom bo'ladi dedi. Ondan sizlarga onalaringlarni, qizlaringlarni, hamshiralaringlarni, otanglarning hamshiralarini, onanglarning hamshiralarini, qarindishinglarning qizlarini, qaynonanglarni, sizlar bir yerda bo'lgan ayollaringlarning boshqalardan bo'lgan uyinglarda tarbiyalangan qizlarini, bu shart emas, uy tarbiyalangan bo'lsa-mu, elish harom qilindi. Agar sizlar ularning onalari bilan bir to'shakda bo'lmagan bo'lsanglar, bu chaqda ularni olsanglar bo'ladi. Hech bak yo'qdir. Yana o'z pushtinglardan bo'lgan bolalaringlarning ayollarini elishinglar va ikki hamshirni bir vaqtda emringlarda saqlashinglar harom qilindi. Lekin o'tgankilar, ya'ni jahiliyat davrida qilganlar afv qilinadi. Alloh haqiqatan mag'firat qiluvchidir. Bandalarga nihoyat mehribondir degan oyatni o'qidi. Malikning rivoyatida bir qancha kishidan buni haqarakni rivoyat qilgan. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan Kufa shahrida qizini nikohga ilib bir yerda bo'lmay turib, qizini qo'yib berib, onasini nikohga olsa bo'lamdi deb so'ralgan edi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu onasiga uylansa bo'ladi deb fatvo berdi. Ibn Mas'ud Madinaga yetib kelgandan keyin bu masalani boshqalardan so'radi va buning durust emasligini, nikoh qilib bir yerda bo'lmay turib qo'yib bergan bo'lishdan iborat. Bu shartning faqatla onasini nikohga ilib bir yerda bo'lmay turib, onasini qo'yib berib, qizini nikohga ilish masalasi qartilganligini uqdi. Shuning bilan Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Kufaga qaytib bordi va o'z uyiga kirmay turib, eliqqa fatvo so'ragan kishining uyiga berib, uni darhol ayolini qo'yib berishga buyurdi. Malikning rivoyatida Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud dadasidan rivoyat qilib bundaq deydi.
Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhudan bir odamning ilkidagi ana qiz dedekning biri bilan jima qilib bo'lgandan keyin yana biri bilan jima qilishga bo'lamdi deb so'ralgan edi. Ömer radhiyallohu anhu men undaq qilishni to'g'ri topmayman dedi va undaq qilishni chekladi. Malikqa aytishicha, Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhu o'g'liga bir dedekni berib, buningga yaqin kelma, chunki men uning yaqinchilik qilgan degan. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq degan: "Birov xotinining hamshirasi bilan zina qilsa, xotini uning harom bo'lib ketmaydi." Tirmiziyning rivoyatida Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Shubhasizki Allah nasab munosabati bilan o'yinishni harom qilgan kishilarning o'z aynini imildashlik munosabati bilan harom qildi." Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Abul Qaysning qarinishi Aslah mening yanimga kirishga ijozat so'radi. U chaqda hijob to'g'risida oyat nozil qilinib bo'lgan edi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ruxsat so'ramaguncha ijozat berilmayman, chunki meni Abul Qaysning qarinishi emas, balki Abul Qaysning ayoli emitdi dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening yanimga kirganda, "Ey Rasululloh, meni eri emitmagan, balki xotini emitgan tursa" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Bu nima gap? Uning ijozat bergan, u sening sut tog'ong bo'ladi emasmi?" dedi. Nasaining rivoyatida Ali radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Ey Rasululloh, sen nima uchun bizni, ya'ni Bani Hashim jamoatini qo'yib Qurayshlardan o'ynasan?" deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Sening menga munosib biror kishing bormi?" dedi. Men Hamzining qizi bor desam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "U menga halol bo'lmaydi, u degan emildash qarinishimning qizi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Ummu Habiba radhiyallohu anha mundaq deydi: "Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga, ey Rasululloh, qarinishimning, ya'ni Abu Sufyanning qizini nikohga olgin" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Uni nikohga ilishimni rostlik xohlamsan" dedi. Men sening yolg'iz ayoling emas, mendan boshqa ayollaring bor. Shunga san'atli qo'shdi iborat bu yaxshi ishqa hamshiramningmi sherik bo'lsin bakmi xohlayman dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "U menga halol emas" dedi. Men, "Ey Rasululloh, aramizda sening Abu Salamaning qizi Durraning nikohga olish niyating borligi haqida gap bo'lyotdi" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ummu Salamaning qizinimi?" deb so'radi. Men desam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "U qizni mening tarbiyamdagi o'gay qizim emas deb faraz qilgandimi, menga halol bo'lmaydi. Chunki u qiz mening emildash qizimning qizi, emildash qarinishimning qizi. Inikonam Suvayba uning dadasi. Abu Salama ikkimizni emitgan edi. Menga qizlaringlarni, hamshiranglarni soya qilmanglar" dedi. Muslimning rivoyatida Masruq Oysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni yanimda bir er kishi o'tiribdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hujramga kirib keldi. Bu ahvol uning bakmar kelgachga achchiq yuziga chiqib ketgandi. Men, "Ey Rasululloh, bu mening emildashim" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Emildash qarindoshlaringning kimligiga diqqat qilinglar, chunki emildashlik degan ochliq tufaylidan sut emish bilan bo'ladi" dedi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Aris Ummu Fazl radhiyallohu anhadan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Bolaning bir qitim yoki ikki qitim emishi o'ylanishni harom qilgan emildashlikqa sabab bo'la olmaydi." Muslimning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Nozil bo'lib turayotgan Qur'on oyatlarida ayrim 10 qitim emish o'yinishni harom qilgan emildashlik sabab bo'ladi degan ibora bor edi. Keyin bu hukm 5 qitim emishmi emlash qiladi degan hukm bilan amaldan qoldirildi. Bu iboralar amaldan qoldirilgan bilmagan bir qism kishilar tarafidan Qur'on oyatlari qatoridan o'qilayotgan vaqtlarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot bo'ldi. Muslimning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Sahla binti Suhayl Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, Abu Uzayfaning ozodkirchisi Salimning yanimga kelishidan Abu Uzayfaning xafa bo'lganligini his qilyapman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda uni imtivat dedi. Ayol u degan cho'ng odam tursa, men uni qandoq imtiman dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning so'zidan kulimsirgan holda, "Men uning cho'ng odam ekanligini obdan bilaman" dedi. Amirning rivoyatida Salim Badr urushi qatnashgan degan ibora qo'shib naql qilingan.
Muslimdagi yana bir rivoyatda uni imtivat, shundoq qilsang uning harom bo'lasan. Abu Zayfatga xafalıqmi yo'qaydi dedi. U ayol keyin yana keldi va men uni imtivatdim. Abu Zayfaning xafalıqmi yo'qoldi dedi. Abu Davudning rivoyatida Ayşe radhiyallohu anha o'zining hamshiralari va qarindoshlarining qizlariga o'zini Hazrat Ayshani ko'rmoqchi yoki yaqinga kirmoqchi bo'lgan erlardan o'zi xohlaganlarini, garchi ular cho'ng odam bo'lsa 5 qitim imtiv etib, ondan kirgizishni topilaydi. Erlar shundala uning yoniga kiralaydi. Ammo Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Ummu Salama qatorliq boshqa ayollari buni rad qilib, beshiklik chog'da imildash bo'lmagan har qanday odamning bundoq imildashlik bilan o'zlarining yoniga mahramsiz kirishiga qarshi chiqdi. Ular Ayşe radhiyallohu anhaga Allohning nomidan qasamki biz bilmaymiz. Balki u vaqalik Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning faqat salim uchun bergan alohida ruxsat bo'lishi mumkin deydi. Ibn Majahning rivoyatida Ayşe radhiyallohu anha mundaq deydi: Rejim qilish va cho'ng odamni 10 qitim imtishaqatga oyatlar yozilgan varaqcha karotimning ostida edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lganda dafn ishlari bilan bo'lib ketib, u varaqchani unutib qoldik. Shu orada bir qo'y kirib, u varaqchani yeb ketibdi. Tirmizining rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "O'yilishni harom qilishga sabab bo'lgan emildashlik faqat emchakdan ayrilishdan burun qo'rsoqqa tomoqning o'rnida kirgan sut bilan bo'ladi." Buxoriyning rivoyatida Uqba ibn Aris rivoyat qilinadiki, u Abu Ihab ibn Azizning bir qiziga uylangan edi. Bir kuni bir ayol kelib, "Men Uqba bilan ayolni emitgan edim" dedi. Uqba: "Men sening meni emitganligingni bilmayman, ham sen meni emitganligingni burun aytmagan eding" dedi. Va Abu Ihab oilasiga odam atib bu masalani so'ragan edi. Ularmi biz u ayolning qizimizni emitganligini bilmaymiz dedi. Shuning bilan Uqba uloqqa minib Madinaga keldi va Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu masala haqida so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam emildash ekanliging to'g'risida so'z bo'lmagan tursa, uning bilan qanday er-xotin bo'lib yashayotsan dedi. Shuning bilan u ayolni qo'yib berdi. Ayolimi boshqa erga yatliq bo'ldi. Tirmizining rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan bir kishining ikki dikidan biri bir qizni, yana biri bir o'g'ilni emitibdi. U qiz bilan o'g'il uylansa bo'lamdi deb so'ralgan edi. Ibn Abbas bo'lmaydi, chunki har ikki dedekni homildor qilgan urug' ma'ni ber dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir ayolni uning amma otasi, dadasining hamshirasining ustiga nikohlab elishdan yoki bir ayolni uning amma otasi bilan bir nikoh tutishdan chekladi. Ravilardan Zuhari mundaq deydi: Biz shu ayolning dadasining amma otasini yuqorqi cheklimining ishida deb qaraymiz. Abu Davudning rivoyatida Zahhak ibn Fayruz dadasidan mundaq rivoyat qiladi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, men iymon etdim. Mening ortiqcha ikki ayolim bor. Buning hukmi qanday desam?" Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkisidan o'zing xohlagan birini taloq qilgan dedi. Malikning rivoyatida Qabisa ibn Zuaybdan mundaq rivoyat qilinadi: Bir kishi Osman ibn Affon radhiyallohu anhudan ilkidagi ortiqcha ikki dedekning har ikkisi bilan jinsiy munosabat o'tkazib bo'ladigan bo'lmaydiganlik haqida so'ragan edi. Osman radhiyallohu anhu bir oyat u ishning halol ekanligini bayon qildi. Yana bir oyat harom ekanligini bayon qildi. Ammo men bunday ishni yaxshi ko'rmayman dedi. U kishi Osman radhiyallohu anhuning yonidan qaytib chiqib o'tib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan bir kishi yo'liqib qilib, uningdan so'ragan edi. U ish mening qo'limda bo'lib, ya'ni men xalifa bo'lib, bu ishni qilgan biror kishini uchirtib qolgan bo'lsam, uni boshqalarga ibrat bo'lg'idek jazolagan bo'lardim dedi. Ibn Shahab uning yo'liqqan sahoba Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu bo'lishi mumkin deb o'ylayman dedi. Tirmizining rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: G'aylan ibn Salama Saqafi iymon etgan chog'da jahiliyat davrida o'ylangan 10 xotini bor edi. Uning iymon etishi bilan xotinlarmi musulmon bo'ldi. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni 10 xotindan 4ni tanlab qolganlarni qo'yib berishga buyurdi. Buxoriyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi: Rifa'a Qurazining ayoli Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Men Rifa'ning ayoli edim. U meni taloq qilib etdi. Taloqni yenishga hech yo'l yo'q tariqada qildi. Shuning bilan Abdurrahman ibn Zubayrga tegdim, lekin uning bir nimasi jinsiy a'zosi kiyimning pijidakli ekan.
dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen Rifa'a bilen yenişip alsam demekçimi? Yo'q, sen bu eringninkini eringmi seningnikini tetimg'cha Rifa'a bilen yenişik yo'li yo'q dedi. Buxoriydagi yana bir rivoyatda mundoq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yanida Abu Bakr radhiyallohu anhu bor edi. U ayol: "Ey Rasululloh, men Rifa'aning ayoli edim. U meni taloq qilib etdi. Taloqni yana ishqi bo'lmaydigan tariqada qildi. Shuning bilan Abdurrahmon ibn Zubayrga tegdim. Lekin uning bir nimasi, ya'ni jinsiy a'zosi kiyimining peshida ekan deb purkanchisining peshini tutib ko'rsatdi." Darvoza tubida kirishga ijozat saqlab turayotgan Xolid ibn Said radhiyallohu anhu bu so'zdan anglab, "Ey Abu Bakr, bu ayolni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldida bundoq sat gaplarni qilishdan to'ssang bo'lmandi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam faqat kulimsirab qo'ydi. Buxoriyning rivoyatida Ikrima radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi. Rifa'a ayolini taloq qilayotgandan keyin uni Abdurrahmon ibn Zubayr Qurazi oldi. Bu ayol ustiga yeshlaranglik ro'mol artgan holda Oysha radhiyallohu anhaning qishig'iga kelib shikoyat qildi va badanining tayoqdan ko'kirib ketgan yerlarini ko'rsatdi. Ayollar bir-biriga arz olib etishib turganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kirib keldi. Oysha radhiyallohu anha: "Men mu'min ayollardek ig'ir dard tortganlarni ko'rmadim. Badanining rangi ustidagi kiyimidan farqsiz bo'lib ketibdi" dedi. Ayolining payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga ketganligini anglagan Abdurrahmon radhiyallohu anhu boshqa xotindan bo'lgan ikki o'g'lini yetilgan peti yetib keldi. U ayol: "Mening buning oldida o'tkazgan hech bir gunohim yo'q. Ammo buning bir nimasi, ya'ni jinsiy a'zosi menga nisbatan buningda hech farqi yo'q" deb kiyimining peshini ko'rsatdi. Bu so'zni anglagan Abdurrahmon radhiyallohu anhu: "Ey Rasululloh, bu xotin yolg'on aytayotdi. Allohning nomi bilan qasamki, men bu xotinni ashlangan terini qaqqandek qiqib alayman. Biroq bu xotin ilgirki eri Rifa'a bilan yenishmoqchi. Shunga men bilan birga bo'lishni o'zini qochiryapti" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Agar ahvol shunday bo'lsa, bu ering sen bilan jima qilib lazzatingni tetimgacha sen burunqi ering halol bo'lmaysan yoki burunqi ering yenishilishing yo'li yo'q" dedi. Ondan Abdurrahmon radhiyallohu anhu bilan kelgan ikki o'g'lini ko'rib, "Bular sening o'g'llaringmi?" deb so'radi. U "Ha" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u xotinga tuhmat qilib kelgan ishini qarag'in. Allohning nomi bilan qasamki, bu bolalar dadasiga xuddi qog' o'xshagandeklar o'xshaydi ekan dedi. Malikning rivoyatida Zayd ibn Sabit birining dedikini elib 3 taloq qilib o'tgandan keyin Zayd ibn Sabit birining dedikini elib 3 taloq qilib o'tgandan keyin uni setib olgan kishining hukmi haqida bu dedik shu kishidan boshqa bir erkak tegmaguncha u kishiga halol bo'lmaydi deydi. Abu Davudning rivoyatida Muhammad ibn Iyasdan rivoyat qilinadiki, Ibn Abbas, Abu Hurayra va Amr ibn Asir qatorliq sahobalar bir kishi qiz olgan xotinini yaqinchilik qilmay turib 3 taloq qilib o'tsa, u ayol boshqa bir erkak tegmaguncha u kishiga halol bo'lmaydi deb fatvo beradi. Termiziyning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 3 taloq qilingan xotinni halollab berguchiga va halollatquchiga la'nat o'qigan. Malikning rivoyatida Ibn Shihab mundoq deydi: Abdullah ibn Amir Basradan sotib olgan eri bor bir dedekni Osman ibn Affon so'q qilgan edi. Osman radhiyallohu anhu eri uni qo'yib bermoqchi, men uningga yaqin kelmayman dedi. Shuning bilan Ibn Amir uning erini rozi qilgan edi. Eri u dedekni taloq qilib o'tdi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundoq deydi: Birarsi dediki bilan jinsiy munosabat o'tkazmoqchi bo'lsa, u dedekka xolisa uni sota oladigan, xolisa boshqalarga so'q qilib oladigan, xolisa o'ziliki tutib tura oladigan, ya'ni nima qilay desa shuni qila oladigan darajada to'liq iqtidorchilik qila oladigan bo'lishi kerak. Malikning rivoyatida Malikqa yetishicha Abdullah ibn Abbas va Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumalardan hur ayoli bor bir kishining hur ayolining ustiga dedek ayoldan birini elish to'g'risida savol so'ralganda, har ikkisi hur ayol bilan dedekni tang o'ringa qo'yishni to'g'ri ko'rmagan. Buxoriyning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi. Ibn Umar radhiyallohu anhumadan Xristian va Yahudi ayollarning nikohga ilish haqida savol so'raldi. U Alloh mu'minlarga mushrik ayollar bilan to'y qilishni harom qildi. Men bir ayolning Allohning bandalaridan biri bo'lgan Isa alayhissalomni mening ilohim deb atashidimmi cho'ngroq mushrikni bilmayman dedi. Tabaranining Al-Kabirdagi rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundoq deydi: Mushrik ayollar iymon etmoqchi, ularni nikohinglarga olmanglar degan oyat nozil bo'lgandan keyin kishilar mushrik ayollar bilan uylanishdan to'xtadi.
Ondan bugun sizlarga pak narsalar alo qo'yindi. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralarning tamaqi sizlarga haloldir va sizlarning tamqinlar ularga haloldir. Müminlardan bo'lgan afifi ayollar, sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasaralardan bo'lgan afif ayollar sizlarga haloldir degan oyat nozil bo'lgandan keyin kishilar yana Yahudi va Xristian ayollarni nikoh qilishga boshladi. Bu vaqtda tugdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem qarindoshlar, biz hozir Muhammad ibn Suleyman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Majmu'uz Zawaid hadislar to'plami nomli kitobini o'qishni davomlashtiramiz. Nikoh bo'limi: mut'a, vaqtlik nikoh, qiz tegishish, jahiliyat davridagi nikoh shakli, nikohni buzadigan va buzmaydigan omillar. Buxoriyning rivoyatida Qaysdan Abdullah radhiyallohu anhu ning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan g'azotga chiqdik, ammo ayollarimiz biz bilan chiqmaydi. O'zimizni aqd qilib o'taylik deb o'ylashgan edik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni undaq qilishdan to'sdi. Ondan bizga bir qur kiyim badaliga ayollar bilan vaqtlik nikoh qilishga ruxsat qildi va buni oyatni o'qidi. Ey mo'minlar, Alloh sizlarga halol qilgan pok narsalarni tark dunyo bo'lish yuzidan o'zinglarga halol qilmanglar. Alloh belgilab bergan chekdan oshmanglar. Alloh chekdan oshquchilarni haqiqatan do'st tutmaydi. Muslimning rivoyatida Iyaz ibn Salama dadasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Avtas yili mut'aga vaqtlik nikohga 3 kun ruxsat qildi va 3 kundan keyin bu nikohni chekladi. Avtas Taifdagi bir jilg'ining ismi bo'lib, bu yerda Avtasga hujum qilingan yil ko'z tutilmoqda. Muslimning rivoyatida Urva ibn Zubayr mundaq deydi. Abdullah ibn Zubayr Makkada bir odamni iymon qilgan holda, ba'zi odamlar borki, Alloh ularning ko'zlarini ko'r qilib o'tgandek, qalbini ko'r qilib o'tgan. Chunki ular mut'a nikohga joiz deb fatvo berishayotdi degan edi. U Abdullah ibn Zubayrga: "Haqiqatan sen batma qo'pol to'ng odam ekansan. Qasam qilamanki, muttaqilarning imomi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrida mut'a nikohi bor edi" dedi. Abdullah onunğa: "Ondaqda sen o'zing sinab boqmansan, Allohning nomi bilan qasamki, agar shunday qilgan bo'lsang, seni chalma-kezak qilib o'ltiraman" dedi. Muslimning rivoyatida Rabi ibn Sabradan rivoyat qilinadiki, uning dadasi Sabra radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Makkani fath qilish qazasida qatnashgan bo'lib, u yerda bo'lgan ishlarni so'zlab berib mundaq degan ekan: "Biz Makkada 15 kun, ya'ni kecha kunduzni ayrim hisoblaganda 30 kun turdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga ayollarni mut'a nikoh qilib berishga ruxsat qildi. Men jamoatimizdan bir kishi bilan birga xotin izlab chiqdim. Men uningdan kelishgan, u bo'lsa sal ko'rimsizroq odam edi. Ikkilimizning yanada birdan ton bor bo'lib, mening ko'nroq, uningki texi yeb-yo'ng edi. Biz Makka shahrining tuban yoki yuqori tarafdagi mahallaga ketib o'tib, bo'yi turib qamlashgan, bo'yni xuddi yosh tuguninkidek uzun bir qizni uchratdik-da, uningdan ikkimizning biri bilan mut'a nikoh qilish qanday qaraysan deb so'radik. U qiz: "Menga nima berasizlar" dedi. Biz tonlarimizni yeyib ko'rsatdik, ammo u qiz bizga qarashga boshladi. Qizning mening tonimga diqqat bilan qarayotganligini sezgan Imroyim: "Buning toni ko'na, meningki texi yeb-yo'ng" degan edi. Qiz: "Buning tonimi yomon emaskan" dedi. Ikkisi bu so'zni 2-3 qatim takrorladi. Oxiri men u qiz bilan mut'a nikoh qilib uylandim va toki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq nikohni harom qilgan qadar u qizdan ayrilmadim. Yana bir rivoyat kelishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq degan: "Ey xaloyiq, men ayollarni mut'a nikohi bilan ilishga ruxsat qilgan edim. Alloh buni toki qiyomatgacha harom qildi. Kimning yanada mut'a nikohi bilan uylangan xotini bo'lsa, uni qo'yib bersin va ularga to'yliq qilib bergan narsalardan hech nimani olib olmasin." Ahmadning rivoyatida, Imom Ahmadning rivoyatida mening turqim ko'rimsizroq, ammo to'nim yeb-yo'ng esil edi. Tog'amning o'g'lining ustiki to'n bo'lsa ko'n edi deb yuqoriqining aksicha rivoyat qilingan. Malikning rivoyatida Urva ibn Zubayr mundaq deydi: "Havla binti Hakim Umar binti Xattob radhiyallohu anhuning yoniga kelib,
Rabi'a ibn Umayya bir xotinni mut'a nikoh bilan olgan ekan. U xotin uningdan homilador bo'lib qopti deganida Umar radhiyallohu anhu vudu qishida to'ni so'rgan peti yugurib chiqib, "Mana bu mut'a nikohidir. Agar buning harom ekanligini xalqqa boldiroq bildirgan bo'lsam edim, har ikkisini chalm-kesak qilgan bo'lardim" dedi. Muslimning rivoyatida Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xaybar g'azoti kuni mut'a nikoh qilishni va uyda boqilgan eshakning go'shtini yeyishni cheklagan. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning va Abu Bakr radhiyallohu anhuning davrida bir uchum xurmo va bir uchum un beriliga ayollarni bir qancha kunlik nikohlab olatdik. Bu ish toki Umar radhiyallohu anhu Amr ibn Raysning maslasi sababini to'sqanga qadar davom qildi." Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shig'ordan to'sqan. Shig'or degan bir ayolning mahri bermayla boshqa birining qiziga o'ylanishi va u odamga o'zining qizini mahrsiz yotliq qilishini ko'rsatdi. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Urmuz A'raj mundaq deydi: Abbas ibn Abdullah ibn Abbas qizini Abdurrahman ibn Akamga, Abdurrahman ibn Akamning qizini Abbas ibn Abdullah ibn Abbasga yotliq qildi va her ikki taraf bir-biriga to'yliq berishdi. Ammo Muaviya radhiyallohu anhu Madinadagi valisi Marvonga xat yozib, bu ikkisini ayollardan ajrashtirib o'tishga buyurdi. U xatida bu degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam cheklagan shig'or nikohidir deb eskartgan edi. Buxoriyning rivoyatida Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Aisha radhiyallohu anha Urvaga jahiliyat davridagi nikoh ishlari to'g'risida so'zlab berib bundoq degan: "Jahiliyat davrida nikoh shakli bundoq to'rt xil edi. Biri bugungi o'yinish shakliga o'xshash bo'lib, o'ylanmoqchi bo'lgan kishi qizning valisiga elchi kirgizatdi va muvofiq miqdorda mehr haqqi berib, u qizga o'ylanatdi. Yana biri ayoli hayzdan pok bo'lgandan keyin eri ayoliga sen paloni odam evatib, uningdan sen bilan jima qilishni talab qil deydi. Ondan ayolning shu kishidan homilador bo'lganligi namoyon bo'lmoqcha o'zi ayoliga yaqin kelmaydi. Ayoli hayzdan pok bo'lgandan keyin eri ayoliga sen paloniga odam evatib, uningdan sen bilan jima qilishni talab qil deydi. Ondan ayolning shu kishidan homilador bo'lganligi namoyon bo'lmoqcha o'zi ayoliga yaqin kelmaydi. Ayolning shu kishidan homilador bo'lganligi aniqlangandan keyin ondan xolisi ayol bilan birga bo'ladi. Er kishi esil nasabli farzand egasi bo'lish uchun shunday qiladi. Bu istibza boshqalarning jima qilib qo'yishni talab qilish nikohi deb ataladi. Yana biri bir qancha o'ndan oz kishi to'plashib bir ayolning yoniga keladi va hammasi u ayol bilan birga bo'ladi. Navoda u ayol qo'rsoq ko'tarib qolsa, bolani tug'ib bir qancha kun o'tgandan keyin iliq bir necha kishini chaqirtib keladi. Bularning hech qaysi kelmayman deyolmaydi. Hammasi ayolning yoniga yig'ilgandan keyin ayol qilgan ishinglarni o'zinglar obdan bilasizlar. Mana bu bolani tug'dim, ey palani, bu bola sening bolang deb shularning ishidan o'zi xohlagan birining ismini ataydi. Shuning bilan u bola shu kishining bo'lib ketadi. U kishimi yo'q deyolmaydi. To'rtinchi xillik nikoh bo'lsa, bir munchilgan kishi bir ayolning uyiga kelib, hammasi shu ayol bilan jima qiladi. U ayolman kelganlik kishiga yo'q demaydi. Bular posh ayollar bo'lib, darvozalarga bayroq chiqarib qo'yadi. Bayroq ularning belgisi edi. Bayroqqa qarab qolgan odam ularning uyiga kelib birga bo'ladi. Navoda ularning birasi qo'rsoq ko'tarib, bola tug'ib qolsa, o'zi bilan bir bo'lganlarni yig'ib sinchi qaraydi. Sinchi chaqiradi. Sinchi uni kimning bolasi desa, shuningga beriladi va shuning bolasi deb chaqiriladi. U kishimi buningdan bosh tortmaydi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam aqdini elib kelgandan keyin jahiliyat davridagi nikoh shakllarining hammasini amaldan qoldirib, faqat bugungi kundagi nikohning shaklini qo'yib qo'ydi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bir xristian ayol eridan bir soat burun musulmon bo'lgan bo'lsa, eri musulmon bo'lmoqcha u ayolning eri bilan yaqinchilik qilishi harom bo'ladi deydi. Tirmiziyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qizi Zaynab radhiyallohu anhani eri Abul As ibn Rabi'ga 6 yildan keyin iymon etganda yangi nikoh qilmasdan ilgirki nikoh bilan qaytarib bergan.
Abu Davudning rivoyatida 6 yilning o'rniga 2 yildan keyin deb rivoyat qilingan. Malikning rivoyatida Ibn Shihab bunday deydi. Safvan radhiyallohu anhu ayolidan 2 oy keyin iymon etgan bo'lsa-mu, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu orada ikkisini ayirib o'tmagan edi. Malikning rivoyatida Ibn Shihab bunday deydi. Ikrima ibn Abu Jahlning ayoli Ummu Hakim binti Aris ibn Hisham Makka fathi bo'lgan kuni musulmon bo'ldi. Ammo eri Ikrima iymon etishdan qochib Makkani tashlab Yamanga ketdi. Ayoli Ummu Hakim uning keyinidan Yamanga berib islomga da'vat qilgandan keyin u musulmon bo'ldi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga Makkaga qaytib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni ko'rib xushalliqdan uchisoq tunini ortishga ulgurmay uningdan bayat oldi. Ular yanada burunqi nikohi bilan er-xotin bo'lib qolaverdi. Malikning rivoyatida Said ibn Musayyibdan rivoyat qilinadiki, Umar radhiyallohu anhu kimki aqli o'shi joyida emas yoki mahov kesili va yoki oq kesili bor ayolni bu xil illatini bilmasdan nikoh ilib yaqinchilik qilgan bo'lsa, uning mahar haqqini to'liq berish kerak. Qizning valisimi bu mahar haqqini er tarafga to'lab berish kerak degan. Malikning rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir har qanday bir ayol erini yuttirib qo'yib, uning nadiligini bilolmasa, erini 4 yil saqlaydi. Ondan keyin 4 oy 10 kun iddat tutib boshqa erga tegsi bo'ladi degan. Malikqa yetishicha Umar yoki Osman radhiyallohu anhu o'zini er ayol deb tunutib aldab, erga tekkan va uning ko'p bola tug'ib bergan asli qul ayol va eri haqida mundaq hukm chiqargan. Eri ayolining xo'jayiniga bolalarning o'xshishini yoki shu bolalarning qimmatini to'lam berdi va bolalarni o'zi elib qoladi. Malik mundaq degan: "Mencha bolalarning qimmatiga teng bir narsa berish texim adilona bo'ladi." Bismillahirrohmanirrohim. Anglayotganlar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobi. Ya'ni hadislar to'plami. Nikoh bo'limini ketib davomlashtiramiz. Xotinlar orasida adil bo'lish, azli qilish, g'iyla, sarkashlik, shart qilish, o'zini oqti qilish qatorliq masalalar. Bu yerdagi azli qilish jinsiy munosabat o'tkazganda ayolning homildor bo'lib qolmaslik uchun ma'nini sirq to'kishdir. G'iyla emtidgan bolasi bor ayol bilan jinsiy munosabat o'tkazishdir. Abu Davudning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Ikki xotini bor odam xotinlardan biriga bakrak mayl bo'lib ketsa, qiyomat kuni jismining bir tarafi maymoq qopadi." Muslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha bunday deydi: "Gerçi Savda binti Zam'aning mijozi tusroq bo'lsa-mu, men o'zimning uningdan boshqa ayolning o'rnida bo'lib qolishimni arzulab boqmadim. Savda yashinib qolgan vaqtida navbatini menga o'tinib berib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Rasululloh, men navbatimni Aishaga o'tinib berdim" dedi. Shundan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Aishaga 2 kun taqsim qilgan bo'ldi. Yana bir rivoyatda Savda radhiyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning menga uylangandan keyin uylangan tunji ayoli edi deb kelgan. Muslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning 9 ayoli bor edi. Kunlarini ularning orasida taqsim qilganda, birinchi qatim birga bo'lgan ayoliga 9 kundan keyin qayta navbat keladi. Shunga ayollari har kechasi navbat kelgan ayolning ujrasiga to'plashadi. Aisha radhiyallohu anhaning navbat kelgan bir kuni Zaynab radhiyallohu anha Aishaning ujrasiga kirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga qo'lini uzatgan edi. Aisha radhiyallohu anha bu degan Zaynab dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'lini tortib oldi. Ikki ayol gap talashib bir-biriga kirishib ketdi. Namozga takbir o'qildi. Abu Bakr radhiyallohu anhu u yerdan o'tib ketib, ikkisining ovozi angladi. "Ey Rasululloh, namozga chiqqin va ularning og'ziga to'pcha chiqqin" dedi. Buxoriyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundaq rivoyat qilgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kecha kunduzning ma'lum vaqtlarida 11 ayolning hammasini bir-birlab aylanib chiqatdi. Anas radhiyallohu anhudan buningga kuchi yetamdi deb so'ralgan edi. Anas radhiyallohu anhu biz aramizda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga jimoda 30 arning quvvat berilgan deyishatdiq deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi.
Çokan algandan keyin u xotinining ustiga qiz algan kishining yangi algan xotini bilan 7 kun birga bo'lib, ondan navbat turg'ilishi, qiz xotin algandan keyin u xotinining ustiga çokan algan kishining yangi algan çokan xotini bilan 3 kun turib, ondan navbat turg'ilishi sunnatdir. Abu Davudning rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni nikohga olganda, yenimda 3 kun turgandan keyin, yeningda 3 kundan ortiq turmasligim nazarimda qadr-qimmatingni to'lab ketgandan emas. Xohlasang yeningda 7 kun turay, ammo sening yeningda 7 kun tursam, boshqa ayollarimning yendim 7 kun turish to'g'ri keladi dedi. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Xohlasang yeningda 7 kun turay, xohlasang 3 kun turib, ondan navbat bo'yicha aylanib kelay degan edi. Ummu Salama radhiyallohu anha 3 kun turgan dedi. Muslimning rivoyatida Abu Bakr ibn Abdurrahmondan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ummu Salama radhiyallohu anhaga o'ylanib, uning bilan birga bo'lgandan keyin qaytib chiqmoqchi bo'ldi. Ummu Salama radhiyallohu anha uning peshiga esildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Xohlasang yeningda bundan ortiq turay, biroq ortiq turgan kunlarimni navbatinga hisoblayman. Chunki qizning 7 kunlik, cho'kanning 3 kunlik haqqi bor" dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Bani Mustalaq qaltiga chiqdik va arablardan xali ko'p ayol asir oldik. Bizni bo'ytoqlikqa inab ayollarni sig'inishga boshlagan edik. Shuning bilan asirga tushgan ayollarni sotalmasligimizdan ansirab, ularni amdar qilib qo'ymaslik uchun azliq qilmoqchi bo'ldik va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aramizda tursa, uningdan so'ramay turibla azliq qilsak qanday bo'ladi deyishib, bu vaqtda so'raydik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: Azli qilishning hech bir hojati yo'q. Chunki bir jonliqning vujudga kelishi bitilgan bo'lsa, u hamon bir kun vujudga keladi dedi. Abu Davudning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qilinadi. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga: "Ey Rasululloh, mening bir didkim bor. Men uning bilan birga bo'lganda azli qilaman. Chunki men uning bilan faqat shahvatimni qondirish uchun birga bo'laman va uning amildor bo'lib turishni xohlamayman. Ammo yahudiylar azli qilish qizlarni tirik ko'mitishning kichiltilgan ko'rinishi deyishirkan" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Yahudiylarning deganlari yolg'on. Allah bir narsani vujudga keltirmoqchi bo'lsa, sen azli qilgan bilanmi uning oldini ola olmaysan" deb javob berdi. Malikning rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq degan: "Nima uchun bir qism kishilar dedeklar bilan birga bo'ladi-yu azli qiladi? Mening yonimga bir dedek bola ko'tarib kelsa va xo'jayini uning bilan birga bo'lganligini iqror qilsa, uning azli qilgan tem deganing parvo qilmasdan u dedekdan tug'ilgan bolani xo'jayinning bolasi deb hukm qilaman. Endi xohlasanglar azli qilinglar, xohlasanglar azli qilishni tark etinglar." Malikdagi yana bir rivoyatda nima uchun bir qism kishilar dedeklar bilan birga bo'ladi-yu azli qiladi? Birga bo'lib azli qilib bo'lgandan keyin dedeklarning ko'chalari qalayimqon chiqishga qiladi degan ibora bir rivoyat qilingan. Muslimning rivoyatida Judama binti Vahb Asadiyadan rivoyat qilinadiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan: "Men g'aylani cheklamoqchi edim. Menga Rum va farislar g'ayla qilsa-mu, bu ishning ularning bolalariga hech bir ziyon zahmat yetkazmaydiganligiga yetkazildi. Shuning bilan cheklashdan voz kechdim." Buxoriyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha: "Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuz o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik sinib ketgan. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir" degan oyat haqida mundaq degan: "Bir er kishi ayolini qirib ketganligidan yoki boshqa bir sabablardan yoqtirmay ajrashib ketmoqchi bo'lgan bo'lsa, ayoli meni qo'yib bermay, ayollaring orasida navbat taqsim qilganda menga o'zing xohlagan bo'yicha taqsim qil deb o'zaro kelishsa, ularga hech gunoh bo'lmaydi." Tirmiziyning rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bir kishi bir ayolni nikohga olganda, u ayol o'zining yurtidan boshqa joyga ketmaslikni va o'z yurtida yashashni shart qilgan bo'lsa, nikohdan keyin erning u ayolni boshqa shaharga elib ketish huquqi bo'lmaydi degan. Tirmiziydagi yana bir rivoyatda Ali radhiyallohu anhu bu vaqtda Allohning sharti u xuddining shartidan ustundir degan. Buxoriyning rivoyatida Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu mundaq deydi:
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Osman ibn Mez'unni özünü aqtı qilib o'tishdan to'smay, hayotini bo'ytoqlik bilan o'tkazishga ijozat bergan bo'lsaydi, bizmi o'zimizni aqtı qilib o'tgan bo'lardik. Tirmiziyning rivoyatida Samura radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam umr bo'yi to'y qilmay o'tib ketishdan cheklagan. Qatada hadisning oxirida biz sendan ilgari haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik, ularga xotinlar va bolalar berdik degan oyatni o'qidi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundoq degan: xotin kishi bilan qip-yalang'och bo'lib bir yotqanda yotmasin. Chunki bunday qilganda biri erga yana birining badanini xuddi er uning qarab turgandek sifatli berib qolishi mumkin. Muslimning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: xotinchilikning jinsiy aloqaning sirini sirtqa yig'gan kishi qiyomat kuni Allohning dargohiga eng pastkash kishi hisoblanadi. Bu bab müşahit olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz qarindoshlar, biz Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Majma'uz Zawaid, yani hadislar to'plami nomli kitobini o'qiyotgan. Nikoh bölümüne ketib boramiz. Kelgan babda mashabda almashtiramiz. Erning ayol ustidagi va ayolning er ustidagi haq-huquqlari. Tirmiziyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: insonlarning birini yana biriga sajda qilishga buyurgan bo'lsam, ayol kishini eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim. Ba'zilarning rivoyatida bunday kelgan: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir boqqa kirgan edi. Bir tügü kelib onunğa secde qildi. Bunu görgen sahabeler, sana hürmet bildirip tügü secde qilgan yerde bizning Allıburun sana secde qilishimiz kerak edi dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eğer insanlardan birini yana biriga hürmet duyusidan secde qilishga buyurgan bo'lsam, albatta ayol kishini eriga secde qilishga buyurgan bo'lardim dedi. Ibn Majahning rivoyatida Abdullah ibn Abu Awfa mundaq deydi: Muaz radhiyallohu anhu Şamdan qaytib kelganda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga sajda qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Muaz, bu nima ish?" deb so'ragan edi. Muaz: "Men Şamda kishilarning poplarga va boshqa diniy peshvolarga sajda qilayotganligini ko'rib, bizmi Payg'ambar alayhissalomga sajda qilsak bo'lg'adak deganni ko'nglimga tutgan edim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Unda qilmanglar. Men insonni Allohdan boshqa bir maxluqqa sajda qilishga buyurgan bo'lsam, albatta ayolni eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim. Muhammadning joni ilkir bo'lgan zot bilan qasam qilamanki, Alloh erining haqqini to'liq ado qilmoq. Ayol erining haqqini to'liq ado qilmoqcha Parvardigorining haqqini to'liq ado qila olmaydi. Hatto eri tugining ustida turib, uni jinsiy munosabatga o'tkazishga chaqirsimi, ayol eriga cho'qim itoat qilishi kerak. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: "Mening jinim ilkir bo'lgan zot Alloh bilan qasam qilamanki, agar er o'zining ayolini birga bo'lishga chaqirsa, ayoli unimasa, Alloh u ayolga toki eri rozi bo'lguncha g'azablanadi." Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: agar bir ayol o'zining eri bilan birga bo'lishdan bosh tortib, boshqa yotganda yetib olsa, farishtalar u ayolga toki u erining yana qaytgan qadar la'nat o'qiydi. Tirmiziyning rivoyatida Taliq ibn Ali'dir rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: agar bir er o'zining ayolini hojat uchun chaqirsa, u ayol tunur beshida bo'lsin kelsin. Tirmiziyning rivoyatida Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bunday degan: agar bir ayol bu dunyoda eriga aziyat bersa, u erning oxiratdagi o'rparilardan bo'lgan ayoli uningga Alloh taolo sana la'nat qilsin, uningga aziyat berma, u sening qishingda bir mehmondir. Uning sendan ayrilib bizning qishimizga keldig'iniga ozli qoldi
Azdı vaqt qaldı deydi. Nesai'nin rivayetinde Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet qılındı. Bireyden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den qandaq ayal en yaxshi deb so'rgan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qarasa jamali erini söyündirdigan, buyruq qilgan aman itoat qiladigan, eriga xiyonat qilmaydigan, ya'ni taloq qaramaydigan va mal mulkini eri yoqtirmaydigan ishlarga ishlatmaydigan ayol deb javob berdi. Abu Davud'un rivayetinde Abu Said radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet qılındı. Bir ayol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yanına kelip, "Ey Resulullah, erim Safvan ibn Muattal namaz okuvatsam meni urdu. Roza tutsam rozamni buzduruydu. O'zi bomdod namozini kun chiqqanda o'qiydi" dedi. Safvanmi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yeni dedi. Peygamber aleyhisselam onundan ayolinin aytqanlarini so'radi. O, "Ey Resulullah, onun namaz okuvatsam urdu degeni ras. Ammo men uni to'sgan bo'lsammi, u namozda bir rakatda uzun ikki sura o'qib oladi" dedi. Peygamber aleyhisselam bir rakatda bir sura o'qish kifoya qiladi dedi. Safvan so'zini davomlashtirib, "Uning roza tutsam rozamni buzduruvdi" degan so'ziga kelsak, u to'xtamay nasl roza tutdi. Men tehi yap-yoshli erib tursam, uning bilan birga bo'la olmay qandoq tura olayman dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her qandaq ayol erining ruxsatisiz nafroz tutmasin dedi. Safvan yana so'zini davomlashtirib, uning o'zi bomdod namozini kun chiqqanda o'qiydi degan so'ziga kelsak, oilamizning kechish ishlab bekkacha yotadigan, shuning bilan atigin kun chiqmasa uyqudan uyg'ona olmaydigan oila ekanligini hamma odam biladi dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem undaqda namozingni uyg'ongan aman o'qigan dedi. Buxariyning rivayetida Asma binti Abu Bakr radhiyallohu anha mundaq deydi. Zubayr radhiyallohu anhu meni nikohga olganda uning na meli, na quli, hech nimasi yo'q bo'lib, bar yo'q bisati faqat bir to'yoq ot bilan suv tortadigan bir to'yoq tugaydi. Etiga alib itib boqatdim, suv tortatdim. Suv tortadigan so'g'isini rimnut qilatdim, xamir yo'g'ratdim. Men nay yaqishni yaxshi bilmaydim. Nonlarimni Madinaga kelgandan keyin ansarlardan bo'lgan qo'shnilarim yiqib berdi. Qo'shnilarim bek vafodor ayollar edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zubayrga bo'lib bergan etizliqdan xurmoning urug'ini beshimni ko'tarib elib kelatdim. Etizliq bilan uyning orliqi taxmini 2 mil kelatdi. Bir kuni beshimda xurmo urug'ini ko'tarib kelib o'tib, ansarlardan bir necha kishi bilan kelayotgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga yo'liqib qoldim. Peygamber aleyhisselam meni chaqirdi va meni arqasiga mindirib olish uchun to'ksin cho'ktirmoqchi bo'ldi. Biroq men erlar bilan birga minishni tortindim va Zubayrning kundashligini esimga oldim. Zubayr bakm kullamchi edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mening tortinganligimni bilib ketaverdi. Men Zubayrga bo'lgan voqeani deb berib, men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemdan tortindim va sening kullamchiligini o'ylab bilmadim degandim. Zubayr Allah'ın namı bilan qasamki, sening shuncha uzoqdan uruqni ko'tarib kelishing, menga Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan bir to'yga minib kelishingdan ig'ir keldi dedi. Ko'p o'tmay Abu Bakr radhiyallohu anhu mening o'rnimda at boqadigan bir dedek evatdi. Shuning bilan men xuddi qulluqdan ozod bo'lgandek bo'ldim. Yana bir rivayette mundaq deyilgan. Yani Müslim'deki yana bir rivayette mundaq deyilgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge urushda o'lja elingan bir qancha asir keltirilgan edi. Peygamber aleyhisselam shulardan birini Asma radhiyallohu anhaga dedek qilib berdi. Asma radhiyallohu anha mundaq deydi. Shu dedek atni beqib meni bu mushaqqatdan qutuldirgan edi. Bir kuni bir kishi kelib, "Ey Ummu Abdullah, men bir kambag'al odamman. Satadigan narsalarimni sening uyingning soyasida o'ltirib sotay degan edim" dedi. Men hozir sana ruxsat qilganim bilan keyin Zubayr unmaydi. Shunga sen Zubayr kelgan vaqtda so'rgan dedim. Shuning bilan u kishi Zubayr bar vaqtda kelib, "Ey Ummu Abdullah, men bir kambag'al odamman. Satadigan narsalarimni sening uyingning soyasida o'ltirib sotay degandim" dedi. Men "Sana Madinada mening uyimdan boshqa uy topilmadimi?" dedim. Zubayr radhiyallohu anhu kambag'al odam ekan, sotqili qo'ysang nima bo'ladi dedi. Shuning bilan u kishi shu yerda bir narsa etib pul topgandan keyin men elqi dedekni shuni sotdim. Pulini etikimda tutib o'ltirsam, Zubayr kelib bu pulni menga bergin dedi. Men bu pulni sadiqaga atab bo'ldim dedim.
Abu Davudning rivoyatida Hazrat Alining mundaq deganligi naql qilingan. O'choqqa o't qalaverib, kiyimlari kirlishib ketgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atisi atdigan uyimizga kelib, Fatima radhiyallohu anhaning bosh tarafida o'ltirdi. Biz teha o'rnimizdan turmagan edik. Fatima dadasidan tartinib peshin yotqanga tiqib oldi. Payg'ambar alayhissalom tunugun bizdan nima talab qilib kelgan eding deb ikki qatim so'radi. Fatima javob bermagandan keyin men "Ey Rasululloh, men deb beray" dedim. Abu Davudning yana bir rivoyatida mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kelib ikkimizning orasida o'ltirdi. Hatto men ko'ksimda uning putining sovuqligini his qildim. Darimiyning yana bir rivoyatida Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligi naql qilingan. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan yuqorqi zikrlarni anglagandan boshlab faqat tashlamadim. Hatto Siffin vaqasi bo'lgan kunimi kechining oxirida esimga oldim va shu chog'da bo'lsa-mu tashlamay o'qidim. Buxoriydagi yana bir rivoyatda mundaq deb kelgan. Uxlaydigan vaqtingda subhanallohni 33 qatim, alhamdulillahni 33 qatim, Allohu akbarni 34 qatim degan dedi. Shundan beri buni faqat tark etmadim. Bir kishi Siffin vaqasidan tark etmadingmi deb so'ragan edi. Ali radhiyallohu anhu yo'q, tark etmadim dedi. Imom Ahmad va Tabaronining rivoyatida Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: ayol kishi 5 vaqt namozini o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, avratini haromdan saqlasa, ya'ni zina qilmasa, eriga itoat qilsa, qiyomat kuni bundaq ayolga jannatga o'zing xohlagan darvozadan kirib olgan deyiladi. Ba'zilarning rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qilinadi. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga bir qizini boshlab kelib, "Ey Rasululloh, bu qizim erga tekkil unamayotidi" dedi. Payg'ambar alayhissalom dadangning gapiga kirgan dedi. U qiz, "Yo'q, sen menga er kishining ayoli ustidagi haq-huquqlarining nima ekanligini deb bermagicha dadamning gapiga kirmayman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam er kishining ayoli ustidagi haq-huquqlari shu darajada ko'pki, erining bir yeri yaralansa, ayoli shu yerini yalasimi yoki burnining tushki qon yeriga to'shib ketgan bo'lsa, ayoli shuni tozalatsimi, erining haqqini ado qila olmaydi dedi. Buni anglagan qiz, "Seni haqni yetkazish uchun payg'ambar qilib avatgan zot Alloh bilan qasamki, men mangu to'y qilmayman" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarning ma'qulligini olmay turib, majburiy erga bermanglar dedi. Tabaronining rivoyatida, Tabaronining Al-Awsat va As-Sag'irdagi rivoyatlarida Ibn Umar radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: ikki turli kishi borki, ularning o'qigan namozi 5ning ustidan oshmaydi, ya'ni qabul qilinmaydi. Ularning biri egisidan qochgan qul bo'lib, u egisining yeniga qaytib bormoqcha o'qigan namozi maqbul emas. Yana biri eriga osiylik qilgan ayol bo'lib, u mu erining yeniga qaytib bormoqcha o'qigan namozi maqbul emas. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: ayollarga yaxshi muomala qilinglar, chunki ayollar qo'rg'idan yaratilgan. Qo'rg'ining ustinki qismi eng agli biri bo'lib, uni tuzlashga urinsang sundirib qo'ysan. Shu piti tashlab qo'ysang, agar piti turaveradi. Shunga ayollarga yaxshi muomala qilinglar. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: qo'rg'ini sundirish demak, ayol kishining taloqini berish demakdir. Darimiyadagi yana bir rivoyatda Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: ayol kishi qo'rg'idan yaratilgan bo'lib, uni tuzlayman desang, sundirib qo'ysan. Shuni uning bilan chiqishib o'tish kerak. Chunki ayol kishida ham agarlik, ham ahmoqlik bor. Tirmizining rivoyatida Sulaymon ibn Amr ibn Ahwas mundaq deydi: dadam bizga o'zining payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga vidolashish hajiga borganligini va payg'ambar alayhissalomning vidolash xutbasida munolarni deganligini so'zlab bergan edi. Ey xaloyiq, ayollarga yaxshi muomala qilinglar. Sizlarning amringlardagi ayollar sizlarga qo'linglarga tushgan asirlarga o'xshash itoat qiladi.
Sizlar bundan başqa hech bir imtiyozga ega emas. Ammo ayollaringlar ochiq-oshkor nachar qiliqlarni qilsa, ular bilan birga bo'lmanglar. Bumi unum bermasa, ularni adaplash maqsadida astroq uringlar. Agar sizlarga itoat qilsa, ularni bo'zaq qilish xayolida bo'lmanglar. Ey xaloyiq, ayollaringlarning zimmasida ular rioya qilishga tegishli haqqinglar bor. Sizlarning zimmanglardami ularning sizlar rioya qilishga tegishli haqlari bor. Ayollaringlarning to'shaklariga sizlardan boshqalarni yo'latmaslikka va sizlar yoqtirmaydigan kishilarni uyinglarga kirgizmaslikka sizlarning ularning zimmasiga haqqinglardir. Ularni chiroyliqcha oshnon, kiyim-kechak bilan ta'minlashinglar ayollaringlarning sizlarning ustinglardagi haqlaridir. Abu Davudning rivoyatida Hakim ibn Muaviya Qushari dadasidan mundaq rivoyat qiladi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: "Ey Rasululloh, ayolimizning bizning ustimizga haqlari qaysilar?" deb so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Tamoq yeganda uningga miydirish, kiyim kiyganda unimi kiyindirish, urushga to'g'ri kelganda yuziga urmaslik, sat so'z bilan tillamaslik, uni adablab bir yerda bo'lmaslik uchun uydan boshqa joyga yolg'iz tashlab qo'ymaslik" deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Zam'a radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Sizlar ayollaringlarni qulni dumbalagandek dumbalamanglar, chunki dumbalab bo'lib, shu kun kechda uning bilan birga bo'lishinglar mumkin." İmam Ahmad, Bazzar va Abu Ya'la rivoyat qilgan hadisda Ali radhiyallohu anhudan munaq rivoyat qilinadi. Valid ibn Uqbaning ayoli payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, Valid meni urdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen berib Validga, payg'ambar alayhissalom meni himoyasiga oldi" degan dedi. U ayol bir ozdan keyin yana qaytib kelib, u so'zni degandan keyin Valid meni texmbak urib ketdi dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam isbot bo'lish uchun kiyimining chuchisidan sug'urib olib bu ayolga berdi va endi berib Validga, payg'ambar alayhissalom meni himoyasiga oldi degan dedi. U ayol birozdan keyin yana qaytib kelib, u so'zni degandan keyin Valid meni texmbak urib ketdi dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'lini ko'tarib, "Ey Alloh, Validni o'zimga qo'ydim, u so'zimga kirmay gunohkor bo'ldi" dedi. Abu Davudning rivoyatida İyas ibn Abdullah ibn Abu Zubab'dan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarni urmanglar dedi. Ko'p o'tmay Umar radhiyallohu anhu kelib, "Ey Rasululloh, ayollar erlarga bo'ysunmaydigan bo'lib ketdi" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam urushga ruxsat berdi. Aradan uzun o'tmay payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uyini eridan shikoyat qilib kelgan ayollar besib ketdi. Payg'ambar alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamning uyini eridan shikoyat qilib kelgan ayollar besib ketdi. Sizlarning ichinglardan ayolini qaqshatganlar yaxshi odamlar emas dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Anglayotganlar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribining Hadislar to'plami nomli kitobi. Nikoh bo'limi. Ayollar bilan gap o'tish. Buxoriyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: 11 ayol bir yerga yig'ilib, hammasi o'zlarining erlari haqida hech nimani yoshirmay aytib berish kelishdi. Birinchi ayol: "Mening erim tog' cho'qqisdagi qo'tir tugining go'shiga o'xshaydi. Shunga yo ustiga mingili, yo yig'idan foydalanib bo'lmaydi" dedi. Ikkinchi ayol: "Men erimning gapini qilmaylik qo'yay. Ig'iz olsam tugitib bo'lmasligimdan ansirayman. Chunki bir boshlasam ujur-bujurg'icha qo'ymay so'zishim kerak" dedi. Üçüncü ayol: "Mening erim bir uzun tura. Uning ayıplarını so'zlasam taloq qilinaman. Sukut qilsam muallaqda qolaman. Ya'ni erim bor yo'qning hech farqi yo'q. Farq qolmaydi" dedi. To'rtinchi ayol: "Mening erim xuddi Tihamaning kechalariga o'xshash illiq muomala qiladi. Uning meni aldab qo'yishini ansirab ketmayman. U men bilan muңlashib zerikmaydi" dedi. Beshinchi ayol: "Mening erim uyga kirsa yilpizdak uxlaydi. Sirq chiqsa shirdak jasur bo'lib ketadi. Uy ichida nima ish bo'lganligini so'rabmi qo'ymaydi" dedi. Oltinchi ayol: "Mening erimning qo'rsiq assa hech nima qo'ymay yeyotidi. Usab ketsa qachib suvmi qo'ymaydi. Uyqusi kelsa yotqonga purkinib yotadi. Ammo uningga bo'lgan sig'inishimni so'rash uchun qo'lini menga sunibmi qo'ymaydi" dedi. Yettinchi ayol: "Mening erimning urqi
puchak yoki darmonsiz, gapini tepib qilolmaydi. Uningdan har qanday dard ilm tepiladi. Sarangliq tutsa ya bosh yaradi, ya put qo'lini sindiradi va yoki har ikkilisini qiladi dedi. 8-ci ayol mening erimni tini to'shqandek yumshoq, hidi xushbo'y o'simlikdek puraqliq dedi. 9-ci ayol mening erim oliy nasablik, egiz bo'yliq, qo'li keng, uyi masjid jamoatga hamisha yaqin odam dedi. 10-ci ayol mening erim malikdir, qandoq malik demamsizlar? Uningdan har qanday yaxshilik tepiladi. Uning azminib ko'p yotadigan nurg'un tugilar bor bo'lib, bu tugilar chiltarning ovozini anglab qolgan kuni o'zlarining kelgan mehmonga ikrom qilish uchun bo'g'izlanganligini jazm qilishidi dedi. 11-ci ayol mening erim Abu Zar Adurki uning u quloqlarimga halqa asdi, badanimni semritdi, izzitimni qildi, aziz bo'ldim. Meni tog'ning bir tarafida yashaydigan ozg'ini qo'yi bor bir oiladan otlar kishnishib, tugilar bo'zlab turgan, dehqonchilik bilan shug'ullanadigan bir oilaga elib keldi. Men bu oiladan nima desam so'zim o'tadi. Tong atqicha uxlaydim. Ya'ni xizmatchilarim bor edi. Qanog'icha suv ichatdim. Abu Zar'aning onasi ajabmi yaxshi ayol edi. Ambarlari cho'ng, uylari keng edi. Abu Zar'aning o'g'lichi u zilvi bo'y, kelishgan yigit edi va qo'zining bir putini yesila to'yatdi. Abu Zar'aning qizichi dadasi va onasiga bekli itoat qiladi. Badani kiyimiga liq kelgudek semiz ediki, qo'shnisi uni bekmi qizg'anatdi. Abu Zar'aning xizmatchisi u bizning sirlarimizni sirtqa yaymaydi. Boshqa yurtlardan keltirgan yemak-ichmaklarimizni buzib chachmaydi. Uyning tozligini faqat tark etmaydi. Bir kuni tulumdagi sutni qo'chib o'tatdiq. Abu Zar'a sirq chiqib ketdi. U yo'lda yelpizdek ikki bolasi bor bir ayolni uchirtibdi. Ikki bola u ayolning qo'ltiqlaridan anardek sangilab turgan emchikini o'ynab o'ltirgan ekan. Buni ko'rgan Abu Zar'a meni taloq qilib bu ayolni elib oldi. Menmi tulpardek atqa minib o'tkir nayz ko'tarib yuradigan esil bir kishiga tegdim. U mol chorva, pul molga boy odam ekan. Menga mol chorva va boshqa narsalardan bir chiptin berdi. Ondan Ummu Zar'a, o'zingmi yeb ichgin, oilangga olib bergin deydi. Ammo men uning menga berganlarini yig'ib kelsam, Abu Zar'a bergan kichikkin bir qancha narsaga teng kelmaydi dedi. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga Abu Zar'a Ummu Zar'aga qandoq muomala qilgan bo'lsa, men ham sana shundoq muomala qildim deydi. Tabaranining Al-Kabirda qilgan rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Dadamning jahiliyat davrida nihoyat nurg'un mili bo'lib, mol-mulkining 1 million o'qiyaga yetib borganligini tilga ilib faxrlangan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Aisha, og'zingni yum. Chunki Abu Zar'a Ummu Zar'aga qandoq qilgan bo'lsa, men sana shundoq qildim" dedi. Ondan jahiliyat davrida 11 ayolning bir yerga to'plashib, hammasining rostchilik bilan o'z erining mijoz xuluqi va muomalasini o'tirib qo'yishga kelishganligini, ya'ni yuqori hadisga o'xshash qilib so'zlab berdi. Ammo bu rivoyatning davomida Aisha radhiyallohu anhaning: "Ey Rasululloh, sen menga Abu Zar'a Ummu Zar'aga qilgandimmi ashirib yaxshilik qilding" deganligi naql qilingan. Imom Ahmadmi Aisha radhiyallohu anhadan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yuqorqiga o'xshash so'zlab berganligini rivoyat qilgan. Ahmad, Bazzar, Mavsili va Al-Awsatda Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkimiz bir yotqanda yotatdik. U menga bir ishni so'zlab berdi. Men: "Ey Rasululloh, ota-onam sana fido bo'lsin. Bu so'zni sendan boshqasi aytgan bo'lsa, bu xurafining so'zi degan bo'lardim" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Aisha, bu qandoq gap?" deb so'radi. Men: "Yuz bermagan ishlar to'g'riliq deyilgan so'z xurafaning so'zi deyiladi" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Bunday so'zlarning eng to'g'risi xurafaning so'zidir. Xurafa Bani Uzra qabilasidan bo'lib, uni jinlar elib qochqachqa, u jinlar bilan birga yashaydi. Jinlar osmondan biror ishni o'g'irlashni anglab olsa, xurafaga aytib beradi. Xurafa bu ishni insonlarga yetkazadi. İnsanlar onun sözünün das çıqqanligini ko'radi" dedi. Abu Ya'la Mavsilida Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga umoch yetib keldim.
U Savda radhiyallohu anha bilan mening o'ttirimda o'ltiradi. Men Savdaga umoshni ichgin dedim, lekin u ichkilavermadi. Men "Ya buni ichsan, ya umoshni yuzingni suvayman" dedim. U yana ichkilavermadi. Shuning bilan qo'limni umoshga tiqib, uning yuziga suvdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni ko'rib kulib ketdi va qo'li bilan Savdani turtib, "Senmi uning yuziga suvgan" dedi. Savdami mening yuzimga suvgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana kulib ketdi. Shu asnoda Umar radhiyallohu anhu "Hey Abdullah" deb eshik oldidan o'tdi. Umarni uyga kiradigan o'xshaydi deb o'ylab qolgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rninglardan turib, yuzinglarni yuvinglar dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Hazrat Umardan aymanganligini ko'rgandan keyin menmi uningdan qattiq aymanadigan bo'lib qoldim. Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam asal va tatliq turumlarni yaxshi ko'radi. U asr namozini o'qib bo'lib, ayollardan birarsining yoniga keladi va uning ko'nglini xush qilib chiqardi. Bir kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hafsa radhiyallohu anhaning yoniga kirib ketib, odatdagidan uzunroq ayol bo'lib qoldi. Shuning bilan mening kundashkim tutib, bu ishning sababini surishti qildim va bir ayolning Hafsa radhiyallohu anhaga bir qancha asal hadiya qilganligini, Hafsa radhiyallohu anhaning shu asaldan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ishkizganligini bildim. Da o'zimga "Xap, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bir yil ishlatmaydigan bo'lsam" deb qasam qildim. Shuning bilan Savdaga "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sening yoningga keladi, u senga yaqinlashgan zaman mag'afir yedingmi?" deb so'ragan. Ya'ni bu yerda mag'afir o'simlikdan chiqadigan shirinlik suyuqlik. "Mag'afir yedingmi?" deb so'ragan. U "Yo'q" dedi. "Sen undaqda sendin kelayotgan bu puroq nimaning puroqi?" deb so'ragan. U "Hafsa menga asal bergandi" deydi. "Sen undaqda bu asalni chiqargan ara urfut daraxidan shirin yig'ib tikanda" degan. "Menmi shundoq deyman. Ey Safiya, senmi shundoq degan" deb topiladim. Savda radhiyallohu anha keyin Oysha radhiyallohu anhaga "Allohning nomi bilan qasamki, men sendan qo'rqib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ishning tugaga kelishiga sening o'rgatganlaringni da'vat qilib tas qoldim" deb bergan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Savda radhiyallohu anhaning yoniga kelgan edi. Savda radhiyallohu anha "Ey Rasululloh, mag'afir yedingmi nima?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Yo'q" dedi. Savda "Undaqda bu nima puroq?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Hafsa menga asal bergan edi" dedi. Savda "Undaqda bu asalni chiqargan ara urfut daraxidan shirin yig'ib tikanda" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Mening yanimga kelganda men shundoq dedim. Safiyaning yoniga kirganda u shundoq dedi." Keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hafsa radhiyallohu anhaning yoniga kirganda "Ey Rasululloh, asal qo'yib beraymi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Yo'q, mening asal ishkim yo'q" dedi. Savda "Allohning nomi bilan qasamki, biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni asal ishdan mahrum qildik" degan edi. Men uningga og'zingni yum dedim. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrida o'zimiz haqida biror oyat nozil bo'lib qolishidan ansirab, ayollarimizga yo ortiqcha gap qila olmaydik yoki xohlagancha muomala qila olmaydik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lgandan keyin xohlaganimizni qilgan bo'ldik. Abu Davudning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumadan mundoq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollarga "Men sizlardek aqli qisqa va dini kamtik turib, dono kishilarning beshidan aylantirib o'tadigan hech kimni ko'rmadim" dedi. Ayollardan biri "Aqli qisqa va dini kamtik deganing nimasi?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Ikki ayolning guvohligining bir erning guvohligiga teng kelishi aqlinglarning qisqaligini, Ramazon oyida hayz ko'rish sababi bilan bir qancha kun ro'za tutolmasligi va bir qancha kun namoz o'qiy olmasligi dinining kamtikligini ko'rsatadi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundoq degan: "Men bu dunyoda erlarga ayollardan vakrak ziyonliq fitna qoldirib qo'ymadim." Buxoriyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: "Bir kuni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga men sening mendan mamnun ekanligingni yoki xafa ekanligingni bilolmayman" dedi. Men
Bunu qandaq bilasan deb so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sen mendan memnun bo'lgan vaqtingda Muhammadning Rabbi bilan qasamki, undaq emas deysan. Agar mendan xafa bo'lib qolsang, Ibrohimning Rabbi bilan qasamki, undaq emas deysan dedi. Ey Rasululloh, shundoq, aytganing to'g'ri, ammo men faqat sening ismingni tilga olmayman, xolos dedim. İbn Majah'ning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam men bilan musobaqalashgan edi, men uningdan o'tib ketdim degan. Bu batmışlarcha olsun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid, ya'ni Jam'ul Fawaid nomli kitobining 4-tomi. Nikah bölümünde ketayotgan eng oxirgi bobga kelib qoldik. Nikah bölümünün davamlashtiramiz. Küllash, ayollar bilan yolg'iz o'ltirish va ayollarga qarash. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Shubhasizki, Alloh taolo kullaydi. Alloh taolo mu'minning harom qilingan ishlarni qilishidan kullaydi, ya'ni g'azab qiladi." Tirmiziyning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Alloh taoladan bekrak kullamchi yo'qdir. Shuning uchun Alloh taolo oshkora va yoshirin barliq yomon ishlarni harom qildi. Alloh taolo maqtanishni hammadan yaxshi ko'radi. Shuning uchun o'zini o'zi maqtadi. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qilinadi. Said ibn Ubada radhiyallohu anhu: "Ey Rasululloh, ayolimni birisi bilan tutib olsam, 4 guvochini o'jaga hozir qilmoqcha uningga chiqila olmamdim" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shundoq degan edi. Said ibn Ubada: "Yo'q, seni aqdin bilan yetkizish uchun payg'ambar qilib avatgan Allohning nomi bilan qasamki, men undaq ishga duch kelib qolsam, 4 guvochini hozir qilmaslikka kallasini olaman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Peshvoyinglarning so'zini og'indinglarmi? U haqiqatan bek kullamchi ekan. Men uningdan bekrak kullayman. Alloh taolo mendan bekrak kullaydi" dedi. Muslimning rivoyatida Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Allohdan bekrak kullamchi yo'qdir. Jazolashdan burun o'ziga hech yo'l qoldirmaslik uchun ogohlantirishni Allohdan bekrak yaxshi ko'radigan zot yo'qdir. Shuning uchun Alloh taolo bishorat beradigan va ogohlantiradigan payg'ambarlarni avatgan. Maqtanishni Allohdan bekrak yaxshi ko'radigan hech bir zot yo'qdir. Shuning uchun Alloh o'zini, ya'ni Allohni maqtaganlarga jannatni va'da qilgan." Muslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: "Bir kechasi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yenimdan qo'pib sirtga chiqib ketgan edi. Kundashligim tutdi. U qaytib kelib chiroyimdagi o'zgarishni ko'rib, "Ey Aisha, nima bo'lding? Kundashliging tutdimi nima?" deb so'radi. Men, "Ha, mendek ayol sendek erni kullamay tura olamdi" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Qaraganda shaytonning kelgan o'xshamamdi" dedi. Men, "Ey Rasululloh, yenimda shayton bormi?" deb so'radim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ha, bor" dedi. Men, "Her qanday odamning yanında şeytanı barmı?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, bor" dedi. Men, "Sening yaningda barmı?" deb so'ragandim. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, meningmi bor. Ammo Alloh menga yordam qilgachqa u shayton musulmon bo'ldi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har qatim safarga chiqqanda ayollar orasida chek tashlaydi. Bir qatim chek Hafsa ikkimizga chiqdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam safar bo'yicha kechalari men bilan paranglashib mangdi. Hafsa menga: "Bugun kecha tugimizni almashtirib menayli. Senmi, menmi ko'rolmagan yerlarimizni ko'rib olamiz" dedi. Men, "Bo'ladi" dedim. Shuning bilan tugunlarimizni almashtirib mendik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mening tugamning yanına keldi. Ammo u tugining ustida Hafsa bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning salom berdi va qo'naqligiga yetib borguncha uning bilan birga mangdi. Ammo mening yanimga kelibmi qo'ymadi. Men Payg'ambar alayhissalomning yo'qligini shunday his qildimki, qo'naqligiga tushganda putimni chig'larning orasiga tiqib, "Ey Alloh, biror chayon yoki ilon avatib putimni chaqtirgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yanimga kelganda uning hech nima deyolmay qolay" dedim. Buxoriyning rivoyatida Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qilindi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam namahram ayollarning yoniga yolg'iz kirib chiqishdan qattiq qazar aylanglar dedi.
Ensarlardan bir kişi, "Ey Rasulullah, erining dadisidan va boshqa ayolidan bo'lgan o'g'illardan boshqa o'ruq tuqqanlari haqida qanday qaraysan?" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularning yanında yolg'iz turish ayol uchun o'lim demakdir dedi. Ya'ni o'limdek cho'ng ofatdir demoqchi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har qanday kishi mahrimi bo'lmagan ayol bilan bir joyda yolg'iz bo'lib turmasin dedi. Bir kishi, "Ey Rasululloh, mening ayolim yajgimangdi. Men o'zim faloni yerga g'azotga chiqmoqchiman" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Sen g'azotdan voz kechib ayoling bilan birga yajgibag'in" dedi. Muslimning rivoyatida Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu mundaq deydi. Bani Hashim jamoatlik bir qancha kishi Asma bint Umays radhiyallohu anha Abu Bakrning ayoli. Asma binti radhiyallohu anha Asma binti Umays radhiyallohu anhaning yoniga kirdi. Abu Bakr radhiyallohu anhu sirtdan kirib, o'zining uyida yo'q vaqtida ayolining yoniga kirib o'ltirgan bu kishilarni ko'rib sal bearam bo'ldi-da, bu ishni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aytib bergandan keyin har holda yomon ish ko'rmadim dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh u ayolni yomon ishdan saqlagan dedi. Ondan munbarga chiqib, bugundan e'tiboran hech kim uyida yo'q ayolning yoniga kirmasin. Kirishga to'g'ri kelsa, yanada bir yoki ikki kishini birga olib kirsin dedi. Tirmiziyning rivoyatida Amr ibn Asning ozodgardisi mundaq rivoyat qiladi. Amr ibn As meni Alining yoniga avatib, uningdan o'zining Asma bint Umays radhiyallohu anhani yo'qlab chiqish uchun ruxsat so'radi. Hazrat Ali onun ruxsat berdi. U Asma bint Umaysni yo'qlab chiqqandan keyin men uningdan nima uchun ruxsat so'raganligini so'ragan edim. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni ayollarning yoniga eridan ruxsat olmasdan kirib chiqishdan cheklagan dedi. Muslimning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Aql o'shi joyida bo'lmagan bir ayol kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga, "Ey Rasululloh, sana bir ağacım chiqib qoldi" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ey umum palonchi, o'zing xohlagan bir ko'chani tanlagan. Men shu yerga berib sening ishingni qilib beray" dedi va u ayolning ishtikicha u ayol bilan bir ko'chada ayrim ko'rishdi. Abu Davudning rivoyatida Jarir radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan namahram ayolga tasodifiy qarab serish to'g'risida so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'zini darhol boshqa yoqqa burib olgan deb javob berdi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Burayda dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhuga, "Ey Ali, namahram ayolga tasodifiy qarab qolgan bo'lsang, darhol yuzingni boshqa tarafga burg'in. Qayt-qaytlab qaramag'in. Chunki birinchi qatimqi tasodifiy qarash sening haqqing, ya'ni gunoh yozilmaydi. Ammo ikkinchi qatim qarash haqqing emas, ya'ni buning uchun sen gunoh yoziladi" degan. Abu Davudning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan bundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Fatima radhiyallohu anhaga atagan qulni ilib uning yoniga keldi. Fatima radhiyallohu anhaning ustida beshini yapsa puti o'chib qoladigan, putini yapsa beshi o'chib qoladigan bir kiyim bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qizining yo'ginib bo'lolmay qiynayotganligini ko'rib, hech nima bo'lmaydi. Chunki birimiz dadang, yana birimiz quling bo'lamiz dedi. Buxoriyning rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anha mundaq deydi. Hujramda bir azilak o'ltiratdi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yanımga kirib keldi. Uning Abdullah ibn Abu Umayyaga, "Ey Abdullah, Allah elçilerge Taif şehrini fetih qilishini nisib qilsa, G'aylanning qizini qo'ldan chiqarmaslikni tavsiya qilaman. Chunki u qizning beli oldidan semizlikdan 4 qat, keyindan 8 qat ko'rinadi" deganligini angladim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Buningdan keyin bundaq odamlarni yaninglarga yo'latmanglar" dedi. Ibn Uyayna bilan Ibn Jurayj ikkisi bu odamning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinadan chiqarayotgan yet degan kishi ekanligini ilgari surgan. Abu Davud'dagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Madinadan Bayda degan joyga palayotgan edi. Kishilar, "Ey Rasululloh, unda qilsak u Baydada ochliqda o'lib qoladi" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning har haftada 2 qatim Madinaga kirib tilanchilik qilishiga ruxsat qildi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam azilak erlarga, erkak zadak ayollarga la'nat o'qidi va undaqlarni uyinglardan qo'lab chiqaringlar dedi.
Peygamber aleyhisselam palani ezilekni Ömer radıyallahu anhu pustan ezilekni Medine'den çıkarıp etti. Abu Davud'un rivayetinde Amr ibn Abu Usayd Ansari dadısının mundaq deganligini rivayet qiladi. Bir kuni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidden chiqib o'tib, yo'lda erlarning ayollar bilan aralashib ketganligini ko'rib, ayollarga "Sizlar yo'lning o'ttirisida mangmay, chetidek tamlarni yaqlab manglar" dedi. Shuningdan keyin ayollar tamni yaqlab mangdigan bo'ldi. Hatto tamga bek yaqin manganlikdan ba'zilarining kiyimi tamga ilinibmi qolatdi. Razilning rivayetida Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivayet qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yolda ketiyotdi. U yolda bir qora tanlik ayolmi ketiyotdi. Bir kishi o ayolga yo'l bergan yoki yo'lni bo'shatgan deganida, o ayol "Yo'lni demsan" dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Bo'ldi qilinglar, u bir azazil ayol" dedi. İbn Majah'ning rivoyatida İbn Abbas radhiyallohu anhumadan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir-birini yaxshi ko'radigan ayollar uchun o'yinishdan yaxshi chora yo'q degan. Shuning bilan nikoh bo'limi tugadi. Inshaalloh taloq bo'limini boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah va alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ez qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribining Hadislar to'plami nomli kitobining 4-tomi. Taloq bo'limi. Taloqni ifodalaydigan kalimalar nikohdan keyin yaqinchilik qilmay turib taloq qilish, nikohdan burun taloq qilish va haydar holatdagi ayolni taloq qilish. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma er kishi ayoliga bir qatimda "Sen 3 taloq" desimi, u bir taloq hisoblanadi degan. Razilning rivoyatida mundaq deb kelgan: Ayoli bilan texib birga bo'lmay turib 3 qatim "Sen taloq" degan bo'lsa va keyingi 2 qatim qisda birinchi qatim qisdan ta'kidlashni maqsad qilgan bo'lsa, bu faqat bir taloq hisoblanadi degan. Abu Davudning rivoyatida Mujohid bundaq deydi: Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yanida o'ltiratdim. Bir kishi kelib ayolini 3 taloq qilib o'tganligini aytdi. Buni anglagan Ibn Abbas jimib ketdi. Men uning jimib ketganiga qarab, uning ayoli bilan yenishilishga fatvo berishi mumkin deb o'yladim. Birozdan keyin sizlar tenteklik bilan ayolinglarni taloq qilib o'tib, andin yugurib kelib Ibn Abbas deysizlar. Alloh taolo Qur'onda kimki Allohdan qo'rqitgan, Alloh uningga chiqish yo'li ato qiladi degan. Sen bu ishda Allohdan qo'rqmading. Shunga men senga chiqish yo'li topolmadim. Rabbingga asilik qilding va ayoling sendan taloq bo'lib ketibdi. Halbuki Alloh taolo Qur'on Karimda: "Ey payg'ambar, ümmetinge aytqanki, sizlar ayollarni taloq qilsanglar, ularning iddatiga loyiq paytda, ya'ni pokliqda taloq qilinglar" degan dedi. Ma'lumotga yetishicha bir kishi Ibn Abbas radhiyallohu anhumaga "Men ayolimni 100 taloq qilib etdim, sening qanday bo'ladi" deb so'ragan edi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma 100ning 3i bilan ayoling taloq bo'lgan bo'ladi, qolgan 97si bilan sen Allohning oyatlarini masxir qilgan bo'lasan dedi. Ma'lumotga yetishicha Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga Iroqdan bir maktub aytilgan bo'lib, maktubda bir kishining ayoliga "Arg'amchang o'zingning qo'lida" deganlik yozilgan edi. Shuning bilan Umar radhiyallohu anhu Iroqdagi valisiga haj mavsumida uning Makkaga kelib, "Men bilan ko'rishni aytgan" deb javob berdi. Umar radhiyallohu anhu Ka'bani tavaf qilayotganda u kishi kelib salom berdi. Umar radhiyallohu anhu uning kim ekanligini so'ragan edi, u odam o'zini tanishtirdi. Umar radhiyallohu anhu uningga "Men senden bu binoning, ya'ni Ka'baning egasi bo'lgan Allohning nomidan so'rayki, arg'amchang o'zingning qo'lida degan so'zingdan nimani maqsad qilgan eding" deb so'radi. U kishi "Sen bu joydan boshqa yerda qasam qilishimni talab qilgan bo'lsang, bu vaqtda senga rost aytmagan bo'lardim. Men u so'zimdan ayolimni qo'yib turishni maqsad qilgan edim" dedi. Umar radhiyallohu anhu "Undaqda maqsading bo'yicha ayoling taloq bo'libdi" dedi. Nafi bunda deydi: Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma erning ayoliga aytgan "Sen men bog'liqlik emas, bo'sh, sening men bilan hech aloqang yo'q" degandek so'zlarning har biri 3 taloq hisoblanadi deydi. Ma'lumotga yetishicha Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu mundaq degan: Ayoliga "Sen menga harom" degan odamning so'zi 3 taloq hisoblanadi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bir kishining ayolini o'ziga harom qilib olishining hech bir hukmi yo'q dedi. Ondan sizlarga Allohni oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'payt etganlarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudur degan oyatni o'qidi.
Müslimning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bir kishi ayolini o'ziga harom qilsa, u qasam hisoblanadi. Bunda qasamga kafarat berish kerak. Rasululloh sizlarga albatta yaxshi ulgudir deydi. Malikqa yetishicha bir kishi Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning yoniga kelib, "Ey Abu Abdurrahman, men ayolimga o'zini taloq qilish huquqini bergan edim. Ayolim o'zini taloq qilib etdi. Buning qanday qaraysan?" deb so'ragan edi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma taloq qilgan bo'lsa taloq bo'ladi dedi. U kishi, "Ey Abdurrahman, unda qilmagan" degan edi. Abdullah ibn Umar, "Men qildimmi? O'zing shuni qilibsan-ku" dedi. Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi: "Er kishi ayoliga o'zini taloq qilish huquqini bergan bo'lsa, taloq haqidagi ishlar ayolning degandek bo'ladi. Ammo eri ayolining qilgan taloqiga norozilik bildirib, men faqat bir taloq qilish huquqini berishni maqsad qilgan desa va bu so'zni isbotlash uchun qasam qila olsa, ayoli iddat ishida bo'lsa, uni nikohsizlik qaytarilish huquqiga ega." Buxoriyning rivoyatida Masruq mundaq deydi: "Men Aisha radhiyallohu anhadan ayolini uy tutish yoki tutmaslikda ixtiyori qo'yishning hukmi to'g'risida so'ragan edim. U Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni o'z ixtiyorimiz qo'ygan edi. Bu taloq hisoblanganmi?" dedi. Men ayolim meni tanlagandan keyin uningga berilgan tanlash huquqi bir yoki 100 taloq hisoblansimi, baribir emasmi dedim. Tabaranining Al-Kabirdagi rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Er kishi ayoliga ixtiyor o'zingda yoki xalqini qil desa va yoki ayolini oilasiga olib bersa, oilasimi uni qabul qilsa, bu qayta nikoh qilmay turib, yenishishga bo'lmaydigan tariqatga taloq hisoblanadi." Malikning rivoyatida Muhammad ibn Iyas ibn Bukayr mundaq deydi: "Bir kishi texib birga bo'lmagan ayolini 3 taloq qilib o'tib, orqada uning bilan yarashib olmoqchi bo'lib, fatvo so'rag'i keldi. Ikkimiz birga Ibn Abbas bilan Abu Hurayradan fatvo so'radik. Ikkilisi u ayol boshqa bir erga yattiq bo'lmoqcha san halol bo'lmaydi dedi." Razinning rivoyatida mundaq deb kelgan: Ibn Abbas, Abu Hurayra va Abdullah ibn Amr ibn As qatorliq sahobalar eri texi yaqin kelmay turib taloq qilib o'tgan ayol haqida mundaq degan: "Bir taloq qilgan bo'lsa, qaysi nikoh qilmasa, yenishga bo'lmaydigan taloq bo'ladi. 3 taloq qilgan bo'lsa, boshqa bir erkak tegmasa, u kishiga halol bo'lmaydigan taloq bo'ladi. U ayolning har ikkili holatda iddat tutishning hojati yo'q. Chunki Alloh taolo Qur'onda: "Ey mu'minlar, sizlar mu'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yibetsanglar, bu chaqda ular sizlar uchun iddat tutmaslik kerak" degan. U ayolga to'ydan burun belgilangan mehr haqqining yarmini berish kerak. Agar to'ydan burun mehr haqqi belgilanmagan bo'lsa, u ayolga oz-to'la bir narsa bersa bo'ladi, ammo berish vojib emas. Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men yetishicha Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Salim ibn Abdullah radhiyallohu anhu, Qasim ibn Muhammad ibn Shihab va Sulayman ibn Yasar qatorliq olimlar er kishi nikohga olmoqchi bo'lgan ayolni texi o'ylanmay turib taloq qilib o'tadiganligiga qasam ichib, keyin bu qasamga xiloflik qilgan bo'lsa, o'ylangandan keyin u ayolni taloq qilish lozim deb qaragan." Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men yetishicha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuma men oladigan har qanday xotin taloq degan kishi haqida u muayyan bir qabila yoki bir ayolning ismini atamasala hech nima bo'lmaydi degan." Tirmiziyning rivoyatida Amr ibn Shuayb tadsarqiliq bo'lsa-dan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Inson o'zining bo'lmagan narsani atab nazar qila olmaydi. Inson o'zining bo'lmagan narsani atab nazar qila olmaydi. Öz ilkir bo'lmagan qulni azab qilolmaydi va nikohida bo'lmagan ayolni taloq qila olmaydi." Buxoriy muallaq rivoyat qilgan yana bir hadisda Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq degan: "Ulug' Alloh taloqni nikohdan keyin qilgan, ya'ni bir ayolni nikohiga olmay turib taloq qilgan bo'lmaydi." Buxoriyning rivoyatida Salim radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Dadam Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma ayolini haydar holatda taloq qilib o'tgan ekan. Babam Umar radhiyallohu anhu buni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazibdi. Buni anglab darg'azab bo'lgan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning aytib qo'y, ayoli bilan yenish olsin. Ondan ayolni hayzdan pak bo'lgandan keyin yana bir hayz ko'rib pak bo'lg'ich tutib tursin. Ondan keyin taloq qilmoqchi bo'lsa, hayzdan pak holatda jima qilmay turib taloq qilsin. Mana bu Alloh buyurgan iddatga loyiq taloq qilishdir" debdi. Muslimning rivoyatida Abdullah radhiyallohu anhuma ayolini hayzar holatda bir taloq qilib o'tgan edi. Bu taloqmi
talaq hesaplandı. Şunun bilan Abdullah radhiyallohu anhuma ayoli bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buyurgan şekilde yenişib oldu. Müslimning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhumadan bunday rivoyat qilinadi. Men ayolimni ezdar olib talaq qilib o'tgan edim. Dadam Umar radhiyallohu anhu bu ishni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom Hazrati Umarga bunday dedi. Uning aytib qo'ygan ayoli bilan yenishib olsin. Agar rostla talaq qilmoqchi bo'lsa, u ayol ezdin pok bo'lganda yoki amildor holatda talaq qilsin. İmam Ahmed'nin yana bir rivoyatida mundaq deyilgan. Abdullah radhiyallohu anhuma bu masala haqida savol so'raganlarga ayolingni bir yoki ikki talaq qilgan bo'lsang, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni bundaq holat yenishib buyurgan, sen shunday qilgin. Agar ayolingni 3 talaq qilib o'tgan bo'lsang, u ayol yoki toki boshqa bir erga tegib, uningdan biror sababdan kelishmay ajrashgan qadar sana harom bo'ladi. Shundaqla sen biroqla 3 talaq qilish orqali Alloh taolaning ayolingni qandoq talaq qilish haqidagi ta'limotga xilof qilgan bo'lasan deb javob berdi. İmam Ahmedning Abu Zubayrdan qilgan rivoyatida Abdurrahman ibn Aymanning Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumadan talaq to'g'riliq savol so'raganligini va uning bunday javob berganligini angladim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu vaqtda bizga tushuntirib, ey payg'ambar, ummatingga aytganki, sizlar ayollarni talaq qilsanglar, ularning iddatiga loyiq paytda, ya'ni poklik holatida talaq qilinglar degan oyatni o'qigan edi. Muslimning rivoyatida Yunus ibn Jubayr bunday deydi. Men Ibn Umar radhiyallohu anhumadan bir kishi ayolini ajdar holatida talaq qilib etsa, bu talaq inovatlikmi deb so'ragan edim. U nemishqa inovatlik bo'lmasin? Sünnetga loyiq talaq qilishdan ojiz kelib, amoqatlik qilib, ajdar ayolni talaq qilsa, bu inovatlik bo'lmaydi ekan, dedi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid, ya'ni hadislar to'plami nomli kitobi. Biz talaq bölümünü ketib olgan, davomlashtiramiz. Ayolini talaq qilishga zo'rlangan kishining sarang, mast va qul qatorliqlarning qilgan talaqi. Malikning rivoyatida Sabit ibn Ahnaf mundaq deydi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Xattabning bir dedikini nikohimga olgan edim. Abdullah ibn Abdurrahman meni chaqirdi. Uning uyiga berib qarasam, oldiga qamchidan birini temir kishandan ikkini qo'yib, ikkiniga qo'ldan ikkini turg'izib qo'yibdi. Meni ko'rib, sen bu dedekni talaq qilasan. Bo'lmasa Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sana ko'rgulgun ko'z tutaman dedi. Men undaq bo'lsa, u xotun men talaq dedim va uning yenidan chiqib ketdim. Aradan uzoq o'tmay Makka yo'lida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaga yo'liqib qoldim va uningga bo'lgan voqeani anglatdim. U buni anglab qattiq g'azablandi va bu talaq emas. Ayoling buning bilan sana harom bo'lib ketmaydi. Darhol ayolingning yana qaytqin dedi. Ko'nglim amin topmay, Makkaning shu vaqtdagi amri Abdullah ibn Zubayrning yana bordim va bo'lgan voqeani anglatdim. Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu bu talaq bilan ayoling sana harom bo'lib ketmaydi. Ayolingning yana qaytqin dedi va Madinaning amri Jabir ibn Aswadga maktub yozib, menga taklif qilgan Abdullah ibn Abdurrahmanni jazolashga va ayolim ikkimizning ixtiyorimizni qo'yishga buyurdi. Shuning bilan Makkadan Madinaga keldim. Abdullah ibn Umarning ayoli Safiya ayolimni to'y uchun jabdib berdi. Hatta mening qishimgacha akilib qo'ydi. Eri Abdullah ibn Umar bu ishdan xabardor edi. To'y kuni Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumanı ziyofatga chaqirgan edim, kelib ziyofatga qatnashdi. Abu Davudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: biror narsani anqira olmay va tanlay olmaydigan alg'a tushib qilgan kishining qilgan talaqi va qul azod qilishi inovatsiz. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Osmon radhiyallohu anhu Majnunning va Masnun qilgan talaqi kuchga emas degan. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan yana bir hadisda Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu o'z-o'ziga so'zlaydigan bo'lib qolgan kishining qilgan talaqi kuchga emas degan. Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma qul ayolini ikki talaq qilsa, ayoli didak yoki o'r bo'lsin, boshqa bir erga tegmigicha uning halol bo'lmaydi. Ayoli o'r bo'lsa, iddatidan 3 yiz bilan, didak bo'lsa 2 yiz bilan chiqadi deydi. Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma kimki qulning o'yilishiga ruxsat qilgan bo'lsa, talaq qilish huquqi butunlay shu qulning qo'lida bo'ladi va boshqalar uning talaq qilish huquqidan hech nimaga ega bo'la olmaydi.
Ammo kishi o'zining qulining dedikini yoki dedikining dedikini elib olsa, hech gunoh bo'lmaydi, deydi. Razinning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Tövendeki 5 ishning biri dedekni erining nikohidan chiqaradi. Ular azod qilinishi, erining taloq qilib o'tishi, xo'jayinining uni setib o'tishi yoki boshqalarga sovuq qilib o'tishi va xo'jayinining mirosxo'rlariga taqsim qilinib ketishi qatorliqlar. Razinning rivoyatida eridan burun azod qilingan ayolga eri bilan uy tutish yoki tutmaslik ixtiyorlik berilmasligi uchun erini avval azod qilgan degan ibora qo'shib naql qilingan. Buxariyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Barira ismlik dedek sababidan 3 sunnat maydonga kelgan. Buning biri Barira azod qilingandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni eri bilan uy tutish yoki tutmaslik to'g'risida o'z ixtiyoriga qo'ydi. Ikkinchisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yana uni kim azod qilgan bo'lsa, shu igdorchilik qiladi dedi. Uchinchisi, bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uyga kirganda qozonni go'sht qaynayotdi. Uning oldiga non va boshqa qattiq quruq narsalar keltirilgan edi. Qozonniki go'shtchi deb so'radi. Uningga u go'shtni birisi Bariraga sadiq qilgan edi. Sen sadiq emaysan deyilgan edi. Uningga sadiq bo'lgan bilan bizga Bariradan hadiya bo'ladi dedi. Buxariyning yana bir rivoyatida Asvat Bariraning eri hur kishi edi degan. Ammo Imom Buxoriy uning so'zi munqati, ya'ni sanadi uzib qilgan rivoyat. Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning men uning erining qul ekanligini ko'rdim degan so'zi eng to'g'ri deydi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Bariraning eri Mughis ismli qul edi. Uning Bariraning atrofida aylanib, yoshlari soqollarigacha iqib tushgan holda yig'ilganini hech ko'z oldidan turibdi. Uning bu holini ko'rgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abbas radhiyallohu anhuga: "Ey Abbas, Mug'isning Barirani buncha yaxshi ko'rishidan va Bariraning uning shuncha o'shikidan ajablanmamsan" dedi. Ondan Bariraga: "Ering bilan yenishib olgan bo'lsang-chi" dedi. Barira: "Ey Rasululloh, bu sening meni yenishga buyrug'ingmi?" deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Yo'q, men uning shafaat qilyapman" degan edi. Barira: "Undaqda mening uningga hech bir ehtiyojim yo'q" dedi. Nasaining rivoyatida Abdulloh mundaq deydi: Sunnatga uyg'un taloq qilish mundaq bo'ladi. Eri ayoli hayzdan pak bo'lgandan keyin jima qilmay turib bir taloq qiladi. Ondan hayz ko'rib pak bo'lgandan keyin yana bir taloq qiladi. Ondan yana bir hayz ko'rib pak bo'lgandan keyin yana bir taloq qiladi. Undan keyin har bir hayz ko'rsla ayolining iddati tugaydi. Malikning rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq deydi: Eri bir yoki ikki taloq qilib o'tgandan keyin iddetini to'shqizib boshqa bir erga tekkan va bu eri o'lib qolgan yoki uningdan taloq qilingan ayolni burunqi eri nikohlab olsa, uning burun qilgan bir yoki ikki qatim talaqdan 2 yoki bir qatim taloq qilish haqqi eshib qolgan bo'ladi. Tirmizining rivoyatida Savban radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Eridan sababsiz ajrashni talab qilgan ayol jannatning purqinib, purashdan mahrum qilinadi. Malikning rivoyatida Savr ibn Zayd Diylidan mundaq rivoyat qilinadi. Erlar ayollarni taloq qilib o'tadi va uy tutish maqsadida emas, balki iddatini uzartib ayoliga ziyonkashlik qilish maqsadida yana yashab oladi. Shuning bilan Alloh taolo ularni ayollariga ziyonkashlik qilmaslikka buyurib, buni oyatni nozil qilgan. Sizlar ayollarni taloq qilgan bo'lsanglar, ularning iddati to'shay deb qolgan bo'lsa, ular bilan chiroyli yarashib, ularni nikohinglarni tutinglar yoki ularni yaxshilik bilan qo'yib o'tinglar. Zulm qilish maqsadida ziyon yetkazib, ularni tutib olmanglar. Kimki shunday qiladi ekan, ya'ni kimki chiroyli o'sish niyati bilan emas, balki iddatini uzartib zulm qilish niyatida xotini bilan yarashadi ekan, o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Sura Baqara 231-oyatning bir qismi. Abu Davudning rivoyatida Mutarrif ibn Abdullah mundaq deydi: Bir kishi Imron ibn Husayndan ayolini taloq qilgandan keyin yenishib olgan. Lekin taloq qilgandimi, yenishib olgandimi guvoh keltirmagan kishining hukmini so'ragan edi. Imron ibn Husayn har ikkilisini sunnat xilof qilgan bo'lasan, taloq qilgandimi, yenishib olgandimi guvoh keltirgan va bu ishni takrorlamagan deb javob berdi. Buxariyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Har qanday ayolning o'zining diniy jihatdagi ayol qarindishining qochisini o'ritish, ya'ni eriga tegib olish uchun uning eridan ayolini taloq qilishni talab qilishi durust emas. Chunki uning nasibasi azaldan bitib ketgan taqdiri bo'yicha bo'ladi. Tirmizining rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Bundaq uch turlik ishning rasmi-ras
chaqchiqimi, yolg'onimi rost hisoblanadi. Biri nikoh, yana biri taloq, yana biri taloqdan keyin yenishib olish. Razilning rivoyatida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda yuqorqi bilan o'xshash mazmun bayon qilingan bo'lib, uningda yenishib olish degan iboraning o'rniga qul ozod qilish degan ibora kelgan. Abu Dawudning rivoyatida Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hafsa radhiyallohu anhani taloq qilib o'tib, keyin uning bilan yarashib olgan. Al-Kabir Tabranining Al-Kabirda qilgan rivoyatida Abdullah radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Men Umar radhiyallohu anhuning yanida turatdim. Bir odam ayoli bilan kelib, men buni taloq qilib o'tgan edim. Keyin uning bilan yenishib oldim deganda ayoli "Men qilganlaringga chidag'uvchiligim qolmadi. Shunga hamma ishni o'z ayni aytaman" dedi. Umar radhiyallohu anhu ayolga "Qani aytqin" dedi. Ayol "Bu men taloq qilib o'tib, toki 3-ayiz oxirlashgacha tashlab qo'ydi. 3-ayiz to'xtagandan keyin yuyinay deb ishini taqab kiyimlarini selib tursam, bu kelib ishinchi kelib, "Men sen bilan yenishib oldim" dedi. Shuning bilan g'usl qilishni qo'yib, kiyimimni kiyib keldim" dedi. Umar radhiyallohu anhu menga "Ey Umma Abidning o'g'li, sen bu masalaga qanday qaraysan?" deb so'radi. Men "Bu ayol pok bo'lgan alliqda yuyinib, namoz o'qisa bo'lgandek vaqt o'tmaganli bo'lsa, erning ayoli bilan yenishib olish haqqi bor deb qarayman" degan edim. Umar radhiyallohu anhu "Bu bakil to'g'ri qarash. Men shunday deb qarayman" dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Anlayatqaninglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jamul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'at Zawaid nomli kitobining 4-tomi. Hadislar to'plami. Taloq bo'limi. Xul'i, ila va zihar qilish. Bu yerda xul'i ayol kishining eriga ma'lum miqdorda moddiy badal to'lab, erining o'zini qo'yib berishini talab qilishi. İla ayollarga yaqinchilik qilmaslik qasam ish bo'lib, buning hukmi Sura Baqaraning 226-oyatida bayon qilingan. Zihar bo'lsa, ayoliga "Sen menga onamning ustiga o'xshash" demak bo'lib, buningdan "Sen xuddi menga onam harom bo'lgandek harom" degan ma'no maqsad qilinadi. Bu jahiliyat davrida taloq qilish uchun ko'p qo'llanilgan so'z edi. Islomda bunday qilishning haromligi va bunday qilib solganlarning hukmi to'g'risidagi oyatlar Sura Mujadilaning bosh tarafida tafsili bayon qilingan. Xul'i, ila va zihar qilish babi. Tirmizining rivoyatida Savban radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: "Qandoqli bir ayol hech bir sababsiz eridan xul'i qilishni talab qilsa, jannatning furqini ko'ra olmaydi." Tirmizining rivoyatida sababsiz xul'i qilishni talab qiladigan ayollar munofiq ayollardir deb kelgan. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilinadi. Sabit ibn Qays radhiyallohu anhuning ayoli payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, men Sabitdan diyonat va yoki axloqiy jihatdan hech bir ayb topolmadim. Biroq men musulmon turib islomga zid ishlarni qilishni xohlamayman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga "Undaqda Sabitning sana bergan beg'ini qaytarib beramsan?" deb so'radi. U ayol "Qaytarib beraman" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Sabit radhiyallohu anhuga "Bag'ni qaytarib olib, ayolingni bir taloq qilgin" dedi. Abu Dawudning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilinadi. Habiba binti Sahla radhiyallohu anha Sabit ibn Qays ibn Shammas radhiyallohu anhuning ayoli bo'lib, Sabit bu ayolni urib, ba'zi a'zolarini sundirib o'tgan edi. Hadisning davomi yuqorqidek bo'lib, ayoli uningdan taloqni talab qilib kelgan. Buxoriyning rivoyatida Salama radhiyallohu anhadan bunday rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ba'zi ayollarning yoniga bir oygacha kirmaslik qasam qildi va 29-kun o'tgandan keyin atigan yoki kechda u ayolning yoniga kirdi. Uningdan "Sen bu ayolning yoniga bir oygacha kirmayotganligini qasam qilganingni deb so'ralgan edi. 29 kunlik oylarmi bor" dedi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma bunday deydi: "Ila qilgan, ya'ni ayoliga yaqinchilik qilmaslikka qasam qilgan kishidan 4 oy o'tgandan keyin ayolini taloq qilishi talab qilinadi. U kishi o'zi taloq qilmoqcha ayoli taloq bo'lib ketmaydi. Buning Hazrati Osman, Hazrati Ali, Abu Darda, Aisha radhiyallohu anha va ulardan boshqa 12 sahobaning qarishi ekanligi rivoyat qilingan. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma ila qilgan kishi Alloh taolo Qur'onni to'xtatgan 4 oylik muddatdan keyin ya ayoli bilan chiroyli o'tishi yoki Alloh buyurgandek 4 oy o'tgandan keyin ayolini taloq qilish kerak deydi. Malik rivoyat qilgan bir hadisda Imom Malik bunday deydi:
Ayolga balasini emcekten ayırıp bulğucha yaqin kelmeslikka qasam qilgan kishining bu qasami Qur'onda hukmi bayon qilingan ila hisoblanmaydi. Maň yetişçe Ali ibn Abu Talib'dan bu to'g'riliq savol so'ralganda buni ila deb qaramagan. Tirmizining rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilindi. Ayolini zihar qilib bo'lib, yaqinchilik qilgan bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, men ayolimni zihar qilgan edim. Kaffarat berishdan burun unga yaqin kelib saldım degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Alloh sana rahim qilsin. Seni bu ishni qilishga nima majbur bo'ldi?" dedi. U kishi, "Men oyning sho'lisida ayolimning xalxalini, put bilezigini ko'rdimda o'zimni tuta olmadim" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundan keyin kaffaratni ado qilib bo'lmoqcha ayolingga yaqinlashma dedi. Malikning rivoyatida Sa'd ibn Amr ibn Sulaym Zuraqi mundaq deydi. Men Qasim ibn Muhammaddan men palani xotinini alsam, o taloq degan kishi to'g'risida fatvo so'ragan edim. Qasim ibn Muhammad mundaq dedi. Bir kishi men palonchi ayolni alsam, u menga onamning ustiga o'xshash bo'lib ketsin deb ziyorat qilib o'tgan edi. Shuning bilan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga sen u xotinni nikohingga ilib qolsang, ziharning kaffaratini berib o'tib, ondan uningga yaqinlashgin deb buyurdi. Abu Davudning rivoyatida Salama ibn Sahrdan rivoyat qilinadiki, Ibn Ala Bayazi mundaq deydi. Men boshqalarga qaraganda jinsiy munosabatni ko'p o'tkazgan kishi edim. Ramazon oyi kirganda yaqinchilikning toki tong etib ketganda davom qilib qo'yishdan ansirab, Ramazon chiqquncha ayolimni zihar qildim. Bir kechasi ayolim mening xizmatimni qilyotdi, to'satdan ko'zim uning ba'zi yerlariga tushib qoldi-da, o'zimni tutolmay uningga etildim. Tong atganda chiqib, jamoatga ahvolni yetkazdim va ulardan men bilan birga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga berishni talab qildim. Ular rad qilgandan keyin o'zim yolg'iz berib ahvolni yetkazdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ey Salama, sen shu ishni qildingmi?" deb so'radi. Men shundoq u ishni qilib soldim. "Ey Rasululloh, Allohning qanday buyrug'i bo'lsa, men sabr qilaman. Mening bu ishimga Allohning son ko'rsatgani bo'yicha hukm qilgan" dedim. Birgadan, ya'ni qul azob qil dedi. Men seni haqni yetkazish uchun payg'ambar qilib avatgan Allohning nomi bilan qasamki, mening buningdan boshqa gadinim yo'q deb o'z gadimga paqqada birini soldim. Undaqda 2 oy üzüldürmey roza tutqin dedi. Bu xatolikni roza oyida o'tkazmadimmi dedim. Undaqda 60 miskinga 60 sa xorma ber dedi. Men seni haqni yetkazish uchun payg'ambar qilib o'tgan Allohning nomi bilan qasamki, biz yeydigan bir narsa bo'lmoqchiga qo'rsoq ochayotgan edik dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, undaqda sen Bani Zurayq qabilasidan yig'ilgan sadiqaga qarg'ishning yeniga bor. U sana shu sadiqani bersin. Sen uningdan 60 sani 60 miskinga berib, qolganini ayol bolalaring bilan yegin dedi. Shuning bilan men qavmimning yeniga qaytib kelib, sizlarga ahvolni desam, ishni qiyinlashtirib, yomon tarafini o'ytirib qo'yishdinglar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga borgandim, ishni aslashtirib, yaxshi fikr berdi va sizlarning sadiqalaringizni men buyurib berdi dedim. Abu Davudning rivoyatida Huvayla bint Malik ibn Sa'laba radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilindi. Erim Avs ibn Samit meni zihar qildi. Shuning bilan men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga shikoyat qilib bordim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkimiz bu vaqt talashlar qildik. U Allohdan qo'rq, u degan tog'ongni o'g'il tursa dedi. Men texi o'rnimdan qo'zg'almay turib, Allah haqiqatan eri to'g'risida sen bilan munozirlashgan va Alloh shikoyat qilgan ayolning so'zini angladi. Allah ikkinglarning so'zinglarni anglab turdi. Allah haqiqatan anglag'uchidir, ko'rguchidir. Sizlardan ayollarni zahar qilganlarning, ya'ni ayollarni onalarimizning uchullariga o'xshash degichilarning ayollari, ularning onalari emasdir. Faqat ularni tuqqan ayollarla ularning onalaridir. Halbuki ular zahar qiluvchilar albatta yomon so'zni, yolg'on so'zni qiladi. Allah shak-shubhisizki tavba qilguvchini afv qilguvchidir, mag'firat qilguvchidir. Ayollarni zihar qilib, ondan qilgan so'zga, ya'ni zihar qilganlikqa pushaymon qilganlar, ayol ikkisi yaqinchilik qilishdan ilgari bir qulni azob qilishi lozim. Buning bilan sizlarga vaznasihat qilinadi. Alloh sizlarning qilayotgan ishinglardan to'liq xabardordir. Azob qilishga quli yo'q odam ayoli bilan yaqinchilik qilishdan ilgari uda 2 oy roza tutishi lozim. Qarilik yoki kasallik sababi bilan roza tutishga qodir bo'lmagan odam 60 miskinga bir vaqt tomoq berishi lozim. Bu ahkam Alloh va uning payg'ambari amr qilgan ishlarga tasdiq qilishinglar uchun bayon qilindi. Bular Allohning qonunidir. Bu qonunni inkor qiluvchilar qattiq azob duchor bo'ladi degan buning kaffaratini bayon qilgan oyatlar nozil bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
"Ering bir qul azat qilsin" dedi. "Men qul azat qila olmaydi" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda 2 oy üzüldirmay roza tutsin" dedi. Men "Ey Rasululloh, u degan bekli qirib ketgan odam, roza tutqidek hali yo'q" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda 60 miskinga tamoq bersin" dedi. Men "Uning kafarat bergidek bir nimasi yo'q" dedim. Dal shu paytda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga bir zambil xurmo elib kelindi. Men "Ey Rasululloh, menmi uningga bir zambil xurmo yordam qilay" dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Undaqda yaxshi. Buni elib berib, uning o'rnida 60 miskinni to'yg'izgan, ondan tog'ning o'g'lining, ya'ni erining yoniga qaytqin" dedi. Bu bab mishakchi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jami'il Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobi. Bu kitob Uyg'urchada Hadislar to'plami nomli qism bilan 9 tomli qilib nashr qilingan. Biz hozir 4-tom taloq bo'limini ketib boramiz. Davomlashtiramiz. İddet tutuş, istibra, matem tutuş, baloq qarash. Bu yerdagi istibra asirga tushgan dedekning amildor yoki emasligini bilish uchun ma'lum muddatgacha jima qilmay saqlab turishni ko'rsatadi. Abu Davudning rivoyatida Asma binti Yazid ibn Sakan Ansariya radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrida taloq qilindim. O chaqda taloq qilingan ayollarning iddat tutishi haqida hech qanday hukm yo'q edi. Men taloq qilingandan keyin Alloh taolo bu vaqtda oyat nozil qildi. Shuning bilan men taloq qilingan ayollarning iddat tutishi haqida oyat nozil qilingan tunji ayol bo'lib qoldim. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilinadi. Taloq qilingan ayollar 3 oy o'tkicha iddat tutadi degan oyat bilan ayollarning ichidagi hayzin umidini o'zganlardan, ya'ni yosh cho'ng bo'lganlikdan hayz ko'rmaydiganlarning iddatining qanchalik bo'lganligidan shubhada bo'lsanglar, ularning iddati 3 oydir degan oyatlar o'z ichiga olgan taloq qilingan har qanday ayolning iddat tutishi haqidagi umumiy hukm. Ey mu'minlar, sizlar mu'min ayollarni olsanglar, ondan ularga yaqinchilik qilishdan burun ularni qo'yibetsanglar, bu chaqda ular sizlar uchun iddat tutmaslik kerak degan oyat orqali amaldan qoldirilgan. Malikning rivoyatida Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhu Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qiladi. Hafsa binti Abdurrahman ibn Abu Bakr Siddiqning 3-ayz qini kelishga boshlagan aman uni o'z uyiga evatib etdim. Ibn Shihab mundaq deydi. Bu rivoyat Amri binti Abdurrahmonga naql qilingan edi. U mundaq dedi. Urva to'g'ri aytibdi. Chunki ba'zi kishilar Aisha radhiyallohu anha bilan mushu maslakqa tortishib, Alloh taolo Qur'on Karimda 3 quru, ya'ni 3 ayz yoki 3 qatim ayzdan pok bo'lish degan tursa, deyishganida Aisha radhiyallohu anha aytganlar to'g'ri. Ammo quruning nimaligini bilamsizlar? U degan pok bo'lish deb javob bergan edi. Ibn Shihab mundaq deydi. Men Abu Bakr ibn Abdurrahmonning menga uchirgan fiqhshunos olimlarning hammasining bu oyatning tafsirida Aisha radhiyallohu anha bilan o'xshash fikrda ekanligini ko'rdim deganligini anglagan edim. Malikning rivoyatida Said ibn Musayyibdan rivoyat qilinadiki, Umar radhiyallohu anhu mundaq degan. Har qanday ayol taloq qilingandan keyin 1 yoki 2 ayz ko'rib bo'lib, ayz kelmasa 9 oy saqlaydi. Agar bu jarayonda amildor ekanligi aniqlansa, balon tug'ish bilan tang iddatidan chiqadi. Undaq bo'lmay qolsa 9 oygacha, ya'ni 3 oyni ulab saqlab, ondan iddatdan chiqadi. Rubayya binti Muavviz ibn Afra radhiyallohu anha Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrida eridan xul'i yo'li bilan ajrashgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni bir qatim ayz ko'rish bilan iddatdan chiqishga buyurdi. Malikning rivoyatida Nafi radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Rubayya binti Muavviz ibn Afra radhiyallohu anha tag'isi bilan billa Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning yoniga kelib, o'zining Osman radhiyallohu anhuning zamonida eridan xul'i yo'li bilan ajrashganligini, Osman radhiyallohu anhu buni anglagan bo'lsa-mu, hech bir e'tiroz bildirmaganligini so'zlab bergan edi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma eridan xul'i yo'li bilan ajrashganlarning iddati normal ajrashganlarning iddati bilan o'xshash dedi. Abu Davudning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma eridan xul'i yo'li bilan ajrashgan ayolning iddati bir ayz ko'rishdir degan. Tirmizining rivoyatida bo'lsa, Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilinadi. Sabit ibn Qaysning ayoli Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davrida eridan xul'i yo'li bilan ajrashgan edi. Payg'ambar alayhissalom uni bir ayz bilan iddatdan chiqishga buyurdi. Buxoriyning rivoyatida Ummu Salama radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi.
Aslam qabilasidan Subay'a ismli bir ayol homildor vaqtida eri vafot bo'ldi. Bu ayol yengib bo'lgandan keyin boshqalarning elchi kirgizayotganligini ko'rgan Abu Sanabil ibn Bakkak uningga o'yinish taklif qo'ydi. Ammo Subay'a uningga takkili unimadi. Shuning bilan Abu Sanabil Allohning nomi bilan qasamki, sen iddatning uchun belgilangan 2 muddatning eng uzunini tugitib, ondan iddatdan chiqmoqcha boshqalarga tegalmaysan dedi. Subay'a 10 kun atrofida saqlangandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ahvolni yetkazgan edi. Payg'ambar alayhissalom erga tegsang bo'ladi dedi. Muslimning rivoyatida yana bir rivoyat bunday deyilgan. Abu Salama ibn Abdurrahman bilan Ibn Abbas radhiyallohu anhuma ikkisi Abu Hurayraning huzurida o'tirib, erining vafotidan bir qancha kun keyinla tuqqan ayolning iddati haqida munozirlashdi. Ibn Abbas u ayol 2 muddatning eng uzunini tugitishi bilan iddatdan chiqadi desa, Abu Salama balon tug'ish bilan iddatdan chiqadi va yotliq bo'lsa bo'ladi deydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Abu Salamani ko'rsatgan holda, "Men qarindishimning o'g'lining fikrini qo'llayman" dedi. Shuning bilan ular bu masalani Ummu Salama radhiyallohu anhadan so'ramoqchi bo'lib, Ibn Abbasning xizmatchisi Kuraybini avatdi. Kurayb qaytib kelib, Ummu Salama radhiyallohu anhaning Aslam qabilasidan Subay'a ismli ayol eri vafot bo'lib, bir qancha kundan keyin yangidi va buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom u ayolni yotliq bo'lishga buyurdi deganligini yetkazdi. Nasaining rivoyatida mundaq deyilgan. Aslam qabilasidan Subay'a ismli ayol eri vafot bo'lib, yarim oydan keyin tug'di. Shuning bilan u ayolga 2 odam o'yinish taklif qo'ydi. Ikkisining biri yosh yigit, yana biri o'rta yoshli odam edi. U ayolning ko'ngli yosh yigitga tushdi. Bundan xabar topgan o'rta yoshli odam, "Sen texi iddatingdan chiqib bo'la olmading" dedi. Uning bundaq deyishki maqsadi shuki, ayolning ota-onasi yanada yo'q bo'lib, ota-onasi kelganda uni yosh yigitga bermay o'ziga berib qolishni umid qilatdi. Va bu so'z orqali u ayolni yotliq bo'lib ketishdan to'sib turmoqchi bo'lgan edi. Shuning bilan u ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ahvolni yetkazgan edi. Payg'ambar alayhissalom o'zing xohlagan kishi yotliq bo'lsang bo'ladi dedi. Nasaining rivoyatida Abu Salama ibn Abdurrahman mundaq deydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan er vafot bo'lib 20 kundan keyin yangigan ayol boshqa erga tegsa bo'lamdi deb so'ralgan edi. Ibn Abbas, "Yo'q, uning uchun belgilangan 2 muddatning uzunini tugatmaguncha yotliq bo'la olmaydi" dedi. Men e'tiroz bildirib, Alloh taolo Qur'onda homildor ayollarning iddati bo'shinish bilan tugaydi degan tursa dedim. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu degan taloq qilingan ayolga qartilgan oyat dedi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu men qarindishim Abu Salamaning so'zini qo'llayman dedi. Shuning bilan Ibn Abbas radhiyallohu anhuma xizmatchisi Kuraybni Ummu Salama radhiyallohu anhaning buning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnati ekanligi yoki emasligini so'rab kelishga avatdi. Kurayb Ummu Salama radhiyallohu anhadan so'ragan edi. U, "Ha, Aslam qabilasidan Subay'a ismli ayol eri vafot bo'lib 20 kundan keyin tuqqan edi" dedi. Buxoriyniki yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. Aslam qabilasidan Subay'a ismli ayol eri o'ldirilganda homildor edi. Erining vafotidan 40 kun keyin yangidi. Oradan ko'p o'tmayla uningga loyiq chiqqan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolni yotliq qilib qo'ydi. Nasaining rivoyatida Abu Salama mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan bir kishi menga Aslam qabilasidan Subay'a ismli ayolning payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, o'zining homildor vaqtida erining vafot bo'lib ketganligini, vafot iddati bo'lgan 4 oy to'shmay turib, qo'rsoqdagi bolani tuqqanligini aytganligini va payg'ambar alayhissalomning u ayolni yotliq bo'lishga buyurganligini so'zlab bergan edi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu men bu ishning rost shundoq bo'lganligiga guvohchi dedi. Muslimdagi rivoyatda Subay'adan mundaq rivoyat qilinadi. Men Bani Amir ibn Lu'ay qabilasida o'ltirishliq Said ibn Havlaning ayoli bo'lib, erim Badr urushida qatnashgan sahobiy edi. Erim Vidalish yajida vafot bo'lganda homildor edim. Erim vafot bo'lib uzoq o'tmay yangidim va tug'utdan keyin loyiq kutib yasnib o'ltirdim. Yanimga Abu Dar qabilasidan Abu Sanabil ibn Bakkak kelib, "Voy, bu nima ish? Yasnabsan-ku, qaraganda ergitiga o'xshamamsan. Allohning nomi bilan qasamki, sen tax 4 oy 10 kunni tugatmay turib ergitiga olmaysan" dedi. Bu gapni anglab shu kuni kechda kiyimlarimni kiyib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga bordim va bu to'g'riliq so'radim. Payg'ambar alayhissalom mening yangigandan keyin iddatdan chiqqanligimni aytdi va "Xohlasang yotliq bo'lgan" dedi. Ibn Shihab bundaq deydi. Men bundaq ayollar yangigandan keyin nifosdan to'xtamgan bo'lsa-mu, yotliq bo'lsa bo'ladi deb qarayman. Ammo nifosdan pak bo'lmaguncha eri yaqin kelmasligi kerak. Buxoriyning rivoyatida bundaq deyilgan. Ibn Mas'uddan Subay'a to'g'riliq so'ralgan edi. U ayollarni qiynab nima qilasizlar? Ularga asonlik aytib berishni xohlamasizlar? Qisqa Nisa surasi, ya'ni sura Taloq, uzun Nisa surasidan, ya'ni sura Baqaradan keyin nozil bo'lgan tursa,
dedi. Yani hamildar ayollarning iddeti bo'shanish bilan tugaydi degan oyatni o'ziga olgan sura Taloq, ichinglarda o'z vafot bo'lib ayollari qilib qolgan kishilar bo'lsa, ayollari 4 oy 10 kun iddat tutishi lozim degan oyatni o'ziga olgan sura Baqaradan keyin nozil qilingan bo'lib, eri vafot bo'lgan hamildar ayollarning iddatining bolasini tug'ish bilan chiqadiganligini bayon qilib bergan demoqchi. Nasaining rivoyatida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq degan: "Bu masala haqida xohlagan kishi bilan bog'lashishga tayyorman. Hamildar ayollarning iddati bo'shanish bilan tugaydi degan oyat er vafot bo'lgan ayollarning iddatini bayon qilgan oyatdan, ya'ni sura Baqara 234-oyatdan keyin nozil bo'lgan. Shunga er vafot bo'lgan hamildar ayollar bolasini tug'sa iddatdan chiqadi." Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan eri o'lib qolgan hamildar ayol to'g'risida savol so'ragan edi. Qo'rsaqdagi bolasini qachon tug'sa, shu chaqda iddatdan chiqadi dedi. Uning yanında turgan ansarlardan bir kishi Umar radhiyallohu anhu qo'rsaqdagi bolasini tug'sa, eri texi dafn qilinish uchun karavatidan yetkelmagan bo'lsa, iddatdan chiqadi degan edi. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn As radhiyallohu anhu sunnatni ilishtirib bizni qaymoqtirib etmanglar dedi. Ibn Musanna ravi mundoq degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatida xo'jayinidan bola tuqqan, ammo xo'jayin o'lib ketgan dedekning iddati 4 oy 10 kundir. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu mundoq degan: Xo'jayinidan bola tuqqan, ammo xo'jayini o'lib ketgan dedekning iddati 1 oy bilan tugaydi. Muslimning rivoyatida Abu Said radhiyallohu anhu mundoq deydi: Musulmonlar Avtas urushida eri bir muncha ayolni asir oldi va ular bilan didak sutida jinsiy munosabat o'tkazsa, gunoh bo'lib qilishdan qo'rqdi. Shuning bilan eri bir ayollarni elishmo sizlarga harom qilindi. Faqat asirga tushish orqali sizlarning mulkinglarga aylangan cho'rilar bundan mustasno degan oyat nozil bo'ldi. Abu Davudning rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Avtas kuni asir tushgan dedeklar haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ularning ichidagi hamildar ayollarga tug'ib bo'lmoqcha, hamildar emaslari bir qatim ayiz ko'rib bo'lmoqcha yaqin kelmanglar. Muslimning rivoyatida Abu Darda radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir chidirning boso'g'isida turgan va tug'uti yiqilishib qolgan bir ayolni ko'rib, qaraganda chidir egisi bo'lgan bu odam bu ayol bilan jima qilmoqchi o'xshaydi dedi. Sahobalar shundoq deb javob berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ichimdan uningga toki qabrisigacha birga kirgidek bir la'nat aytish kelgan edi. Bu odamning u bolani o'zining mirosxo'r qilib olishi harom tursa, uni qandoqchiga mirosxo'r qilib olsin? Bu odamning u bolani qul qilib olishi harom tursa, uni qandoqmi o'zining quli qilib olsin dedi. Razilning rivoyatida Malikqa yetishicha, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayiz ko'radigan cho'rining homildor yoki emasligini aniqlash uchun bir qatimni ayiz tutguncha ayiz ko'rmaydigan cho'rining 3 oygacha saqlashini va bu muddat ichida boshqalar bilan jima qilmasligini buyurgan. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, jima qilishga bo'ladigan didak boshqa biriga berib o'tilsa yoki setib o'tilsa va yoki azod qilib o'tilsa, uning homildor yoki emasligini bilish uchun bir ayiz muddat saqlaydi. Agar u texi hech kim yaqinlashmagan qiz bo'lsa, saqlashning keragi yo'q. Muslimning rivoyatida Fatima bint Qays radhiyallohu anhadan mundoq rivoyat qilinadi. Erim Abu Amr ibn Hafs qilib qolgan 3-talaqimni berib, yenishishga bo'lmaydigan tariqa taloq qilib etdi. Ammo u o'zi yenimda yo'q edi. Shunga vakil orqali menga bir oz arpa avatdi. Men buni oz ko'rib, erimning vakiliga achchiqlandim. U Allohning nomi bilan qasamki, sening bizning ustimizda hech bir haqqing yo'q dedi. Shuning bilan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga berib bo'lgan ahvolni aytdim. Payg'ambar alayhisalom uning sana nafaqa berish majburiyati yo'q dedi va meni Ummu Sharik radhiyallohu anhaning uyida iddat tutishga buyurib bo'lib, u ayolning yeniga sahobalarım ko'p kirdi. Shunga yaxshisi Ibn Ummu Maktumning yenida iddat tutgan, uning ko'zi tutib qolgan bo'lg'achqa kiyimlarimni xotirjam almashtira olaysan. Iddating chiqqandan keyin sana xabar qil, menga xabar qilgan dedi. Iddatim chiqqandan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yeniga kelib, menga Muaviya ibn Abu Sufyan bilan Abu Jahim ikki taklif berdi degan edim. Abu Jahim o'shnisidan aslini tushirmaydigan, ya'ni xotin kishini to'la urdigan odam. Muaviya bo'lsa puli yo'q bir kambag'al. Yaxshisi Osama ibn Zayd tekkan dedi. Biroq men uning tegishini yoqtirmadim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga Osamaga tekkan dedi. Shuning bilan Osamaga tegdim. Alloh bu ishtimi ko'p yaxshiliklarni ulashtirgan ekan. Keyin uningga yotliq bo'lganligim uchun ko'p xursand bo'ldim. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundoq deyilgan. Abu Hafs ibn Mughira al-Makhzumi ayoli Fatima bint Qaysni 3 taloq qilib o'tib, Yamanga ketgandan keyin uning oilasi Fatimaga sana nafaqa berish majburiyatimiz yo'q dedi. Muslimning rivoyatida Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbadan mundoq rivoyat qilinadi.
Abu Amr ibn Afs ibn Mughira radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhu bilan Yaman ketdi va ayoli Fatima bint Qaysning oxirgi talqini berib o'tganligi haqida xabar yo'llab, uningga nafaqa berish ishini Haris ibn Hisham bilan Ayyash ibn Abu Rabi'aga topshirdi. Lekin ular amildar bo'lmasang, sana nafaqa berilmaydi dedi. Shuning bilan u ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, ularning so'zini yetkazdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "To'g'ri, 3 taloq qilinganliging uchun sana nafaqa berilmaydi" dedi. Bunu anlagan ayol iddetini boshqa o'tish uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ruxsat so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ruxsat qilgandan keyin, "Ey Rasululloh, nega o'tkilaman?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom Ibn Ummu Maktumning uyiga o'tkelgan dedi. Ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu qarig'i bo'lg'achqa, uning uyida kiyimlarini xotirjam sala olaydi. Iddeti to'shqandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu ga yotliq qilib qo'ydi. Keyingi zamonlarda Marwan uningdan bu hadisni so'rab kelish uchun Qabisa ibn Zuaybni avatdi. U bu hadisni aynan so'zlab berdi. Lekin Marwan bu hadisni bir ayoldan boshqa hech kimdan anglab boqmadik. Shunga biz kishilar amal qilib kelgan ishonchli hukmga amal qilaverayli dedi. Marwanning bu so'zidan xabar topgan Fatima bint Qays mundaq deb javob qaytardi. Undaqda bizning aramizda Qur'on hukm qilsin. Alloh taolo Qur'onda: "Ey payg'ambar, ummatingga aytqinki, sizlar ayollarni taloq qilsanglar, ularning iddatiga loyiq paytda, ya'ni pakt holatida taloq qilinglar. Nasab aralashib ketmaslik uchun iddatni sananglar. Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Ularning iddati to'shmoqcha ularni uylaridan chiqarib o'tmanglar. Ularmi uydan chiqmasin. Ular faqat ochiq fahish qilsalar, andan hadni ijro qilish uchun chiqadi. Ya'ni shu Allohning qonunidir. Kimki Allohning qonunidan alqib ketgan, u o'ziga zulm qilgan bo'ladi. Sen bilmaysanki, Alloh shuningdan keyin, ya'ni taloqdan keyin biror ishni maydonga keltirishi mumkin degan. Bu ya'ni iddatini erining uyidan boshqa yerga chiqib ketmay chiqarish, yenishish, yarishish mumkin bo'lgan shaklda taloq qilgan ayollarga qartilgan. 3 taloq qilingandan keyin yana qaysi ish maydonga kelmoqchi edi? Uning ustigilar homildor bo'lmasa nafaqa berilmaydi deysizlar. Nafaqa bermasanglar, undaqda u ayolni nimaga asosan iddati chiqmoqcha erining uyidan boshqa uyga chiqib ketsa bo'lmaydi deb erining uyida tutib tursizlar. Muslimdagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. U ayolning eri 3-talqidan berib faqat yenish bo'lmaydigan tariqa taloq qilib o'tdi. Shuning bilan u ayol payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga erining ustidan arz qilib, "Menga nafaqa bersin va turadigan uy tayyorlab bersin" dedi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolning yenish bo'lmaydigan tariqa taloq qilib o'tilganligi uchun bu huquqlardan bahramon bo'la olmaydiganligini aytdi. Muslimning rivoyatida mundaq deyilgan. Shabi radhiyallohu anhu Fatima bint Qays haqidagi hadisni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uningga nafaqa va uy berilmaydiganligini aytganligini rivoyat qilib berdi. Buni olgan Asvat bir uchum shig'ilni ilib uning qatida "Estsana, mushuni hadis deb so'zlab yurdingmi?" Halbuki Umar radhiyallohu anhu biz Allohning kitobi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatini bir ayolning so'ziga qarab tashlab etmaymiz. Chunki biz u ayolning bilib turib yoki unutib qolgan hol so'zlayotganligini bilmaymiz. Shuning uchun biz deymizki, 3 taloq qilingan ayolga nafaqa berish va turadigan uy tayyorlab berish erning majburiyati. Chunki Alloh Qur'on Karimda ularning iddati to'shmoqcha, ularni uylaridan chiqarib o'tmanglar, ularni uydan chiqmasin. Ular faqat ochiq fahish qilsalar, undan hadni ijro qilish uchun chiqadi degan. Muslimdagi yana bir hadisda mundaq deyilgan. Fatima bint Qays: "Men Abu Amr ibn Afs ibn Mughiraning ayoli edim. U Najran urushiga chiqib ketgan edi." deb hadisning davomini yuqorqi rivoyatga o'xshash bayon qildi. Biroq bu rivoyatning oxirida "Men Usama ibn Zayd bilan to'y qilgan edim. Uning yotib bo'lgandan keyin Alloh mening kishilar orasida yuz obro'yimni o'stirdi va meni aziz qildi" deb kelgan. Buxoriyning rivoyatida Qosim ibn Muhammad va Sulaymon ibn Yasar mundaq deydi. Yahya ibn Said ibn As ayoli Abdurrahman ibn Akamning qizini taloq qilib o'tgan edi. Dadisi Abdurrahman kelib qizini uyiga olib ketdi. Buni olgan Aisha radhiyallohu anha Madina Munavvarning shu zamondagi amiri Marwan ibn Akamga odam avatib, "Sen Allohdan qo'rq, qizni erining uyiga qaytarib o'tgin" dedi. Sulaymonning rivoyatida Marwanning "Abdurrahman mening so'zimga unimadi" deganligi rivoyat qilingan. Buxoriyning rivoyatida Qosim ibn Muhammad mundaq deydi. Marwan ibn Akam Aisha radhiyallohu anhadan Fatima bint Qaysning vaqasini anladingmi deb so'ragan edi. Aisha radhiyallohu anha uning vaqasini xotirlamasangmi, sana islini yo'q bo'lmaydi dedi. Marwan ibn Akam: "Agar Fatima bint Qaysning uyidan chiqib ketishiga turtki bo'lgan sababni bilsang, bu ikkisi, ya'ni Yahya ibn Said ibn As bilan Abdurrahman ibn Akamning orasidagi sababni o'xshash deb bilgan bo'larding. Ya'ni Fatima erining uyidan siqilgan bo'lsa, bu ikkisimi bir-biridan shunaq siqilgan edi" dedi. Buxoriyning rivoyatida Hisham dadasidan rivoyat qilib mundaq deydi. Aisha radhiyallohu anha Fatima bint Qaysning so'zlarini qattiq aybladi va mundaq dedi.
Fatimaning uyi odamzotsiz yolg'iz bir yerda bo'lib, atrof vahimlik edi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning erining uyidan o'tkilishiga ruxsat qilgan dedi. Abu Davud'dagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. Erining uyida iddat tutganda boshqalarning bo'sib kirib, uning ziyon selib qo'yish yoki uning oilasidagi bilan chiqisholmasligiga o'xshash ehtimollik bo'lganligi uchun boshqa yerda iddat tutgan. Abu Davud'da Maymun ibn Mihran mundaq deydi. Men Madinaga kelib Said ibn Musayyibga Fatima bint Qays taloq qilingandan keyin uydan chiqib ketibdi-kan desam, Said bu hadisni so'zlab yurib, kishilarning fitnasiga solib qo'ygan va atrofdagilarning ko'nglini ranjitib qo'ygan ayol edi. Shunga u Ibn Maktumning uyiga o'rlashtirib qo'yilgan dedi. Abu Davudning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Hammacham 3 taloq qilingan edi. Bir kuni u o'zining xurmaligiga ketayotganda bir kishi ko'rib qolib, uni uydan chiqmaslikka buyurdi. Shuning bilan hammacham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib ahvolni yetkazdi. Payg'ambar alayhisalom xurmalarini yiqqin, balkim u xurmalarning bir qismini sadaqa qilishing yoki boshqa bir xayrli ish qilishing mumkin dedi. Nasaining rivoyatida Furay'a bint Malik radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Irim bir ish uchun ajam ammallarni kiralab ishlatadi. Ammallar erimni o'ltirib qo'ydi. Shuning bilan ahvolni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetkazdim va men turayotgan uy uning uyi emas, ham uning menga yurek bir narsami qo'yib qo'ymagan edi. Shunga yetim qolgan bolalarimni elib olamning yana kelsam bo'lamdi deb so'ragan edim. Payg'ambar alayhisalom mayli shunday qil deb bo'lib, nimidan qaytadigina dedi. Yuqori so'zni qaytilgandim. Erining o'lim xabarini qaysi uyda anglagan bo'lsang, shu uyda iddat tutqin dedi. Bugün şey olsun bu batmanın devamını inşallah kim katında yollayımız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Mecmu'uz Zawaid, ya'ni hadislar to'plami nomli kitobi. Biz taloq bo'limini ketib qolgan kelgan davomlashtiramiz. Lanet aytishish, balani nasab kichitish va tepilingan bola. Abu Davudning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Hilal ibn Umayya payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning huzurida o'z ayolini Sharik ibn Sahma degan kishi bilan zina qildi deb qariladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buningga guvohlik keltirishing kerak, bo'lmasa pak ayollarga tuhmat qilganliging uchun jazoga tortilsan dedi. Hilal radhiyallohu anhu: "Ey Rasululloh, bir kishi ayolini boshqa er bilan tutib olib turib, buni isbotlayman deb guvohchi chaqirg'al ketarmi?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni isbotlash uchun guvohchi topgan, bo'lmasa tuhmat jazosiga tortilsan deb turaverdi. Bilal: "Seni haqni yetkazish uchun payg'ambar qilib avatgan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men rost aytayapman. Alloh cho'qim mening maslam to'g'risida oyat nozil qilib, meni jazoga tortilishdan qutuldirdi" dedi. Aradan ko'p o'tmay, xotinlarini zina bilan qarilgan va o'zlaridan boshqa guvohchisi bo'lmaganlar guvohlik so'zining rost ekanligini dalillash uchun Allohning nomi bilan 4 qatim qasam qilsin. 5-qatimda agar yolg'onchi bo'lsam, menga Allohning anti bo'lsin desin. Xotin kishi erining yolg'onchi ekanligiga Allohning nomi bilan 4 qatim qasam ichsa, jazoga tortilishdan saqlab qolinadi. 5-qatimda u agar rasullardan bo'lsa, ya'ni erimning gapi rost bo'lgan bo'lsa, menga Allohning g'azabi bo'lsin deb qasam qiladi degan oyat nozil bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odam avatib xotin ikkisini chaqirtib keldi. Bilal radhiyallohu anhu o'rtirib yuqori oyat bo'yicha qasam ichdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkinlardan birining yolg'onchi ekanligini Alloh bilib turdi. Yolg'on aytib solgan bo'lsanglar tavba qilib olamsizlar deb turibdi. Ondan ayoli o'rnidan turib qasam ichib 5-qatimlik qasam kelgan chaqda atrofdagilar u ayolga: "Agar yolg'on aytgan bo'lsang, bu qatimqi qasamsan azob olib keldi" dedi. U ayol kekeshlashib, orqasiga dojib ketdi. Biz buni ko'rib, bu ayol so'zni yenib raskepni qilgan bo'ldi deb o'ylagan edik. Biroq u ayol: "Men endi qavmimni rasvo qilmayman" dedi va 5-qasamni qilib o'tdi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolga diqqat qilinglar. Agar qo'rsoqdagi bolasi kirpiklari ko'ziga surum tatqanda qapqara, sag'risi yo'g'on, 2 fut semiz bo'g'moq tug'ilsa, u bola Sharik ibn Sahmadan bo'lgan bo'ladi dedi. Darvaqa bola shundoq tug'ildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohning kitobidagi qasam ichish bilan jazoning saqit bo'lishidan iborat hukm tatbiq qilinib bo'lmagan bo'lsa edi, u ayolning ko'rgulkini ko'rsatdim dedi. İmam Ahmed'nin rivayetida
Abbad ibn Mansur ismli hadis kishi bor ekan, shunga hadisni o'qimay atlab o'tib ketdik. Muslimning rivoyatida Muhammad mundaq deydi: "Men Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan uning bu la'nat aytish hadisidan xabari bor deb o'ylab bu voqea to'liq so'ragan edim. U mundaq deb javob berdi: Hilal ibn Umayya ayolini Sharik ibn Sahma degan kishi bilan zina qildi deb qaraladi. Sharik bo'lsa Bara ibn Malikning ona bir, dada boshqa bir tuqqani edi. Hilal islom tarixida tunji la'nat aytishgan kishi bo'ladi. U ayoli bilan la'nat aytish bo'lgandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolni kuzatinglar. Qo'rsoqdagi bolasi rangi oq, sochlari tuz, ko'zi chapoq tug'ilsa, u bola Hilaldan bo'lgan bo'ladi. Agar kirpiklari ko'ziga surum tatqanda qop-qora, sochlari budra, pochoqlari inchik tug'ilsa, u bola Sharik ibn Sahmadan tug'ilgan bo'ladi dedi. Keyin u balaning kirpiklari ko'zga surum tatqanda qop-qora, sochlari budra, pochoqlari inchik tug'ilganligini angladim. Buxoriyning rivoyatida Sahl ibn Sa'd Sa'idi radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Uvaymir Ajlani degan sahaba Asim ibn Adi Ansari radhiyallohu anhuning yoniga kelib, "Ey Asim, bir kishi ayolini boshqa bir er bilan tutib olsa, u erni o'ltirib etsa, u kishi qisas uchun o'ltirilamdi. Agar o'ltirishga bo'lmasa, nima qilish kerak? Sen bu to'g'riliq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan yo'l yo'riq so'rab kelgan" dedi. Asim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan bu maslahat so'ragan edi. Bu xil savollarni yoqtirmagan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Asimni so'ragan savol uchun aybladi. Payg'ambar alayhissalomning ayibli so'zlari Asim bek mar kelgan edi. Asim uyga qaytgandan keyin Uvaymir kelib undan payg'ambar alayhissalom nima dedi deb so'radi. Asim, "Sen mening yanimga yaxshi savol olib kelmabsan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u savolni yoqtirmadi" dedi. Uvaymir, "Alloh taolaning nomi bilan qasamki, bu masalani payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan o'zim bevas so'ramoqchi bo'la qolmayman" dedi va kishilarning o'ttirisida turgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, "Ey Rasululloh, bir kishi ayolini boshqa bir er bilan tutib olsa, u erni o'ltirib etsa, sizlar uni qisas uchun o'ltiramsizlar? O'ltirishga bo'lmasa nima qilish kerak?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Alloh sen va ayoling to'g'risida oyat nozil qildi, berib ayolingni olib kelgan" dedi. Sahl mundaq deydi: "Shuning bilan er-xotin ikkisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldida la'nat aytishdi. Men shu o'rinda bor edim. La'nat aytish bo'lgandan keyin Uvaymir, ey Rasululloh, la'nat aytish bo'lib, men uni yana xotin qilib tutib tursam, uningga tuhmat qilgan bo'laman" dedi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni taloq qilishga buyurishdan burunla 3 taloq qilib etdi. Ibn Shihab mundaq deydi: "Shundan e'tiboran la'nat aytish bo'lib, taloq qilib etish la'nat aytishchilarning sunnatiga aylanib qoldi." Buxoriydagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: "Uning ayoli homildor edi. Bola tug'ilgandan keyin dadasining ismi tilga aylanmasdan faloni ayolning bolasi deb chaqirilgan bo'ldi. Shundan e'tiboran bolasining mirosini onasi oladigan, onasining mirosini bolaga Alloh bolaga tegishli deb belgilab bergan qismini shu bolasi oladigan bir xil sunnat joriy bo'lib keldi." Abu Davudning rivoyatida Sahl ibn Said radhiyallohu anhu la'nat aytishchilar to'g'risida hadis rivoyat qilib mundaq degan: "Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolni kuzatinglar. Qo'rsoqdagi bolasi ko'zining qarisi qop-qora, sag'risi yo'g'on tug'ilsa, eri rost aytgan bo'ladi. Agar bola xuddi kaslanchikdek qizil tug'ilsa, eri yolg'on aytgan bo'ladi" dedi. Shuning bilan u bola onasi tarafdan yomon ko'rilgan, ya'ni tuhmatni isbotlab dadasining so'zini rost qilib qo'ydigan sifat bilan tug'ildi. Buxoriyning rivoyatida bir so'rinda Asim radhiyallohu anhuning qissasi zikr qilingan edi. Bir kishi Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning "Men birarsini pokisiz chalm-kesak qildigan bo'lsam, mana mushu ayolni qilgan bo'lardim" degan so'zidan "Mushu ayol ko'z tutilganmi?" deb so'radi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma "Yo'q, u emas. U degan islom jamiyatida najar qiliqlar bilan to'lgan, ammo fohisha qilganlik isbot yo'q boshqa bir ayol edi" dedi. Nasaining rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq rivoyat qiladi: "Bir jup ayol la'nat aytishib 5-qitimga kelganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam erni qo'lini og'ziga qo'yilishga buyurib, bu 5-qitim qilsa Alloh taolaning azobini olib keladi" dedi. Ba'zilarning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mundaq rivoyat qilindi: Ansarlardan bir kishi Bal Ajlan qabilasidan bir ayolga uylandi va birga bo'lgan kishisi u ayolning qiz emasligini sezib, bu ahvolni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazdi. Payg'ambar alayhissalom u ayolni chaqirib so'ragan edi. Ayol "Men qiz edim" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayol ikkisini la'nat aytishga buyurdi. Ikkisi la'nat aytishgandan keyin ayolga mahk haqqini berdi.
Buxariyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Utba ibn Abu Waqqas qarindishi Said ibn Abu Waqqasqa Zam'aning dediki tuqqan bola mening bolam, ya'ni mendan bo'lgan bola. Sen u bolani elib o'zing boq deb topildi. Makka fath qilingan yili Said radhiyallohu anhu u bolani elib, bu mening qarindishimning o'g'li. U menga bu bola to'g'riliq vasiyat qilgan dedi. Zam'aning o'g'li Abad bu mening qarindishim, dadamning dedikining o'g'li. Dadamning tushki usti tug'ildi dedi. Shuning bilan u ikkisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga bordi. Said: "Ey Rasululloh, bu mening qarindishimdan bo'lgan bola. Qarindishim menga bu to'g'riliq vasiyat qilgan edi" dedi. Abad: "Bu degan mening qarindishim, dadamning dedikining o'g'li" dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abad ibn Zam'a, u bola sana beriladi. Bola kimning tushki tug'ilsa shuning bo'ladi. Zina qilg'uchining og'ziga tosh" dedi. U balaning haqiqatan Utbaga o'xshab ketganligini ko'rgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Zam'aning qizi Savdaga u baladan yo'g'inishing kerak, ya'ni sana nomahram dedi. Shuning bilan u bala toki vafot topgan qadar Savda radhiyallohu anhani ko'rib boqmadi. Nasaining rivoyatida Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Zam'aning bir dediki bor bo'lib, u bu dediki bilan jima qilatdi va boshqa birisining bu dedak bilan jima qilganligidan gumonlanatdi. Ma'lum vaqtdan keyin u dedak bir bola tug'di. Bola Zam'aning gumonidagi dediki bilan zina qilgan kishiga o'xshaydi. Ammo Zam'a u dedak texamdir vaqtida bola tug'ishdan burun o'lib ketdi. Savda radhiyallohu anha bu ahvolni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazgan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Bola kimning tushki tug'ilsa shuning bo'ladi. Shundaqdimi, sen u boladan o'zingni ijab qil, chunki u bola sening qarindishing emas ekan" dedi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Abu Umayyadan mundaq rivoyat qilinadi. Bir ayol er o'lib qolgandan keyin 4 oy 10 kun iddat tutdi va iddat chiqqandan keyin bir erga tegdi. U er bilan 4,5 oy yashagandan keyin hamma a'zosi bijirim bir bola tug'di. Shuning bilan eri Umar radhiyallohu anhuning yoniga kelib ahvolni aytdi. Umar radhiyallohu anhu jahiliyat davrida yashagan qari xotinlardan bir qismini chaqirib, bu ish to'g'riliq maslahat so'ragan edi. Ulardan biri: "Men sana bu ayolning ishini deb beray. Er o'lib qolganda bu ayol amildar ekan to'q. Bu ayol balaga amildar turib, ayz ko'rgachga amil yo'g'nimay turib qopti. Ayol keyingi erga atliq bo'lib, erning ma'nisi amilga yetgandan keyin amili qayta erkak kelib yo'g'napti" dedi. Umar radhiyallohu anhu bu xotinning so'zini tasdiqladi va u ikkisini ajrashtirib o'tgandan keyin ularga: "Menga sizlarning yaxshi odam ekanliginglar, ya'ni bilib turib buni ishni qilmaydiganlar aytdi" dedi va balani burungi eriga nisbat berdi. Buxariyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Bir sahrolik arab payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib: "Ey Rasululloh, mening ayolim qaratallik bir bola tug'di" dedi. U bolaning rangining o'ziga o'xshamoqligi tufaylidan ayolidan gumonlanganligini ifodalamoqchi edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Tugang bormi?" deb so'radi. U odam "Bor" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Tugullaringning rangi qandoq?" deb so'radi. U odam "Qizil" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Orasida bo'z tugumi bormi?" deb so'radi. "Bor" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Qizil tugining orasiga bo'z tugi nerdan paydo bo'lib qoldi?" dedi. U odam "Men buni ersiyat tortib keldimikin deb qarayman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Sening bolangni shu ersiyat tortib kelgan bo'lishi mumkin" dedi. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasi orqali bovsidan rivoyat qilib mundaq deydi: "Bir kishi o'rnidan turib, ey Rasululloh, faloni mening o'g'lim bo'ladi. Men uning onasi bilan jahiliyat davrida zina qilgan" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam islomda bundaq da'vo, ya'ni nikohida bo'lmagan ayolning bolasini o'zining davolishi yo'q. Jahiliyatdagi ishlar kelmasga ketdi. Bola kimning to'shki tug'ilgan bo'lsa, shuning bo'ladi. Zina qilguvchilarning bola da'vo qilish haqqi yo'q dedi. Buxariyning rivoyatida Oysha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yanimga xushal petib kirib keldi va mundaq dedi: "Bilamsan, sinchi Mujazziz bir yotgan Zayd ibn Harisa bilan o'g'li Usama ibn Zayd qarab, bu putlar bir-biriga shu qadar o'xshaydi ekanki, xuddi bir-biridan tirilgandek turadi" dedi. Buxoriydagi yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: "Ey Oysha, bilamsan, sinchi sinchi degani har qanday narsaning turqi, ko'rinishi, chiroy shakliga qarab shu narsaga baho beruvchi kishi, shu vaqtda tahlil yurgizuvchi kishi." Uyg'ur tili izohlovda 676. Yana bir rivoyat mundaq deyilgan: "Ey Oysha, bilamsan, sinchi Mujazziz Mudlaji yanimga kirdi va yerimda yotgan Zayd ibn Harisa bilan o'g'li Usama ibn Zaydni ko'rdi. Ular bosh tarafini bir parcha raxt bilan yo'g'ib olgan bo'lib, putlari ochiq qolgan edi. Mujazziz ularning putlariga qarab, bu putlar bir-birisidan tirilgandek turadi" dedi. Abu Davudning rivoyatida
Mundaq deyilgan. Usama ibn Zayd mundaq qapqara, Zayd ibn Arsa bo'lsa paxtadek oppoq edi. Malikning rivoyatida Sulaymon ibn Yasardan mundaq rivoyat qilinadi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu jahiliyatda dadisiz tug'ilgan bolalarni islom kelgandan keyin mening bolam edi deb da'vo qilganlarga berib o'tdi. Bir kuni ikki odam keldi va har ikkisi bir ayolning bolasini bu mening bolam deb da'vo qildi. Umar radhiyallohu anhu sinchi chaqirdi. Sinchi o ikkisiga va bolaga bir qo'r qarab chiqqandan keyin bu bolada har ikkisining asli bor ekan dedi. Buni olgan Umar radhiyallohu anhu uni qamchi bilan urdi. Ondan ayolni chaqirib, "Rastongni ayt" dedi. Ayol ikki odamdan birini ko'rsatib turib, "Men oilamning tugisiga qarayotganda bu odam kelib men bilan birga bo'ladi va mendan ayrilmaydi. Toki qo'rsoq ko'targanligim her ikkimizga ayon bo'lguncha bu munosabat davomlashdi. Ish ayon bo'lgandan keyin u tashlab ketdi. U ketgandan keyin men ajdar bo'ldim" dedi. Ondan yana birini ko'rsatib turib, "Undan keyin bu odam kelib men bilan birga bo'lishga boshladi. Shunga bu bolaning qaysidan bo'lganligini bilmayman" dedi. Bu so'zlarni anglagan Sinchi xushalligidan takbir etdi. Shuning bilan Umar radhiyallohu anhu bolaga qarab, "Sen bu ikkisidan xalig'ini tanlag'in" dedi. Buxariyning rivoyatida Abu Osmondan rivoyat qilinadiki, Said radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kimki o'zining dadasi emasligini bilib turib, boshqa bir odamni o'zining dadasi qilib olsa, u jannatdan mahrum qoladi" deganligini anglagan edim. Abu Osmon mundaq deydi: "Men bu hadisni Abu Bakr radhiyallohu anhu so'zlab bergan edim. Men bu hadisni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ikki qo'lqim bilan anglagan va qalbimda saqlagan edim" dedi. Muslimning rivoyatida Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "O'zining dadasi emasligini bilib turib, boshqa bir odamni bu mening dadam deb da'vo qilgan kishi kafir bo'ladi. O'zining bo'lmagan narsani meningki deb da'vo qilgan kishi bizdan, ya'ni musulmonlar qatoridan emas. Undaq kishi jahannamdan o'ziga o'rin hozirlab qo'ysin. Kimki boshqa birini kafir yoki Allohning dushmani desa, amaliyotda u odam undaq bo'lmasa, bu so'zlar uning o'ziga qaytadi." Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasi orqali bu so'zni rivoyat qilib mundaq deydi: "O'lib ketgan odamning mirosxo'rlari dadasidan keyin bir bolani, "Bu bizning dadamizning bolasi edi" deb da'vo qilsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu da'voga mundaq hukm qiladi: Kishining o'z ilkidagi dedak bilan qilgan jimoadan tug'ilgan bola, mirosxo'rlar u bolani o'z jamoatiga qatmoqchi bo'lsa, shu jamoatga qo'shib o'tadi. Biroq bola bu jamoatga qatlashdan burun taqsim qilinib bo'lgan mirosdan bu bolaga hech narsa tegmaydi. Agar taqsim qilingan miros bo'lsa, u bolami o'z nasibasini oladi. Agar mirosxo'rlarning dadasi hayot vaqtida bolani "Bu mening bolam emas" deb inkor qilgan bo'lsa, bularning da'vosi inovatsiz bo'lib, bu bola ularning jamoatiga kirmaydi. Agar ularning dadasi bu bolani o'zining ilkida bo'lmagan boshqa birining ilkidagi dedakdan yoki boshqa bir hur ayol bilan zina qilishni topgan bo'lsa, bu bola ularning jamoatiga kirmaydi. Ularning dadasidan buning mirosini tegmaydi. Garchi dadasi "Bu bola rostla mening bolam edi" deb da'vo qilsa-mu, shundoq da'vosi inobatga elinmaydi. Chunki u bola onasining dedak yoki hur ayol bo'lishini qat'iy nazar baribir sinodan tug'ilgan bo'ladi. Abu Davudning rivoyatida Zayd ibn Arqam mundaq deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yanında o'ltiratdim. Yamandan bir kishi kelib mundaq dedi: Yamanlik 3 odam Ali radhiyallohu anhuning oldiga keldi. O'zlari jinsiy munosabat o'tkazgan bir ayoldan tug'ilgan bolani talishib davolashdi. Ali radhiyallohu anhu ularning birini ko'rsatib turib, qolgan ikkisiga "Sizlar bu bolani bu odamga o'tinib beringlar" degan edi. Ular e'tiroz bildirdi. Hazrat Ali yana birini ko'rsatib turib, qolgan ikkisiga "Undaqda bu odamga o'tinib beringlar" dedi. Ular yana e'tiroz bildirdi. Hazrat Ali uchinchi birini ko'rsatib turib, qolgan ikkisiga "Undaqda bu odamga o'tinib beringlar" dedi. Ular ham e'tiroz bildirishdi. Shuning bilan Hazrat Ali "Sizlar bir-biringlar bilan kelisha olmaydigan sheriklar ekansizlar. Shunga aranglarda chek tashlayman. Chek kimga chiqsa bolani shu oladi. Bolani olg'ini qolgan ikkisiga u ayolning qimmatining 3dan 2kisini to'laydi" dedi. Shunday qilib ularning orasida chek tashlandi va bola chek chiqqan kishiga berildi. Buni olgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eziq tishlar ko'ringidek darajada kulib ketdi. Abu Davudning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Kimki o'z dadasidan boshqa birini o'ziga dada qilib olsa yoki o'z xo'jayinidan boshqa birini o'zi xo'jayin qilib olsa, Allohning la'nati toki qiyomat kunigacha uning yig'ib turadi." Abu Davudning rivoyatida Rafi ibn Sinan radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, u musulmon bo'lgandan keyin ayoli iymon etqili unmay turib oladi. Bolani kim olganligini belgilash uchun ayoli payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yoniga kelib, "Qizim emchakda yangi ayrildi. Shu qizimni o'zim elib qolaman" deydi.
Rafiqma qızımni özüm elib qalaman deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Rafiqqa sen bir tarafda o'ltir deydi. Ondan ayol qarab senmi bir tarafda o'ltir deydi. Ondan qizni ikkisini o'ttirdi o'tirg'izib, endi qizinglarni o'zinglarga chaqiringlar deydi. Har ikkisi qizni o'ziga chaqirdi. Qiz onasi tarafga egilishga boshlaganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ey Alloh, bu qizga to'g'ri yo'l ko'rsatgin deb duo qildi. Shuning bilan qiz dadasi tarafga egildi va uni dadasi oladi. Malikning rivoyatida Bani Sulaym qabilasilik Sunayn Abu Jamiladan mundaq rivoyat qilindi. Umar raziyallohu anhuning davrida ko'choq tashlab bir balani tepib olib, uni Hazrat Umarning oldiga olib bordim. Umar raziyallohu anhu xuddi mendan gumonlangandek, "Bu balani nima ish olib kelding?" deb so'radi. "Men bu balaning ko'choq tashlab o'tilganligini ko'rib olib keldim" dedim. Shu arada meni taniydigan bir kishi Umar raziyallohu anhuga "Ey Umar, mu'minlarning amri, bu solih odam" degan edi. Umar raziyallohu anhu "Undaqda bu balani sen elib ket. Bu bala o'rdur, ya'ni qul qilish bo'lmaydi. Uni tarbiyasiga sen, nafaqasiga biz, ya'ni davlat mas'ul" dedi. Razin rivoyat qilgan yana bir hadisda mundoq deyilgan: "Mirosni musulmonlarning amirlari oladi, ya'ni davlat xazinasiga topshiriladi. Jinoyat etsa to'lamni davlat to'laydi" deyilgan. Bu bab mishay olsun. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Anlayotganlar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribiyning Hadislar to'plami nomli kitobi. 4-tom, taloq bo'limi. İddet tutush, istibra, matem tutush, baliq qarash babining davomi. Buxoriyning rivoyatida Mujohid mundoq deydi: Alloh taolaning ichinglarda o'zi vafot bo'lib, ayollari qilib qolgan kishilar bo'lsa, ayollari 4 oy 10 kun iddet tutishi lozim. Iddet tutishgandan keyin o'zlari to'g'riliq qoida bo'yicha ish qilsa, sizlarga, ya'ni shu ayollarga idorchilik qilg'uvchilarga hech gunoh bo'lmaydi. Allah sizlarning qilgan amallaringlardan xabardordir degan oyatiga asosan ayol kishining iddeti erining oilasining yanada tutishi vojib edi. Keyin ulug' Alloh sizlarning ichinglarda o'zi vafot bo'lib, ayoli qilib qolgan ayollar ularning, ya'ni ayollarining 1 yilgacha yemek-ichmak, kiyim-kechak bilan ta'minlanishini, uydan aylab chiqilmasligini vasiyat qilsin. Agar ayollari o'zlari chiqib ketsa, ularning o'zlari to'g'risida qilgan qoidalik ishlari uchun sizlarga, ya'ni meyitning egillariga hech gunoh bo'lmaydi. Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir degan oyatni nozil qilish orqali iddatning muddatini 7 oy 20 kun bilan 1 yilga to'liqladi. Bundoq bo'lganda ayol kishi xolisa o'ziga vasiyat qilinganga asosan 1 yil bo'yicha erining uyida turdi. Xolisa 4 oy 10 kundan keyin erining uyidan chiqib ketadi. Ularning, ya'ni ayollarining 1 yilgacha yemek-ichmak, kiyim-kechak bilan ta'minlanishini, uydan aylab chiqilmasligini vasiyat qilsin. Agar ayollari o'zlari chiqib ketsa, ularning o'zlari to'g'risida qilgan qoidalik ishlar uchun sizlarga, ya'ni meyitning egallariga hech gunoh bo'lmaydi degan oyatga asosan iddat tutish burunqidek vojib peti qilaverdi. Atada rivoyat qilinadiki, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq deydi: Keyingi oyat nozil bo'lib, eri o'lib qolgan ayolning erining oilasi yanada iddat tutish kerak degan hukmni amaldan qoldirdi. Shunga ayol kishi xohlagan yerda iddat tutsa bo'ladi. Agar ayollari o'zlari chiqib ketsa degan oyat buning dalilidir. Ata o'z fikrini bayon qilib mundoq deydi: Eri o'lib qolgan ayol xolisa erining vasiyati bo'yicha erining oilasining yanida iddat tutadi. Xolisa u uydan chiqib ketadi. Uydan aydab chiqilmaslikni vasiyat qilsin degan oyat buning dalilidir. Biroq miros oyati nozil bo'lib, u ayolning erining uyida iddat tutish haqqining borligini amaldan qoldirdi. Shuning uchun u ayol iddatni xolga yerda tutsa bo'ladi. Erining uyidagilarning uningga iddat tutishi uchun uy hozirlab berish majburiyati yo'q. Malikning rivoyatida Said ibn Musayyab bundoq deydi: Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu eri o'lib qolgan va iddatidan chiqmagan ayollarni Bayda degan joydan qaytarib keldi va ularni ajga berishdan to'satdi. Malikning rivoyatida Yahya ibn Said bundoq deydi: "Men yetishcha Sa'ib ibn Habbab vafot bo'lgandan keyin ayoli Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning qishig'i berib, erining vafot bo'lganligini, qanot Madinaning sirtidagi bir vadida uning ziroati borligini, o'zining kichini shu yerda o'tkazib bo'ldigan yoki bo'lmaydiganligini so'ragan edi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma uni u yerda qo'nib qolishdan to'sdi. Shuning bilan u ayol Madinadan saharda chiqib ketib, kechgacha etizliqda ishlab, kech bo'lganda Madinaga qaytib kirib, uyida yotadigan bo'ldi. Malikning rivoyatida
Said ibn Musayyab va Sulayman ibn Yasar qatorliqlardan mundaq rivoyat qilinadi. Asad qabilasilik Tulayha Saqif qabilasilik Rushaydning ayoli bo'lib, Rushayd u ayolni taloq qilib o'tgan edi. Ammo Tulayha texi iddisi to'shmay turiblar boshqa bir erga tegib oldi. Umar radhiyallohu anhu u ayol bilan keyingi eriga bir qancha darradan urdi. Ondan ikkisini ajrashtirib o'tdi va qandaqli bir ayol iddisi to'shmay turib erga tegib, keyingi eri uningga texi yaqin kelmagan bo'lsa, ikkisini ajrashtirish kerak. Ajrashtirilgandan keyin u ayol burunqi eridan ajrashgandan keyin tutgan iddatining davomini to'liqlash kerak. Iddat so'shgandan keyin keyingi eri uningga qaytadan taklif bersa, qayta nikoh qilib olsa bo'ladi. Agar keyingi eri uningga yaqinchilik qilgan bo'lsa, ikkisini ajrashtirish kerak va ayol burunqi eridan ajrashgandan keyin tutgan iddatining davomini to'liqlash kerak. U iddat tutgandan keyin keyingi erining iddatini tutish kerak. Ammo bu ikkisining qaysi to'y qilishi qat'iy ma'ni qilinadi dedi. Imom Malik mundaq deydi. Said ibn Musayyab yangi tekkan eri uningga yaqin kelganlik uchun to'yliqini berish kerak degan. Buxoriyning rivoyatida Zeynep binti Salama radhiyallohu anha anasidan rivoyat qilib mundaq deydi. Bir ayolning eri o'lib qoldi. Oilasikilar uning asratga chidamay ko'p yig'lab, ko'zidan ayrilib qolishidan ansirab, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga kelib, uning ko'ziga surum tortishga ruxsat so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam surum tortishga bo'lmaydi. Jahiliyat davrida eri o'lib qolgan biringlar eng ko'ni kiyimini kiyib yoki uyning eng nachar yeriga kirib olib, bir yilni o'tkazatdinglar. Bir yil bo'lganda oldinglardan biror it o'ssa, tugining tezligidan birini elib itqa atatdinglar va shuning bilan iddatdan chiqqan hisoblanatdinglar. 4 oy 10 kunni to'sqizmoqcha ko'zingga surum tortishib bo'lma dedi. Buxoriyning rivoyatida Humayd mundaq deydi. Men Zeynepdan 1 yil to'shqanda yenidan o'tgan itqa tezlik atatdi deganning ma'nosi nima deb so'ragan edim. U mundaq deb javob berdi. Eri o'lib qolgan ayol uydagi eng eski vujudiga kelib, eng nachar kiyimlarini kiyib, hech qanday xushbo'y narsa ishlatmasdan 1 yil o'ltiratdi. 1 yil to'shqanda uningga biror eshak, qo'y yoki uchar qush ekilib beriladi. U shuningga bir yerlarini so'kib, andin yuvinatdi. Paklanish uchun badanini surkigan hayvonning ko'pinchisi uningdan chiqqan puroqning sessiqligidan o'lib ketadi. Andin uydan chiqatdi. Uningga bir parcha tezak beriladi. U shu tezakni o'zining qarliqdan chiqqanligining nishonasi qilib atatdi. Ondan xushpuroq narsalarni burunqidek xohlagancha ishlatalaydi. Malik radhiyallohu anhudan surkashdan nima ko'z tutildi deb so'ralganda, ayol kishi o'ziga akilib berilgan jonivorga badanini surkaydi deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Salamaning qizi Zeynep mundaq deydi. Abu Sufyanning qizi Habibaga dadasining o'lim xabari yetkazilganda, u xushbo'y bir narsa elib kelishga buyurdi va keltirilgan xushbo'y narsani bilaklariga surdi. Ondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan har qanday ayolning o'lgan yaqini uchun 3 kundan ortiq qarliq tutishi halol emas. Faqat eri o'lib ketsa, uningga 4 oy 10 kun qarliq tutdi degan so'zni anglamagan bo'lsam, bu xushbo'y narsalarni keltirib o'ltirmaydim dedi. Buxoriyning rivoyatida Atiyya radhiyallohu anha mundaq deydi. Biz erimizdan boshqa yaqinlarimiz o'lib qolsa, uningga 3 kundan ortiq qarliq tutishdan cheklandik. Ammo erimiz o'lib qolsa, uningga 4 oy 10 kun qarliq tutatdik. Qarliq tutganda surum tatmaydik, xushbo'y narsalarni ishlatmaydik, bo'yalgan kiyimni kiymaydik. Ammo rangli ipdan to'qilgan raxtdan tikilgan kiyim bo'lsa, uni kiysak durust bo'ladi. Hayzdan pak bo'lib, g'usl qilmoqchi bo'lsak, azroq xushbo'y narsa ishlatishga bo'ladi. Jinozaning orqasidan agish minishdan cheklangan edik. Abu Davudning rivoyatida Salama radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eri o'lib qolgan ayolning asfar yoki qizil rangda bo'yalgan kiyimni kiyishiga, zibizini taqishiga, qo'liga xina qo'yishiga, ko'ziga surum tortishiga bo'lmaydi degan. Malikning rivoyatida Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men aytishcha Salama radhiyallohu anha eri Abu Salama radhiyallohu anhaga qariliq tutayotgan bir chog'da payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kirdi va uning ko'zidagi sabrni ko'rib, "Ey Salama, bu nima?" deb so'radi. Salama radhiyallohu anha, "Ey Rasululloh, bu sabr" degan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni kechasi ishlatib, kunduzi surtayotgan dedi. Bu hadisdagi sabr bir xil ochiq daraxtdan siqib chiqarilgan suyuqlik bo'lib, ko'zga dori qilib ishlatiladi. Malikning rivoyatida
u mundaq deydi. Ummu Salama radhiyallohu anha eriga qarliq tutib, ko'zi qattiq og'rib ketgan bir ayolga ko'zingga kichik surum tatqin, surma ko'zingni ro'shanlashtirdi, ammo kunduzi surtib etgan dedi. Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Ummu Salama radhiyallohu anha mundaq deydi. Qarliq suvatgan ayol chechini sidir va yog' bilan maylab bir yerga yig'ib olsa bo'ladi. Bu yerki sidir yog'chilan bo'lib, bu yerda uningdan chiqqan yog', yelim qatorliq narsalar ko'z tutilishi kerak. Abu Davudning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deydi. Men payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yanida o'tiratdim. Bir ayol kelib, "Ey Rasululloh, erim o'g'limni elib ketmoqchi bo'lyapti va halanki o'g'lim menga asqatatdi. Menga Abu Inafa quduqidan suv kelib bergidek bo'lib qolgan edi" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uningga "Undaq bo'lsa, aranglar chek tashlanglar" dedi. Buni anglagan erim, "Mendan balamni talashgan kim ekan u?" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularning bolasiga, "Bu sening dadang, bu anang. Sen bularning qaysini xohlasang, shuning qo'lini tut" dedi. Bola onasining qo'lini tutdi. Shuning bilan u balani onasi elib ketdi. Abu Davudning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasi orqali bovsidan rivoyat qilib bunday deydi. Bir ayol, "Ey Rasululloh, men bu balaga qo'rsqimni tag'ar, emjikimni tulum, quchqimni bo'shib qilgan edim. Endilikda dadasi meni taloq qilib etib, balamni mendan elib olmoqchi bo'lyapti" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u ayolga, "Sen boshqa yerga tegmasanglar, u balani elish sening haqqing" dedi. Abu Davudning rivoyatida Ali radhiyallohu anhudan bunday rivoyat qilindi. Zayd ibn Harisa radhiyallohu anhu Makka ga berib, Hamza radhiyallohu anhuning qizini elib Madinaga kelgan edi. Ja'far radhiyallohu anhu u qizni men uyimga elib ketaman. Uni beqishqa men haqliqroq, chunki u mening tog'amning qizi, ayolim bo'lsa bu qizning ammachisi bo'ladi. Ammachi degan ona hisoblanadi dedi. Menmi Ali uni beqishqa men texmaqliqroq, chunki u mening tog'amning qizi, ayolim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qizi, bu qizni beqishqa menlardan haqliqroq dedim. Zayd radhiyallohu anhu bu qizni beqishqa men haqliqroq, chunki men safar jafosini tatib uni Makkaga elib keldim dedi. Shu asnoda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chiqib bir ish to'g'riliq so'zladi. Ondan bu qizning ishiga kelsak, uni Ja'farga buyurib beraman. U qiz ammachisi bilan birga tursin. Ammachi degan ona hisoblanadi dedi. Malikning rivoyatida Qosim ibn Muhammad mundaq deydi. Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhuning ansarlardan bo'lgan bir ayoli bor bo'lib, u ayol Hazrati Ömerga Asim ismli bir o'g'il tug'ib bergan edi. Keyin Ömer radhiyallohu anhu u ayolidan ayrilib ketdi. Bir kuni Ömer radhiyallohu anhu Qubaga keldi va masjid o'ylisida o'ynab yurgan o'g'lini ko'rib, uning bilikidan tutdi da ulug'ining oldiga mindirdi. Balaning cho'ng onasi keyinda yetishib kelib, balani talashdi. Ular shu talashqanicha Abu Bakr radhiyallohu anhuning oldiga bordi. Ömer radhiyallohu anhu, "Bu mening balam" desa, cho'ng onasi, "Bu mening balam" deydi. Buni ko'rgan Abu Bakr radhiyallohu anhu Ömer radhiyallohu anhuga balani cho'ng onasi qaytarib bergan dedi. Ömer radhiyallohu anhu Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan talashib o'ltirmayla balani qaytarib berdi. Bu bab va bu bölüm mishada tugdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul ve Majmu'uz Zawaid, ya'ni Hadislar to'plami nomli kitobining 4-tomi. Savdo bölümü kelgan to'q boshlaymiz. Kasb bilan shug'ullanish, tirikchilik qilish va tijoratga aloqador masalalar. Mavsilining rivoyatida Abu Bakr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi-ki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Harom mol bilan oziqlangan vujud jannatga kirmaydi." Muslimning rivoyatida Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilinadi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini o'z quloqim bilan anglagan edim. Shak shubhisizki, halol ishlarmi aniq ko'rsatildi, harom ishlarmi aniq ko'rsatildi. Ularning orasida nurg'un kishilar bilmaydigan shubhli ishlar bor. Kimki gunoh ekanligi shubhlik bo'lgan ishlarni qilishdan saqlansa, dinini va obro'yini saqlagan bo'ladi. Kimki gunoh ekanligi shubhlik bo'lgan ishlarni qilishga jur'at qilsa, haromlikqa aniq ishlarni qilib turishi ehtimolga yaqin. U mollarini chegara atrofida boqayotgan podshohga o'xshaydi. Agar diqqat qilmasa, mollari chegaradan o'tib ketadi. Bilinglarki, har bir podshohning chegarasi bor. Bilinglarki, Allohning chegarasi harom qilingan narsalardir. Agah bilinglarki, badanda bir parcha go'sht bo'lib, u tuzalsa, butun badan tuziladi.
Agar u buzilsa, butun badan buzildi. U go'sh yurakdir. İmam Ahmad ve Tabarani'nin rivayetinde Vabisa Asadiy'den mundaq rivayet qılındı. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yaxşılıqqa ve yamanlıqqa yatadigan işlerini taftikiş so'rashni niyat qildim. Yeniq keldim. Etrafida sual so'rashayotgan bir top musulmonni ko'rdim. Men ularni aralab o'tkil turgan edim. Ular "Voy, ey Vabisa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni yiroqroq tur" deyishdi. Meni yaqinlashqil qo'yinglar. Ben yaqinlashishni xohlaydigan birdan-bir odam dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Vabisani yaqinlashqil qo'yinglar. "Ey Vabisa, yaqin kel" dedi. Men uningga yaqinlashib berib, oldida o'tirgandan keyin so'ramoqchi bo'lgan savolingni deb beraymi yoki o'zing so'ramsan dedi. Men sen deb bergen dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen mendan yaxshilikqa va yomonlikqa yetadigan ishlar to'g'risida so'rag'li kelding dedi. Men "Ha, shundoq" degandan keyin barmoqlarining uchini yig'ib, uning bilan mening maydonni chekib turib, "Ey Vabisa, diling bilan ko'nglingdan so'rag'in. Ey Vabisa, diling va ko'nglingdan so'rag'in. Ey Vabisa, diling va ko'nglingdan so'rag'in. Yaxshilik degan ko'ngling xotirjam holda qilgan ishingdir. Yomonlik degan garchi kishilar uni qilishga har qancha ruxsat fatvolarni berishsimi, ko'ngling xotirjam bo'lmagan va diling ikkilangan holda qilgan ishingdir" dedi. Razilning rivoyatida Salman Farisi radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den süzme, seriqmay ve yavu eshakning go'shi haqida so'ralgan edi. U mundaq dedi: "Halal Allah Qur'onda halal qilgan, haram Allah Qur'onda haram qilgan narsadir. Allah halal yoki haromlik to'g'risida so'z qilmagan narsalar bo'lsa, Allah uni iste'mol qiluvchilarni kechirim qilayotgan narsalardir." Buxoriyning rivoyatida Miqdam radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Kishining o'z emkiga tayinib yegan tamoqi eng halal tamoqdir. Allah'ның Peygamberi Davud aleyhisselam'ı turmuşunu öz emgiki bilen qamdaytdi." Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Shundoq bir zamonlar keladiki, kishilar o'z tafovutining halol yoki haromdan ekanligiga parvo qilmaydigan bo'lib ketadi." Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Ey xaloyiq, Allah pakdir, pak narsalarni halolni qabul qiladi. Allah müminlarni peygamberlarni buyurgan ishga buyurdi. Allah Taala peygamberlarga: "Ey elchilar, halol narsalarni yenglar, yaxshi amalni qilinglar. Men haqiqatan sizlarning qilgan amallaringlarni obdan bilaman" desa, müminlarga: "Ey müminlar, biz sizlarni rizqlantirgan halol narsalarni yenglar. Agar Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar, Allohga, ya'ni Allohning haddi hisobsiz ne'matlariga shukr qilinglar" dedi. Ondan Peygamber aleyhisselam bir kishini tilga olib, u odam haj yoki shuning o'xshash bir ibodatni ado qilish uchun uzun safarga chiqdi va chochlari chuvuq, yuz ko'zini to'p bosgan holatda ikki qo'lini osmonga ko'tarib, ey Rabbim deydi. Vaholanki u odamning yemak-ichmiki, kiyim-kechki haromdan bo'lgan va vujudi harom taom bilan g'izolangan tursa, uning duosi qanday ijobat qilinsin dedi. Tirmiziyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Eng halol tamoqinglar o'z emgikinglar bilan ishlab topgan yemaklardir. Bolaringlar sizlarning emgak mezonlar hisoblanadi." Ibn Majahning rivoyatida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Bolaringlar sizlarning eng halol emgikinglarning mevasidir. Shunga bolaringlarning mollaridan yesanglar bo'laveradi." İmam Malikning rivoyatida Qasim ibn Muhammad mundaq deydi: "Bir kishi Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan mening yonimda menga qarashliq bir yetim balaning tugillari bor. U tugillarning ustini istam bo'lamdi deb so'ragan edi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma tugillari yo'qolib ketsa tepib bera olsang, qo'tir bo'lib qolganlarni maysurkab davolaydigan bo'lsang, suv ichadigan kelchaklarni pokiz tuta olsang, suv beradigan kunda sug'uradigan bo'lsang, sut kamlab ketib botqi ziyon yetkazmaydigan va emchakni quruqlab etmaydigan darajada sig'ib ichsang bo'ladi" deb javob berdi. Darimining rivoyatida Zirar ibn Azvar radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi: "Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga bir sig'in tugi hadiya qilgan edim. Peygamber aleyhisselam meni u tugini sig'ishga buyurdi.
Mening yelinde bar sütning hammesini sig'itishga tirishayotganligimni ko'rgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sütning hammesini sig'itma, qayta süt sig'ilish uchun yelinde azroq süt qolsin dedi. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: Sizlarning haq ilishinglarga, ya'ni o'gitib qo'yganinglar uchun pul ilishga eng tegishli narsa Allohning kitobidir. Abu Davudning rivoyatida Mustavrid ibn Shaddad mundaq deydi: Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini anglagan edim. Bizning yanımızda vazifa o'tayotgan, ya'ni islom davlatining xazinasiga pul-mol to'plashga tayinlangan kishi ayoli bo'lmasa uyini olsin, xizmatchisi bo'lmasa xizmatchi setib olsin, uyi bo'lmasa uy setib olsin. Buningdan boshqa ishlarga qo'l ostidagi puldan ishlatgan odam xiyonatchi yoki o'g'ri hisoblanadi. Buxoriyning rivoyatida Oisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifa bo'lgan vaqtida mundaq degan: Qavmim shuni biladi-ki, mening kasbim oilamni boqishga yetarli edi. Ammo hozir musulmonlarning ishlari bilan shug'ullanyapman va kasbimni qila olmayapman. Shuning uchun buningdan keyin mening oilam va turmushini davlat xazinasidan qamdaydi va topgan targinni davlat xazinasiga topshiradi. Abu Davudning rivoyatida Kasir ibn Abdullah dadisi orqali bo'sidan rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Bilal ibn Aris Muzaniga Qabliya degan joyning o'ymonliq va tepilik yerlaridagi kallarni ichish huquqini va Qudusdagi ziroat terg'ili bo'ladigan yerlarni beribdi. Ammo uningga musulmonlarning haqqi bo'lgan hech bir yerni bermadi. Ondan uningga mundaq deb bir parcha maktub yozib berdi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Bilal ibn Aris Muzaniga bergan yerlarning isbotidir. Uningga Qabliya degan joyning o'ymonliq va tepiliklardagi kallarni ichish huquqi va Qudusdagi ziroat terg'ili bo'lgan yerlar berildi. Ammo musulmonlarning ilkidagi hech bir yer berilmadi. Malikning rivoyatida Rabi'a ibn Abu Abdurrahman bir qancha kishidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Bilal ibn Aris Muzaniga Furu tarafdagi Qabliya kanlarni berganligini rivoyat qilib, bu kanlardan toki hozircha zakotdan boshqa hech qanday narsa ilinmaydi degan. Abu Davudning rivoyatida Abiyaz ibn Ammal payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yoniga qavmining vakili sifatida keldi va payg'ambar alayhissalomdan ma'rifdagi tuz kenini o'ziga berishni so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga bu tuz kanini berdi. U chiqib ketgandan keyin so'rinli kishilardan birisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga uningga nimani berayotganingni bilamsan? U hech qanday jafo mushaqqati yo'q, xuddi suvdek tuz chiqib turgan kan edi, dedi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni qaytarib oldi. Abiyaz ibn Ammal yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qanday yerlardagi arak darxini qurshab egallashga bo'ladi deb so'radi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugi to'yqa yetmagan yerlardagini egallab olsang bo'ladi deb javob berdi. Abu Davudning rivoyatida Abiyaz ibn Ammal payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan arak darxining qanday yerlardagini qurshab egallashga bo'ladi deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom arak darxi egallashga bo'lmaydigan daraxt dedi. U mening atliqimdagi arak darxini-chi deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhissalom meni arak darxi egallashga bo'ladigan daraxt emas dedi. Abu Davudning rivoyatida Sabra ibn Abdul Aziz ibn Rabi Juhani dadasi orqali bo'sidan rivoyat qilib mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Tabukka ketib o'tib, hozirgi masjidning o'rnidagi yovi xorma darxi ostida 3 kun turgandan keyin Tabukka qarab yo'lga chiqdi. Juhayna qabilasining odamlari rahbar degan yerda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qo'shildi. Payg'ambar alayhissalom Zul Mavraning aholisi kimlar deb so'radi. Atrofdagilar Juhayna qabilasining Bani Rifa'a aymog'i dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undaqda bu yerni Bani Rifa'a aymog'iga berib etdim. Aranglarda bo'lishinglar dedi. Ularning ba'zi o'ziga taqsim qilgan yerni satsa, ba'zi satmay o'zi foydalandi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam lo'nqa qo'yib, qon oldirib, qon olg'uchiga so'rgan ish haqqini berdi va o'ng'isiga yetib burniga dori tamchitdi. Muslimning rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan lo'nqa qo'yib qon olgan kishi Bani Bayazning quli edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga ish haqqini berdi va xo'jayini bilan so'zishib, uning xo'jayiniga kunlik to'laydigan pul miqdorini benikiratdi. Agar
Qonini şartını tapqan pul aram bolsa edi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun ish haqqini bermagan bo'lardi. Buxoriyning rivoyatida İbn Mesud radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning pulini, iffat numsini setishdan kelgan pulni va palchilikdan kelgan pulni yeyishdan cheklagan. Muslimning rivoyatida Abu Zubayrdan mundaq rivoyat qilinadi. Men Jabir radhiyallohu anhudan et va mushukni setishdan kelgan pulni yeyish to'g'riliq so'ragan edim. U Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ishlardan cheklagan deb javob berdi. Nasaidagi yana bir rivoyatda faqat o iti buningdan mustasno, ya'ni o itni setishga bo'ladi deyilgan. Tirmizining rivoyatida Bani Arisa qabilasidagi Ibn Muhayyisa dadasidan mundaq rivoyat qiladi. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning qon ilib tapqan ish haqqimni ishlatishga ruxsat berishini so'ragan edim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uni ishlatishdan to'sdi. Men qayt-qayt so'ravergan edim. Peygamber alayhissalom oxiri u pulni apirib tuganga yem-xashak qulunga yemek-ichmak ilib bergan dedi. Tirmizining rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Kilab qabilasilik bir kishi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den erkek melini shimalga chaptirib olish badaliga pul olish to'g'ri so'ragan edi. Peygamber aleyhisselam u pulni olishdan to'sdi. U: "Ey Rasululloh, biz erkek mallarimizni berganda shimallarning egisi bizning hurmatimiz uchun sovg'at elib keladi degan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu xil sovg'atni qabul qilsa bo'lganligini aytdi." Buxoriyning rivoyatida Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qilinadi. Abu Bakr radhiyallohu anhuning bir quli bo'lib, u quli har kuni uningga ma'lum miqdorda mablag' yoki yemak qatorliq bir narsa topshiradi. Abu Bakr u elib kelgan narsalarni yeydi. Bir kuni u quli bir narsa elib kelgan edi. Abu Bakr uningdan yegandan keyin quli "Buning nereden kelganligini bilamsan?" deb so'radi. Abu Bakr radhiyallohu anhu "Nereden kelgan?" dedi. Quli "Men jahiliyat davrida kahillikdan tuzuk xabarim yo'q turib bir kishini aldab, uningga kahillik qilib bergan edim. Bugun shu kishi uchrab qolib, shu narsani shu chaqatki kahillikni haq uchun bergan edi. Sen shu narsani yeding" dedi. Buni anglagan Abu Bakr radhiyallohu anhu qo'lini og'ziga tiqib, qo'rqitga hamma narsani qusib etdi. Bazarning rivoyatida Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biringlarning qo'lida yerga tikmoqchi bo'lgan nota jirim bo'lsa, qiyomatning vaqti kelib qolgan taqdirda uni tikvasin degan. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zakariya alayhissalom yog'ochchi edi degan. İmam Ahmed'nin rivayetinde Amr ibn As radhiyallohu anhu mundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Adem evetip beni çağırtıp gelgenden keyin "Men seni bir qo'shin qo'mondan qilib bir yerga evetmoqchi. Allah sana u yerdan sog'-salomat qaytishni nasib qiladi va nurg'un g'animat ato qiladi. Men seni yaxshi molga ega bo'lib qolishgan deyman" dedi. Men "Ey Rasululloh, men mol dunyoni ko'zlab musulmon bo'lmadim. Men haqiqatan islomni va Allohning payg'ambari bilan birga bo'lishni yaxshi ko'rganlikdan musulmon bo'ldim" dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Amir, yaxshi, taqvodor kishilar uchun halol mol dunyo nimadan go'zal ne'mat" dedi. Buxoriyning rivoyatida Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Qandoqli bir musulmon biror daraxt tiksa yoki ziroat terib qo'ysa, uningdan qush, inson yoki hayvon yeb foydalansa, muhaqqaqki u musulmon buning badaliga sadaqa berganning savobini oladi." Muslimning rivoyatida Rafi ibn Hadij radhiyallohu anhu dan mundaq rivoyat qilinadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye kelganda Medineliklar xurmo shoxlarini changashtirib o'tadi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Nimishqa bunday qilsizlar?" deb so'ragan edi. Ular "Burundan tortib shunday qilib kelyotdik" deb javob berishdi. Buni anglagan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Bunday qilmasanglar texim yaxshi bo'larmikin?" dedi. Shuning bilan ular unday qilishdan to'xtadi, lekin xurmo meyvelar to'kilib yoki azlab ketdi. Medineliklar bu ahvolni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga yetkazgan edi. Peygamber aleyhissalom "Men sizlarga o'xshash bir insonman. Men sizlarni diniy ishlardan birisiga buyursam, uni darhol ijro qilinglar. Ammo o'z fikrimni aytgan vaqtimda mening sizlarga o'xshash bir inson ekanligimni unutib qolmanglar" dedi. Muslimning rivoyatida Aisha radhiyallohu anha bilan Anas radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilindi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem korum darxını çağlaştırıp atkan bir top kişinin yeninden ötüp gitip, bunda kılmasanlar mı mevi birer idi dedi. Ular Peygamber aleyhisselamның sözü bilen kılıp atkan işini toxtadı. Lekin korumlar sorsuz bulup kaldı. Ma'lum vaqtdan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularning elinden yana ötdi ve kormanlarga nima bo'ldi deb so'radi. Ular sen mundaq qilinglar degan eding. Shuning bilan kormalarimiz mushundaq bo'lib qoldi deb javob berishdi. Bundan olgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'zinglarning dunyoviy ishlaringlarni mendan obdan bilasizlar, bilatdinglar dedi. Abu Davud'un rivayetinde Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu'dan mundaq rivayet konudu. Men anam bilen bir tamga lay koyup atatdım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yenimizde ötüp kaldı ve meni görüp "Ey Abdullah nima qilib atsan?" deb so'radi. Men "Ey Rasulullah, tamni o'shab atattım" dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meningcha qiyomatning qoyim bo'lishi buning yiqilishidan yiqroqdir dedi. Tirmizi'nin rivayetinde Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet konudu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Sizlar yo'lning qancha gez bo'lishida da'atlashqa qolsanglar, uning kengligini 7 gez qilinglar." Ba'zilarning rivayetinde Abu Darda radıyallahu anhu'dan rivayet konudu ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Ajal bandini qandoq izlasa, rizqimi uni shundoq izlaydi." Abu Davud'un rivayetinde Qays ibn Abu Garaza mundaq deydi. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanında bidikler deb atlattık. Biz bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza kelip bizni onundan mı çaylıqroq bir ish bilan atab turib, "Ey tijorat ahli, tijorat deganni quruq gap, behud qasam qilishlar bo'lib turdi. Shunga patpas sadiq bo'lib turinglar" dedi. Abu Davud'un rivayetinde Qays ibn Abu Garaza mundaq deydi. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanında bidikler deb atlattık. Bir günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza kelip bizni onundan mı çaylıqroq bir isim bilan atab turib, "Ey tijorat ahli, tijorat deganda quruq gap, behuda qasam qilishlar bo'lib turadi. Shunga patpat sadiq bo'lib turinglar" dedi. Nasai'deki yana bir rivayetimi yuqorqi bilan o'xshash rivayet qilingan bo'lib, uningda so'zi deganda yolg'on gap, behuda qasam qilishlar bo'lib turadi. Shunga patpat sadiq bo'lib turinglar dedi deyilgan. Buxoriyning rivayetida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivayet qilindiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "So'z setiqti qilingan qasam molning setilishiga sabab bo'ladi, lekin barakatni ko'tarib o'tadi." Abu Davudning rivayetida barakatni ko'tarib o'tadi degan ibora bilan rivayet qilingan. Buxoriyning rivayetida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivayet qilindiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Allah Taala bir narsani setib olgan va to'lashlik qarzni ado qilganda keng qo'rsoq bo'lgan odamga rahmat qilsin." Abu Davudning rivayetida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivayet qilindiki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Zakat, o'chra qatorliq shariat belgilagan huquqlarni ado qilishda asas qilinadigan tarozida, ya'ni ig'irlikda Makka ahlining o'lchimi, kamchanda, ya'ni hajmda Madina ahlining o'lchimi e'tiborga olinadi." Zakat, o'chra qatorliq shariat belgilagan huquqlarni ado qilishda asas qilinadigan tarozida, ya'ni ig'irlikda Makka ahlining o'lchimi, kamchanda, ya'ni hajmda Madina ahlining o'lchimi e'tiborga olinadi. Abu Davud'daki yana bir rivayette Medine'nin tarazisi ve Mekke'nin kemçini itibar kılındı deyilgen. Buxoriyning rivayetinde Miqdam ibn Ma'di Karib'den rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundaq degan: "Açlıqlarni kemçen bilen ölçеңlar. Şundaq qilsanglar, açlıqlar bereketlik bo'ladi." Buxoriy muallaq rivayet qilgan bir hadisda Osman radhiyallohu anhudan rivayet kılındı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onunğa bir narsa satqanda kamchilab bergin, setib olgandimi kamchilab olgin deb ta'lim bergan. Muslimning rivoyatida Salman radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Mumkin qadar bozorga hammadan burun kirib, hammadan keyin chiqadigan kishi bo'lma. Chunki bozor degan shaytonning jam maydoni bo'lib, u bayroqni bozorga tiklaydi." Tirmizining rivoyatida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bizning bozorimizda dinimizning qonun nizomlarini bilmagan kishi bir narsa sotaman deb o'ltirmasin." Razimning rivayetida Abu Darda radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Gerçi
Damashq masjidining peshtoqlaridagi do'konlarda hech bir jamoa namozini qilmay turib, har kun 50 tilla pul tepib, uni Alloh yo'lida sadaqa qilg'ili bo'lsa-mu, men u yerda do'konning bo'lishini arzu qilmayman. Men bu so'zlarim orqali Alloh halol qilgan tijoratni harom qilmoqchi emas. Lekin men Alloh taolo Qur'onda ular shundoq allarki, savdo setiq ularni Allohni zikr qilishdan, namoz o'tishdan, zakot berishdan g'aflatda qoldirmaydi. Ular dillar va ko'zlar qalayib qolishib ketadigan kun, ya'ni qiyomat kundan qo'rqudi deb sifatlagan kishilardan bo'la olmay qolishimdan ansirayman. İmam Ahmad va Bazzar rivoyat qilgan hadisda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni boy bir xristianning yoniga avatib, uningdan qo'liga pul kirgicha bir necha qur kiyim berib turishni so'radi. Men uning yoniga berib, meni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam avatdi. Qo'liga pul kirgicha bir necha qur kiyim berib turishini so'radi degan edim. U qo'liga qachon va qanday pul kirgidak Allohumma amdan qasam qilamanki, Muhammadning ya biror tuyoq charusi yoki padisi bo'lmasa dedi. Shuning bilan men quruq qo'l qaytib keldim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni ko'ribla, Allohning dushmani yolg'on so'zildi. Amaliyotda sodada eng ishonchli kishi men tursam, uchoqlardagi yomon kiyimlaringlar yeninglarda yo'q narsaga ishongan holda boshqalardan so'rab kelgan yangi kiyimlarni yaxshiroqdir dedi. Bu bab mishatugdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qarindoshlar, anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid nomli kitobining 4-tomi. Biz so'z setiq bo'limida ketib qolgan kagayadan davomlashtiramiz. Setishga bo'lmaydigan nejis narsalar, texi qo'liga olinmagan malni setish, texi pishmagan mevlarni setish, başaqdagi bug'doyni tog'orga ilinib bo'lgan bug'doyga tegishish, daraxtning ustidagi o'l mevani quruq mevaga tegishish, buningdan istisno qilinib hojatmanlarga berilgan ruxsat va boshqa masalalar. Muslimning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan mundaq rivoyat qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makka fath qilingan yili Makkada shubhasizki Alloh va Allohning payg'ambari aroq, tap, ya'ni o'zi o'lib qolgan malning go'shi, cho'shqa va but setishni harom qildi dedi. Bir kishi: "Ey Rasululloh, tapning meni satsa bo'lamdi, uningda kiyimlar va terilar maylanadi, chiroq qilib ishlatganim bo'ladi" deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Yo'q, setishga bo'lmaydi. Alloh yahudilarga la'nat qilsin. Alloh ularga hayvonotlarning mayini yeyishni harom qilgan edi. Ular uni yemay, eritib setib pulini yegan" dedi. Malikning rivoyatida Ibn Va'la Misri mundaq deydi. Men Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumadan üzümden chiqib chiqarilgan suv, ya'ni sharob haqida savol so'ragan edim. U mundaq dedi. Bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bir tulum aroq sovg'a qilgan edi. Payg'ambar alayhissalom u kishiga: "Sen Alloh taolaning buni harom qilganligini bilmaganmiding?" deb so'radi. U kishi: "Yo'q" dedi. Shu arada yana bir kishi uningga bir nimalarni deb pichirladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Sen uningga nima deb pichirlading?" deb so'radi. U kishi: "Buni setib etgan dedim" degan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Buni ichishni harom qilgan Alloh setishni harom qilgan" dedi. Shuning bilan u kishi tulumning og'zini ochdi-da, aroqning hammasini to'kib etdi. Abu Davudning rivoyatida kelgan yana bir hadisdimi yuqorqiga o'xshash mazmun rivoyat qilgan bo'lib, uningda shubhasizki Alloh bir qavmga bir narsa yeyishni harom qilsa, ularga uning pulini harom qiladi degan ibora qo'shib rivoyat qilingan. Tirmiziyning rivoyatida Abu Talha radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga: 'Ey Rasululloh, men uyimdagi yetim bolalarga sharob setib oldim' degan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sharobni to'kib ko'rsini chaqabat" dedi. Muslimning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ochliq setib olgan odam uni to'liq topshirib elib bo'lmoqcha boshqa biriga sotmasin." Ibn Umar radhiyallohu anhudan mundaq deydi: "Biz sirtdan kelganlardan ochliqni tortib yoki kamchilab baqmasdan qarsig'ili munch pul bo'lsin deb setib olatdik. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni undaq setib olgan ochliqni o'rnida yo'tkimay turib setishdan to'sdi." Nasaining rivoyatida Hakim ibn Hizam radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan: 'Ey Rasululloh,
Ba'zi odamlar menda yo'q narsalarni so'raydi. Ular bilan so'zlashib bo'lib, ondan u talab qilgan narsani bozordan setilib bersam bo'lamdi deb so'ragan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zingda yo'q narsani sotma deb javob berdi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kiyimining setib olgan oshliqini to'liq topshirib olmoqcha, uni boshqa biriga setishdan cheklangan dedi. Men yana ravi Ibn Abbosdan bu qandaq ish deb so'ragan edim. U o'ttirida ochliq bo'lmaganlik uchun bu mohiyatda pulni pul sotgan bilan barobar bo'ladi dedi. Abu Davud'dagi yana bir rivoyatda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma men ochliqdan boshqa narsalarning hukmini ochliqqa o'xshash deb qarayman degan. Malikning rivoyatida Qosim ibn Muhammad mundoq deydi. Bir kishi Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan bir odam kiyim setib olish uchun oldin pul bergan bo'lsa, u kiyimni tek qo'li olmay turib boshqa biriga sotsa bo'lamdi deb so'ragan edi. Ibn Abbos bu degan pulni pul sotgan barobar ish dedi va bunday qilishni to'g'ri topmadi. Malikning rivoyatida Malik radhiyallohu anhu mundoq deydi. Menga yetishicha Marvan ibn Akamning davrida kishilar orasida davlat xazinasidan berilgan ochliq uchun bilet tarqatildi. Lekin kishilar bu bilet bilan ochliqni olmay turib, biletning o'zini bir-biriga setishga boshladi. Zayd ibn Sabit bilan sahabalardan yana bir kishi buni ko'rib, Marvan ibn Akamning oldiga keldi va: "Ey Marvan, sen xalqning jazoni bilan so'zset qilishiga yo'l qo'ydingmi?" deyishdi. Marvan: "Alloh undaq ishdan o'z panohida saqlasin, bu nima gap?" dedi. Ular: "Kishilar sen chiqargan biletlarga ochliq olmay bir-biriga setishyotdi" dedi. Shuning bilan Marvan bu ishga nazoratchilarni o'rlashtirdi. Nazoratchilar biletlarni elib asli egasiga qaytarib berishga boshladi. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga safarda edik. Men Umar radhiyallohu anhuning yangi ko'ndirilgan bir botliqqa minib mangan edim. Botliq menga bo'ysunmay kishilarning oldiga, ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldiga o'tib ketdi. Umar radhiyallohu anhu achchiqlab botliqni orqaga qaytardi. Umar radhiyallohu anhu botliqni bir qancha qatim orqaga qaytargandan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Umarga: "Ey Umar, botliqni menga setib bergin" dedi. Umar radhiyallohu anhu: "Ey Rasululloh, bu botliq sening bo'lsin" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'q setib bergin dedi. Umar radhiyallohu anhu setib berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam botliqni setib olgandan keyin: "Ey Ibn Umar, bu botliq sening bo'lsin, xolig'ingni ishlatgin" dedi. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meva pishay demigicha uni shahid to'sitib elish setishdan olg'uchini sotqishini to'sgan. Buxoriyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xurmini pishay demigicha shahada to'sitib setishdan to'sgan. Biz Anas radhiyallohu anhudan pishay degani qandoq bo'ladi deb so'rasak, u xurma qizarsa va sarg'aysa pishay degan bo'ladi. Agar xurma pishishdan ilgari Alloh uni ofatga uchratsa, qarindishingning pulini yeyish san qandoq malol bo'lsin deb javob berdi. Abu Davudning rivoyatida Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu mundoq deydi. Kishilar meni pishishdan ilgari shahad turg'izib elib setishyapti. Kishilar mevani pishishdan ilgari shahad turg'izib elib setishyapti. Keyin ular mevani uzib pulini to'laydigan bo'lsa, bog'ning mevasini setib olg'uchi mevaga ol tushib ketdi, meva to'kilib ketdi, ofat kuchirdi deganga o'xshash bahanalarni ko'rsatib jidal qilib turadi. Mundaq ishlar payg'ambar alayhissalomning oldida ko'p yuz berganlik uchun ularga maslahat shaklida yo'l ko'rsatib undaq bo'lsa, bog'ning mevasini pishay deyishdan ilgari shahad turg'izib sotmanglar dedi. Buxoriyning rivoyatida Abu Baxtari radhiyallohu anhu mundoq deydi. Men Ibn Umar radhiyallohu anhumadan xurmaga oldin pul elish haqida so'ragan edim. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xurmani yegidak bo'lishdan ilgari shahada to'qsib setishdan va nah oltinni nesi ko'mish ketilishdan to'sgan deb javob berdi. Men yana bu masalani Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan so'ragan edim. U payg'ambar alayhissalom shaxtiki xurmani yegidak bo'lmoqcha yoki qanchalik chiqadiganligi mo'ljallangidak bo'lmoqcha setishdan to'sgan dedi. Men qandoq mo'ljallangan bo'ladi degan edim. Uning yanındagi bir odam meva uzib saqlanadigan bo'lganda mo'ljallangan bo'ladi dedi. Tabaranining Al-Awsatda keltirgan rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mevani yegidak bo'lmoqcha shaxs to'qsitib setishdan, qirqilmagan yo'ngni va seg'ilmagan sutni seg'ishdan to'sgan. Tirmiziyning rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundoq deydi.
Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam üzümni chekilmigicha, dalliq mahsulotni dini qatmoqcha setishdan to'sgan. Malikning rivoyatida Xorija ibn Zayd, dadasi Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuning mevani pishiradigan vaqt kelmagach sotmaydiganligini rivoyat qilgan. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shoxdagi xurmini quruq xurmaga, barangdagi uzumni quruq uzumga tegishdan to'sgan. Buxoriydagi yana bir rivoyatda ziroatni tayyor oshliqqa setishdan va shuningga o'xshagan savdolardan to'sgan deyilgan. Nesai'ning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yerdan chiqqan oshliqning ma'lum qismini berish badaliga yerni ijaraga elib terishdan, shaxsga xurmini quritilgan xurmoq tegishdan, bug'doyni bashaqsiz to'qitib setishdan va mevani pishishdan ilgari shahid to'qitib setishdan to'sdi. Mevani sotganda faqat pulga setishni, ya'ni o'l mevani quruq mevaga tegishmaslikni ta'kidladi. Puli yo'q, ammo o'l mevaga ehtiyoj borlarga bir ikki tüp daraxtning mevasini quruq mevaga tegishib berishga ruxsat qildi. Abu Davudning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bug'doyni bashaqsiz to'qitib setishdan, shaxsga xurmini quruq xurmoq tegishdan, yerdan chiqqan oshliqning ma'lum qismini berish badaliga yerni ijaraga elib terishdan, mevalik bog'ning mevasini bir necha yil oldin setishdan va setilgan malning majhul qismini istisno qilishdan, ya'ni bu malimni sotdim, uningdan manchtal mening deb istisno qilgan narsani aniq bildirmasdan setishdan to'sgan. Nesai'ning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shoxdagi xurmini quruq xurmoq tegishdan, mevani pishishdan ilgari shahid to'qitib setishdan va barangdagi uzumni quruq uzumga setishdan to'sgan. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma dadasi Umar ibn Xattobning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qandaq bir dedek o'zining xo'jayinidan bola tug'di ekan, xo'jayini uni sota olmaydi. Boshqa birisiga hadiya qilib o'tolmaydi, miros qoldira olmaydi. Faqat uningdan o'zi bahramon bo'la oladi. Agar xo'jayini o'lib ketsa, u dedek ozod bo'lib ketadi. Razinning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu mundaq deydi: Biz Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakrning zamonlarida bolalarimizning dedek onalarini sotatdik. Ammo Umar radhiyallohu anhuning zamoniga kelganda u bizni undaq qilishdan to'sdi. Shuning bilan biz ularni sotmaydigan bo'ldik. Buxoriyning rivoyatida Ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam azod qiluvchining azodgarisi mirosxo'rlik qilishdan setish yoki boshqalarga hadiya qilishdan to'sgan. Iyas ibn Abdu Muzani mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam buni setishdan to'sgan. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Yaylaq o'tini sotgan bo'lib qolmaslik uchun yaylaqdagi quduq suyining ortiqini setishga bo'lmaydi. Tirmizining rivoyatida Abu Umama radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: Naqshchi dedeklarni sotmanglar va setib olmanglar. Ularga naqsh o'rgatmanglar. Ularni naqsh yetkazib tijorat qilishda yaxshilik yo'q. Undaq topgan pul harom. Mushunday ishlar haqida ba'zi kishilar bilimsizlikdan kishilarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun behuda gaplarni setib oladi. Allohning yo'lini masxir qiladi. Ya'ni shular xo'r qiluvchi azobga duchor bo'ladi degan oyat tushgan. Ya'ni bu Sura Luqmonning 6-oyati. Tirmizining rivoyatida Abu Said Xudri radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam taqsim qilinmagan g'animatlarni elib setishdan to'sgan. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bo'g'oz tugining qo'risqidagi botliqining kelgusidagi botliqini setishdan to'sgan. Chunki jahiliyat davridagilar bu xil so'rni qilishadi. Masalan, bir kishi tugining texi tug'ilmagan botliqining kelgusidagi botliqini sotadi. Buxoriyning rivoyatida bo'g'oz tugining qo'risqidagi botliqining kelgusidagi botliqini setish deganimiz, bo'g'oz tugi tuqqandan keyin shu botliq cho'ng bo'lib, ondan bo'g'oz bo'lib tuqqan botliqni ko'rsatdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalarni ashundoq so'dini to'sgan deyilgan. Malikning rivoyatida Said ibn Musayyab bunday deydi: Hayvonni hayvonga tegishsa, ya'ni birini ikkiga tegishsa jazoni bo'lmaydi. Faqat
tish tugining qo'rsqitki botliqini, erkak tugini tish tugiga chaptirib olishni va bo'g'oz tugining qo'rsqitki botliqining kelgusi botliqini serishdan iborat bu 3 ish ma'ni qilingan. Malikning yana bir rivoyatida Said ibn Musayyib bunday deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tirik hayvonni go'shtga tegishdan to'sgan. Nesai'ning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday degan: bir deva ochliqni yana bir deva ochliqqa, bir deva ochliqni kamchilangan muayyan miqdordagi ochliqqa setishga bo'lmaydi. Bu bab mishag'ichkan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Anglayotganinglar Muhammad ibn Sulaymon Mag'ribiyning Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majmu'uz Zawaid, ya'ni hadislar to'plami nomli kitobining 4-tomi. Biz soat setiq bölümünü o'qib, eng oxirgi babga, ya'ni mushu 4-jildninki eng oxirgi babiga kelgan. Mushu babni o'qirsak, 5-babni o'qishga boshlaymiz, Alloh xolisa. Davomlashtiramiz. Mal satqanda shart qilish, istisno qilish, hiyla ishiltish, aybini yoshirish va yolg'on xaridor bo'lishga o'xshash sodada durust bo'lmaydigan ishlarni qilishning ayib ekanligi. Malikning rivoyatida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Saqafiylik ayoli Zeynep'ten bir dedek setib oldi. Lekin ayoli uningga agar bu dedekni satmoqchi bo'lib qolsa, o'zining shu vaqtki qimmatini berib qaytarilishini shart qildi. Shuning bilan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu masalani Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan so'ragan edi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu uningga "Sen o dedekka yaqinlashma, chunki u boshqa birining sharti ostida setilgan" deb javob berdi. Malikning rivoyatida Amr ibn Shuayb dadasidan buvisining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam almoqchi bo'lgan malga oz bo'lsa-mu oldin pul berishdan to'sgan. Imom Malik buni izohlab mundaq deydi: bir kishi qo'l yoki dedak setib olib va yo biror hayvonni ishiltish uchun kirog'i elib, undan keyin ma'lum miqdorda pulni mayli oz yoki ko'p bo'lsin, mal egisiga tanglab, "Men sana munchilik pulni oldin beray. Agar malni topshirib olsam, oldin bergan bu pul malning puliga hisoblanadi. Navoda malni olmasam, ondan bergan bu pul sening bo'lsin" deydi. Malikning rivoyatida Imom Malikqa yetishicha, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam birovning malini setib olib, mal egisidan qarz elishdan to'sgan. Imom Malik buni izohlab mundaq deydi: bir kishi yana bir kishiga "Men sening malingni manchi pulga setib olay. Sen bana manchi pul qarz bergen" deydi. Agar ikkisining sodisi bu şekilde püsse durus emas. Tirmizining rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mundaq deganligini rivoyat qiladi: mal egisidan pul qarz elib, uning malini setib olish, setib olgan narsaga ikki shart qo'yish, ya'ni bu malni naqd satsam manchi pulga, nesiya satsam manchi pulga sotaman deb shart qo'yish, setib olgandan keyin topshirib olmagan malni setib foyda olish va qo'lida yo'q malni setish durust emas. Malikning rivoyatida Imom Malikning rivoyat qilishicha, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan ozod qilish vojib bo'lgan qulni shart ostida olsa bo'lamdi deb so'raganda, "Yo'q" deb javob bergan. Buxoriyning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men bir safarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga edim. Mening to'gan nihoyat qashang bo'lg'achqa, hamrohlarimning eng orqada qolgan edim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menimda o'tib ketib, "Bu kim?" dedi. Men "Jabir ibn Abdullah bo'laman" dedim. U "Nemishqa orqada qolding?" deb so'radi. Men "Qashang to'giga minib qolibdikanman" dedim. U "Tayoqing bormi?" dedi. Men "Bor" dedim. U "Tayoqni menga bergin" dedi. Men tayoqimni unga berdim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugini birni urib deyotgan edi. Shu yerdan boshlab hamrohlarimning eng oldindan bo'lib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni menga setib bergan dedi. Men "Ey Allohning rasuli, bu mening san qilgan hadiyam bo'lsin" dedim. U "Yo'q, uni setib bergin. Men uningga 4 tilla beray, ammo Madinaga minib berib olg'in" dedi. Madinaga yaqin kelganda aldirab mangan dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Nega aldiraysan" deb so'radi. Men "Erga tegib chiqqan bir cho'kanni olgan edim" dedim. U "Qiz olsang bo'lmasmidi? Sen uning bilan o'ynashatding, u sen bilan o'ynashatdi emasmi" dedi. Men "Atam vafot bo'lib ketdi, kichik qizlar yetim qoldi, shunga erga tegib chiqqan tajribali xotin olay deb shundaq qildim" dedim. U "Undaq bo'lsa yaxshi bo'pti" dedi. Biz Madinaga kelganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Bilalga "Ey Bilal, uning pulini berib etgin, yana azroq ortiq bergin" dedi. Bilal menga 4 tilla bergandan sirt yana azroq pul qo'shib berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bergan shu azroq ortiq pul yerimdan hech ayrilmaydi.
Ravinin aytishicha, u pul Jabir radhiyallohu anhuning xolisidan hech ayrilmaydi. Muslimning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhuning rivoyatlaridan birida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugini devitdi va uningga duo qildi deyilgan. Bu rivoyat yana mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni menga setib beramsan dedi. Quduqdan suv tortadigan boshqa tugimiz yo'q edi. Shundaq bo'lsa-mu men yo'q deyishdan xijil bo'lib, bo'ladi setib beray dedim. Shundaq qilib uni Madinaga borg'ich minib oldigan bo'lib, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sotdim. Tag'am men uchrab qolib tugini so'radi. Men uni setib etganligimni aytsam, u meni aybladi. Buxariyning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhuning rivoyatlaridan yana birida mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugisidan tushib, mening tugamni asti bilan urdi. Ondan qani amdi mingan dedi. U yana uyingga borganingda xotining bilan aqlliq bola bo'lishing niyatida bir tashakti bo'lgan. Uyingga borganingda xotining bilan aqlliq balang bo'lish niyatida bir tashakti bo'lgan dedi. Men saharda yetib keldim. Hammamiz masjidga bordik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam masjidning darvozasi oldida ekan. U "Endi keldingmi?" deb so'radi. Men "Ha" dedim. U "Tugangni qo'yib masjidga kirib 2 rakat namoz o'qigan" dedi. Men masjidga kirib namoz o'qidim. Bilalni tugamning pulini tortib berish buyurgan edi. U menga ig'irroq qilib tortib berdi. Ondan uyga qarab mangdim. Ketib o'tib orqam burilib qarasam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Jabirni chaqirgan da'vatibdi. Men ichimda endi tugini qaytirib beradigan bo'ldi deb o'yladim. U tugi ko'zimga shunday sat ko'ringan bo'lib qolgan edi. Men qaytib kelsam, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugangni olgan pulim sening bo'lsin dedi. Buxariyning rivoyatida Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhu mundaq deydi. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan ma'lum bir g'azotdan qaytib kelyotdik. Men mismis tugamni oldirib ketyapsam, orqamdan tugiga mingan biri yetishib kelib, tugamning so'ngichiga osib bilan nuqudi. Tugam nihoyat tizmongan bo'lib ketdi. Qarasam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ekan. U "Nimaga shuncha oldiraysan?" deb so'ragan edi. Men "Yengil to'y qilgan edim" deb javob berdim. Buxariyning rivoyatida mundaq deyilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugining puliga azroq pul qo'shib berdi. Bu pul mening aminimdan hech ayrilmaydi. Bu pulni Harra urushi Hijriyaning 63-yili Yazid ibn Muaviya bilan Madina xalq orasida Madinaning yuqori tarafdagi sayliqda yuz bergan urush bo'lgan kuni Shamliqlar elib olgan. Bu rivoyatlarning yana birida mundaq deyilgan. Biz Madina qaytib kelgandan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir to'p sahobalar bilan masjidga kirdi. Men bu tugini masjidning oldidagi mumiyaga bog'lab qo'yib masjidga kirib Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga tugani bog'lab qo'ydim dedim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tugining yana chiqib, "Bu bizning tuga" degach, uni aylanib chiqqandan keyin biraylarni tilla akilish buyurib, "Uni Jabirga beringlar" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam keyin mendan pulni topshirib oldingmi deb so'radi. Men "Ha, oldim" dedim. U "Pulmi, tugimi sening bo'lsin" dedi. Buxariyning rivoyatlaridan yana birida mundaq deyilgan. Biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan Makkadan Madinaga qarab yo'lga chiqdik. Yo'lda mening tugam erib qoldi. Buxariyning rivoyatida Ubaydullah ibn Maqsamdan rivoyat qilinadiki, Jabir radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men u tugini Tabuk yo'lida 4 o'qiya oltin setib olgan edim." Muslimning rivoyatida Vahbning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu mundaq degan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u tugini bir vaqiya oltin setib oldi. Hatta va boshqalarning rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu mundaq degan: "Men u tugini 4 tilla setib oldim. Bu 4 tilla shu vaqtga hisob bo'yicha bir vaqiya oltin bo'ladi. Bir tilla 10 tengaga to'g'ri keldi. Ammo bu tugining setilgan vaqtdagi puli aniq bir bahoga to'xtamagan." Amashning Salimdan naql qilgan rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uni bir vaqiya oltin setib olganligini aytgan. Salimning yana bir rivoyatida Jabir radhiyallohu anhu Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uni 200 kumush tengaga setib olganligini aytgan. Abu Nazra Jabir radhiyallohu anhuning Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni 20 tilla setib oldi deganligini rivoyat qilgan. Sha'bining rivoyatida bir vaqiyaga setib oldi deyilgan. Tabranining Al-Awsatdagi rivoyatida Abdul Varis ibn Said mundaq deydi: "Men Makkaga kelib, u yerda Abu Hanifa, Ibn Abu Layla, Ibn Shibrima qatorliq ulamolar bilan uchrashdim. Men Abu Hanifadan shart qo'yib, mol sotgan odamga qanday fatvo berasan deb so'radim. U bu savdo inovatsiz, shartmi inovatsiz deb fatvo berdi. Ondan men Ibn Abu Laylaning qashig'i berib, undan ayni masalani so'radim. U savdo durust, ammo shart inovatsiz deb javob berdi. Ondan men Ibn Shibrimaning qashig'i berib, undan ayni masalani so'radim. U savdomi, shartmi durust deb javob berdi. Ondan men subhanalloh,
Üçlisi Iroqning fiqhshunoslari turib, bir masalada menga farq javob berishdi dedim. Ondan Abu Hanifaning qashig'i berib, ahvolni uningga aytdim. U ikkisining nima deb shunday fatvo berganligini bilmayman. Ammo menga Amr ibn Shuayb otasi Shuaybdan bo'lsa Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shart qo'yib ma'sishni to'sqan deganligini so'zlab bergan edi. Shunga u so'z inovatsiz, shart inovatsiz dedi. Ondan men Ibn Abu Laylaning qashig'i berib, uningga ahvolni aytib bergan edim. U ikkisining nima deb shunday fatvo berganligini bilmayman. Ammo menga Hisham ibn Urva va otasi Urvadan Oysha radhiyallohu anhaning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni Barira radhiyallohu anhani setib olib azod qilishimni buyurgan edi. Deganligini so'zlab bergan edi. Shunga so'zi joiz, ammo shart inovatsiz dedi. Ondan Ibn Shibrimaning qishig'i berib, uningga ahvolni to'liq aytib bersam, u ikkisining nima deb shunday fatvo berganligini bilmayman. Ammo menga Mis'ar ibn Kidam, Muharib ibn Disardan Jabir radhiyallohu anhuning men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga to'y sotgan edim. U Madinaga minib berilishini shart qilgan edi, deganligini so'zlab bergan edi. Shunga so'dmi, shartmi joiz dedi. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Bir odam payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'zining sodada aldinib qolganligini aytgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mol sotgan vaqtida dinda go'llash yo'q degan deb ta'lim berdi. Ibn Majahning rivoyatida Muhammad ibn Yahya ibn Yabban mundoq deydi. U odam oldingi natnish odam mening bovam Munqiz ibn Amr bo'ladi. Uning beshi ma'lum bir g'azotda tosh tegib yerilib ketib, tili gachilishib qolgan edi. Shunday qolda turibmi tijoratni tashlamagan edi, lekin hamisha sodada utilib ketadi. Shunga u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qishig'iga kelib ahvolni aytgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uningga mol sotgan vaqtida dinni go'llash yo'q degan. Ondan sen har qatim mol sotib olganingda 3 kungacha ixtiyorlik haqqi bilan sotib olgan. Shunga arada molga rozi bo'lsang, olsang bo'ladi. Rozi bo'lmasang, egasiga qaytarib bergin dedi. Tirmizining rivoyatida Anas radhiyallohu anhu mundoq deydi. Tilki kech bir odam bo'lib tijorat bilan shug'ullanadi. Uning oilasidagilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qashig'iga kelib, "Ey Rasululloh, uni tijorat qilishni to'sqan bo'lsang" deydi. Shuning bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni chaqirib tijorat qilishni to'sqan edi. U, "Ey Rasululloh, men tijorat qilmay tura olmayman" dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Undaq bo'lsa sen so'rat qilgan vaqtingda bu munch pul bo'lsin, dinni go'llash yo'q" deb so'ra qilgan dedi. Tirmizining rivoyatida Abdul Majid ibn Vahib mundoq deydi. Addad ibn Khalid ibn Avza menga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga yozib bergan bir parcha xat bor edi. Men uni sana o'qib beraymi dedi. Men bo'ladi dedim. U bir parcha xatni chiqarib o'qib berdi. Uningda bu Addad ibn Khalid ibn Avza Allohning payg'ambari Muhammaddan setib olgan bir qulning o'jiti bo'lib, bu qulning na aybi, na satqiliklari yo'q. U aramizda ahtibar qavmdan o'lja ilingan qul emas. Bu soda musulmon bilan qildigan sodasiga to'liq uyg'undir, ya'ni aldamchilik yo'qdir deb yozilgan ekan. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan bir hadisda Addad ibn Khalid mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam menga bu Allohning payg'ambari Muhammadning Addad ibn Khaliddan setib olgan qulining o'jiti bo'lib, bu soda musulmon bilan qildigan sodasiga to'liq uyg'undir. Bu qulning hech aybi yo'q va aramizda ahdi bor qavmdan o'lja ilinganmi emas. Shundaqla uning hech haqliqlari yo'q deb yozib bergan. Buxoriyning rivoyatida Abdullah ibn Abu Awfa radhiyallohu anhu mundoq deydi. Bir odam bozorda mol sotib o'tib, garchi qo'lidagi molni azan olgan bo'lsa-mu, musulmonlarni ziyon tortqizish maqsadida uni qimmat olganligini isbotlash uchun Allohning nomi bilan yolg'on qasam ichgan edi. Buni oyat nozil bo'ldi. Allohga bergan ahdini va qasamlarini ozg'in belalga tegishadiganlar oxiratda Allohning rahmatidan hech qanday nasibiga erisha olmaydi. Qiyomat kuni Alloh ularni xush qiladigan so'z qilmaydi. Ularga rahmat ko'zi bilan qaramaydi. Ularni gunohlaridan paklamaydi. Ular qattiq azob qoladi. Ibn Majahning rivoyatida Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu mundoq deydi. Ben payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning musulmonning qarinishidir. Shunga bir musulmonning yana bir musulmon qarinishiga aybi bor molni setish to'g'ri emas. Faqat xaridorga uning aybini ochiq aytib satsa bo'ladi deganligini anglagan edim. Muslimning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir dava ochliqning yenidan o'tib ketib, qo'lini orsiq tiqib baqqan edi. Qo'li nemlashib qoldi. Shuning bilan ochliq eksiga bu nima qiliq
degan edi. U Allohning payg'ambari yomg'irda qolgan edi dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo'l ochliqni odamlarning ko'rib elish uchun ustiga chiqarib qo'ysang bo'lmamdi. Kimki aldamchilik qilsa bizdan emas dedi. Buxoriyning rivoyatida Amr ibn Dinar mundaq deydi. Mush atrofda, ya'ni Makkada Navvas ismli bir odam bo'lib, uning suvga qolmaydigan kasalga giribtor bo'lib qolgan bir tugisi bor edi. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma o tugini Navvasning sherikidan setib olibdi. Sheriki uning qishiga kelib, "Eliq tugini setib etdim" deganda, u "Kimga sotding?" deb so'rabdi. U tugini olgan odamni ta'riflab berib ekan. Navvas, "Abdullah, obdan qilmabsan. Allohning nomiy bilan qasamki, u odam Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma bo'ladi" debdi. Ondan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning qishiga berib, "Mening sherikim sana suv qonmas tugini setibdi. U seni tonimaydi" debdi. U "Undaq bo'lsa tugini elib ketgin" debdi. Navvas tugini aydab manganda Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma uni qo'yib qo'ygan. "Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kasal yo'qmaydi degan hukmiga rozi bo'ldik" debdi. Malikning rivoyatida Imom Malik Nafi'dan Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam malga yolg'on xaridor bo'lishni to'sgan. Imom Malik yolg'on xaridor bo'lishni mundaq tushundirgan. Birovning o'zing olmaydigan melini boshqalarning san agish elish uchun yolg'ondan olgandek bo'lib bilib, mal egasiga malning asli qiymatini yuqori pul berishing yolg'on xaridor bo'lganlikdir. Buxoriy muallaq rivoyat qilgan hadisda Abu Awfa mundaq deydi. Yolg'on xaridor bo'lg'uchi jazoni yegan xiyonatxo'r hisoblanadi. U aldamchilik va qizil ko'zlik bo'lib, hargiz durust emas. Buxoriyning rivoyatida Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq degan: "Ochliqni bozorga ochliq elib kelayotgan kishilarning oldiga chiqib setib olmanglar. Biringlarning savdosini yana biringlar buzmasin. Yolg'on xaridor bo'lmanglar. Yizilikning malini shaharlik setib bermasin. Sig'im mollarining yelinlarini chonqab sotmanglar. Kimki shundaq molni uqmay setib olsa, sutini saqqandan keyin mundaq ikki ishning yaxshisini qiladi. Agar malga rozi bo'lsa, setib olgan bo'ladi. Agar norozi bo'lsa, bir sa xurma bilan ikki qaytarib beradi." Shuning bilan Muhammad ibn Sulayman Mag'ribining Jam'ul Fawaid min Jamil Usul va Majma'uz Zawaid nomli kitobining 4-tomi tugidi. Alloh xolisa 5-tomini huzuringizga sunishga boshlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.